Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabında biz bugün Kitab-ül Vuzu yani taharetki münasebetlik bu hadislerini bu kitabını okuyumuz. Hem de İmam Bukhari rahmetullahi aleyh kitabının 5'ini deslepte de vahiyinin başlanışı hakkında. İkinci kitap ne olsa iman hakkında. Nemiş iman hakkında başlagan degan vaqtda çünkü ibadetin asası iman. İman bulmagan ibadet o kuch vermeydi. Onundan keyin mesela bu adam hem de ilmi hakkında to'xtaldi. Her qanday ibadetni avval bilish kerak. Bilmagan ibadet xatalish avvalini aytib ko'p yuz berdi. Bilmagan ibadetni davomlashtirib olmaydi. To'rtinchi qatımda bu adam endi tahoratni boshladi. Bu tahoratdan keyin masalan namozlar keladi. Namoz bu yerda muhim bo'lishi kerak amaliyotda. Ilmdan, imondan keyin. Chunki imondan keyin namoz asosli bir rukn. Biroq İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu yerda namozning eng muhim shartlaridan bo'lgan tahoratni bayon qilib, unda namoz o'tmoqchi bo'lyapti. Shuning uchun biz bugun tahorat haqidagi darsimizning birinchi bo'limini, birinchi bobini o'qiymiz. Tahoratga munosabatlik mazmunlar deb bu bobni qo'yibdi. Estaizu billah, Alloh taolo bu haqda bundoq deydi: "İza qumtum ila solati" Sizlar namozga turgan vaqtinglarda deydi. Yoki namoz o'qimoqchi bo'lgan vaqtinglarda, mayli farz namoz, mayli nafl namozlar bo'lsin. Sizlar o'zinglarni yuvinglar, qo'linglarni yuvinglar deydi. Jaynikinglar bilan qo'shib, beshinglarga masih qilinglar, putlaringlarga masih qilinglar degan mazmun tashqi shakli jihatdan kelib chiqadi bu yerda. Ammo ahli sunniy vel jamoa firqasidagi ulamolar putinglarni o'shiqcha yoki o'shiq bilan birga yuvinglar degan qarashni kuchlantirgan, ta'kidlagan. Ammo rafiziylar, shialar putinglarga masih qilinglar deb bu oyatni boshdan keyin keltirgachga bunda qarashni qaragan. Bu vaqtda nurg'un ixtiloflar bor. Buningda fiqh darslarga murojaat qilishni o'tinamiz. Endi vuzu degan nima degan bo'ldi desa, lug'atda bu nur, nurona degan mazmunni bildirdi. Yo'ruq, jilvilik degan mazmunlarni bildirdi. Ammo vazu deb bunda vovning fathasi bilan kelgan vaqtida u tarat oldigan suvni bildirdi. Anvar Shah Kashmari rahmatullohi alayhi bu yerda yana vuzu ma'nosini aytdi. Soflik, yo'ruqlik degan ma'noni lug'at jihatdan bilish bilan birga buningga qiyomatda odamning mahshargohida tarat olgan o'rinlar chaqnaydi. Shariatniki bu vaqtda bergan bizga ma'lumoti bor deb bu orqali dalil isbot ko'rsatgan buningga. Endi bu oyatdagi masalan sizlar namozga qo'pgan vaqtinglarda degan ma'no bizga udullan bir hukmni bildirdi. Ya'ni sizlar qanday vaqtda namoz o'qimoqchi bo'lsanglar, ya farz namoz yoki nafl namoz bo'lsin, namozni o'qimoqchi bo'lsanglar, sizlar cho'qim tahorat ilinglar degan mazmun kelib chiqdi. Bu vaqtida biz bu oyatni sunnat bilan birlashtirib bog'laymiz. Oyatning zohiriy ma'nosi namoz qo'pqan vaqtda, namoz o'qimoqchi bo'lgan vaqtda ham cho'qim tahoratlanish kerak degan mazmun udul bizning qalbimizga kelib qoladi. Ammo sunnatda, hadisda payg'ambarimizning qilmishlari va harakatlari orqali sizlar bitorat vaqtinglarda yoki uyqudan qo'pqan vaqtinglarda namoz o'qimoqchi bo'lsanglar tahorat ilinglar degan mazmunni suzib olamiz. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir tahorat bilan necha vaqt namozlarni billa o'qiganligi qayd qilingan. Undaqda bu oyatni hadis orqali tushunmagan vaqtida buni aniq tushunib olmaydi.
Yani birisi bu ayetteki meselen hoşuq, pot, özünki dairsiz münasebetlik nurgun tefsili bayanlar var. Bununki ulamalar arasında, faqihlar arasında ixtilaf mezmunlar var. Bunu fiqh kitaplarına müracaat qilishga buyuruymiz. Hem bu ayetteki Ebu Abdullah yani İmam Bukhari şu. Şundaq deydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bayan qilib o'tib, hamda taharatniki farzi bir qatim. Taharat algan vaqtda a'zolarni bir qatimdan yuvish bu taharatning farzi deb qarabdi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi. Peygamberimiz 3 qatimni taharat algan, 3 qatimlab taharat algan, ammo 3 qatimdan ortiq taharat almagan deydi. Yani a'zolarni 3 qatimdan ortiq yuvib boqmagan demakchi. Şoňlaşqa ahli ilimler taharat algan vaqtida isrofxo'rlikni xolamagan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem qilgan bu qilmishdan oshirib o'tishni bular yoqtirmagan deb İmam Buxoriy ulamolarning bu vaqtdagi birlik qarashini bu yerda bizga bayon qilib naql qilib turyaptilar. Shundaq Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir qitim sahobalardan birisining bir taharat qilayotganligini ko'rib shu kishiga shundaq deganda nimachilar isrof bu deb Rasululloh. Chunki u odam bir necha qatim yuvgan ekanda yuvayvergan deganda. Bu sahoba debdiki, ya Rasululloh bu taharat olgan bu yaxshi ish tursa deganda ekanda. Bundan isrof bo'ladimi? Ha, sen bu yaqin o'sangning bo'yida olsangmi isrof bo'ladi degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Mana bu eng oxirgi chek 3 qatimdan ortiq yuvmaslik haqida. Ama nicaset meselesini yuğa vaqtida o ayrım. Nicasetni yuğa vaqtida ta onun izi şu nicaset yo'qolgan qadar qanchalik yursak bo'ladi. 3, 2, 1, 10, 15 degandek. O nicasetning izi yo'qdir bu yerda bekitilgan. Ammo taharatda unday emas. Taharatda niyat qilganda cho'qim ya bir qatim, ya 2 qatim, ya 3 qatim. 3 qatimdan cho'qim oshmasligi kerak. Ulamolar buni ba'zan harom deguchilar bo'lgan, ba'zan makruh deguchilar bo'lgan. Ba'zan yaxshi emas deb qaraganlar bo'lgan, ba'zan gunoh bo'lishi muqarrar deb bundaq deb muqargan ulamolarning xilma-xil buningda ko'z qarashi. Eng muhimi yaxshi avval emas. Uningdan boshqa Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bir qatim, 3 qatim, 3 qatim a'zo yuvish masalasiga kelgandami ulamolar bu yerda bir qatim yuvish a'zo badalini bu farz ikincisi, üçüncüsü sünnet oludu, nafl oludu degandek qarashlarni yakunlab chiqqan. Hatta bir qism ulamolar oshirib 3 qatimdan oshirsa buni taharat olmaydi deb bunda qattiq hukmni bergan bu jihatda. Bu qarash ajizroq qarash. Bu yerda eng muhimi hamda taharatda shu a'zolarni yuvgan vaqtida 3 qatimlab yuvish bu umum jihatda elib chiqqan vaqtida sunnat. Agar bir qatim yuvsa a'zoni bu kifoya. Bo'lib ibodat masalalari kelgan vaqtida uninki sababini surishtirishdan bakrak Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bo'lgan ergashmilik fazilatni qo'g'lashgan nihoyat muhim. Chunki ibodatda illat sabab surishtirgan vaqtida aqliy nuqtadan ezib ketish ehtimoli bor. Ibodatda nima uchun degan narsa asosan mavjud emas. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi yana bir babda bu 135 numaralı hadisdeki babda taharatsiz namoz qabul bo'lmas deydi. Bu hadisda bizga Ishaq ibn İbrahim al-Hanzali degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi. Undaqda bu kishi kim o deganda bu İmam Buxoriyniki ustozlaridan bu kishiniki tarjimoni boshida o'tgan. Ishaq ibn Rahaviy deb dadisi yo'lda tug'ilib qolgan odam bu. İmam Buxoriyning eng danglik ustozlaridan shu kishi. Bu odam deydi bizga Abdurzaq hadis so'zlab bergan edi deydi. Abdurzaqning tarjimalimi o'tdi. Abdurzaq ibn Humam degan kishi. Bu odam deydi bizga Ma'mar xabar bergan deydi.
Ma'mar bu adamniki ustozi bo'ladi undaqda. Ma'mar ibn Rashid degan kishi ham shu. Bu zot deydi, Hammom ibn Munabbahda rivoyat qilyapti. Hammom ibn Munabbahniki tarjimalim boshda o'tdi bo'lg'ay. Uningdan boshqa masalan Hammom ibn Munabbah payg'ambar alayhisolatu vassalomniki davrida Rasululloh sahoba bo'lmagan, ammo Abu Hurayradan anglagan bu kishi. Hammomning dadisi Munabbah, Hammomning dadisi Munabbah Rasulullohning davrida musulmon bo'lgan, Rasululloh bilan ushqash bo'lgan. Hamda Hammom keyin shu dadisiniki ta'sirida nayt ko'p bilimga erishgan. Uning ustiga tunji shu asar hadis ilmida asar yozgan kishi bo'ladi bu. Tunji asar mutlaq tunji asar islom tarixida mush odamniki qo'lida yozilgan. Chunki bu odamning 140 dona hadis to'plaganligi rivoyat qilingan tarixda. Bu zot hamda Abu Hurayra radhiyallohu anhudan anglagan ekan. Ular Abu Hurayraning sahobalarning shogirdi deyishga bo'ldi. Bu zot deydi Abu Hurayra, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan dedi. Hamda tarat sunduğa adamning namozi qabul emas, tarat ommag'ichilik deb shundaq debdi-da. Hazirmatliq bir odam bu yerdagi hadas degan nima degan gap dedi. Arablarmi ba'zi atalg'ularni yangi paydo bo'lgan yoki yangi ishlatilgan lug'atlarni bilmaydi. Uningki nima nishon qilingandi bu so'zda deb tushunmaydi. Shuningdek Abu Hurayradan bu hazirmatliq odam so'rayotdi. Bu Yamanlik odam ekan-da, shuni qaragan vaqtida. Abu Hurayra radhiyallohu anhu javob berib, Abu Hurayra javob beribdi-da, bir tushuncha berib berdi. Biri yel, biri o'sroq deb javob bergan. Mana bu shu bu yerda hadasdir, ya'ni betoratlikdir deb. Bu yerda Abu Hurayra radhiyallohu anhu tushuncha berib bu odam asli masalan bundan boshqa masalan odamning ta'rifini tushuntiradigan qon deymiz, cho'ng ta'rif, kichik ta'rif deymiz, nurg'un boshqa ta'rif tushuntiradigan omillar bor. Bu yerda nimishqa qisqartib faqat yeli bilan o'sroq qilam qayd qilib qo'ydi, bog'lab qo'ydi desa, chunki bu savol qarta berilyapti. Yani bu namoz to'g'riliq gap bo'layotdi. Bu namozda yuz beradigan betoratliklarning ichida o'sroq bilan yel ko'pincha shu namozdagi holatida odamning ta'rifini tushuntiradi. Ammo cho'ng ta'rif, kichik ta'rif voqealar namozning sirtidagi ta'rifni tushuntiradigan omillar. Shunga bu yerda deyilayotgan, so'ralayotgan savolga yaqin bo'lgan, amaliy bo'lgan savolga amaliy javob bilan bu yerda javob beryapti. Yana birisi ulamolar bu jihatda hamda shu yel bilan o'sroq chiqqandiki ta'rifsizlik, ta'rifni tushuntiradigan omil bo'lganlikdan qolgan shu yerdan chiqqan narsalarni mushunga qiyos qilib olish asosida degan bo'lishi mumkin deb mundaq qaragan. Ammo birinchi qarash naytbek yaqinlik bu yerda. Ba'zilar bo'lsa hamda bu o'sroq bu yel degan bir havo, bu havodan odamning ta'rifini ketgan qarg'a vaqtida oldi-keyindan chiqqan narsa bak yerginishlik avvaldagi narsalar. Bundan texmi bekrak ta'rifsindi degan ma'noni bildirdi. Shunga uni qayd qilmagan deb mundami qarabdi. Mo'yme bu yerda so'g'ichiga naytdi. Ko'p hollarda yuz beradigan avvallar bilan bu yerda xabar berib o'tayotdi. Buningda undaqda har qanday namoz tahoratga muhtoj. Ya'ni tahoratsiz namoz emas deyishga bo'ldi. Bu hadisdagi ro'ydan shu kelib chiqyapti. Bir qism ulamolar jinoza namozi o'qisa bo'ladi. Chunki bunda sajda ruku yo'q deb qaragan ulamolar bo'lgan, ammo bu qarash ulamolar batil, quruq gap deb buni qaragan. Har qanday shu sajdaga aloqador, namozga aloqador ibodatlar cho'qim ta'rif shart qilindi. Ammo faqat shu sajdatu shukr
şükür secdesi hakkında o emdelik uçtum tut 101'ға avvaldaki avval boğaçkan bunu istisna kılış belki əməliyyatına uyğun buluş mümkün. Yani buna da təhrətini şərt qılması mı bolduğan qaraş güçlük buluş mümkün. Çünkü secde şükür adamlar xuşallık erişken vaxtıda bir nimet erişken vaxtıda bolduğu avval boğan o vaxtıda çoxum təhrət elib bunda kelib boğul bulmaydı. Çünkü o xuşallıqni ifadələyən vaxtıdaki ibadetinin huzuru o başqısı boludu. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet hakkındaki kitap münasebetli tüyendik babını okuyumuz. Bu babda taharet edişinin fazileti ve taharetinin izlerden çaknıgan kaçlık ümmetler diyemez bunda. Hem bu taharetinin fazileti diyen gap her qanday bir ibadetniki ma'lum bir ortiqchiligi yoki savobi uniki yoki darajasi bo'ldi. Ya'ni bu bu yerda daraja degan mazmunda ma'nida kelgan. Endi mushu ummat bilan burungi ummatlarniki tarixi asosan o'xshash. Chunki ba'zi hadislarda Imom Termiziy rivoyat qilgan bir hadisda mening mushu olgan tarixim va mendan burungi butun payg'ambarlarning tarixi shu degan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Undaqda burungi Bani İsrail Müslümanlara yak ondan burunki peygamberlerin ümmetleri bilen Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın ümmetinin arasındaki taharet şekil okşaş. Bu iriş şekli. Ama lekin bu yerdeki hem de taharetinin izidin kelip çıkan bu nurluk çaklıgan bu kaşka başka ümmetlerde bağımlı ise yok. Başka ümmetlerde bu imtiyaz yok. Lakin bu şu Resulullah'ın ümmetine verilgen imtiyaz. Bu Resulullah'ın ümmetine verilgen kişiler için bu hem kişiler verilgen emez. Bu fakat muş ümmetinin içindeki namazını yaxşı okuyduğun, taharet kınayet ehmiyet verdiğin muş kişilerge verilgen. Ulemalar mesela bu qanday bolğan vaqtida kıyamet günü biz nayetdi nurluk bu belgeye erişeleymiz degan xilma-xil ko'z qarashlar bo'lib, balkim mushning uzun muddat davom etgan bo'lsa deb manda degichilar bor yoki bizniki tariximiz burungi ummatlarning tarixiga qarag'an vaqtida uzunroq yoki jafoliroq degandek mazmunlarni kirgizganlar bor. Ammo Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh bu nurg'un ulamolarniki bu vaqtdagi ko'z qarashlarini yakunlab chiqib ahırda munda qararı kepti. Bu ümmetin bu yerdeki başka ümmetlerge o'xshamaydigan şekildeki bundaq qaşqılık, nurluk bo'lib ketishning sebebi bizning tariximizning deydi ayrı meşhur bir şekli var sübti var. Burungi ümmetler tarix sunib ketgan vaqtida tarix oladi. Ama bizning bu Müslüman ümmetimiz deydi Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın ümmeti bo'lsa namaz vaqti bo'lganda namazın vaqti bo'lganlar taharat oladi. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı qopsanglar, namaz o'qimoqchi bo'lsanglar deganda buni dalil kelib turib, har qanday namaz o'qimoqchi bo'lgan odam taharati bo'lgan ahvol ostidami taharat ilib o'qisa, mana bu mush qoshqiliq belgiga erishilishi mumkin degandek qarashlarni yakunlagan. Çünkü bununla delil ispat şeklinde İmam Ebu Davud rivayet kılgan bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ki meyil tertib olsun, meyil tertib olmasın her kanda namaz vakti da taharet ilişik buyurgan diye hadisi ekleşilen birge Abdullah ibn Ömer her kandak namazda taharet alat diken. Ben muşun delil kıygan. Ben muşun özü bu muş belgi erişişke sebepçi bozuluş ihtimallık bağ diyendek qarashni yakunlash kerak. Hatta Hanefi mezhep ulamalarımı bunu mustahab deb qaraydi, tartib bo'lsin, taharat ilishni fazilat deb qaraydi deb buni bayon qilib o'tgan. Undaqda bu yerdagi qashq bu nurliq belge mush ummatniki alohida bir imtiyozlarniki biri. Burun ummatlarda bo'lmaydi. Ammo bu ummatning ichida
muş qaşqılıq belgilərdən məhrum qaladigan adamlarmı buludu. Nauzubillah, Allah bundan saqlasın. Allah Taala bizni qiyamətdə muş qaşqılıq belgilərə erişdigan imtiyazlıq Müslümanlardan qılışqa Allah Taala nisbət etsin. İmam Buxari rahmetullahi aleyh bu 136. numurluq hadisdə bizə Yahya ibn Bukayr hadis sözləb bergan idi deydi. İmam Buxari'nin ustazlarından başta bu kişini tərcümalı ötdü. Bu kişi deydi bizə Leys hadis sözləb bergan Xaliddən deydi. Leys'in tərcümalı ötken. Hem de Halid gelsek bu Halid'in ismi Halid ibn Yazid namıyla meşhur. Özü İskenderiyalik. Tige Berberiyle Afrika'da yaşaydık Allah. Adırkı Tunus, Alciriye digendek oralarda. Bu adamın kunyası Ebu Abdurrahman el-Mesri. Özü şu aynı davirdeki Müslüman ölümalarının kattılarından, mubdilerden, fakih. Tabi'in şencilik. 139 yılı ölüp ketkenligi qayd qilinib xotirlangan. Bu kishi Said ibn Abi Hilal degan kishidan rivoyat qilyapti. Said ibn Abi Hilal el-Leysi deb nomi bor. O'zi Misrda tug'ilgan, keyin Madinada yashagan. Keyin Misrga Hisham ibn Abdulmalikning zamonasida Misrga yana qaytib ketib, shu yerda ilmiy xizmatlar bilan shug'ullangan bo'lishi mumkin. 135-yilda o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi hamda Nuaym yoki Naim al-Mujammar degan kishidan yoki al-Mujammir degan kishidan rivoyat qilyapti. Bu kishiningki ismi Nuaym ibn Abdullah deyilibdi. Bu zat Madinadagi nurg'un ülemalarda, bular sahabalarda o'qigan. Ebu Hureyre'nin huzurida 20 yıl ayrılma yaşagan deydi. Ondaqda Ebu Hureyre'ninki köp ilmi muş kişiden tarqalgan deyişki boldu. Ondan başqa Cabir ibn Abdullah qatarlıq sahabalarni ustaz tutqan. Bu kişi Ömür ibn Xattab ailesiga təvə. Şularninki cemaatidan. Buni nimişqa hamda bu yerda mujammir deymizdik. Mujammir degan bundayliq xushpurak bir narsa bor. Aldiroq uni o't yoqib, sal is chiqqaningizda uyni, masjidlarni islab, ondan bir xushpurak chiqirdigan. Hozirgacha Madinada, Makkada shu cho'ng haram masjidlarda ashta qiladigan maxsus cho'g'donchili bor. Mujammir deymiz ashulni. Mana mushu adam ashta ishni qiladi ekan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki mush masjidni bu adam bevosita shu xushpurak narsalarni o'tqalab şu islaydigan ishi bor ekanda. Vatandalik ağaç yağçı deydigan bir yağçı vardı. Kuysa shunda xushpurak mizlik purak chiqadigan. Shuni bilan uylarni islaydigan. Mana shu ishlar mashg'ul bo'lg'achqa bu odamni mujammir deb atagan. Aslida Nuaymniki dadisi mush ishlar bilan shug'ullangan ki. Abdullah degan kishi. Lekin bu avlodlarga, bolalarga bu miras sifatida mush nom qilib qolgan deyildi. Bu zat deydi. Ebu Hureyre radiyallahu anhu'dan mescidning ustiga chiqsam taharat ilib o'tatgan dedi. Mescid chiqdik, u anda taharat tepadi dedi. Bu adam shunaq dedi, endi kishilar ko'rsatib qo'ymoqchi endi. O'zining shogirdiga amaliy misol orqali ko'rsatib qo'yapti. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning mundaq deganligini anglagan edim dedi Ebu Hureyre. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zi tuvandika. Mening ümmetim kıyamet günü taharatning izlaridan nayt chaqnagan nurani holatda chaqirildi debdi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Qiyomat kuni, ya'ni mahshargada, qiyomatdagi shu qiyin sharoitda bo'lgan avvallarda. Ba'zi rivoyatlarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularni taharatning izdiki shu nurli qashqidan bilaman degan. Muhajjal degan chaqnash, yo'rish, g'orra degan asli otniki peshonasiga bir qashqa alaydi gavitlik farq qilinib turgan. Bu bir kinoya sifatida ishlatgan bu yerda. Buni odib shuna qarsak bizga bakrak ko'rindigini otning qashqisi julaliq ko'rindi. Bu yerda kinoya shaklida, ya'ni bu ummatniki bir alaydi xislatda imtiyoz shaklida ishlatilgan. Sizlarning biringlar o'zining bu qashqisini uzartmoqchi bo'lsa, ashta qiysin dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ülemalar bu yerdeki bu qaşqın uzartış degan mesele kelgan vaqtida xilma-xil fikrlar bo'lgan. Jumladan
Mesela qo'shiqni yig'gan vaqtida qo'shiqchilar yumay qo'shiqning to'pigicha bo'lsa shu tizning o'ttiz bilan shu qo'shiqning oralig'idagi parchoqning yarimigacha yug'gan bo'lsa yursa bilakni yug'gan vaqtida bilakni qo'shib bilakni yug'gan vaqtida jaynakni qo'shib jaynakning ustidan sal bo'lsa shu mo'rigacha bo'lsa mo'rining sal ostlig'ichalik yursa bu shu orqali odam o'zining musulmon odam o'zining qoshqisini uzarta oladi degan. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet hakkındaki kitabının tövendeki babını okumuz. Bu babda İmam Bukhari bundaktaydı. Bir adam taharetinin bağ yokluğunu şek kıyga vaxtida haqiqiy shak gumoni ishonch turg'izilganga qadar bu odam taharat olmasin bo'ladi degan mazmun haqida. Undaqda bu Imom Buxoriyning bu babni bundaq mazmun bilan ilishi cho'qim bir hadisda muhim munosabatli bir mazmun bor deyishga bo'ldi. Bu 137 numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Ali hadis so'zlab bergan edi dedi. Ali İmam Buxoriyning xos büyük ustozlaridan ismi Ali ibn Madini yoki Ali ibn Abdullah nomi bilan eng büyük muhaddislar ayni vaqtdagi. Bu kishining tarjimasi boshida o'tdi o'g'ay. Bu kishi deydi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi dedi. Sufyanning ismi ikki qo'y Sufyanimda. Birisi Sufyan ibn Uyayna, birisi Sufyan ibn Savri. Nima? Sufyan Savri. Bu yerdikse hem de Sufyan ibn Uyayna bu kişi ne çıkarttım öttü. Bu kişi hem de bu yerde bu hadisini rivayet kılıp bundaktaydı. Bizge Zuhri hadis sözlep bergen ediydi. Zuhri kime? Muhammed ibn Muslim ibn Şehab Zuhri. Öttü. Bu adam Sa'id ibn Musayyib Ebu Hureyre'nin küyoğlu. Bu kişinin tercüme alım öttü. Hadisin bu yerde hem de ha dep miyaz belge koyaptı. Ha digini tahvil demekçi. Bu yerdeki harifi tahvilül isnat deymiz. Yani bu kilovatkan rivayetninki reylisini başka bir yeni bir isnatqa yötküyüttilik. Ondaqda bu hadisini İmam-ı Zuhri rahmetullahi aleyh Said ibn Musayyib arqılıq bir rivayet, Abbad ibn Tamim arqılıq bir rivayettin. Ondaqda bu hadisini iki xil sanat bilan, iki xil rivayet bilan rivayet qilganlik chiqib turadi. İmam Zuhri Said ibn Musayyib'den ve Abbad ibn Tamim'den Abbad ibn Tamim bolsa özünün tağısıdan rivayet kılgan. Bu yerden Said ibn Musayyib Abbad ibn Tamim'nin tağısıdan rivayet kılgan boluşu mümkün. Yaki sahabın rivayet kılmay özü rivayet kılgan boluşu mümkün. Çünkü Said ibn Musayyib'ninki Resulullah bilen şu özünün aralığındaki sahabını bazı çürüp koyup bazı rivayet kıldığan yollar mı var? Bunu merasil dep atayımız hadis ilmada. Muhime ama bir de Abbad ibn Tamim diye adam kim o? Diye vaxtda Abbad ibn Tamim'ne bir kısım kişiler sahabiti dep qaragan. Çünkü ben Xandaq urushidagi vaqaliklarni ben Ankara alayman. Ben şu vaqtda 5 yaşdım degan. Mushunga asasen bu adamni sahabe dep qaraganlar bo'lgan. Ama bir kısım tarixçilar İbnül Asir'e o'xshash yo'q sahabe emas bu tabiin degan qarashni bekrak meşhur kuchlantirgan. Çünkü sahabelar ichida Abbad ibn Tamim deb odam yo'qdi. Shung buni tabiin deymiz deb qaragan. Ama İmam Zahabi qatorliq tarixchilar bu kishini sahabe deymiz. O'zi kichik sahabelar qatoriga chirdi deb qaragan. Qolgani vallohu a'lam. Muhime bu adam bu hadisni Abbad ibn Tamim özünün tağısıdan rivayet kılıvatıdı. Tağısının ismi Abdullah ibn Zeyd. Bu Abdullah ibn Zeyd isminden bir neçe sahabı var. Yeni bir sahabı var mesela ezan kirgen. O sahabının ismi mi muşuna okşayıp gidiyor. Lakin bu sahabı o emas. Bu Abdullah ibn Zeyd mi Hazret kabilesinden o ezan kirgen sahabı mı Hazret kabilesinden. Ama bu yerdeki Abbad ibn Tamim'nin tağısı buna ait
köp töhp gösterken sahabeler. Ota-anası sahabe, özümü sahabe, bir inisi Habib ibn Zeyd dediğin kişi sahabe, Musaylib ibn Kazzab şu kollarını, bedellerini kesip paç kılıp kesip etkenmiş Abdullah ibn Zeyd'inki bir inisini. Bu Abdullah ibn Zeyd Musaylemet ibn Kazzab dediğin İslam tarihindeki eşeddi bir kazzab ötken. Şu kazzabni vahşi kul bilan birleşip Musaylimani o'ltirishga qatnashgan. O'zi Hijriyaning 63-yili Madinada Harra voqeasi deydigan Madinaning sharq tarafida cho'ng bir voqea bo'lgan. Abdülmelik ibn Marvan'daki devirde Medine'nin adamlarına köp kırp taşıp etken o mevila köplerini şu uğraşta şehit kılınan bu adam. Undaqda bizim özü qaytıp gelsek bu Abdullah ibn Zeyd ya Abbad ibn Tamim'nin tağısı Peygamber aleyhissalatu vesselam'a şikayet kılıp bir vakalikini yetkizipti de ya Resulallah bir adam varken bu namazda tolumuşta vesvese hayal kirvalı diken tertim bağmıdı yok mudu bir osrak badek degendek muşta hayal kirvalı diken qanday qılıdı degendik Peygamberimiz mundaq cevap beripti. U okuvatkan namazını taşlap çıketmisin? Yak mescidden qaytıp ketmisin? Bir avazni yaki bir purakni es qilib bilgenge kadar. Bu yerden avaz, şu avazı osrak, purak degini avazsız osrak, yel. Muşni es qilmoqchi köpünce namaz 101'de avalmışı. Namazda tarif sundurulgan amillardan namazı köpünce muşu işki aval 101'de. Tarat, çok tarat, küçük tarat naşlar namaz turup kıyılmaydı o adette sırtı kıyısı buldu. O mani tutup ağılmaydı köpüncemde. Demek bu hadisi biz nemin düşünmezge vaxtıda Adem əslideki kallısda işencilik dep qaralgan nəsini məlum vəhmi guman bilen, şek şübhə bilen o yüzden işencisi yoktu bu yaşkı bulmaydı. Haqiqiy o'zing ishonchini buzib tashlagan bir amaliy reallik yuz berganga qadar o'zing aslidagi ishonchini saqlab turish kerak degan bo'ldi. Tarit og'anlik ishonchlik, taritning borligi ishonchlik, ammo xiyol, gumon, shak shubha buni shayton qo'yib bermaymiz bu avolni. Bu hadisga asosan ulamolar mundaq bir fiqhiy qoidani maydon keltirgan. Al-yaqin la yazulu bi shak deb. Şek bilen yo'qolmas degan bo'ldi. Shundaqla muhaddisga asosan ko'p sondagi ulamolar muhaddisni asos qilib turib, bunda odamning tarixi buzilmaydi. Cho'qinmaylik, tarixni buzgan narsa ishonchlik bo'lish kerak, shek shu bilan tarix buzilmaydi deb qaragan. Ammo to'rt mazhab ulamolar ichida bütün ulamolar shu qarashni yoqlagan bo'lsa, Imom Malik rahmatullohi alayh namozning sirtida bo'lsa buziladi, namazın içi de olsa bozulmaydı degan qarashni yakunlagan. Bu mu hamda İmam Malik'ninki ehtiyotli ko'z qarashi bo'lsa kerak hamda. Hatto bir qism ulamolar tarat ilmasi yaxshi deganda qarashni mu yoqlagan bu nuqtadan. Ehtiyot nuqtasidan hamda tarat ilishni vojib yoki to'g'ri deb qaragan bo'lsa-mu, ammo hadis nuqtasidan payg'ambarimizniki so'z iborati bilan ilib etgan vaqtida bu köp sandık ulamolarniki sözü Resulullah'ın bu sözüyle tehminayet güçlük dişki buldu. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani bir hadiste Allah aktin haya qılmaydı. Sizlerinin birinler namazı osurab salsa mesela tarat asun degan mezmunlarni bayon qilinganligini İmam Ayni Bedir'den Ayni bayon qilib o'tgan. Demek bu osurab qilish o bir haya qildigan narsa emas. İnsan bo'ladigan insonda tabiiy ba'zida imkon bor qisvag'ini yaxshi hamda qisvag'in bo'ldigan narsani qo'yib bersa odam bayada bu yaxshi avval emas. Ammo lekin faqat endi qisuvlanmay omonlik chiqib qoldi bu vaqtida buni haya qilib xijilolab manda yuz bo'lmaydi. Vatallida biz kichik vaqtlarimizda ko'rgan namoz o'tirib qolgan odamniki keyin masjidga unmaydigan Xaqil qaqaqlab kulib namazı buzaytırgan manda avallarını ko'rgan. Bir qitim o'sha Madinada bir masjidda namoz o'qib qoldik-da, bizim mahall masjidda. Ona taqib uzoq umri 3 oy bo'lib qoldi. Taz peshin mezgili bo'lsa kerak. Namoz o'qib,
Şunda secdege başımızı koyavatsak bir adam usrap saldı bir Arap. Usrap saldı. Jimjit mescidin. Bir adam küledigan ya mazak kıldigan iş yok. Şunda secdeden başını kötärgenden keyin o adam birden turutip kopap çıketdi ter tağılı. Hiç bir adam onu ayıplaydigan ya külüp qaqaqlap ketadigan ya küçük kılıp küldigan bunda avval mevcut emas. Lekin bizde bu nayet ig'ir. Bu eğer bir adam namazı osrap koysuna onu söz çöçek kıladigan, bitmege kıladigan, onu hatta bas tillaydigan, aytmam degan mazak kılıp küladigan avval mevcut. Bu taza yaxshi avval emas. Hatta Peygamber sallallohu alayhi vasallam özüm osurdigan tursa deb bunda mazak kıldigan adamlarga nisbatan bunda tanqidiy söz qilgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz taharet münasebetlik bablarda, bölümlerde toxtalyapmiz. Bugün İmam Bukhari rahmetullahi aleyh taharet meselelerinde sel yengil yani asanrak yol tutuş hakkındaki mezmununu sunuvatıdı. Bu 138. numaralı hadiste bizge Ali ibn Abdullah hadis sözlep bergen idi deydi İmam Bukhari rahmetullahi aleyh. Bu İmam Bukhari'ninki en xas ustazlardan Ali ibn Medini degan dağınlık muhaddis. Bu adam deydi bizge Sufyan hadis sözlep bergen deydi. Sufyan ustazı. Sufyan ibn Uyeyne. Bu kişi Amr ibn Dinar başta ötep buldu. İşencilik raviladın. Bu kişi deydi bana Kureyb haber bergen deydi. Ondaqda Kureyb kim o desek Kureyb Abdullah ibn Abbas'ninki bir hizmetçisi yani azatkar dese deymiz aynı vaqtdaki atalgılar boyunca. Kunyasi Ebu Raşdeyn ismiyle atalgan. Bu kişi Medine'de ölüp ketken büyük tabiillardan 98. yılda ölüp ketken. Bu oldu sahih hadis kitapları bu adamning ko'p hadislarni rivoyat qilib o'tgan hamda. Endi bu Kureyb degan kishi Abdullah ibn Abbas'dan o'zinki ustozi yani xo'jayinidan rivoyat qilyapti-da. Abdullah ibn Abbas payg'ambarimizniki nevra enisi nayati büyük allama sahabalardan. Bu ümmetning uleması katta allamasi de Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki duasiga erishgan. Peygamber sallallohu alayhi vasallamning hürmet ilmi makamıga, unvanıga erişken büyük ulema kabrisi Taif'ta nayet zeki, nayet zirek sahabalarının biri. Bu zat dedi Peygamber aleyhissalatu vesselam uxlab kaldı dedi. Hatta xurak dağıtıp puşuldap gitti. Ondan kopap namaz okudu. Belki biraz çakan yattı boğay yani kuşuldap puldap ketdi dedi uxlab. Ondan turib ya namoz o'qidi. Ondan bizga uni Sufyan hadis so'zlab berdi deyapti bu yerda. Asli bu hadisniki mazmuni mandaq. Bizga uni Sufyan so'zlab berdi deydi. Ali ibn Medini. Sufyan ibn Uyeyne degan kishi ustozi. Bir qatim Amrdan, Kureybdan Abdullah ibn Abbas yo'li orqali qıtımlab müstəh sözləb bəgən deydi. Əslində bu hadisin məzmunu mandaq. Abdullah ibn Abbas deydi, mən bir günü Hammam Meymunənin huzurunda qonup qalğan edim. Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm keçidilam, orundan turub getdi deydi. Meymunə rəziyallahu anhə Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmninki söyümlük ayollardan bu kişininki qabrisi nimədə şu Məkkə ilə Medine aralıqda Mekke'ye giriş az qalğan vaxtıda, şu Medine'de qalğan vaxtda on qul tərəfdə bir yol var. Şu yolun boyda qabrisi. Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmlə şu orunun özü nikahlanğan. Keyin 50 neçə ildiki şu yerdə yana ölüm təmini şu yerdə etdiğan. Bu ayolniki nikah turmuşu yüz bergen orunun özüdə ölümü yüz bergen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki ayollarınki köp kısmındaki kabrisi Medine'de. Fakatmış Meymune ile Hadice'nin kabrisi Medine'nin sırtıda. Bu kişi hem de Abdullah ibn Abbas'ınki anısının acısı yakısını soludu hem de.
Bu kishi aslida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki bu uyda hamda hammasi bilan mahramiyat bo'lgan ekan, shu uyda qo'nab Rasulullohniki bir ahvollarini bilish maqsadi bor shu yerda. Ba'zi rivoyatlarda deydi, men yostiqqa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning yostiqniki keng tarafiga men beshimni qo'ydim, kenglik tarafiga. Kenglik tarafi ham kichikroq bo'ladi emasmi? Uzun tarafiga ammamlar Rasululloh beshini qo'ydi. Rasulullohning uyi ham yomon kichik. Shu ichida ham patodan qisilib o'tirib bo'layotgan gap. Shu Rasulullohning shu oiladagi ibodatini, turmushini bilay deb Abdullah ibn Abbos bir narsani bilganga amroq, bilmagan narsani bilishga amroq intilib turdi. Havas o't bayilama nisbatan. Maxsus Rasulullohning shu turmushini ko'z tushunchigan bu kuni. Shu kechining ma'lum qismi bo'lgan vaqtda Rasululloh o'rnidan turib bir isig'liq tulumdan tarat oldi dedi. Yengillik qilib. Buni Amr ba'zi yengil qildi deganda ba'zilar azroqlam oddiy qilib oldi deb menda olgan. Oddiy taratimda. O'rnidan turib Rasululloh namoz o'qidi. Bu yerda yengil tarat oldi deganda masalan 3 qatim jumasida 1 qatim degandagi oddiy-oddiylam. Bak tujublab emas. Namoz ado topqidak holatda oldi deyishki bo'ldi. Rasululloh shu o'rnidan turib namoz o'qiyotgan holatida menmu Rasululloh tarat olgan narsadan o'xshash tarat oldim. Oddiylik qilib. Ondan kelib Rasulullohning so'l tarafiga turdim. Rasululloh yolg'iz o'qiyotdi namozni. Yolg'iz o'qigandan keyin bu kishi Abdullah ibn Abbos Rasulullohning so'l tarafiga kelib o'qigan ekan. Sufyan ba'zi shimol deb rivoyat qilibdi, ba'zi yasar iborati bilan shimol iborati o'xshash. Ikkalisi so'l taraf, chap tarafni bildirdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam meni bunda oylantirib o'ng tarafiga to'g'zib qo'ydi dedi. Imom yolg'iz o'qigan vaqtida imom bilan ikkilam odam bor ekan. Vaqtda cho'qim imomniki o'ng tarafiga turish sunnat. So'l tarafiga tursa qo'ymaydi. Anda Rasululloh ma'lum miqdorda maşallah yani o'zi xohlagan shaklda namoz o'qidi. Anda men chaqanda yotdi dedi. Rasululloh uxlab qolib pushildab ketdi. Anda muazzin maznaxonim kelib namozga azo etdi. Bu bomdod to'lab ketmiş orliqda, bomdodga azo etdi-da. Shuning bilan Abdullah ibn Abbos payg'ambarimizga qo'pab namozga o'rindan turib, Rasululloh namoz o'qidi-yu, tarat olmadi dedi. Shu havolda bayon qilib o'tadi. Biz Amrga dedik dedi. Amr ibn Dinarga bu hadisni rivoyat qilgan o'ttirdik rivoyatchiga dedik. Bir qism kishilar deyishdi ekan, payg'ambar alayhisolatu vasallamning ko'zi uxlagan bilan yuragi qalbi uxlamaydi. Deganda Amr ibn Dinar men Ubayd ibn Umayrning mundaq deganligini anglagan edim. Payg'ambarlarning tushlari vahiydir. Ondan tövəndik oyatni o'qidi. O'g'lim, men seni tushimda bo'g'izlab o'ltirib tush ko'rib qopdim degan İbrahim alayhissalomniki tushi haqidagi rivoyat mazmunida. Bu nima? Bu oyat orqali dalil kelishlik sabab nima desa, demak payg'ambarlarning tushlari vahiyning bir qismi. Deyish orqali payg'ambar alayhisolatu vasallamning bu yerda uxlig'ini hargizmi Rasulullohning ta'rifning buzilganligini bildirmaydi. Bundan. Nimishqa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'zi uxlaydi, qalbi uxlamaydi. Ham Alloh taolo payg'ambarni kabir gunohdan, cho'ng gunohdan saqlaydi. Bu hadisning bizga munosabatlik tarafi ham shu bobdagi payg'ambarimizniki ta'rifdan yengil olganligi. Demak, shu 3 qatimdan tujubilab manda olsaqmi bo'ladi, 1 qatimdan yo 2 qatimdan yengil. Mesela o'qidan qo'pqandan keyin istinjo qilmaylam olsaqmi bo'ladi. Bu yerda istinjo rivoyat qilinadi-ku bu hadisda. Rasululloh o'rnidan qo'pdi, shu tayyatulumdan taratni oldi-yu namoz o'qib ketdi. Istinjo qilib jumidi. Shu yengil taraflari rivoyat qilingan. Demak, bu hadisning oldiga yana bir nuqta, payg'ambarlarniki shu chaqanda yotgan holatdagi tartib buzilmaydi. Lekin ummatning boshqacha ig'ir chaqanda yotgan vaqtida kushildab bayatning iboratlikdek kushildab uxlab ketgan bo'lsa, buning tarixi sunadi. Ulamolar bu hadisni ko'p mazmunlarni
süzüp algan. Cümleden biz küçük bala mesela çoğ adamniki oң tarafıda mansa yaxşı bu bir edep qoida deb mundam qaragan. Yen birse bu yerda bir edep qoida bor. Küçük balalarga nisbatan qandaq muomala qilish, ularningki xatolikni qanday tuzatish haqida va Rasulullohningki bu yerda güzel örnekli holatları bizga tasvirlayotdi. Dersimiz bugün bu şekilde olsun ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve min ve ala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi ve sahih Bukhari namlı kitabında bugün taharet hakkındaki münasebetlik bablardan taharetni isbaq qilishda, isbaq deganimiz mükemmel, to'liq, astoydil holatda taharet edish degan bo'ldi. Buni Abdullah ibn Ömer degan sahabalardan bu ulug' sahabe isbaq taharet isbaq kelimesini el-inqa deb sifatlagan. Inqa degan nima degan vaqtida pakiz. Bu asli ma'nosi naqadar süzük degan. Böyle çalıp qo'ymay, terining ücür-bücürleriga zada suvni o'tkazib, mang'uzib taharet edishni inqa deb qaragan. Yani bu taharetga mükemmellikni qo'llashgan bir sifat. Bu 139 numaralı hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Abdullah ibn Mesleme hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Bukhari'ninki ustozlardan başta o'tdi terjimali Qa'nabi nomi bilan mashhur bo'lgan. Bu zot Malik'ten rivayet qilyotidir. Malik 4 mazhab asoschilaridan biri bo'lgan İmam Malik rahmetullahi aleyh. İmam Malik Musa ibn Uqbadan bayon qilyotidir. Musa ibn Uqba İslam tarixida o'tgan mashhur büyük katta tabiin ulamolardan sanaladi. Bu har qanday Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ınki tercüme halığı münasebetlik rivayetler bolsa Musa ibn Uqba'nınki rivayetinden kaçıp kutulanmagan. Demek bu adam İslam tarixideki yarqın ulug' şahs deyishki bo'ldi. Bu adamningki asli kelib chiqishi Zubayr ibn Avvam degan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ınki bacısının azatgardisi bo'ladi. Undaqda bu kishi sahabalar oilasida cho'ng bo'lgan deyishki bo'ldi. Hem Zubayr ibn Avvam'ningki kichik o'g'li Urvat ibn Zubayrmi İslam tarixini yaxshi biladigan odam bo'lib, Rasulullohning hayotiga munosabatli Rasulullohning jang ish izlarini yaxshi biladigan odam. Balkim Musa ibn Uqba Urvatningki ta'siriga uchragan bo'lishi mumkin. Chunki mush oilaning xizmatchisi bo'lg'achqa. Bu Musa ibn Uqba 141-yili o'lib ketgan ishonchli muftilardan o'zinki kelib chiqishi tuvan qatlamdagi, tuvan ijtimoiy qatlamdagi odam bo'lsa-mu, ilmning qudrati va imonning kuchi bilan Madinadagi donglik muftisiga aylangan buyuklardan. Bu odamningki Mag'ozi nomli kitobi va ayni davrdagi Rasulullohningki jang ishlariga munosabatli kitoblar ichida eng sahih kitob deb sifatlagan. Bu sifatni İmam Malik rahmetullohi alayhi va shu davrning bir qism kat ulamolari buni bergan. Yani bir büyükimiz Musa ibn Uqba'dan Kurayb degan tungi rivayet o'tdi. Abdullah ibn Abbas'ning azatgardisi edi. Abdullah ibn Abbas'ning bu azatgardisi Usama ibn Zayd'dan rivayet qiladi. Usama ibn Zayd desa bizning kallamızga büyük bir sahabi keladi. O kim o desek bu kişinin dadısı mı Resulullah'ın dostu, bu kişi mi Resulullah'ın dostu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüp ketken vaxtında 20 yaşının karşısına ağan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölüp ketişten burun bu kişinin Rim imperiyası uruş kılışık evetken şu vaxtda 18-19 yaş vaxtıdaki peytler. Demek bu nayeti bizim adırkı devrimizge nispeten elbette vaxtıda 18-19 yaşdaki bala degen nayeti tabi yumran, anasının sütünü imuatkan bir küçük bala deb qaraymiz. Emeliyatta bu kişi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki zamanında büyük Rim imperiyası karşı uruş atlanılan bir komandan. Bu komandanın aslında Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir'den tatlı büyük sahabaların hemmisi var. Kul aslında.
Aşularni ilib, hatta bir qism shu vaqtdagi sahobalar qarshi chiqqan. Kichik bolani bizga Rasululloh mushtaq qilib qo'yamdi deb. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu qo'mondonlikqa yaraydigan birdan bir sahoba degan bu. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda bir odamning fazilatini, ortiqchiligini yoki ma'lum darajadagi imoniy ustunlikni asos qilmagan. Har odamni o'z loyiqidagi xizmat qo'ya olgan. Ya'ni Usama ibn Zayd bu idoriy ishlarga, qo'mondonlik ishlariga nihoyat mukammal yaraydigan birisi deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam sifatlagan. Yani birisi bu kishiningki dadasi Zayd ibn Haris Rim imperiyasida muhtaqasida shahid qilingan. Yani dadasining intiqomini oladigan bir imoniy kuchim bor. Bu jihatda buningda davomliq uch ilish, intiqom ilish kallasini ayirmagan ekan, urushga bo'lgan buniki ixlosi nihoyatda katta bo'ladi. Bu jihatda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam buni bu urushga qo'mondon qilgan. Bu kishiningki o'zikida o'zi faxrlanib qo'yib olgan Rasulullohning do'sti degan nom bor ekan. Chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'z do'st deb atagan. Asli bularniki kelib chiqishi bunda qora onasi emaslar, qora bir didak ayol. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni beqib cho'q qilgan Ummu Ayman degan bu shu Usama ibn Zaydniki onasi bo'ladi. Ummu Ayman Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki dadasi Abdullah o'lib ketganda, Rasulullohning onasi Amina o'lib ketgan vaqtida bu mush ayol shularning asli ayni vaqtdagi didikiydi. Yani Resulullah'ni beqib ko'tarib cho'ng qilgan. Hatta Resulullah'ning onasi Amina Makka bilan Madina oralig'idagi Abva degan joyda o'lib ketgan vaqtida Resulullah'ning qo'lidan yutlab Makkaga elib borgan, Abdulmuttalibning qishiga olib borgan ayol shu 6 yosh vaqtida. Demak, Resulullah'ning bir onasining o'rnidagi nihoyat buyuk bir ayolning bolasi. Usama ibn Zayd 55 yoshda. Hazrat Saudiyaniki Şimal rayon Ummul Qura, Vadil Qura degan o'rinma Xaybarga yaqin. Hozir Ula deb atildi. Shu yerda bu kishiniki qabrisi. Bu kishining ilmiy xizmatlari nihoyat zo'r. 28 dona hadisni o'zining nomi bilan rivoyat qilib ummatga qoldirib ketgan buyuk sahobalardan. Endi bu Kurayb degan kishi Usama ibn Zayddan mundoq deganligini anglagan ekan. Usama ibn Zayd deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallam Arfatdan mangdi deydi. No, Arfat kuni bu haj vaqtida bo'layotgan ibodat bu. Arfat kuni turish, ya'ni kun patqa vaqtida Arfatdan ayrilamiz. Rasululloh Arfatdan mangdi deydi. Kun patqanda bir jilg'i tushib, Arfatda jilg'ilar bor tog'ning orasida. Shu yerga tushib kichik bir tarat qildi. Ondan tarat oldi-yu, taratni mukammal olmadi. Dedim ben, namaz ya Resulallah, namaz okuyor. Şam bulab kaldı da Şam'ın vakti. Desem Peygamberimiz namaz aldığında dedi. Bu yerde bir noktanı kısırıp ötsek, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde kamil taharet almadı diyen gap, ulamalar xilma-xil düşünceli bo'lgan. Yani bu 3 qıtımda jumida, yani bir qıtımda lam addi jub qo'ydi, yengil jub qo'ydi deganni maqsad qilgan. Ba'zilar debdi, taharet a'zolarining bir qismini yuvgan, bir qismini yuvmagan debdi. Bu qarashni ulamalar yo'q bu ta tuvan qarash. Ba'zilar yo'q bu faqat istinjoli qilgan deb. Ba'zilar debdi, Usama ibn Zayd bu suvni quyib bergan vaqtida Rasululloh cho'qim taharet oladi deb qo'ygan, taharetning suyini. Ammo Rasululloh to'liq olmagan. Shuning buni taharet suyi deb atagan dedi. Eng muhimi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu taharetni olgan yo'q, lekin uningdan Rasululloh namozni maqsad qilmagan. Rasululloh taharet asos ko'pincha namozni maqsad qiladi. Lekin taharetni olgan bilan namozni maqsad qilmagan. Bu qarashni ulamalar bakrak yaqin qarash bo'lishi mumkin degan. Eng muhimi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu shu Arfat maydonidagi shu vaqtdagi muhim holatlarningki bir qismi bu. Muhim masala bu yerda hamda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu safar ustida yaqin suv bo'lmagan ahvolasiga avval bo'lgandan keyin namoz o'qig'idak bir holatda taharat olgan bo'lishi ehtimoliga yaqin. Chunki namoz ya Rasululloh demaydi, savol qo'yolmaydi taharat bo'lmagan odamga. Payg'ambarimiz uloqqa mindi, namozni o'qimadi Arfatda, hatto Muzdalifga kelib tushib, bu yerda yana qaytadan
Peygamberimiz taharet alıp taharetine ait mükemmel bulap namazga takbir etilgan vaqtida Şam'ni okudu deydi. Hamma adamlar tugusini o'z joylariga cho'kilandu de. Vaqtda u Muzdalifa degan hozir masalan ikki tog'ning orasidagi uzun ketgan bir jilg'a 6-7 kilometr atrofida. Arfatdan yongan vaqtida biz shu Muzdalifaga kelib qonimiz bu hajning vojibatlaridan. Shu yerda qonab Sham xutbanni shu yerda o'qiymiz. Ondan xutbanga takbir chiqqan vaqtida xutbanni o'qidi. O xutban ve Şam'ın arasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam namaz okumadı dedi. Ne sünnet ne nafile namaz okumadı dedi. Hem ulemalar müşahhadiske qarab, müşahhadiske ko'ra Şam namazını Muzdalifa kelib o'qishni vacip degan. Bu yerda Şam'ning vaqti chiqdi-da. Arfatda sal bilan mangandiklar Şam'ning vaqti chiqdi-da. O vaqtda minib piyoda kelsa Argın normal mangan vaqtida mesela bir saatte keladigan bilan g'ayrib charchab to'xtab u yerga kelib qolsak 2 soatda kelamiz Arfatda Muzdalifaga. Demak bu nima degan vaqtida Sham namozini Arfatda vaqti chigan bo'lsin o'qimay Muzdalifaga kelib o'qishning o'zi vojib deb qaragan Hanifiy mazhabning ulamolari. Bu nimani ko'rsatadi degan vaqtida şeriat belgilgen ibadet meselelerinin illet sebebini sormayımız. Kur'an-ı Kerim hadis Resulullah'da ibadet doğruluk arkandan nes yani mezmun bayan kılıngan olsa şunu özgertmezden şu peti okuş mukarrer bir yerde. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde Şam namazından xutban namazı arasında hiç bir nafil namaz ne sünnet namaz okumadı. Bunun özümü ondaqda bir yerde sünnet buludu. Şonlaşqa Enver Şakeçmeri rahmetullahi aleyh Feyzul Bari'da eğer bir adam Şam namazını Arfat'ta o'qib qolgan bo'lsa tang yorishdan burun shu yani qayta o'qimiz bo'lmaydi Shamni deb shunaq degan. Bu hadis qarta. Bu Şam bilan xutbanning oralig'ida chiqqanda nafil namoz o'qimaydi degan qarashni, ya'ni sunnat o'qimaydi degan qarashni Hanifiy ulamolardan Abdurrahman Jami o'zi Manasik nomli kitobida bu mazmunni bayon qilib o'tgan. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari nomli kitobida bugun bir qo'lida ushumlab, ikki qo'lida o'zini yuvish haqidagi bab degan mazmunga to'xtalamiz. Bu 140-numurli hadisda Imom Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Muhammad ibn Abdurrahim degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu büyük allama İmom Buxoriyniki ustozlardan bo'lib, buni arabcha soiqa deb atagan. Ya'ni osmonda yomg'ir yog'adigan vaqtda chaqadigan chaqmoq bor, chaqmoq deb nom bor-da bu odamniki. Nemish qashta atagan desa, hepsi quvvatini tiz. Bir narsani tiz tutula oladigan, yodlay oladigan odam bo'lg'achqa buni işte chaqmoq deb atagan bu odam. Bu kishimi ayni vaqtdagi katta muhaddislardan İmam Buxoriy, İmam Abu Davud, İmam Tirmizi, İmam Nasai qatorliq hadis olimlari bu kishiniki ustoz. O'zimda kiyim savdosi bilan shug'ullangan hadisshunos ulamolardan. 255-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam deydi hamda bizga Abu Salamatul Xuzai Mansur ibn Salama xabar bergan edi dedi. Undaqda bu kishi Muhammad ibn Abdurrahimning ustozi bo'ladi. Abu Salama'nınki ismi bo'lsa Mansur ibn Salama chiqib turibdi hozir. Abu Salama o'z kunyasi. Bu kishi İmam Malikda o'qigan. İmam Malikniki shogirdi. O'zini jihodiy harakat bilan ko'p shug'ullangan. 220-yili o'lib ketgan buyuk allomildan. Bu odam deydi bizga İbn Bilal, ya'ni Sulaymon ibn Bilal degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi.
Bu kişinin tercümanlığı ötken. Bu kişi Zeyd ibn Eslem'din. Zeyd ibn Eslem Ata ibn Yasar'dın. Ata ibn Yasar ibn Abbas'dın. Yani bu üç şeylerin tercümanlığı başta ötken. Demek ki bu ne? Abdullah ibn Abbas şundaqdaydı bu yerdə. Başqa bu şu Abdullah ibn Abbas'ın şagird mesela Ata ibn Yasar Abdullah ibn Abbas'ınki ma qilmishini keyinkilarga deb biryapti-da. Abdullah ibn Abbas tarat olib yüzünü yuvdi deydi. Qo'lida bir qo'li bilan bir changal, bir uchum suvni oldida, uni bilan og'iznim chaqidi va burnim chaqidi. Ondan yana bir uchum, bir changal suv ilib, uni bilan yana mushtaq qildi. Ondan suvni bir changal suv oldida, og'andiki uni so'l qo'yig'a, so'l yana bir qo'li qo'shab, yani o'ng qo'l bilan so'l qo'lni birlashtirdi bu yerda. U ikki qo'li bilan yuzini yuvdi. Ondan yana bir qo'lida, o'ng qo'lida oldi-da suvni. O'ng qo'lida yana bir suv ilib, bir changal. Buni bilan o'ng qo'lni yuvdi. So'l qo'lga to'kib, o'ng qo'lni ilashtirib, ikkisini bunda yuvdi. Ondan yana bir uchum, yana bir changal suv ilib, uning bilan so'l qo'lini yuvdi. Ondan beshig'i masih qildi. Ondan yana bir changal suv ilib, o'ng putig'i chichib yuvdi dedi. Bu yerda hamda chichib yuvdi deyishdan maqsad nima degan vaqtida, chunki suvni shunday to'kadigan bo'lsa, u suv ko'pincha isrof bo'lib ketadi. Ya'ni qo'lda ilib, uni chichib yuvganligi suvni isrof qilmaslikni oldin olish uchun qilayotgan avval bo'lish kerak. Onda yana bir changal uchum suv ilib, uning bilan so'l putini yuvdi. Onda mundaq dedi. Mana kishi o'zi tarat elib atrofidagi tobiinlarga ayni davrdagi kishilar ko'rsatib qo'yapti-da, o'quvchilarga, shu davrdagi musulmonlarga. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning mushundaq tarat olganligini men ko'rgan edim deydi. Endi biz bu hadisni nimani his qilyapmiz degan vaqtida sahobalar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ish izlarini o'rgatishda nihoyat amaliyatchan amaliy misollar bilan bildirishga nihoyat ahamiyat beradi. Bu unda bo'lgan vaqtida amaliy ko'rsatmagan vaqtida buniki boshqalarniki zehnda qilish ehtimoli nihoyat yaxshi bo'ladi, kuchli bo'ladi. Uningdan boshqa buning ta'siri boshqalarning diqqatini tortish tarafidan nihoyat kuchli bo'ldi. Undaqda bunda nazariy ilm o'rgatishga nisbatan bunda amaliy, tamsiliy ilm o'rgatishniki roli bakrak kuchli ta'sir bo'lsa kerak bu jihatda aytgan vaqtida. Uning ustiga yana bir masala, bu hadisni Abdullah ibn Abbas o'zi ko'rib, o'zi aynan ko'rgan ahvoli qarta boshqalarga bildiryapti. Abdullah ibn Abbas o'zi kichik sahobalardan Rasululloh o'lib ketgan vaqtida 10 necha yosh atrofida balog'at deyishniki oldi keyindagi mezgillarda. Shuning uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu kishiniki ba'zan 10, ba'zan 12 Imom G'azali Mustasfada bu odamniki rivoyat qilgan hadisi faqat 4 la hadis rivoyat qilgan deb mandami degan. Demak, 10 nechaning atroflarida, 4 la 10 nechaning atrofida rivoyat qilgan hadisi Rasulullohdan bevosita anglagan hadislarniki biri. Qolgan hadislarning hammani boshqa sahobalardan anglab rivoyat qilgan. Ko'p hadis rivoyat qilgan, lekin Rasulullohdan anglagani mushunchalik. Ba'zilar 4 degan, ba'zilar 10, ba'zilar 12 degan. Lekin ma hadisi bo'lsa Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki amaliy ahvolni ko'rib turib, naq bilganni, ko'rganni deb turibdi. Biz bu hadisni oldiga yana bir mazmunlar tarat olgan vaqtimizda yana bir qatimlab turbidan ko'ra tushirib emas, har bir olgan vaqtida qatimlab, har qatimliqni ayirib turib ilish muhim deb afzal degan qarashni bas kerak. Uningdan boshqa bu hadisda bir alayda bir diqqatimizni tortgan tarafi Abdullah ibn Abbas shu bir qo'lida suvni olgan peti bu suvda ham og'zini chaqirgandan so'ng ham suv burnim chaqirdi. Shu bir uchum suv bilan, bir changal suv bilan. Balki buniki xilma-xil shakllar bo'lishi mumkin, ammo eng kuchli bo'lgan, eng tarafi bo'lsa, har qatim suv olgan vaqtida ig'izga shu 3 qatim ilib, bunga 3 qatim ilib, ayrim qilgan afzal. Ama bu jihatda 5 xil shakli var. Mesela
Birinci şekli olsa şu bir çangal su ilip şu bir çangal suda avval ağzını 3 qıtım, ağzını çayqab bulab, bunu 3 qıtım juş. Bir çangal su dilame. İkinci xil şekli olsa şu bir çangal suda ilip yana. Birincisi de bir çangal suda 3 qıtım ağzını çayqab bulab, onun kendinden 3 qıtım bunu çayqaydı. Ma birinci şekli. Ma ikinci xil şekilde bir çangal suda bir qıtım ağzı çayqab, onun kendi bunu çayqab, onun kendi yan ağzı çayqab, onun kendi bunu çayqab, müştaq 3 qıtım tertibat şeklinde. Ma şekilde qıladi. Üçüncü xil şekli bo'lib qolsa, u nima deganda 3 qıtım ayrım su aladi, 3 çangal su elib. Lekin bu 3 qıtım olgan vaqtida har qıtımda ham og'zini chaqaydi bir, buni chaqaydi bir, uni keyin. Ma 3 qıtım. Aldı bir qıtımla olgan 3 çangal, bir çangal su olgan. Manada 3 qıtım oladi. Ma bir şekli. Dördüncü xil şekli bo'lsa 2 çangal su aladi. Dastlab bir çangal elib, uning bilan 3 qıtım og'zini chaqaydi. Yana bir çangal su elib, bunida 3 qıtım buni chaqaydi. Bu 4-cü xil şekli. 5-ci xil şekli bo'lsa 6 çangal su. Dastlabda 3 çangal su elib, bunida og'zini chaqaydi. Uning keyinden keyinki 3 çangal suda buni chaqaydi. Müşahideki 5 xil og'zini chaqash, buni chaqash shakllarining hammasini ulamolar ba'zisini bir qismlari masalan 4-ci turdikini afzal deb qaraganlar bor. İmam Karmaniga o'xshash. Ammo 3-ci xil shaklni İmam Nevevi rahmetullohi alayhi bu afzal deb qaraganlar bor. Amma lekin hamda Hanifi mazhabdagi ulamolar shu oxirgi 6 çangal su elib, avvalgi 3 çangalda og'zni, keyingi 3 çangalda buni chaqaydi degan ko'z qarashni Hanifi mazhabdagi ulamolar kuchlantirgan. Demak bu oldi bayon qilgan 5 xil shaklninki hammasiniki asosi bor, dalili bor, isboti bor. Endi buniki xilma-xil shaklda kelganliginiki hammasi nimani bildirdi degan vaqtida hamma xil shakli yana durust degani bildirish kerak. Bu İmam Ayniyninki yaxtug'an ko'z qarash tarafi. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabında bugün taharetga münasebetlik bablardan her qanday holatda ve shundaqla shu ayollik munosabatlardami shu avvalladimi bismillah deyishniki hukmi haqida to'xtalmoqchi. Hamda bismillah deyish haqida ulamolar buni vojib deb qaramagan, bir qism ulamolardan boshqa. Umuman bu asosan bismillah deyishni sunnat yoki mustahab amallardan deb qaragan bo'ladi. Sunnatlik darajasi kuchliroq hamda. Bo'lapmi mazhablar ichida zahiriy mazhabdagi ulamolar buni vojib deb qaragan, bir qism muhaddislar. Bu yerda hamda vojibmi yoki sunnatmi bizga nisbatan bu muhim emas. Bu nuqtada. Nemishqa degan vaqtida bismillah kalimasiniki bizning shu qalbimizga, ruhiyatimizga beradigan ta'siri, ma'naviyati mayli vojib bo'lsin, mayli sunnat bo'lsin, bu o'xshash. Ammo bismillah kalimasini har qanday vaqtda deyish buni muqarrar. Har qanday vaqtda bismillah kalimasi qalbimizga o'rnagan bo'lish kerak. Shuning uchun shayton davomli insonni nazorat qilib turdi, ko'z tutib turdi. Shundaqli bir imkoniyat topsalam odamga, insonga, musulmonga ziyonkashlik qilish uchun intilib turdi. Bu shaytonning turli ziyonkashliklardan qutulishning birdan bir yo'li bismillah kalimasi. Shuning uchun buniki bizga nisbatan ma'naviy tarbiya kuchli bo'lgan vaqtida ondan biz har vaqt Xudoninki shu bizni saqlash, bizni mudofaa qilish, bizni qo'g'dash tarafidan imoniy quvvatimiz hosil bo'ladi. İmam Bukhari rahmetullahi alayhi hamda bu babni taharat babida bismillah deyish
münasebetlik bu hadisne baş tarafta. Yani taratning hadislerin nurgun, taratning sifatları, şekilleri ve kızalı var. Bunu bayan kılmasın demiş ki bunu bayan kıl dedik vaqtida. Çünkü taratning beşida bismillah deyiş, taratning rat tertibideki muhim bir nokta. Şuna İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bir yerde bismillah kelimesini taratning basqıçlarınınki dastlabki basqıçlarda eklevatdı. Onundan başka İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu babni hadisden algan. Bu bismillah toğırlık mesela sahih başka bir şekilde kelgen iniq bir hadisler var. Nemişqa o hadislarni keltirmeli degende İmam Bukhari'nin nazarda bismillah haqqida kelgen tarat ağa vaqtida bismillah deyish haqidagi hadislar İmam Bukhari'nin şartiga asasen sahih deb qaralmagan. Bu arqılıq taharatga dalil qilmoqchi. U bo'lsin nima deganda mushtaq bir reallik munosabatda Allah'ni zikr qilish cheklangan bir bosqichning dastlabki bosqichlarida bismillah deyish zo'rilkanu taharatning oldida cho'qim bismillah deyish kerak degan hukmni tushunchini bizga bermoqchi bu orqali. Bu 141 numaralı hadis. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Ali ibn Abdullah hadis sözlep bergen idi deydi. Bu İmam Bukhari'nin ustazı Ali ibn Medini degan zat şu. Bu zat deydi bizge Jarir hadis sözlep bergen deydi. Jarir bo'lsa Mansur'dan. Bu kişilerdeki tercüme alımı başta ötüp boğan. Jarir ibn Abdülhamid deymiz, Mansur ibn Mu'tamir deymiz. Bu hadis ravilerindeki biri. Mansur ibn Mu'tamir degan kishi bo'lsa Salim ibn Abil Ja'd degan kishidir. Salim ibn Abil Ja'd degan kishi o'zi tabi'in hadis ravilerinden bo'ladi bu zat. Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar qatorliq sahobalar bu kishiniki ustoz bo'lgan. Bu kishi 100 yani 100 yil o'lib ketganligi xotirlanibdi. Bu kishiniki shogirdlaridan shu Mansur ibn Mu'tamir, Sulaymon ibn A'mash qatorliq buyuklar. O'zini ayt ishonchlik hadis olimlaridan sanaladi. Bu kishi hamda Kurayibni rivoyat qilyapti. Kurayib Abdullah ibn Abbosningki ham shogirdi azizkadisidir. Bu kishi o'zining ustozi Abdullah ibn Abbos radhiyallohu anhudan. Bu kishi Peygamber sallallohu alayhi vasallamga yetkazadi bu hadisni Abdullah ibn Abbos. Bu yetkazadi degan ibora bu yerda Rasululloh bu hadisni ulayotdi demakchi. Rasululloh ulayotdi. Rasulullohning deganligiga bog'layotdi-da. Peygamber sallallohu alayhi vasallam shunday degan: agar sizlarning biringlar o'zing ayoli bilan yaqinlashmoqchi bo'lsa, bundoq desin: Bismillah, Allohumma jannibni shaytona va jannibish shaytona ma razaqtana. Bunun ma'nosi Allohning ismi bilan boshlayman ishlarimni. Ey Allah, bizdan shaytonni yiroq qilsizlar. Bizga rizq qilib bermoqchi bo'lgan rizqdan shaytonni yiroq qilsizlar. Bu yerdagi rizq nima degan vaqtida bola maqsad. Agar shu duodan keyin ularning orasida bir bola nasibi bo'lib qolsa, bu bolaga shayton ziyon yetkazolmaydi deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday dedi. Ulamolar bu yerdagi shaytonningki ziyonkashlik masalasidan masalan bolalikqa yiqildigan bo'lib qoldigan degandek ba'zi iboratlarni ishlatgan. Bu nayt umumiy, shaytonning umumiy ziyonkashligi, ozdirib ketishi, vasvas qilishi, shaytonning yomonlik qilishi yoki ichib kirib oldigan aqlni, badanni buzuvchidigan bunday ahvollardan, demak bu umumiylik asosini maqsad qilgan. Hem jismoniy hem diniy jihatdan shaytonning ziyonkashligidan inshaalloh Alloh ijobat qilib saqlaydi degan bo'ladi deb qaragan. Undaqda bu duoni shu reallik munosabatning oldida o'qib qiladi. İmam G'azali rahmatullohi alayh bismillah deb bo'lgandan keyin qul huvallohu ahad deydi, Allohu akbar deydi,
tekbir etdi degandek bir muncha duolarni, yani bana yaxshi farzandlarni bergin deb ko'p duo qiladi deb bu ondan jiddiy narsa oraliqlarda o'zingiz tilda zikr qilmay o'zing ichida duolarni niyat qiladi, yaxshi duolarni deb bu sünnet emas. Ama G'azalininki bu ko'z qarashidagi masala, ya'ni shu ishida bir Xudo bilan bo'lgan bir bog'lanishni yaqin qilish degan maqsad qilingan bu so'zdan bu yo'lliq. Çünkü musulmon bir inson her işini Xudoga bog'lab turib, Xudoning lutfi ikromidan xoli bo'lmagan ahvol ostida bog'lig'ini yaxshi. Bu hadisda yana bizga shu nuqtani tushuntiryapti. İnsan bo'lmasdan tortib shayton ziyonkashlik qilish uchun harakatni boshlab bo'lganligini bizga bu yerda bildiryapti. Va sallallohu ala nabiyyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet hakkıga münasebetlik tüvendik babını okuyumuz. Bu babda Müslüman adam xalağa kirge vaxtıda nemi deydi? Xala kelimesi ameliyette Arapça söz. Asli kelib chiqishi so'zinki so'z tomiri arabcha so'z. Buniki ma'nosi bo'sh o'rin, bo'sh joy degan bo'ladi. Keyin bunimda iste'mol ma'nosida o'birini yani suvxona, yani o'zining shu hojatni ravo qiladigan joy degandek ma'nolarda ishlatgan. Demak bu Uyg'ur tiliga arab tilidan o'zlashgan til qatoridagi til bo'ldi, so'z bo'ldi. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu tövendeki hadiste 142. numaralık bu hadis bizge Adem hadis sözlep bergen dedi. Adem bir yerde bir adamın ismi. İmam Bukhari'nin ustazlarından Adem ibn Ebi İyas namıyla meşhur. Baş tercümal öttü. Bu Adem dedi bizge Şu'be hadis sözlep bergen dedi. Şu'be Abdülaziz ibn Suheyb diyen kişiden. Bu kişi dedi ben Enes ibn Malik'nin mundak digerlikini anlayan edeyim dedim. Demek bu Töt ravinin tercümalı başta hemmisinin tercümalı ötken. Bu isnadı ixcham töt isnadlı hadis buldu. Yani anlayan devri zich. Enes ibn Malik raziyallahu anhu şundaq deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam xalağa kirgen vaqtida mundaq deydi. Ey Allah özleri bilen kişi ve erkek şeytanlardan panah dileyme dedi. Bunu bir kısım ulemalar her kandak yamallıktın, musibettin, balay afettin panah dileyme deb tefsir kılganlarmı var. Ama bu hadisni İbn Ar'ara degan alim Şu'bedin mutabak kılgan dedik. Yani ergeçken bu hadisке, yani başka şekilden demekçi de. Gondar degan adam Şu'bedin rivayet kılıp başta dakhala kelimesini işletken bolsa, miyada ata kelimesini işletken. Ya xalaq kelsa deb. Musa degan kishi Hammaddan rivayet kılıp iza dakhala deb işletken. Said ibn Zeyd bizga Abdulaziz hadis so'zlab berib iza arada, yani kirmekçi bolsa, irada qilsa deb işletken. Eng muhimi bu hadisni bir necha xil raviylar har xil iboratlarni ishlatgan, ma'nodash kalimalarni ishlatgan, ammo mazmuni shu, mazmuni o'pma o'xshash. Nemishqa bu xalaq kelgan vaqtida kishi va erkak shaytonlarning yomonligidan panoh tilaydigan duo eskartilgan desa, birinchi elbetqa vaqtida bizniki har qanday bir ishimizni bir Xudoga bog'lash. Bu bir ne'mat. O yegan narsa chiqmasa o xatarlik, odamning salomatligiga hamma jihatdan bir ziyonli bir avval. Bu Xudoga bo'lgan bir tashakkur, Xudoga bo'lgan dilimizni bir bog'lash, tiklash maqsad qilingan. Bu yerda yani konkret elib o'tgan vaqtida bu xala shaytonlarning ko'pincha mushta yig'ilishadigan jamoat so'rini, shayton jamoatining. Chunki bular mushta maynatchilik bayadi ko'p.
makanlashgan, makan tutgan. Şuna bunun ziyon, yomonligidan saqlanish uchun Allohni zikr qilish orqali buni qo'g'lash. Bu hadisga iboratlarning xilma-xil ishlatilgan uslubdir o'xshamas sababidan ulamolar bir necha xil ko'z qarashda bo'lgan. Ya'ni bu duoni ichida xaloq kirpilib o'qimdi yoki teshida kirmoqchi bo'lgan oltida o'qimdi deb. Lekin buningdagi eng sahih kuchli qarash şu xaloq kirishning oldida o'qiydi. Navada unutib qolsa, o birine kirib bo'lgandan keyin buni qalbida niyat qiladi. Xiyoliga keltirdi, o'ylaydi, jazm qiladi, ammo tilda zikr qilmaydi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik bölüm okulyaptı. Bugün xalajayga su qo'yib qo'yish haqidagi mazmunda to'xtalamiz. 143 numaralı bu hadisde İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Abdullah ibn Muhammed degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishinin tercümalı başta ötken El-Ju'fil Musnadi namı bilan meşhur bo'lib iman haqidagi babda. Bu zat bizge Haşim ibn Qasim hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu kishinin kunyasi Abu Nazr namı bilan meşhur. O'zidagi Xorasonlik adam. Bag'dodda kelib yerlashib, Bag'dodda o'ziki Qaysar nomi bilan deb to'nilgan. Shu paytlarda. O'z davridagi mashhur muhaddis ham shunaqla sunnatchi adam. Bag'dodliklar bu adam bilan faxrlanadi. Bag'dodning bir ko'zi ko'ringan bir mo'tabar ustozlardan biri. 207-yili o'lib ketgan, 73 yoshda. Endi mushu hadis kitoblari ichida Haşim ibn Qasim desa mushadan mashhur. Bu büyük deydi bizga Varqa hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Undaqda Varqa ibn Umar degan kishi bo'lib, bu kishi kunyasi Abu Bashar nomi bilan mashhur. Tigi bizning Turkiston rayonlaridan Xavarzmlik, hozirgi O'zbekistonniki Xiva dinida. Bu adam aynı vaqtdagi Iroqniki Madon shahrida shu yerda yerlashgan. Bu zatmi shu davrdagi mashhur hadisshunoslardan bo'lib, ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida bir qism bizning shogirdlarini bo'lib, masalan, Shobat ibn Hajjaj degan olimlar Varqani ching to'tib shogirdlarga tavsiya qilgan. Ko'zing undoq odamni ko'raolmaydi degandek. Hamda ulamolar rostchil, yaxshi degandek baholarni bergan bo'lib, bu kishiniki 169-yili o'lib ketganligini xotirlangan. Bu zat Ubaydullah ibn Abi Yazid degan kishidan bayon qilyapti, hadisni rivoyat qilyapti. Undaqda Ubaydullah ibn Abi Yazid degan kishi bo'lsa, tigi Qurayshga tutishdi. O'zini ishonchlik ko'p hadis rivoyat qilgan. Çünkü İmam İbn Abbas'ın şagirdi de bu adam. 126-yili ölüp ketken. Bu kishininki bu Taifi deb laqab bo'lgan nisbati. Avvalda qaraganda shu Taifda yashagan odam bo'lishi mumkin. Chunki ustozi Abdullah ibn Abbasning qabrisi Taifda keyingi mezgilda shu yerda yerlashib, shu yerda dunyodan o'tgan. Bu zaten bizning ustozi Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu Resulullah'nınki bu nevre inisi arkalık rivayet kılattı. Abdullah ibn Abbas dedi, hakikaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem halacaya kirdiydi. Yani Abdullah ibn Abbas'ınki Resulullah'ını kürep durup, anlat durup rivayet kılan hadisi fakat bir neçe hadis hep başta biz etikan edik. Bana muş hadis Abdullah ibn Abbas'ın Peygamber aleyhissalatü vesselam'ını kürep durup öz közüyle naq bo'layotgan ahvollarni amaliy turmushni deb bilayotgan, rivoyat qilayotgan hadislarning biri. Rasululloh o bir yerga kirgan vaqtida men darhol Rasulullohga bir tarat suv qo'yib qo'ydim deydi. Shuni bilan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dediki, bu bir yerdan chiqib oyatni rivoyat qilib, bu suvni kim qo'yib qo'ydi? Degandan keyin xabar berildi-da. Xabarni Maymuna roziyallohu anha bergan. Kim qo'yib qo'ydi desa,
Açamның balası degендek bir geplerden de. Çünkü Meymune radıyallahu anh'a hammısı onu taraftan. Peygamberimiz dua kılıp, ey Allah bunu dinde fakih kılıp etken. Dini meselelerini düşünüdüğün fakih kılıp etken degen. Bu hadiste İbn Abbas radıyallahu anh'unki fezileti bayan kılınan hadis hem de. O nima o degende Peygamberimizdeki duasıga, dua şerifiga erişken. Hakikaten Abdullah ibn Abbas sahabalarının içindeki en dağınık fakih. Hatta özü küçük vaxtida Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu devletniki kengaş saraylarına ekir etdi. Bu vaxtda mescitte addiği bir kengaş kurultayları. Aşametlik bunda parlament binaları yok. Şu devletinin işlerini bir taraf kılıdığan, meselelerini el kılıdığan, meslehet sorunlarına Abdullah ibn Abbas'ı Ömer ibn Hattab küçük. 20 yaşından aldı kendindeki bala atak şu vaxtda. İlvalatdı. Bir kısım sahabeler bir kısma bop kılattı hem de lekin mavu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in duasına erişken fakih degendek mezmunda hitap kılattı. Resulullah'ın demek duasının şerifiga dünyadalam erişken büyük. Bu dinde fakih buluş meselesi acayip kattı işler. Bu dinde okulanmadan fakih bulanmaydı. En mühim, nazuk, inçik taraflarını bağlaş birbiriga. Bağlagandan serit okugan fıkhi meselelerini emniyetki bağlaş, tatbiqlaş. Bu nazuk mesele. Mana muşundaq meselelerini hal qila oladigan, şun neçe minglagan xavarishlarni raddiya berish orqali, o'zining so'zi bilan, o'zining go'shi bilan o'zini qo'rish orqali bu musulmonlar tarafiga qaytirib ekkagan odam bu. Faqihligidir. Yani birisi Abdullah ibn Abbas'ınki tabiiy ham zekilikka chiqib turyapti. Peygamber sallallohu alayhi vasallam emniyeti su ekib qo'yinglar demagan. Rasulullahning darhol kirib ketganini ko'riblar. Bu su ekiliblar Rasululloh chiqadigan joy qilib o birini oldi qo'yib qo'ygan. Rasululloh hayronlikda kim qilib qo'ydi mani deb ibn Abbas degandikilar Rasululloh xursand bo'lib duo qilgan. Bu nima degan vaqtida Abdullah ibn Abbas'niki yana bir zeki, zerakligi chiqib turyapti. Bu kichik vaqtda tig'i 10 yaşındaki aldı kendiki vaqtlar ma'u. Rasululloh o'ylab ketgan vaqt shu 12-13 yoshlik bola. Şonlaşqa Peygamber sallallohu alayhi vasallamning duosinin barakatidan bu odamniki 1660 tane hadis rivoyat qilgan taxminan. Demak bu hadisda yana bir biz o'rganadigan nuqta, bizga bir odam yaxshilik qilgan bo'lsa, uningga ait go'zal tilaklarni, yaxshi duolarni qilishimiz bu bir sünnetlik çıkıp duruyordu. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ve ala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik bölümde biz tüvendik babını okuyumuz. Bu babda meyli çoğu taharet kılsın, meyli küçük taharet kılsın, kıblege oldun kılışkı bulmaydı. Fakat bir tomning ichida yoki bir imorat binoning ichida bo'lsa, ya'ni to'sanjiba yerda bo'lib qolgan ahvol ostida bo'lishi mumkin degan bab haqida. Buning tafsilotini biz hadisning ichidan bilaylik. Bu 144-numurlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga odam hadis so'zlab bergan edi deydi. Odam bu yerda Adem ibn Ebi İyas İmam Buxori'ninki ustozlardan bo'ldi bu kishi. Bu zot deydi bizga Ibn Abi Zi'b hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiniki tarjimalimi boshda o'tgan. Bu kishi deydi bizga Zuhri hadis so'zlab bergan edi deydi. Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri nechiqatim o'tdi. Bu zot deydi hamda Ata ibn Yazid Leysi degan kishi hadis rivoyat qiladi bu yerda. İmam Zuhri'ninki ustozi bo'ldi Ata ibn Yazid degan bu zot. Bu büyük o'zi Şamda tug'an tabiin deyildi bu odam. Chunki Şamning Ramlada tug'an. Ramla hozir Falastin doirasida tug'di deyman. Bu odam 107 yoki 105 yillar atrofida 82 yoshda o'lib ketgan.
Bu zat Ebu Eyyub el-Ensari dinledisi rivayet kılıyor. Ebu Eyyub el-Ensari neydi? Büyük sahabe. Asli ismi Halid ibn Yezid. Ensarilarınmış o. Beni Neccar cemaatidir. Beni Neccar cemaati Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki çoğun anısı taraftan Resulullah'a uruq tuqqan kidalar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki dadısı Abdullah'ın kabrisi mi? Beni Neccar cemaatide şu koyulgan şu cemaatte. Beni Neccar cemaatininki üyleri hazırmış şu Medine'deki Haram mescidinin orulları bütün aşağıyla Ensarilardan boğan Beni Neccar cemaatininki aile kuruları buludu. Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine'ye kelgan vaqtida meyli kichik vaqtida kelgan, 6 yosh vaqtida bir kelgan. Shu vaqtida Beni Neccar cemaatida shu yerda mehmon bo'lib qaytgan. Dadasining qabrisini yo'qlagan shu vaqtida. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem peygamber bo'lib Medine'ye hicret qilgandan keyinmi Peygamber aleyhissalatu vesselam Beni Neccar cemaatining aile qurusi tushgan. Mana Resulullah'ni mehmon qilgan Ebu Eyyub el-Ensari degan kishi mushu bo'ladi. Bu kishi Badr urushi qatnashgan, Aqaba bay'atlariga qatnashgan. Eng muhimi Peygamber aleyhissalatu vesselam bütün peygamberlarning sardori bo'lgan bu zot mehmon bo'lib tushgan bir uy. Ebu Eyyub el-Ensari'nin uyi. Bu uy hozirgi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki mescidinki qibla tomda. Yani Resulullah salamını berip chiqqandan keyin biz 20 metr bilan 25 metrning oralig'ida ishdan chiqib o'n qo'l tirab maqsaq, egilib shu joylar Ebu Eyyub el-Ensari'nin uyi. Ebu Eyyub el-Ensari nayet büyük sahabe. Nurgun urushlarga qatnashgan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilan 150 tane hadisini bizga qoldirib ketgan. Bu ilmiy jihatdagi bu odamniki ufqi bo'ladi. Ebu Eyyub el-Ensari 50-yili Hicriye'nin 50-yili Muaviye'nin zamanında Muaviye'nin oğlu Yazid ibn Muaviye'nin komandanlıqdagi urushga qatnashib İstanbul'da qadimgi Konstantin'da o'lib ketgan. Şu urush mezgillerinde kesel o'qilib, kesel ig'irlashgan vaqtida meni mushu dushmanninki yaqin joyiga kirib ko'minglar deb qilinglar degan. Demek Ebu Eyyub el-Ensari'nin kabrisi hazır Türkiye'de sepilinin astıda, kadim sepilinin astıda. Hem de bu zat Ebu Eyyub el-Ensari şunaqdaydı. Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan edi. Sizlarning biringlar cho'ng ta'rif qilmoqchi bo'lsa deydi. Bu yerdagi el-g'oid degan kelime Araplarni inchik ishlatgan bu lug'atni. Araplar nijaset kelimelerini tilda elip cümleydi. Bu bir edep kaide. Edep kaide. Yaki siyette, yaki poqetetti diyendek manda kelimini estaizu billah Araplar aynı vaxtada işletmeydi bunda udul kelimelerini. El-g'oid degan narsa yerning ichida bunda pes bir daldolalıqdek joyini g'oid deb ataydi. Asli yer bir tuproq qartlagan kelime. Endi işte bir taharat qilmoqchi bo'lgan vaqtida Araplar işte cho'nqo'roq, ozg'alroq, daldroq yerga berib cho'ng taharat yoki kichik taharat qiladi-da. Ash yerning nomi bilan keyin bu iste'mol jihatda taharat qartda ishlatilgan bu g'oid degan kelime. Yani demakchi o'g'li Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizlar mushtaq bir taharat qilmoqchi bo'lsanglar deydi. Yani bizim Uyg'urlarningki shu taharat qilish, cho'ng taharat, kichik taharat degan gapi nayt yaxshi ishlatilgan bu jihatda, nayt adab qoida, yo'singa qarta. Qibliga oldinimi qilmasin, qibliga keyinimi qilmasin deydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Taharat qilganlar. Lekin sharq tarafga yoki g'arb tarafga qaranglar degan. Peygamberimizin bu hadisi tug'damış edi. Hem biz bu hadisni şu burun o'qigan vaqtimizda, vatandagi vaqtimizda biz tushunmagan. Chunki vatanda qiblimiz g'arbga qaraydi. Bu g'arbga yoki sharqqa qaranglar, qiblaga oldinni qilmang deydi. Bu qanday tushunamiz deb bilinmagan. Madina kelgandan keyin shuni his qildikki, asli Madinada
qibla sharq g'arb bilan munosabati yo'q ekanda, qibla janub tarafga qaraydi ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam tarat qilgan vaqtida shuni sharq tarafga yoki g'arb tarafga qarab tarat qiladi ekanda. Madinaning sharqi, Madinaning g'arbi qibla emas ekan Madinada. Demak, bu hadis nimaga qarta deyilgan deganda, mush qiblasi sharq va g'arb tarafga qaramaydigan kishilar mustaqillanadi degan. Ammo bizga o'xshash Türk diyarlarida, O'rta Osiyo rayonlarida g'arb tarafga qiblas qaraydigan ummatlar, musulmonlar unda qilishga bo'lmaydi. Endi qiblaga oldin qilish masalasida, mayli keyin qilish masalasida bitta cho'ng tarat kichik tarat qilgan vaqtida, mayli qurilish bor binoning ichida bo'lsin, mayli shu keng dalada bo'lsin, bu qat'iy oldi keyin qilishga bo'lmaydi. Bu harom deb qaragan Hanifi mazhabkilar. Ama Şafii mezhepte İmam Malik rahmetullahi aleyhinki, yani bu başka mezheplerde, bir kısım mezheplerde dallar da aldı keyin kılış şeklinde ama bina imaretinin içinde o meyle dep qaragan. Ama bir kısım fakih ulamalar kıblege oldun qarab taharat qilishga qat'iy bo'lmaydi, ama keyin qilib qolsa onun günahı sel yengilroq deb qaragan ulamalar bo'lgan. Demek mi şu qibla tarafga mayli cho'ng tarat qilish, mayli kichik tarat qilish, bu bir hurmatsizlik asosidagi masalalar. Qiblaga qarab tukirish kim bo'lmaydi, tarat qilish kim bo'lmaydi. Bu islom axloq qoidalaridagi bir yo'sin hamda. Undan boshqa shu sharq va g'arb tarafga qarab tarat qilinglar Madinada degan bu tushunchaga nisbatan ulamalar, bular İmam G'azzali rahmatullohi alayh mushu hadisdan dünya tötki bölündü. Dünyada töt taraf var degan yakunni mush hadisdan keltirib chiqargan. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh bugün taharet hakkında sözlep tövendeki babını bizge sunuptu. Yani ikki kishi ustida tahorat qilish yoki tahorat qilgan kishi haqida. Bu yerda tabarraz degan lug'atni ishlatgan. Bu amaliyotda keng bunda dalada tahorat qilish qadimda umumlashgan avval bo'lg'achqa, mush lug'atni ishlatgan amaliyotda bu so'z mana keng yo'riq dala degan mazmundagi gap hamda. Yoki dala faoliyat qildi degan mazmunda ishlatildi. Bu keyingi mezgillarda istimal ma'nosi, yani tahorat qilish, hojat qilish degandek ma'nolarda ishlatilgan. Bu yerdagi libnatayn degan ikki qish degan bo'ldi. Bu qishniki pishqishni ko'rsatmaydi, bu xam kesakni ko'rsatadi bizning yezi sahrolarimizdagi. Shu qilib qo'ydigan shu qishni ko'rsatadi. Ayni vaqtida o'silish uchun ham arablar Madinada mushu qishni qo'yib, shundan uyasi kerak. Bu 145 numaralı hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Abdullah ibn Yusuf at-Tanisi nomi bilan boshda o'tgan. Bu zot deydi bizga Malik xabar berdi dedi. İmam Malik rahmetullahi aleyh shu. Bu kishi Yahya ibn Sa'id al-Ansari bu kishidan rivoyat qilyapti. Yahya ibn Sa'id degan kishi, ya'ni Yahya ibn Sa'id al-Qattan deb bir kishi var. Lekin bu oldidagi 3 raviyning tarjimali başta neşqittim tekrar holatda o'tib bo'ldi o'g'ay. Bu kishi hamda Muhammad ibn Yahya Habban degan kishidan hadis rivoyat qilyaptilar. Bu zot bo'lsa hamda o'zi ansariylarniki shu Bani Najjar jamoatiga tutishadigan odam bo'lib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki masjidida bu odamniki maxsus dars o'qitadigan bir supsi halqısı bo'lgan ayni vaqtida. Demak, Madinaning doniq olimi deyishki bo'ldi. O'zi shu Madinaniki muftisi bo'lgan, nayt ko'p hadis rivoyat qilgan buyuk allomalardan. 121-yili Madinada o'lib ketganligi tarix kitoblarida xotirlangan. Bu Muhammad ibn Yahya degan kishi o'ziniki tog'asidan hadis rivoyat qilyapti bu yerda. Tog'asi bo'lsa Vasi ibn Habban degan kishi shu. Vasi ibn Habban. Demek undaqda bu kishimi ansariylarning Bani Najjar jamoatidan deyishki bo'ldi. O'zini ishonchlik kishilardan.
bu kishi haqida xilma-xil qarash var. Bir qism kishilar bu sahoba edi, kichik sahoba edi deganlar bo'lgan. Bir qismlar yo'q, bu tabiin. Buning dadisi Habban o'zi sahoba edi deb qarg'uvchilarmi bo'lgan. Muhim hamda hadis ilmi jihatda ishonchlik degan bahoga erishgan. Buni ayt muhim baho hamda. Bu zot Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu rivoyat qilyapti. Umar ibn Xattobning o'g'li. Hamda Abdullah ibn Umar da'vatida bu mazmunni vasi Abdullah ibn Umarning deganligini bu yerda hikoya shaklida da'vatida. Abdullah ibn Umar manda da'vat qilgan, yak manda deydigan edi. Bir qism kishilar deyapti deydi. Sen taharat qilmoqchi bo'lsang, mayli cho'ng, mayli kichik taharat qilmoqchi bo'lsang, qiblaga oldingni qilma, keyin Baytul Maqdisga oldingni qilma deb deyapti. Taharat sunduğa vaqtida qiblaga qarama demakchi. Ya'ni bu yerda yana bir iboratni qo'shyapti. Baytul Maqdisga unda qilma debdi deydi. Chunki Baytul Maqdis Kabe Baytullahga qarashdan burun Baytul Maqdis musulmonlarning namoz o'qiydigan birinchi qiblasi edi. Abdullah ibn Umar yana mundaq deydi. Gapni bir deb bo'lib, buni inkari shaklda demakchi. Bir kuni bizning uyimizning o'g'isiga chiqqan edim deydi Abdullah ibn Umar. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning ish chiqishining ustida Baytul Maqdisga oldin qilib taharat sundug'anligini men ko'rgan edim deb. Yani demekçi bo'g'ini Abdullah ibn Umarninki nazarida agar dalada bo'lsang, sahrada bo'lsang, ochiq maydonda bo'lsang, Baytul Maqdisga na Kabe'ga oldini qarab, ya keynini qilib, ya oldini qilib taharat sundurishingga qat'iy bo'lmaydi. Biroq bunda uyning ichida, oilaning ichida tam to'sanchi bayat bo'lib qolsa, bu bo'ladi degan qarashni yakuni bermoqchi. Hamda Abdullah ibn Umar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki ayali hapsinin inisi buludu. Bu evvel nerede yüz bergen degende hapsinin öğünün ögüsüz yüz bergen. Şu öğüdü yüz bergen hem de. Şu ögüzü çıksam Peygamberimizin açta taharat kılıp atkallıqını ben kögendim deyip açısının öğü kege vaxtıda, çige vaxtıda boğa evalga bu hem de adette. Hem de Abdullah ibn Umar atayın hem Resulullah'ın evirtige o evalga qaraş için çıkmıgan. Ma'lum bir ish bilan chiqqan, o'g'ziga chiqqan deyilgan, hamda bir yerdimda bir ko'langini ko'rgandiki, odamning darhol diqqatini tortdi. Qarsa payg'ambarimiz darhol shu ish qilishning ustida ta'rif qilib o'tgan. Shappi ko'zini tortgan bo'lishi mumkin. Shu bo'lgan avvallarni da'vatida. Men Rasulullohning Baytul Maqdis tarafga qarab ta'rif qilib o'tganligini ko'rgandim. Chunki bir qism sahobalar Abu Ayyub al-Ansari masalan başta deb o'tgandek Abi Hurayra, Maqil al-Asadi qatorliq sahobalar payg'ambarimizniki qiblaga oldingni qilmanglar, keyningni qilmanglar degan hadisni ya'ni mutlaq tushunib olgan, ommabop tushunib olganda har qanday sharoitda deb. Ammo Abdullah ibn Umarninki nazarida bu dala qartilgan deb Rasulullohning qilmishi orqali hadisni tushundirmoqchi, tafsir qilmoqchi bo'lyapti. Abdullah ibn Umar bu gapni deb bo'lib yana mundaq dedi. Vasi' qidatida bu gapni hadisni rivoyat qiluvchi dedi. Balki sen o'sha qo'sqa bilan qo'sqa bilan yo'tsin chaplab namoz o'qiydiganlar qatoridan ekansan-da deb shunaq debdi. Vasi' javob berib, "Ezbray Xudo bilmaymi juma?" deb salmoq javob berdi. Endi Abdullah ibn Umarning bu degini nima degini bu kinoya qilyapti. Yani bundaq qilib aytgan vaqtida bu qashqacha bir gap qilyapti bu yerda. Nemishqa deganda namozda sajda turgan vaqtida qo'saq bilan yo'tini chaplab o'qish xato bo'lmaydi. Yani sen bir sunnatni bilmaydigan bir o'xshamamsan deb kishiga bir kinoyalik holatda gap qilyapti. Bunlar deyishi orqali hamda sen dalada taharat qilgan bilan uyning ichida, tomning ichida taharat qilganlikka farqini sen ayirib muomala qil juma demakchi. İmam Malik rahmetullahi alayh mushadiki avrak degan masalani lug'atni tushuntirib kelib, ya'ni
Şu yerden qo'saqni ko'tarmay, şu yerga chaplab sajda qildigan odam deb tafsirlagan. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuning nazarida kiyim kiygan vaqtida shu avratni yepib qilganga o'xshash tammo shu avrat bilan qiblaning orasini yopadigan bir to'sanchi bo'lib tura oladi deb qaragan bo'lsa kerak deb ishora qilibdi Anvar Shakashmiri rahmatullohi alayhi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet münasebetlik tüvendeki babını okuyumuz. Ayollarının özünki şu hacetini ada kılış için sırtı çıkışı yani öbürüne çıkışı hakkında. Bu haqda qanday mezmunlar var? Bu haqda biz to'xtalib o'taylik. Bir nuqtani bir yerda eskartib qo'yaylik bu yerda. Bu islom dini bu taharat to'g'riliqmi, holat to'g'riliqmi gap qildi ekan deganday gapsiz bo'lmasin. Bu islom dinimiz insonning dunyoda duch keladigan cho'ng va kichik hamma jihatdagi ishlarga ayrim duch kelayotgan masalalarga qarta mayli cho'ng bo'lsin, mayli kichik bo'lsin, bunga bir yo'l xaritasi chizib bergan. Qanday minishni, qanday qilishni bir o'lcham qilib bergan bir mash'al, bir nuroniy bir yo'l hamda. Shuni bu yerda tarat qilish to'g'riliqmi, cho'ng davlat qurish to'g'riliqmi, Xudo bilan bo'lgan, inson bilan bo'lgan munosabatlar to'g'riliqmi, Alloh subhanahu va taolo ve Allah'ın peygamberlere bu cihetten ayette inçike noktalarını tatip insanlığa, Müslümanlığa bunu eskertip verip ötken. Bu 146. numaralık bu hadise İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi şundak deyip bizge Yahya ibn Bukayr hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişi deydi bizge Leys hadis sözlep bergen idi deydi. Leys bolsa bana Uqayl Muhammed ibn Müslim ibn Şahab Zuhri'den bu kişi Urve'den Urve Ayşe radhiyallahu anhadan hadis rivayet qilib bergan edi deydi. Bu ravilarniki hammasiga tarixi shu Badul Vahiy degan bobda bölümde o'tib bo'lgan. Shu yerga murojaat qilishinglarni so'rayman. Ayşe radhiyallahu anhaniki so'zida Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki ayollari kechida manasi degan o'ringa hojat uchun chiqadi deydi. Manasi degan hozirgi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki qabrsiga salomni berib chiqqandan keyin Udul tarafda Baqiy qabristonlik bor. Bu ayni davrdagi Baqiy qabristonlikdagi bir do'nglik, bir to'pilik. Shu yani burun manasi deydi. Hozir bu hamda shu Baqiyninki doirasi kirib ketgan yoki Baqiyning atrofidagi bir joylar. Baqiy hozir qadar yani shu yerdan qarasak Rasulullohning shu üyesini çıkıp qarsak yani dönlük bite. İbaretim kepti ve huve sa'idun afyah. O naat ken ketken bir töpülük idi dedi. Peygamberimizin ayolları gündüzü çıkmay keçide aşağıya taharat kıyılı çıkarttı keçide. Ömer radhiyallahu anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam'a maslahat berip ya Resulallah ayollarını bir çekligen bozdur ve çıkmasa depti de. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem unda qilmagan edi. Resulullah yani sal jim turgan, sukut turgan. Arlıqda Savda bint Zam'a Peygamberimizin ayollaridan bu ayolmu. Başka ayollar qarğa vaqtida usqunga ait yo'g'on, gavdlik cho'ng ayol ekanda. Ma'lum bir kechasi kechda chiqibdi-da, bu egiz ayol bo'lgandan keyin Ömer to'lab, "Ey Savda, biz sizni to'nib qoldik." debdi. Ömer'nin bu yerda degan gapi bir chiqmasangiz bo'ldi deb Peygamberimizningki oil tavobotiga bo'lgan bir qattiq yaxshi ko'rganlikda bu kishi yaxshi odamlar bo'ladi, yomon odamlar bo'ladi, ko'chirgan uchraydi. Bir chiqmasangiz-chi deb da'vatgan gapimda. Bu bir hijab oyati tushsa, butun badallarini, yuzlarini yepib, uydan chiqmaydigan bo'lsa deb. Şu maqsad shu Umarniki. Allah subhanahu va taolo shundan keyin oyatul hijobni tushirgan deb. Hijab oyatini. Bu hadisda hijab oyatininki mush vaqadan keyin tushganligini debdi.
Əməliyyatda hicab ayeti Zeynep radıyallahu anhanınki qıssıga münasibətlik. Buna da inaraq bayan qılınğan. Amma Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu əzəldillan, başdillan bir hicab ayetinki tushishini bək arzu qilgan. Peygamberimizki bir neçə qitim Resulullah tavsiya bergan, maslahat bergan. Lekin haqiqiy tushgan vaqti Zeynep radıyallahu anhanın vaqasidan keyin. Amma Savd radıyallahu anha başqa rivoyatlarda keltirilishicha hijab oyati tushgandan keyin bu yana sirtga chiqqanda, chiqqan vaqtida yana biz to'nib qoldik deb Umar radhiyallohu anhu shuna deganda, Umar radhiyallohu anhu hatto bu talog'im chiqmaslikni orzu qilgan bu vaqtlarda. Shunga Savd radhiyallohu anhu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga qashqa kirib Umarning degan so'zini yetkazgandan keyin vahiy tushib, o'zinglarning oyitinglarga chiqsanglar bo'ladi degan vahiy tushirilgan. Demak, bu yerda hijab oyati mushu Savdga gap qilgan vaqt bilan Zeynep radhiyallohu anhaning vaqasi orliqi tarixiy paytga yaqin zich bosqich o'g'ashqa hijab oyatining tushganligi ma'o Savd radhiyallohu anhaniki vaqaligidimi qayd qilingan. To'g'risi Zeynep radhiyallohu anhaniki vaqasi. Biz bu hadisdan ham ayollarniki o'ziniki ehtiyojiga haj uchun o'zi chiqsa bo'lganligi, bunga cheklim yo'qligi chiqib turyapti. Hatto buni Umar radhiyallohu anhu to'sash kuchigan bo'lsa-mu, Alloh taolo yana ruxsat qilgan. Yana bir tarafdan ham Umarniki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni va Rasulullohning oila tavobatini naqadar yaxshi ko'rdiganligini bu mazmunlardan ko'rib turyapmiz. Uningdan boshqa 147-numurlik bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Zakariya hadis so'zlab bergan edi deb shunaqlaydi. Undaqda Zakariya degan kishi kim bo'lsak, Zakariyaning ismi Zakariya ibn Yahya ibn Solih al-Lu'i, kunyasi Abu Yahya. O'zi Balaxliq tigi. Balax Afg'onistondagi hozirgi Kabul atrofida. Balax ayni vaqtda cho'ng bir iqlim hamdi u. Shu ayni davrninki faqih, katta allomisdan, cho'ng buyuk hofiz, muhaddislardan sanaladi. Bu zat 230-yili Bag'dodda o'lib ketganligi va qabrsiniki shu yerda dafn qilinganligi xotirlangan. Bu kishi deydi bizga Abu Usama hadis so'zlab bergan edi deb shunaqlaydi. Abu Usama'ningki ismi Hammad ibn Usama. Bu kishiningki tarjimali boshda o'tgan. Uningdan boshqa Abu Usama Hisham ibn Urvadan. Hisham ibn Urva ibn Zubayr. Yani Zubayr ibn Avvamniki nevrisi, Abdullah ibn Zubayrning jiyani bo'ldi. Tarjimali o'tgan. Bu kishi dadisidan hamda. Biz necha qatim ta'kidlab o'tdik. Ko'pincha bu ayni vaqtdagi olimlarniki ilmini taqatgan kishilar o'ziniki jamiyati, o'zining oilasidagilar ko'proq kuchigan. Bu biz bugungi kunda biz o'rganish tegishli bir tema. Dada yoki ona o'zining bolalariga ta'lim tarbiya berish uchun avval o'zi bilish kerak. Bilmagan narsani o'rgatgili olmaydi. Bilmagan narsani degili olmaydi. Demak, bir ota-ona bo'lishdan burun ota-ona bo'lish loyiq sifatlardan, ya'ni ilm sifat muhim bu yerda. Bu kishi Urvat ibn Zubayrdan dadasidan rivoyat qilyapti. Urvat ibn Zubayr onasining singlisi, ya'ni Asma bint Abu Bakr Siddiqning singlisi Aisha radhiyallohu anhadan rivoyat qilyapti. Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de rivayet kılıp Resulullah mundaq degan. Allah Taala sizlarning hojatga chiqishinglarga ruxsat qildi dedi. Sirtga chiqishinglarga ruxsat qildi. Chunki endi Baqi qabristonligi bilan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ning uyining orliqi 300 metrdan 500 metrgacha orliq. Ya'ni bular nayt jiroq yerga berib tarat qilib kildimda. Bu yerdagi bir lug'atni eskartib qo'yaylik. Bu yerdagi baroz deb ba'ning fathasi bilan kelsa, bir kang dalin ko'rsatadi. Agar biroz deb zirlik lug'at bilan kelsa, shu odamniki maqatdan chiqqan cho'ng taratni ko'rsatadi. Aisha radhiyallohu anhaniki deyishcha, biz shu ayni vaqtida o'birni o'rinlashtiribganda uyga kichik qilib. Lekin biz bir xil ichimiz siqilib, huzur ololmaydik deydi. Bir xil azarlik his qilatdik deydi-da. Endi ta puraydi, uning issiq diyorlar chivin bo'ladi. Shuning bilan biz o'sha manosiqqa chiqishni yaxshi ko'ratdik deb
Bu yerda hamda bularni hamda uyga qamab qo'yishdan o'zing g'oyatiga chiqsa bo'ldiganligi haqida Alloh subhanahu va taolo vahiy orqali bu yerda ko'rsatmagan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi ve Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet münasebetlik bablarga dair bölümlerden uyda taharet kılış hakkı toxtalımız. Biz oldingi babda talağı çıkıp sırtda taharet kılış hakkında, çoğun taharet meni kichik taharet bolsun. Uyning sirtiga chiqib taharet qilish haqida to'xtalgandik. Hamda keyingi mezgillarda uy oila oromlarga o birni taharatxona solgandan keyin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ayollari sirtga chiqib taharatini bo'lmagan. Zarur ish bo'lsa uydan chiqmagan bular. Shuningdek Imom Buxoriy rahmatullohi alayh birinchi bobga, oldingi bobga munosib holatda keyindan bu bobni bu yerda qayd qilib aytilyotdi. Bu 148 numurluq bu hadisda shunday deydi. Bizga Ibrohim ibn Munzir degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu kishiniki tarjimali boshda o'tgan Kitobul Ilmda bu kishi deydi bizga Anas ibn Ayaz degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiniki kunyasi Abu Zamratul Laysi al-Madani nomi bilan Madinaning ayni davriga ishonchli katta buyuk ulamolardan. Nurg'un ulamolarda o'rgangan va ulamolarga o'rgatgan. Masalan, Shobat ibn Hajjaj ustozi bo'lsa, Imom Ahmad ibn Hanbal shogird bo'ldi. Bu odam Hijriyaning 200-yillari 96 yoshida dunyodan ayrilgan. Mushu 6 hadis kitoblarida Anas ibn Ayaz desa faqat mushu bir odam bor. Bundan boshqa Anas ibn Ayaz ismli odam yo'q hamda. Bu Allama Ubaydullah'dan hadis rivayet kılıyordu. Ubaydullah kim o degan vaqtida bu zat Ubaydullah ibn Umar nomi bilan mashhur. Yani Umar ibn Xattobninki o'g'li Osimning peydavirsi bo'ldi. Demak Umar ibn Xattob oilasidan bo'limi Madinada yashagan büyük allamildan. Bu hem de kichik tabiinlardan sanaladi ayni vaqtida. Öz davrdagi shu Madinaning eng katta büyük faqihleri, ulamolardan sanalgan büyük allamildan bo'ladi bu zat. Bu zat Muhammed ibn Yahya ibn Hayyandan rivayet qilyapti. Muhammed ibn Yahya ibn Hayyan Vasi ibn Habbandan. U kishi Vasi ibn Habbandan. Vasi ibn Habban Muhammed ibn Yahya'nın tağısı. Bu ishkalarniki tarjimali boshda biroz o'tdi bo'lg'ay. İki qish ustida tahorat qilish degan mazmundagi hadisda mushkalarniki rivoyat etdi. Bu o'tdi. Bu hamda shu Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhudan hadis rivoyat qilyapti. Bu hadisniki isnodlarniki aloyidliklari bu yerda 3 tabiin bor. Yani tabiin bir-biridan cho'ng kichik yoki davrdosh bir-biridan hadis rivoyat qilyapti. Yani birga sahobadan hadis rivoyat qilyapti. Chunki ba'zi bir qism ulamolarning ko'z qarashida Vasi ibn Habbanni sahoba, kichik sahobalar qatorida sanagan. Abdullah ibn Umar ham aniq sahoba. Demak sahobadan tabiindan hadis rivoyat qilyapti bu isnodda. Abdullah ibn Umar shunday deydi. Hapsining uyning o'g'isiga chiqqandan deydi. Ehtiyoj tufaylidan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın o'zining hojatini ravo qilayotganligini ko'rdim. Yani taharat ilayotgan yoki taharat sindirayotgan holatda. Demak shu cho'ng taharat bo'lsin, kichik taharat bo'lsin, tozalik uchun o'tgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qibliga keyinni qilib, Shamga oldin qilib dedi. Bundaqda Peygamber sallallohu alayhi vasallam hozirgi masjidningki qibla tarafda bu yerga keyinni qilgan bo'lsa, Uhud tog' tarafga oldin qilgan bo'ldi. Uhud tog' taraf va Sham taraf, Baytul Maqdis taraf bo'ldi. Undaqda shu uyning ichida, tom ichida bo'lsa, qiblaga oldi keyinni bo'lib qolsa kerak yo'q degan bir uchurni bizga bas kerak. İmam Buxoriy rahmatullohi alayh.
Bu 149 numurluq bu hadismi yuqorqi bobniki ostidagi bir hadis. İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi 149 numurluq bu hadisda bizga Yaqub ibn İbrahim degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Yaqub ibn İbrahimninki tarjimali boshda o'tgan, kunyasi Abu Yusuf Davraqi nomi bilan mashhur. Bo'libmi masalan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni so'yish imonning jumlasi degan bobda to'xtalib o'tdik bu kishi haqida. Bu zat deydi bizga Yazid ibn Harun degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimalimi o'tdi bo'g'ay. Ammo lekin bu kishi shu davrdagi nihoyatda katta buyuk mashhurlardan sanaladigan hafiz muhaddislardan. Bu zat deydi bizga Yahya hadis so'zlab bergan edi deb shunaq. Bu Yahya ibn Sa'id al-Ansari degan kishi. Bu İmam Malik'niki ustozi bo'ldi bu kishi. Bu kişinin tercümanım ötken. Bu zat Muhammed ibn Yahya ibn Habban'dın. Bu kişinin tağısı Vasi ibn Habban, Muhammed ibn Yahya ibn Habban'a degenken. Başta hadiste dedik ku. Bu adam bu kişiyi haberlendirip Abdullah ibn Ömer'ninki mundaq depbegelligini bayan qilib o'tibdi. Bir kuni uyimizning o'g'isiga chiqsam dedi. Başta hepsinin degan. Miyada uyimizning degan. Yani ağaçsın o'ynimi yani özünün deb yani bizlik birinci shaxs olmishni ishlatyapti. Demak bu yerda mol dunyo majiatda sening mening deydigan bir qarash yo'q ekanda shuni qaragan vaqtida. Ini ochilning orsida. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki ishki qish ustida Baytul Maqdis tarafga oldin qilib o'ltirganini ko'rdim dedi. Yani o bir neda o'ltirgan holatda. Undaqda Baytul Maqdisga oldin qilsa cho'qim qibla tarafga keyin qilgan bo'ladi. Bu vaqtdagi mazmunlarni tegishli gaplar boshqa hadisda va oldingi hadislarda o'tib bo'ldi bo'g'ay. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet münasebetli tüvendik babda mundaqdaydı. Su bilen yani istinca qilish. Endi bu istinca kelimesiga kelsak, bu aslida bu istinca degan so'z arablarniki lug'at iste'molida, til iste'molida bir qancha ma'nolarga egida. Masalan, ba'zida bu munosabatli egiz bir to'pilikni maqsad qilgan. Nimishqa degan vaqtida bir istinjaga borgan vaqtida yoki tarat qiyilib borgan vaqtida egizrak bir do'nglik berib, shuni o'ziga dalda qilib turib bu odam tarat o'tag'achqa keyin shu tozliq a'zoni tozlaydigan ma'noda ishlatilgan. Cham bilan, tosh bilan degandek. Ba'zida bu bunda daraxt kesish ham ishlatgan. Daraxt kesish degan ma'nosi bor. Chunki bu orqali cham orqali o'shadagi nijosatni kesib tozalab chiqaradigan gap. Shunga bu iste'mol ma'nida ishlatgan. Ba'zida men o'qigan ekan bunda yochiqini yasaydigan vaqtida bunda so'zashni bildirganda, so'zgan vaqtida shu tardiki masalan egiz bas toza ching bo'lmagan tarlarni kesib iletida tozalab chiqaradi. Bu ma'nida ishlatgan. Asl iste'mol ma'nosida. Yana birsi ma o go'shtni teri qilganini bildirdi. So'ngaklarni ilg'ab chiqaradigan. Yani birisi bunda to'ga so'ygan ma'nodimi, to'gning terisini ajratgan ma'noni bildirdi. Umuman elib o'tgan vaqtida belki istinja ma'nosi najva degan kalimadan kelib chiqqan bo'lib, bu yani ayirish, üzüp tashlash, kesib tozlash, retkisilesh degandek ma'noda ishlatilgan. Keyingi ma'noda bu islomiy diniy atalg'uda yoki arablarniki yana bir iste'molida bu shu ikki oldi keyni bo'lgan maq'atniki shu tozliq rayonida ishlatiladigan bir so'z iste'moliga aylangan. Endi bizniki bu yerdagi suvlar istinjo qilish degan ma'nodagi olimlarning yani faqihlarning iste'molida bu nimani bildirdi deganda oldi keyni ikki joydan chiqqan nijosatni yo'qotish, tozalash,
pakizlash degandek ma'noda ishlatildi. Biz hem tafsili ma'lumotni hadisning o'zidan bilaylik. Bu 150 numurlik bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abul Valid Hisham ibn Abdulmalik degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Abul Valid bu yerda kunyasi, asl ismi Hisham ibn Abdulmalik. Bu kishi İmam Buxoriy rahmetullahi alayhniki ustozlaridan. En bu adamdaki meşhur ismi nima deganda Abul Valid Tayalisi nom bilan. Başta tercümal öttü boğa şundaq demeyen qayt bir askar tayli. Bu adam Hijriya 133 yıl doğulup Hijriya 227 yılı ölüp ketken. Nəhayət köp uzun ömür ko'rgan, aynı davrdagi nəhayət katta muhaddislardan. Ulamalar bu kishi baho bergan vaqtida mesela İmam Ahmed ibn Hanbal bu adam bugün İslamning sheyxi degandek nomlanib bergan. Nəhayət ishonchlik, mazbut, hujjat xarakterlik adam degandek isbotlanimi, bayonlanimi, baholanimi ulamalar berib o'tgan. Nəhayət faqih, aqli kamil, ishonchlik shu davrdagi nəhayət mutlaq zirak ulamalardan sanaladi. Bu adamniki ustozlardan nəhayət bir-biridan ko'p, ammo bu adamning eng mashhur shogirdi İmam Buxoriy rahmetullahi alayh, İmam Abu Davud qatorliq hamda büyük hadisshunoslar. Bu adam deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Endi Shu'ba kim o? Bu nəhayət mashhur. Shu'ba ibn Hajjaj nomi bilan mashhur bo'lgan dağınıq muhaddis. Bir necha qism tarjimalar o'tdi o'g'ay, nəhayət ishonchlik, nəhayət abid, nəhayət mazmut, puxta, zirak adamlarning biri. Endi Shu'ba ibn Hajjaj o'ziniki ustozi Abi Muaz degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Abi Muazninki asli ismi Ata ibn Abi Maymuna degan ismi bor. Bu Abu Muazninki asli ismi. Bu adam hem de Enes ibn Malik'ninki şagirdi. Aslida Enes ibn Malik'ninki bir ozatkar desa ekanda. Bu adam undaqda shu Enes ibn Malik'ninki tarbiyasida yashagan, Enes ibn Malik'ninki bir o'quvchisi bo'ladi. Demak, tabiin degan bo'ldi bu adam. Chunki Enes ibn Malik sahoba bu yerda. Bu adam Hijriya 131-yilda o'lib ketgan. O'zi Basrniki nəhayət nurg'un katta ulamalarda va sahobalarda shu davrdagi sahobalarda o'qigan. Ulamalar bu kishiga baho bergan vaqtida İmam Nasai rahmetullohi alayh, Yahya ibn Ma'in, Abu Zur'a qatorliq mashhur hadis ulamolari bu odamni ishonchlik deb sifatlagan bo'lsa, Abu Hatim Razi o'xshash bir qism hadis olimlari bu taqdir jiti deb azroq ayblash ilib borgan. Shun qartab bir qism ulamolar ba'zi hadislarni toza inkari xarakterlik hadislar bor deb qaragan. Lekin İmam Zahabi rahmetullohi alayh o'z basirlik, hujjat adam degan. Umuman ilib aytgan vaqtida bu odam ko'p sondagi hadisshunoslarning nazarida ishonchlik ulamolar. Shunga Ibn Hibban rahmetullohi alayh bu odamni Kitabu Siqat, ya'ni ishonchliklar deydigan bir kitobi bor. Shu kitobda bu odamni bayon qilib o'tgan. Bu kishi deydi, hamda men Anas ibn Malik'ninki mundaq deganligini anglagan edim. Anas ibn Malik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng buyuk sahobalardan ham xizmatchisi. Bu kishi deydi, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zining hojatiga chiqmoqchi bo'lsa deydi, ya'ni cho'ng tarat yoki kichik tarat qilmoqchi bo'lib chiqqan vaqtida men va yana bir g'ulam deydi, yana bir qul xizmatchi birga barat to'xtaydi, chiqat to'xtaydi. Biz bir tulum su ilib olatdiqda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu suv bilan istinjo qiladi deb. Bu Anas ibn Malik'ninki Rasulullah'ninki taratdagi holatlarini bayon qilayotgan bir ko'rinish. Endi ulamolar orasida xilma-xil qarashlar mavjud. Istinjo qilgan vaqtida suv ham ishiltamdiq yoki chomni ishiltamdiq deb. Ammo ulamolar birdek ko'p holda su ishlasimi bo'ladi yoki chom bilan tozasimi bo'ladi. Ikkilasi durust. Ammo ham chomma unikidan suv ishlatgan bo'lsa, bu yaxshi, bu mustahab deb qaragan. Chunki Hanifi mazhabniki ulamolardan Ibnul Humam degan kishi ikkilasini sunnat deb qaragan o'z davrida. Suv ishlatishni bir sunnat, chom ishlatishni bir ayrim bir sunnat deb qaragan. Ibn Humamniki nazarida çünkü bizim zamanımızda adamlar nəhayət köp tomoq yeydi, şunun üçün bularniki tərit nəhayət quyuq suyuq keladi. Şunun işkilisini işletişimiz kerak degan. Agar bizim hazırki zamanımızı ko'rsak,
Bu adam nimedekin tan. Hem de hatta Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu'nun mu İmam Şafii rahmetullahi aleyh'ninki namlı kitabıda kayıt kılınan bir rivayette hem suni hem çamını işletkenligi bu kitapta bayan kılınıp ütken. Hem Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ınki bir kıtım o birine berip kilip su ekilinglar degenlikidin mundaq yakınga kelgan bu adam. Peygamber Aleyhisselam çokum o birine halaq bağın berip bulap onu yağı kilip anda su ekilinglar dedi istica qilish uchun. Peygamberimiz çokum deslepte bir yerde çamı işletken, çamı işletmese o birine qanda özü qopap bir yer kileleydi o, tazılmay turib. Degende bu adam. Muşu yakınga qarab turib Peygamber sallallohu alayhi vasallam bu yerda ikkisini tang ishlatgan deb yakunlagan. Shunun qargan vaqtida Enver Shah Kashmiriniki nazarida hem chamma hem su ishlatishni bu yerda yo'lliq va sunnat mustahab deb qargan bu adam. Şuna vatanimizda çoğun aynı devirdiki şu ehli ilimla kişilerge şu ta'lim tarbiya bergan vaqtida tarat meselelerinde hatta özümü avval bir o'birni berib chamma bilan bir toza etib ayrim bir istinja qiladi. Şuna vatanimizda yezli qishloqlarda tarat sundurdigan joy ayrim, mustahab xona deb ayrim istinja qildigan yer ayrim. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ve ala Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabında bugün taharet münasebetlik baptımındaqdaydı. Taharet ediş için su elip beriliş hakkında. Bundaqda bu babnınki iniq mezmununu bir hadisden özünü görüp çıkaylık. Hem İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bu yerge yeni bir kısturmunu bayan kıptı. O bosma Ebu Derda radıyallahu anhu'nunki sözü. Ebu Derda mundaq degan dedi. Ebu Derda kim o? Avval biz Ebu Derda'nınki kimlik bilen tanışıp çıkaylı. Bu kişi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'nınki en büyük sahabelerden. Sahabeler içinde hem qazi, hem faqih, hem Kur'an'dan ayet köp okuyduğun, hadisini xili köp rivayet kılgan ilmi cihetdeki futuqlarda bu adamınki. Büyük ensari sahabe. Bu kişi şu Bedir günüde Müslüman boğan gerek yani. Şunun için bu adam Bedir uruşu katlaşamagan buluş mümkün. Uhud uruşlarında Resulullah'ınki yine de boğan. Onun deyken ki bütün uruşlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki yine de birge hemdem de boğan. İbadetini köp kılıdığan, Kur'an'ı köp okuyduğan. Keyinki mezgillerde bu adam Şam'da tuğan. Çünkü Şam'ın Demişk'niki aynı vaqtida qazilikini qilgan bu adam. Ta Osman ibn Affan radıyallahu anhu o'lib ketgan qadar şu Şam'da yaşagan Demişk'da. Ebu Derda asli kunyas bo'ldi. Mesela Ummu Derda, Ebu Derda deb bu ikkidan ayol bularniki bir qissasi var, hikoyasi nayt meşhur. Bu ibadet münasebetlik. Çünkü bu adam pek ibadetga pek berilgan adam bo'lg'achqa biraz ayol bilan bu ikkisini orasida bir avvalli bo'lgan. Hatta oilasiga mo shu qaramaydigan holat bo'lib ketganda Peygamberimiz hem de bu Ebu Derda'ga azroq tuz tushmagan ibodatda bundaq bak urvatmaslik o'zini dunyolik jihatdanmi, ayollik munosabat, oilaviy jihatdanmi hammaning haqqini berish to'g'risida Rasululloh bularga yo'l yo'riq bergan. İsmi Uvaymir ibn Amir degan kishi. Yoki Uvaymir ibn Abdullah mı deyildi. Müslüman bo'lishdan bo'lin Ensarilarniki Hazraj qabilasiniki dаңlıq savdogar, tijoratchisi ekan. Bu musulmon bo'lgandan keyin tijoratni butun mol dunyoni tashlab, shu maxsus ibodatga yuzlanib ketgan. Şonlaşqı bo'lsa kerak, Ömer ibn Hattab radhiyallohu anhu'niki zamonasida Abu Darda radhiyallohu anhu'ni Şamga berib, Şamdagi musulmonlarga Qur'on o'rgatish, ularni diniy jihatda yetaklash, mushlarga buyurgan. Demek ahiri şu yerga berib shu ishlar bilan mashg'ul bo'lgan bu adam. Bu zatniki 179 tane hadis rivoyat qilganligi xotirlangan. Bu nayt zo'r ilmi xizmat. Bu sahobalar ichida nayt ko'p hadis rivoyat qilishdan birga masalan ilmda nayt yetarli odam deyishga bo'ldi. Nimishqa degan vaqtida
Aynı vaqtdagi sahabalar mesela ilimni 4 sahabadan qishidan ko'r deb izlanglar deganki. Bu Muaz ibn Jabel'niki vafotidan burun deyilgan gap. Bu 4'eylendan ilim izlanglar degan. Bu 4'eylen kim o? Bilsem şu Abu Darda, biri Selman el-Farisi, yani biri Abdullah ibn Mes'ud, yani biri Abdullah ibn Salam. Bu sahabaların xili çoğunlar boldu şu devirde, Muaz'daki devirde. Muaz ibn Jabal radhiyallahu anhum Şam'da ölüp ketken. Hem onun üstüne ait akıllık, bak zirek. Bu da ilimni okuş bilen, ilimni resmi mi da düşünüş bek mühim gap. Yani vakiga ameliyat tatbiklaş buna ait mühim nokta. Demek muş cihetten ait yeterlik bir kamil akıllığı sidişik oldu. Şunun asasen Ömer ibn Hattab radhiyallahu anhu'niki zamanında Bedir uruşu qatnashgan sahabalarniki oylik maaşı bir qadar yuqori davlatdan berdigan tartuq. Mush Abu Darda radhiyallahu anhu'ni mush Bedir g'azotida qatnashgan sahabalar bilan o'xshash miqdorda maash bergan. Chunki bu nayt aqlliq deganda Ömer ibn Hattabning nazarida nayt aqlliq kishi degan. Bu kishining aqlliligini Abdullah ibn Umar shunday bayon qilgan. Bizga mush aqlliq ishga dem haqida so'zlab beringlarmi? Aqlliq odamdan so'z angladi. Kim o deganda biri Muaz, biri Abu Darda. Balkim mushu jihatdan bo'lsa kerak. Umar ibn Hattab radhiyallahu anhu bu kishiniki moliya tartib jihatdan hali mukofotlarni bergan. Xo'sh, o'zimizning gapga qaytib kelsak, Abu Darda radhiyallahu anhu shunday deydi: "Sizlarning ichinglarda oyoq egisi, tarat suy egisi, yostiq egisi yo'qmi?" degan. Yani bunlar degini Abu Darda o'zi Shamda tug'an degan bir qism Iroqliklar Shamga borgan. Shamga borgan vaqtida Abu Darda radhiyallahu anhudan masalalarni so'rganda, siz kim o nalik deganda biz Iroqliklar degan bo'lar. Shu paytda sizlarning ichinglarda mush sifatlik odam yo'qmi degan. Bu kinoya. Bu kimga qartidi? Abdullah ibn Mesud. Yani Abdullah ibn Mesud oranglarda yo'qmi? Peygamberimizin yastıqını götürdüğün, asını götürdüğün, tarat suyunu götürdüğün, ondan başka hizmetini kıldığın, aygını götürdüğün neye basmış da adam da sormamışlar degan. Bu 151. numaralı hadise İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Süleyman ibn Harb hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi deydi bizge Şuabe hadis sözlep bergen dedi. Şuabe Ebi Muaz yani Ata ibn Ebu Meymune degan kişiden hadis rivayet kılıyordu. Bu kişi deydi men Enes ibn Malik radhiyallahu anhu'nun mundaq deganligini anlagan edim. Bu 4 raviniki tercümali başta ne çıktım ötdi. Hem de Enes ibn Malik radhiyallahu anhu mundaq dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam hacıga çıksa dedi. Yani tarat ağılı yoki tarat sunduğu çıkkan vaqtida Resulullah'ın izga men ve bizden bo'lgan bir g'olam, bir xizmatchi erişetdi dedi. Bu yerda bizden bo'lgan degan kelimadan bularning yani ansari ekanligi kelib chiqyapti. Lekin bir qism ulamalar yo'q, bu ansariylar qartilgan gap emas. Bu yerda jumlatul muslimin, umumiylik shu davrdagi musulmonlarni, ya'ni Resulullah'ning xoslari bo'lgan mesela Abdullah ibn Mes'ud qatarlıq mesela umum sahabeler ko'z tutilgan deydi. Agar bu Abdullah ibn Mes'ud bo'lib qolsa, buningdan maqsad bu kishi muhojirlardan bo'ladi. Demak, shu umum sahabelardan degan rivoyat nima qarash kuchliroq bo'lsa kerak. Demak, Anas ibn Malikning demoqchi bo'lgani biz bilan birga bir chilak yoki bir chaynak suv botdi. Payg'ambarimizning shu kendim bilib mingab qilatdiq deydi. Ba'zi rivoyatlarda bir tal hasibati deb mana bu rivoyatlar kelgan, balkim keng mazmunlar kelishi mumkin. Muhimi bizga bu yerda İmam Bukhari rahmetullahi alayhi bizga bir daha uchur tarat olmoqchi bo'lgan kishiniki keynidan mayli dadimiz bo'lsin, mayli onamiz bo'lsin, ya yashanganlar cho'ngli bo'lsin, mayli yosh cho'ngroq oqsoqollar bo'lsin, keynidan tarat suyini ko'tarib, ehtiyojli narsalarni ko'tarib billa olib borsa,
bu durust, bu yo'lliq, bu bir adab qoida, sunnat degan uchurini bermoqchi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad va ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet münasebetlik babda mundaq deydi. İstinja qildigan vaqtida suv bilan birga os ko'tarib minish haqida. Undaqda bu babniki tafsilotini biz hadisning o'zini ko'rib olaylik. Bu 152 numaralı hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Muhammed ibn Beşşar hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişi deydi bizge Muhammed ibn Ja'far hadis sözlep bergen idi deydi. Bu kişi deydi bizge Şu'be Ata ibn Abi Meymunadin Abi Muaz namıyla netkininiz öttü bu kişi. Bu kişi Enes ibn Malik radıyallahu anhu'nun mundaq deganligini anlagan ekan. Bu yerdeki İmam Bukhari'ninki meyli ustaz olsun ve ustazdan keyinki ravili olsun bu 5 eylen. Bu 5 raviniki tercümali başta net çıkıtım öttü. Mesela Muhammed ibn Beşşar'ını Bendar lakam bilen mi öttü. Muhammed ibn Ja'far'ını Gundar namı bilen mi öttü. Biz başta ne çıkıtım dep bulduk. Enes ibn Malik hemmelerine ait iniq. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki ait uzun ömür koygan. Resulullah'ın hizmetini koygan. Resulullah'ın hizmetini kıygan. 10 yaş vaqtidan tatiplam. Resulullah'ın etrafıda piqirab yürgen. Ballık hayatı Resulullah'ın öyle ötken büyük sahabelerden biri. Hazreti Enes radıyallahu anh şundaq deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam halağı çıqqanda ya halağı kirgen vaqtida men ve yeni bir hizmetçi bir çögün su ve bir hasa kötürüp alatdım. Su ile Peygamberimiz istinja kılattı deydi. Bu yerdeki hasa bunda qir adamlarniki tiyinib mandigan hasa var. Bunda hasada sal uzunroq bo'ladi. Burunqi zamonlarda ishlatilgan neyzlar va neyzdan sal qisqaroq bo'ladi. Arablarniki odatida has tutib manatdi burundan tatib. Peygamber sallallohu alayhi vasallam var. Şuna aynı vaqtdagi Habashistondagi podshosi Najjashi bir hasa Peygamberimiz so'q qilgan. Bu hasaniki uchida shu neyziga o'xshash adroq bir tig' bo'ladi-da, uchliq bir tig'. Bu nima qiladi degan vaqtida Peygamber sallallohu alayhi vasallam tarat chiqqan vaqtida qattiqroq ya bo'lsa ko'laydi. Ko'lab shu yerga tarat qiladi. Anda ba'zida Rasulullahning uyida o'birni yo'q desak vaqtlarda dalaga sirtqiroq chiqadi, odam ko'rmaydigan yerga bordi. Bu yerda hasharotlardan saqlanib qo'g'dilindi. Anda munofiqlar va yahudilar suiqasd qildigan. Bular qarta Peygamber sallallohu alayhi vasallam mudofaada turdi bu orqali. Anda ba'zida unda sanjib qo'yib, sitir qilib oldidan odam o'si bo'ldiganga masalan namoz o'qiydi. Yani bir şey mesela bazı holatlarda onu shunda sanjib qo'yib o'zining ridolarini otib, boshqalar ko'rib qolmasin deb o'zini dalda qiladi. Demak bu aslında aynı zamanlarda net xil alayda xususiyatlar bor. Bu hadisga Nazir ve Shazan qatorliq ikki muhaddis Şu'be radıyallahu anhu yani Şu'be rahmetullahi aleyh Şu'be ibn Haccac degan muhaddis şu kishi orqali yani mutabe qildi dedi. Bu mutabe deganimiz bu hadis istilohidagi bir atalg'i bo'lib, ma'lum bir hadisni bir ravi sahab o'xshash sahobidan ya ma'nodash yoki shu hadisning o'zini o'xshash sahobidan ma'noda shaklda va yoki harfiy ma'no shaklda rivoyat qilib oxirida masalan ikki ravi o'xshamaydi-da, lekin boshqa sahob o'xshaydi-da. Bu hadisni biz mutabe hadis deymiz. Agar shu yo'ldagi hadisdan birisi zaif, bir sahih bo'lib qolsa, yana bu hadis sahihlik darajasiga ko'tarilgan bo'ldi. Undaqda bu hadis Nazir ve Shazam qatorliq ikki odam tarafdan yana boshqa shaklda rivoyat qilingan deyilgan bo'ldi. Endi bu hasida Zucjumbat deydi. Yani ki Anasa degani tafsir qilib, Şu'be tafsir qilgan bo'lishi mumkin ya İmam Bukhari. U uchida azroq tig'va, uchliq tig'va bir hasa edi deb tushundirgan Anasani. Demek bu hadisde biz xilma-xil ma'nolarni tushuna olamiz. Biri qo'g'dinishniki muhimligi, yani biri has tutishniki, yani bir hadisda payg'ambarlarniki sunnati deydigan biz bunda bir hadis bor. Sahih zaiflik isim yo'q, ammo
Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki ko'p holda rasullar manganligi xotirlangan. Şuna biz O'rta Sharqda bo'libmi Arab yarim orlida ko'pligan shu badaviylar arablar aso'lab mangdi. O'zinki shu to'g'i vaqadigan, qo'y vaqadigan ya bozorga kirsa bir hasin tutib turdimda yo'lnib. Bu bir odatiy arablarniki. Yana biz bu yerdan o'rgangan bir nuqta Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu yerda bir xizmatini qilyotdi. Ishkilasi hur odamlar Anas ibn Malik bazı rivayette Abdullah ibn Mesud deyilgan g'ulam degan kishini. Ikkilisi hur odamlar. Agar shuna qulab qolgan taqdirda demak bularga adab qoida yo'sin o'rgatish uchun bunda o'zing shogirdlarini bir xizmat qilsa bo'ldi deganligim chiqib turibdi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharetki münasebetlik tövendeki babda mundaq deydi. 10 qo'li bilan istinja qilishning cheklanishi haqida deydi. Bu 153 numaralı hadis. Bu hadisde İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bizga Muaz ibn Fazala degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bundaqda bu kishi İmam Bukhari rahmetullahi aleyhniki ustozlardan sanıldigan büyüklerden. İmam Bukhari bu kişiden hadis rivayet qilgan. Bu kishi Sufyan Savriydan hadis rivayet qilgan. Bu kishiniki Basrda yashaganligi, Basrlik ekanligi chiqib turibdi. O'zi arablarniki Zahrani qabilasidan. Zahrani qabilasi Abu Hurayra radhiyallohu anhu'niki do'st qabilasi bilan birga yaqin. Demak bu tigi arab deyishki bo'ldi undaqda. Bu zot deydi bizga Hisham Dastuvai degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu yerda Dastuvai deb keltirishida bundan boshqa Hisham ibn Urva va boshqa nurg'un Hisham ismli muhaddislar bor. Bulardan farqlantirish uchun Dastuvai deb bu kishiniki laqabini keltiryapti. Bu zatmı şu Hicriye 154-yil o'lib ketgan. En katta büyük hadisshunoslarniki biri aynı vaqtida sahobalarniki davrda tug'ilgan. Bu Dastuva degan hozirgi İronniki shu Arabiston rayoni bor, arablar yashaydigan. Shu yerdagi bir yeza kenetning ismi. Bu cidden burun kiyim tikadigan, kiyim to'qiydigan işinden köp shug'ullangan odamlar bor ekan. Shu yezning kiyim ekilib sotgan ekan bu odam. Shunga bu odamni Dastuai deb bu laqabni bergan. Amaliyotda bu odam nihoyatda katta büyük muhaddislardan sanaladi. Ulamolardan, muhaddislardan Shobat ibn Hajjaj bu kishi haqida gap qilib Allah rızalik uchun hadis o'rgangan odamni men shu Hisham deb o'ylayman deb baho bergan. Boshqa ulamolar mazmut, ishonchlik degandek baholarni yog'dirgan. Bu kishining ustozlari ko'p, shogirdlari nihoyat ko'p. Masalan, Abdullah ibn Muborak, Shobat ibn Hajjajlar bu odamniki shogird bo'ladi. Bu Allama Yahya ibn Abi Kasir degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Yahya ibn Abi Kasirniki asli ismi Yahya ibn Salih at-Tai, Yahya ibn Abi Kasir nomi bilan mashhur. O'zi arablarniki Tay qabilasidan. Tay qabilasi arablarning ichida cho'ng mashhur qabila. Hatim Tai degan cho'ng bir sehi mard o'tgan shu qabilaning ichida. Shular bilan mashhur. Bu odam o'zi faqih, o'zi kichik tabiinlar qatorida sanaladigan tabiin faqih, muhaddis adam. Bu kishi 130-yillarning oldi keyinlarida o'lib ketganligi xotirlangan. O'zi nihoyatda ko'p ibodat qilgan adam. Madinada 10 yil turgan adam bu. Madinada. O'zi haqiqatparvar, haqiqatni so'ydigan, dumboqchi, chavoq cho'mmoqchqa o'z davridagi bir qism valilarniki xato siyosatlarini tanqidlab bu tayoq to'qmoq yeb qamchi yegan adam bu. Yani gapi degan bo'lgan. Bu odamniki mashhur gapidan rahat farog'at bilan u ilm o'rgangan bo'lmaydi
deb shunaq degan. Bu adamniki ustozlari bir-biridan sarxil. Masalan, Anas ibn Malik ustoz bo'ldi bu adamniki. Ondan boshqa yana bir necha cho'ng tabi'inlar bor. Bu kishiniki ustozi bo'ldi, Imom Avzoiga o'xshash. Bu adamniki shogirdlari ko'p. Ulamolardan Abu Hatim Razi degan muhaddis baho berib, bu ishonchli odamlardan hadis rivoyat qilgan odam bo'lib, bu odam ko'p jafo tortgan, zulmga uchragan, bir qism valiylarni tanqidlab siyosatini, shuning qamchisi, tayoq to'qmoqni yegan odam deb sifatlagan. Biz necha qatim biz tarjimonini aytib o'tgan Imom Zuhriy va Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhriy eng katta büyük allama. Shuna bo'lishiga qaramay bu Zuhriydan bekrak olim yoki ishonchlik degandek sifatlarni beradi deydi Shu'bat ibn Hajjajni. Hamda Ibn Hajar Asqalani degan muhaddis o'zi mazbut ishonchlik odam degan. Lekin bu odamniki hadis ilmida bunda mudallis deydigan bir atalg'i bor. Shu mudallis qilib qo'yadi deydi. Mudallis degan mavhumroq ravilarni mavhumroq bayon qilib qo'yadi demoqchi. Bu zot Abdullah ibn Abi Qatada degan kishini hadis rivoyat qiladi. Bu kishimi nəhayət katta shu davrdagi hadis rivoyat qilgan ravilardan o'zi Madinalik. Chunki bu odamniki dadisi Ansarilarniki Xazraj qabilasidan bo'ldi. Shunga bu odamni Ansari deymiz. Balasiga mush nisbat berilgan. Hamda Abdullah bo'lsa 95-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Lekin bu kishi hamdagi Ansarilardan bo'lsa-mu, keyingi mezgilda islom ishg'oliyat harakatlarininki turtkisida Xorason rayoniga birib makonlashgan. Shunga bu odamni Balxiy deb ataydi. Abu Ibrohim al-Balxiy deydi. Balx hozir Kabulning atrofi. Ayni vaqtida asosan Taharlar, Turkman, Turklar yashagan diyorlarniki biri. Dadisining ko'p hadis rivoyat qilganligi xotirlanibdi. Nurg'un ulamolar bu odamniki shogirdi. Endi bu adam o'zining dadisidan hadis rivoyat qilyapti. Dadisi kim o? Dadisi Abu Qatada al-Ansari. İsmi Haris. Yoki Amr ibn Rabi deb bundan keltirilgan. Bu Bani Salima deydigan bir jamoat bo'lgan. Bani Salima jamoati hozirgi ish qiblik masjid deydigan bir masjid bor. Shu masjidniki atrofi bularniki diyori. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bular shu Masjid Nabaviyga yaqin ya ko'chib kelaylik desa, shu yiroqroq hamda 6-7 kilometr kildi payg'ambarimizning masjidi bularniki uyi. Hozirgi Madinadagi Jami Islomiyniki atrofi shu Bani Salima jamoatiniki diyorlari bo'ldi. Payg'ambarimiz sizlarning izinglarga ajr berildi, jutinglarda malanglar turaveringlar degan. Shu qabila, shu jamoat tim bo'ladi bu odam o'zi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki davrida o'zi sal kichikroq. Shuning lashqa Badrga qatnashmagan. Ammo Badrdan keyingi urushlarniki hammasiga bu odam o'zi qatnashgan. Rasulullohniki eng buyuk chavandoz botir sahobalardan bo'ladi. 54-yili Kupida o'lib ketgan debdi, ba'zilar Madinada o'lib ketgan deyilibdi. Bu odamniki ilmiy jihatdan qo'shgan tuhfalar munoyati zo'r. Bu odamning 170 dona hadisi bizga yetib kelgan. Müslüman ümmetliğe. Demek bu adam deydi hamda Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mundaq degan idi. Sizlarning biringlar bir narsa ichmoqchi bo'lsa yoki issa qochig'i tinmasin dedi. Xalaga o birni kelgan vaqtida o'ng qo'li bilan jinsiy a'zoyini, ya'ni erlar o'zining jinsiy a'zoyini tutmasin. O'ng qo'li bilan uni surtmasin degan. Demak bu hadisda bu yerda o'ng qo'li bilan deb qayd qilishi hamda o'ng qo'li bilan istinjo qilmasin demoqchi. Bu bir islom pokizlik nuqtasi ilib etgan vaqtida islom diniki bir pokizlik ko'z qarashi bu. Bu yerda qochig'i tinmasin degani qochininki teshig'i tinish
maqsad qilingan birinchi shakldagi maqsadi bu. Yana biri hamda su ichgan vaqtida yoki ichgan vaqtida tinib, ya'ni üzüp, ko'tarib, tinğanda teshig'i tinsin, ichigi tinmasin degan tushunchani berish. Hamda buniki tibobat nuqtasidan nurg'un ziyonli tarafi bayon qilingan qochining ichiga tinish. Chunki biz mikrobni ichimizdagi mikrobni teshig'i chiqaramiz tiniq orqali. Bu mikrob yana qochiga tushadi. Bu ko'rinmas, ko'zimizga ko'rinmaydigan mikroblar. Bu mu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki şu 1400 yıllar burun möcizevi şekilde diyen bir hadislerindeki biri dişki oldu. İlimpen bunu bugün günde ispatlavatı. Bir yerdeki hem de bizimki cinsi azayını 10 koluyla tutmuş diye maksat asasen bir yerde istinca maksat kılınan. Yani o vaxtda taşı ölen, çamı ölen sürtüdüğü evvalla boğan diken. Yani 10 qo'li bilan tutib surtib qilmasin degan. Yana birisi hamda bu pokizlik ishiltimiz o'ng qo'lni. So'l qo'lni sal maynatroq narsalarga ishiltimiz. Tozalik ishlariga. Shu nuqtadan buni eskartgan bo'lishi mumkin. Hamda yana bir nuqtani eskartib qo'yaylik. Bu nemishqa bu yerda tinib, qochining ichiga tinmasin deydi degan vaqtida Bıraklam kötürep içken vaqtida bu yer tiniq meselesi üzish maqsad qilinaganda yana bir nuqtadan. Üzüp yutum içmegen vaqtida içken narsamiz oshqozonga besim paydo qiladigan yoki jigarga ziyon zahmat yetadigan yoki besim bo'ladigan avval bo'lganda tibobat nuqtasidan. Şunu maqsad qilgan bo'lishi mumkin. Yana bir shakli bu hayvonotlar asosan bir shu beshine so'q tiqqan barabarlam ko'tarmay ichib to'yg'ichilik to'xtamaydi-da. Yani bu hayvonlardan insonlarniki biraz farqli bo'lishini maqsad qilgan deyilibdi. Chunki tibobat nuqtasidan ham sunnat nuqtasidan ikkisini birlashtirib yutum ichgan vaqtimizda buna ait rahatlik, bedenimizge ait huzur bag'ishlaydigan bir ichimlik şerbet bo'ladi bu. Hem bu hadisni qo'llaydigan yana bir hadis bor. Biz suni Peygamber sallallohu alayhi vasallam ichinglar, uni o'zingizga besim qilib olmanglar. Biraqlab qoplab ichmanglar. Agar sho'rab yutum ichgan vaqtingizda ait singishlik, ait yiqishlik bo'ladi degan hadis bor. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitapta bugün taharetga münasebetlik bu meseleni o'tirib qo'yapti. O'ng qo'li bilan kichik taharat qilayotgan vaqtida, ya'ni tirnoq ichida siyayotgan vaqtida o'ng qo'li bilan zakarni tutmasin. Yani erlarga qaratilgan jinsiy a'zosini tutmasin degan bo'ldi. Bu 154-numaralı hadisde bizge Muhammed ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi dedi. Muhammed ibn Yusuf İmam Buxoriyning ayeti büyük ustozlaridan boshdan chiqib o'tdi bo'g'ay. Sahih Buxoriyda Muhammed ibn Yusuf ismi bilan kelsa ikki odam maqsad qilindi. Biri Muhammed ibn Yusuf Baykandi, yani biri Muhammed ibn Yusuf Paryabi. İkilisi şu Mavra Naharlik Türkistanlık ölüm aldı. Bu ne hem de şu qaysi bu Muhammed ibn Yusuf qaysi Baykandi mi yoki Paryabi mi deyish uchun shularni ustozlik qaraymiz. Agar İmam Avzoiyning ziyoratni Riyaz nima rivoyat qilgan bo'lsa, bu Muhammed ibn Yusuf Paryabi bo'ldi. Agar boshqa bo'lsa Baykandi bo'ldi. Muhammed ibn Yusuf aynı vaqtda g'oyatda da'liq hadis ulamolardan Sufyan as-Savriniki shogirdi. Hatta İmam Ahmed ibn Hanbal bu odamdan hadis yozgan. Demak İmam Ahmedning ustozi İmam Buxoriyning ustozi bo'ldi. Bu odam shu Falastinda turib oxirgi mezgilda shu yerda dunyodan ayrilgan, o'lib ketgan.
Hicriye 212 yılı ölüp ketken adam bu. Ulemalarning baholarına ait bir-biridan sarxil. İmam Zahibi rahmetullahi aleyh, İmam Hafiz İslamning şeyhi degan. Başqa bir qism ulemalar Parayobi ishenjilik, Şamning ustozi Abidi deb mundaq rostchil ishenjilik degandek mundaq baholar bu odamga yig'ib ketgan. Bu odamniki bir nechta kitobi borligi qayd qilindi, ammo bizga aniq emas bu kitoblar hozir masalan bormi yo'qmi yoki taba besib chiqdimi degandek. Bu zotlarda bizga Avzoiy hadis so'zlab bergan adi deydi. İmam Avzoiyning tarjimoni boshida o'tgan. İmam Avzoiy rahmetullahi aleyh Yahya ibn Abi Kasir degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Bu kishiniki asli ismi Yahya ibn Salih at-Tai, ya'ni arablarning Tay qabilasidan. Yahya ibn Abi Kasir nomi bilan mashhur. O'zining tabiinlarniki shu kichik tabiinlar iqimiga nima qatlamoq kirdi. O'zi faqih odam. İbn Hajar rahmetullahi aleyh bu adamga baho verib darajasini chiqarib, buni ishonchlik mazmut odam, lekin ba'zi hadislarni mursal yoki mudallas qilib qo'yadi deydi. Bu hadis ilmidagi bir xil istiloh, atalg'u. Bu odam hijriya 132-yil o'lib ketgan. O'zini bak ibodat qildigan odam. Madinada 10 yil tug'an deyildi. Bu kishini ulamalar ayni vaqtida urilganligini xotirlagan. Urilganligi deganimiz bir valiylar urganda qamchilab shu siyosiy jihatdan shunaqa so'z qilgan, qarish chiqqan. Bu odamniki mashhur so'zlardan ilmda rohat farog'at bilan ilmga erishgili bo'lmaydi degan. Bu kishi Abdullah ibn Abi Qatadadan rivoyat qiladi. Bu kishining tarjimalari tutingan hadisda o'tgan. Bu kishi dadasidan, dadasining ismi Abi Qatada tutingan darsda o'tdi. Kunyasi o'zi Ansari sahoba. Bu kishi payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilib mundaq Rasulullohning mundaq deganligini deydi. Sizlarning biringlar kichik tarat qilsa, ya'ni siysa, o'ng qo'li bilan zakrni tutmasin. Tungi iboratda surtmasin iborat ishlatilgan. Ya'ni istinjo qilmasin ma'nosi ishlatilgan. Bugungi iboratda siyganda o'ng qo'li bilan tutmasin deydi. Bundan degani yanıla o'ng qo'li bilan tozalamasin yoki surtmasin degandek mazmunlar bo'ldi. Yani istinjo qilmasin degandek. O'ng qo'li bilan yani istinjo qilmasin, qochig'i tinmasin. Bu hadisning tarjimalari nima shariat azroq o'tib bo'lgan. Qochig'i tinish masalasida tinmaylam ichgan vaqtida bu oshqozonga, bu jigarga ziyonli. Shuning uchun bu qochig'i tinib ichmasin deydi. Tingan vaqtida bir tiniqni chiqarish uchun qochidan biz og'zimizni bir tortibizda, kaynimizga bir tortib, tinimiz, qochini teshig' tinimiz. Ammo tiniq qistab ketgan vaqtida biz og'zimizni qochidan tortmay turib, qochig'i tinaversak, bizning tiniqimizdan chiqqan mikrob qochig'i tushadi. Bu ya'ni ziyonli, ham shundaqla jigarga, oshqozonga besim paydo qiladi. Eng yiqishliq suv ichish usuli yutum, rahat ichish. Demak biz bu bab munosabatlik tarifi bu hadisniki. Yani o'ng qo'li bilan siyvatgan vaqtida o'zining zakrni tutmasin deyilgan. Ammo buni Shanqiti hafizahulloh bu yerda zakar deb erlik lug'at ishlatgan bilan shu mayli o'zinki keyni bo'lsin, mayli oldi taraf bo'lsin, mayli mayli ayol bo'lsin, bu jinsiy a'zoni tutishga bo'lmaydi deb qaragan bu odam. Bu islom pokizlik adab qoidasiga bir yo'l yo'roq. Payg'ambar alayhisolatu vasallam buningda ma'lum bir maxfiy sirlarga asoslanib turib, shunday yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. O'ng qo'li bilan har qanday vaqt tutishga bo'lmaydi
cinsiy a'zoni deb qaragan. Bir qism ulamolar yo'q. Payg'ambarimiz bu yerda sivatgan vaqtda tutmasin dedi. Ondan keyingi vaqtlarda tutsa bo'ladi deb bunday qaragan. Chunki ba'zi asarlarda keltirilishicha o'ng qo'li bilan zikrni tutsa bir odamning aqli tuvallab ketadi deyilgan bir asar bo'lgan. Bu sahihliklar desa qanchalik bu bizga noma'lum. Ammo bu işte bir deyilgan bu mazmunda. Hatta Osman ibn Affan radhiyallohu anhu Rasululloh bilan ko'rishgandan keyin o'ng qo'lim bilan hayotimda men farjimni o'zim jinsiy a'zoyimni tutib boqmagan edim deb shunday degan. Demak, bu Shanqitiyninki nazarda elib etgan vaqtida o'ng qo'li bilan tutish bu harom deb qaragan, kuchliroq katta chon tutgan bu jihatda. Ammo bin Bazlar Salma Avdilar yo'q. Buni shu sivatqa vaqtda tutish cheklangan. Qava vaqtda tutsa bo'ldi deb qaragan. Ammo Rasulullohga ergishni xususida mutlaq bir hayotida tutmay o'tsa, buni inshaalloh ajr berilgisi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve min vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi sahih Bukhari namlı kitapta bugün taharet münasebetlik bölümünde taş bilen istinja qilish haqida mundaq deydi. Bu adamda taş bilen istinja qilish deb alohida bir bob keltirishninki sababi nima degan vaqtda bir qism ulamolar bo'libmi, Zohiriy mazhabning ulamolari va qisman Hanbali ulamolar suv bilan istinja qilishga bo'ldi. Taş bilan yoki chommi bilan istinja qilishga bo'lmaydi deb qaragan. Shuningdek Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bularga radiya asosida bu babni alohida gavjlik holatda bu yerda ko'rsatib kelgan. Bu 155 numurli hadis İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Ahmad ibn Muhammad al-Makki degan odam hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu İmam Buxoriyning ustozlaridan ismi Ahmad ibn Muhammad ibn Aun, yani Abu Walid Ghassani yoki Azraqi nomi bilan mashhur. Tarix Makka nomli bir kitob bana mashhur kitob. Şu kitobninki yozuvchisi keyingi bir Abul Walid ismi bilan mashhur bo'lganda, Abul Walid al-Azraqi deymiz. Şu adamning cho'ng dadasi bo'ladi bu. Demak, bu Ahmad ibn Makki degan bu adam ilm oilasidan kelib chiqqan buyuklardan. Makkada yashagan. Bu kishi Imom Malik rahmatullohi alayhi o'qigan va undan boshqa ustozlar o'qigan. Demak, bu Imom Buxoriyning ustozi. Nevrisi Tarix Makkani yozuvchi bo'ladi. Balki Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Makka Madinaga kelgan paytlarda ko'rishib shu vaqtida ustoz tutgan bo'lishi mumkin. Bu odam 222-yili o'lib ketgan. Endi bu zot deydi, bizga Amr ibn Yahya ibn Sa'id ibn Amr al-Makki degan odam hadis so'zlab bergan edi deydi. Endi bu Amr ibn Yahya kim o deganda Umaviylar xonadonligi davrida Amr ibn Sa'id al-Ashtaq deydigan bir odam Madinaga vali bo'lgan ayni vaqtida. Bu kishini Umaviylarning sultoni Abdülmelik ibn Marwan Şam'da o'ltirib, chunki ikkisi shu vaqtda huquq talashib, oraliqda surukilishib bo'lgan. Abdülmelikni aldab, buni o'ltirgan Abdülmelik. Kim bolalarni Madinaga yo'l silib etgan. Shu munosabat bilan bolalari shu Makkada yerlashib, Makkani makon tutib yashagan. Tigi Umaviylardan bularniki nasibi. Abbasiylarniki davlati qurilgan keyingi mezgilda bu shu vaqtlarda bular Makkada yashagan. Mana mushu Amr ibn Yahya shu bayatning o'ltirilgan Amirning nevrisi bo'ladi. Bu odam nurg'un ulamolarda o'qigan. Demak, bu oila bir ilmiy oilada turdi. Chunki ilm bilan, hadis bilan shug'ullanganlik chiqib turadi. Bu zot hamda o'ziniki cho'ng dadasidan rivoyat qilgan. Cho'ng dadasi Sa'id ibn Amr ibn Sa'id, ya'ni bayatning o'ltirilgan Amr ibn Sa'idninki o'g'li. O'zi ishonchlik tabiinlardan Abdullah ibn Abbas va ulardan boshqa sahobalarda o'qigan. O'ziniki o'g'illari, bayatning navrlari bu odamdan hadis rivoyat qilgan. Demak, biz bayatning deb o'tgandek bu bir jamoat, bir oila ilm bilan, hadis bilan
shug'ullangan büyük aile ekan. Bu zat deydi hamda. Çoğundası rivayet qilib, bu çoğundası Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan. Bu büyük sahabe, en köp hadis rivayet qilgan büyük, 5300'den ortiq Peygamberimizin sahabesi. Ebu Hureyre Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kendinden ergişip mağdım deydi. Resulullah özünün hacetiga chiqqan edi. Yani tara sunduruş yoki tarattil isteganda. Resulullah hech joyga qaramayli manganda. Resulullah'ın qishig'i yaqin kelsa mundaq dedi. Bana bir taş ekip bergin, bu taş bilen istinca qilib olay dedi. Bu yer estenfiz lug'ati, bu yer istinca ma'nisi kelgan. Yoki istinja qilib olay, yoki toza olay degandek ma'nilarda gap qildi. Lekin bana so'ngak, tizak ekib qolmagan dedi. Çünkü so'ngak bilan tizakda istinja qilish cheklangan. Bu jinlarning yemiki deb tasvirlangan. Payg'ambar Aleyhissalatu vesselam'ning qishig'i bir itkimda taş ekkeldim. Yoki chamma, taş ekkeldim. Resulullah'ın yeniga qo'yib Resulullah'ın qishidan ketdim. Peygamberimiz hacetini ravo qilib bo'lib, shu taşlar bilan ergashmi qildi. Yani sürtüp tozladi degan bo'ldi. Biz bu hadisdan bir necha xil yakunlarni chiqara olamiz. Birinchisi Peygamber sallallohu alayhi vasallam yo'lda mangsa, u yon bu yonga bunda sinchilab qarab ketmaydi. Tüp biz mang'atdi Peygamberimizning. Bu holatni bayon qilib turyapti. Yani birisi Peygamber sallallohu alayhi vasallam Ebu Hureyre'ninki her qanday narsalar istinja qilsa bo'ladi degan bir tushunchani berish uchun taşdan boshqa tizak bilan menga so'ngakka kelib qolmagan dedi. Bu eskartish beryapti-da. Bu yerda taş yoki chami deb buni taş deb bayon qilish sabab nima bo'lsa, Arab yarimorlar bo'lib Madina asosan taşliq rayon bu. Qo'li ko'proq uchraydigan taş. Şuna adet köprek uçurtduğun nersini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yoluqduğun nersini tilga ilgilib berdi. Ondan başka İmam Ayni rahmetullahi aleyh bunu bayan qilib, her qanday yemeklik bilan yani tazliq onu da işletishga bo'lmaydi. Xatva mesela ilim bor, qog'ozlarni ishlatishga bo'lmaydi deb shunaq degan. Bir qism ulamolar so'ngaki qiyos qilib, eynakda tazliq aytishga bo'lmaydi degan. Çünkü ciddi mümkün de. Bu bir akalli ahval. Bu hadiste onundan başka özünki yakın ballarını, yakın görgen adamlarını kemterlik noktası asasında buna hizmet kısasa, iş kıbursa bu boludu, yolluk diyen boludu. Bu hadis karta ulemalar arasında xilma-xil düşüncelerde bolgan. Mesela zahiri mezhepteki ulemalardan Davud Zahiri chammadan taşdan başqa har qanday narsa durus emas. Har qancha qog'oz bilan yoki boshqa narsalar aytgan bo'lsin, taşlan durus, taşdan başqa narsalar tozalasa, o kifoya durus emas, ado topmaydi, tozlangan hisoblanmaydi deb qaragan. Chunki bu zohiri deb aytilishlar har qanday oyat hadisninki shakli ma'nosini asos qilib olgan. Shu nuqtadan bu masalada chiqib turgan. Ammo Hanifi mazhabniki peshvolardan Ebu Hanif rahmetullahi aleyh nijasetni taziyalaydigan her qanday narsa bo'lsa bo'ladi deb qaragan. Chunki payg'ambarninki izi ummatga qanday qilishni o'rgatish. Yani bu orqali ummatga bir tozliq buyumini nima bilan ishlatish to'g'riliq narsani bildiryapti. Yani so'ngak bilan tizakni qilma degani qolgan narsaning hammasiga mutlaq ishlasang bo'ladi degan mazmun ne İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyh bu yakunni elib chiqqan. Chunki hamda ishiltish qolay bo'lgan narsa orqali o'rgatgan. Amaliyotda g'araz, maqsad bu yana tozlash, shuning uchun har qanday narsa durust deb qaragan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. İmam Buxari rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxari namlı kitapta biz bugün taharet münasebetlik bölümdeki tizak bilan istinja qilmaslik haqidagi babni o'qiymiz. İmam Buxari rahmetullahi aleyh bu babda qaysi hadisni misal keldi, qarab chiqaylik. Bu 156 numaralı hadisda bizga Abu Nuaym degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishiningki ismi Fazl ibn Dukay nomi bilan boshda o'tgan. Bu kishi deydi bizga Zuhayr hadis so'zlab bergan edi deydi.
Zuhayr ibn Muaviye el-Kufi nomi bilan boshida o'tib bo'lgan. Bu Zuhayr degan kishi Abi Ishaq degan kishidan bayon qilyapti. Abi Ishaqningki ismi Amr ibn Abdullah as-Subay'i yoki Sabi'i nomi bilan. Bu kishiningki tarjimalimi shu imonga munosabatlik babda o'tgan. Ya'ni namoz imonning jumlasi degan bo'limda bayon qilib o'tgan. Bu kishi deydimda bu so'zni Abu Ubayda bayon qilgan emas, lekin Abdurrahman ibn Asvad o dadisidan mushta bayon qilgan deydi. Ya'ni demakchi bo'lganda tövendagi hadisni Abu Ubayda rivoyat qilgan emas demakchi. Bu meselede İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh bu Abu Ubayda degan kishi Abu Ishaqqa deb berganligini kuchlantirgan debdi. Yani Tirmizining nazarida Zuhayrning hadisidan Abu Ubaydaning hadisi sahiyroq deb qaragan. Amaliyotda İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh buni Zuhayrning yo'lidan kelgan hadisni bakrak kuchli deb qaragan. Shu bu yerda İmam Buxoriy bu Abu Ubayda emas deb qayd qilib qo'yishning sababi shu. Ama Abu Ubayda emas, lekin Abdurrahman ibn Asvad dadisidan rivoyat qilgan deydi. Undaqda bu yerda Abdurrahman ibn Asvad degan kishi Kufilik Abu Habs an-Naxai degan odam shu. Dağlıq Kufining büyük uleması. Hem shundaqla kishilarga to'nilgan vaqtida amal qiladigan büyük ulema. Dadisidan mesela Ayşe anamizdan rivoyat qilgan, hadis rivoyat qilganda sahobalarning tabiin darajalik odamda. Bu kishidan mesela Sulaymon ibn Amash degan kishilar va undan boshqa shu davrdagi buyuklar hadis rivoyat qilgan. Bu kishiningki shu ibodatga bo'lgan zohidligi, taqvoligi sifatlanib bir kunda 7 rakat namoz o'qiydi, bomdod bilan xutbaning tartibini bu xutbani o'qib, xutbaning tartibi bilan bomdodni o'qiydi deb bunda tasvirlangan odam. Demak bu shu davrdagi bu odamning naqadar bir xil taqvolikqa, ibodatga berilganlikniki isbot shaklida deyilgan so'zlar. Bu odam 99-yili o'lib ketgan. Bu yerda hamda Abdurrahman ibn Asvad degan kishi o'zining dadisi rivoyat qilyapti. Dadisi mu ayni vaqtdagi donliq muhaddis. Kufada o'tgan buyuk tabiin Hijriya 75-yil o'lib ketgan Asvad ibn Yazid an-Naxai degan kishi shu. İbrahim an-Naxai qatorliq ulamolar borda, bular yana shundaq bir jamoat, bir qabila kishilardan bo'ladi. Asvad ibn Yazid jahiliyat vaqtida Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ның davrida yashagan adam. Ama lekin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bilan birga ko'rishish yoki sahoba bo'lish sharifiga erishamagan. Ammo Rasulullohning Yamanga avatgan Muaz ibn Jabal degan elchisi bilan ko'rishib, shu odamning qo'lida o'qigan. Ya'ni shu vaqtda musulmon bo'lgan demakchi bu odam. Keyingi mezgillar kelgan vaqtida Kufaga kelib, shu Kufada makonlashib, shu yerda o'zining ibodatga bo'lgan yarishmanligi bilan, ro'zdorligi bilan haj umri qilish uchun davomli har yili 80 qatimliq haj umri qilganligi qayd qilinibdi. Demak ko'p haj, ko'p umri qilganligi bilan bu odam to'nilgan shu davrda. Bu odam uning ustiga sahobalardan mesela Abdullah ibn Mas'udning Qur'onni o'rgangan, o'qigan bu odam. Shunlashqa bu hadisni bu yerda o'zining o'g'li Abdurrahman ibn Asvad, undan boshqa songlasining o'g'li, otasining o'g'li İbrahim an-Naxai, bu buyuk ulama. Mushular bu hadisni rivoyat qilyapti. Chunki bu odamningki ko'p ustozlari asosan sahobalardan tarkib topgan. Muaz ibn Jabal, Bilal ibn Rabah, Abdullah ibn Mas'ud, Ayşe, Huzayfa, Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattab, Ali ibn Abu Talib, Salman al-Farisi qatorliq buyuklar. Boshqa ulamolar baho bergan vaqtida ko'pliklarning dasmoyisi mavi deb bunda baho bergan bu odamga. Hadis ulamolardan Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in qatorliq buyuklar shenjilik degan bahoni bergan. Endi bu kishi bu hadisni kimdan anglagan? Abdullah ibn Mas'uddan. Shunga bu kishi Abdullah ibn Mas'uddan anglaganligini xotirlab bundaq deydi. Abdullah ibn Mas'ud shunaq deb kelib, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam cho'ng tarat qilish uchun keldi deydi. Meni
bir 3 tal taş ilip gel deb buyuruptu. 2 tal taş tepipdimi? Üçüncüsünü izlep topamay bir tal tizek ip geldim dedi. Peygamberimizin aldığı kılıp koyup koysam 2 tal taşını aldı çamma yani taş. Tizekini taşlayıp etti. Bu necis dedi Peygamberimiz. İbrahim ibn Yusuf degan kishi dadisidan Ebi İshaqdan deb kelib, "Manga Abdurrahman hadis so'zlab bergan edi" dedi. Demak, bu ikinci bir yana bir isnat. Bu hadisde başkalar İbrahim ibn Yusuf degan kishi dadisidan Ebi İshaq orqali mushta bayon qilib bergan. Demak, Ebi İshaq kelgan vaqtida bu hadis yana bir tarmoq bo'linyapti rivoyatda. Demak, bu hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 3 tal taşqı buyurup ikkin tepkilerlegendan keyin ikki bilan aytdi. Tizekni bu necis deb qayd qilib tashib etdi. Birinchi necis, yana bir hadis kelgan vaqtida bu jillarning tamqi degan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Demak, bu hadis Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu tizekni tashib etganligining sababi, asosiy sababi ikki. Birinchisi necis, ikkinchisi jillarning yemiki. Ammo bir nuqta bor bu yerda. Biz mush maqatni aytgan vaqtida cho'qim 3 tal tash kerakmi? 3 tal chamma bilan yoki tash bilan aytish vojibmi, kerakmi? degan masala kelgan vaqtida mazhab ulamolardan Shafiy mazhabidagi ulamolar cho'qim 3 tal tash ishlatish vojib deb qaragan. Buni taq ishlatgan yana vojib deb. Ya'ni 3 dan ko'p ishlasa ya 5 ishlatish masalan. Taq ishlatish vojib. Agar bir odam 2 tal tash ishlatib ay nijaset o'rni pak-pakiz bo'lib ketgan taqdirdimi vojib bo'lg'achqa 3-chi bir tash bilan yana ashani tozalash kerak deydi. İmam Shafi'ninki, yani Shafiy mazhabininki nazari ko'z qarashi. Ammo Hanifiy mazhabda Anvar Shah Kashmiri bizning nazarimizda dedi. Ya'ni biz Hanifiy mazhabining ko'z qarashida tozlasaqlam yetarli. 3 taş işletish yoki taq işletish bu mustahab. Yani 3ni ishlatsak-mu yaxshi. Ammo ikkini ya birini ishlatib pak-pakiz qilib olsak yetarli deb qaragan. Bu yerga kelgan vaqtida Hanifiylarniki dalil kuchliroq turdi. Nimishqa degan vaqtda men yerda 2 tal tashni elib, ya'ni bizni aytgan demida Payg'ambarimiz 2 tash bilan kifoyalandi. Bu yerda Hanifiy mazhabiniki dalili kuchliroq turdi. Ondan başqa Hanifiylarniki nazarda bu yerdagi maqsad son emas deydi. Son emas. Bu yerdagi maqsad 3 tash degan maqsad ko'pincha avvalda 3 tash bilan shu maqat joyi tozlandi. Demak, bu shariatning ro'yi bu yerda tozlash maqsad qilingan deb qaragan. Ya'ni bu qiyosiy aqliy dalil bu yerda. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitapta biz bugün taharetki münasebetlik tüvendik babını okuyumuz. Bu babda taharetli bir kıtım eliş hakkıdaki mezmun bayan kılınan. Ondaqda bu babdaki iniq mezmunini biz hadisinki özüden tonup çıkayla. Hem İmam Bukhari rahmetullahi aleyh biz başta istinca doğruluk, bir neçe hadislerini keltirip aqidin hem de taharetni bir qıtım eliş hakkıdaki hadisini bayan kıldı. Bunun yukarı bab bilan bağlanışçılığı qanday degan vaqtida cho'qim istinja qilgandan keyin biz taharatniki dastlabki qadamini boshlaymiz. Demak, bu taharatga munosabatlik ochiq bir bayonni berish orqali bu yerda bir qitim yoki qitimlab taharat ilishning yo'lliq ekanligini maqsad qilgan babni keltiryapti. Ondaqda bu hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Muhammed ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Muhammed ibn Yusuf ikki, biri Muhammed ibn Yusuf Baykendi, yani biri Muhammed ibn Yusuf Faryabi. İkilisi İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki ustozlardan. Ama bu yerda bu Muhammed ibn Yusuf Baykendi mi yoki Faryabi mi? Bununda ulamalar arasında ixtilof bor. Çünkü bu ikili Muhammed ibn Yusuf Mavra an-Nahr'daki İmam Bukhari'nin ustazı, ikili Muhammed ibn Yusuf'un ustazı Süfyan ibn Sevri ve Süfyan ibn Uyeyne. Şuna bir yerde raviler arasında bir az bir ezişler boğan, gangiraşlar boğan.
Amma lekin İmam Buxariyninki şartı boyunca ikkili Süfyan Sevri, ikkili Muhammed ibn Yusuf işencilik hadis ravilerden bolğaçqa bunu bu yerda aniq ismini bayon qilmagan bo'lishi mumkin. Bu yerda bir qism ulamolar bu yerdagi Muhammed ibn Yusuf baykan emas, Firyabi degan ustozi bo'lishi mumkin deb shunaq degan. Chunki ko'pincha bu odam Süfyan Sevridan ko'proq hadis rivoyat qilgan. Hani bu adam deydi tercümal başta o'tgan o. Bizga Süfyan hadis so'zlab bergan edi deydi. Hani bu Süfyan Sevrimi yoki Süfyan ibn Uyaynami. Buningda ulamolar bir xil gangarash paydo bo'lgan. Ammo buniki Süfyan Sevri ekanligi bakrak kuchliroq. Chunki Imomul Ayniylar Abu Nuaym degan bir muhaddisniki bu kishining Süfyan Sevri ekanligini jazm qilib boshqa hadis rivoyat qilgan. Endi bu Süfyan deydi o Zeyd ibn Aslamdan hadis rivoyat qilyapti. Zeyd ibn Aslam bu kishining mutarjimal o'tgan o'z Madinalik tabiinlardan, büyük tabiinlardan. Bu kishi Ata ibn Yasardan, bu kishining tarjimalim o'tgan bu büyük tabiinlardan boshda o'tdi. Bu Abdullah ibn Abbas'ningki büyük shogirdlardan bo'ldi. Bu kishi Abdullah ibn Abbas'dan rivoyat qilib mundaq deydi. Payg'ambar alayhisalom bir qitimdan tarat olgan deydi. Yani bundaq degani nima degan vaqtida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam har bir a'zoni bir qitimdan yuvgan deganlik bu hadisdagi bu mazmun. Bu hamda taratniki shu yuvish qitim soniki eng tuvan o'lchami. Mushu shakl shu taratdagi farzlik holati. Shunlashqa Imom Naviy rahmatullohi alayh bir qitim yuvish farz, 3 qitim yuvish sunnat degan yakunni o'tirib qo'ygan o'zining fiqh nazariyasida. Bu hamda nima uchun xilma-xil Rasulullohniki bir qitim, 3 qitim yuvgan xilma-xil shakllari bo'lgan. Bu nima uchun degan vaqtida Payg'ambar alayhisolatu vasallam ummatga eng qulaylik sharoitlarni yaratib berish va uningdan boshqa mushniki hamma shakllarining bo'ldiganligi, durustligini bildirish uchun Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gohida bir qitim, gohida 2 qitim, gohida 3 qitimdan yuvib tartagan a'zolarni demoqchi. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki a'zolarini bir qitimdan yuvib tarat ib bo'lganlik mazmundagi hadisni bayon qilib o'tgandan keyin ikkinchi bobda Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki har bir a'zoni 2 qitimdan yuvganlik haqidagi hadisni rivoyat qilib bundaq dedi. Demak, yuqorqi hadislar ikkisiniki bog'lanishchanligi bor hamda. Ma bir shakli taratning mavu yana bir shakli. Ondaqda 158 numurluq bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Husayn ibn Isa degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday dedi. Husayn ibn Isa bu o'z arablarningki Toy qabilasidan Abu Ali nomi bilan mashhur bo'lgan, azal Bastami, Damg'ani deydi. Lekin tigi arab Toy qabilasidan bo'lgan bo'lsa-mu, bu odam Nishapurda yashab, Nishapurda o'lib ketgan 247-yilda. Bu kishimi İmam Buxoriy, İmam Muslim, İmam Abu Davud, İmam Nasai, İbn Xuzayma qatorliq dаңliq ayni davrdagi hadis ulamolarniki, peshvolarniki ustozi. Arab tilshunosligidagi buyuklar ham shundaqla bu odam ham ishonchlik deb nom berilgan buyuklardir. Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda Husayn ibn Isa desa faqat mush kishilar maqsad qiladi. Buningdan boshqa bir kishi yo'q hamda. Bu adamın bazı Abu Ali al-Gomsi veya Gemsi deb manamı deydi. Asli Gomsluq. Goms degan nima desak, shu Tehron bilan Xuroson orasidagi bir qishloq, bir yeza. Shu o'ziniki asli kentini asos qilgan. Ham Bastonmi deydi. Baston degan cho'ngroq. Bu rayonlar asosan bugungi kunda shu Iron, Afg'oniston rayonlariga joylashgan muhim o'rinlar. Bu zot deydi, menga yak bizga Yunus ibn Muhammad degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining ismi Yunus ibn Muhammad ibn Muslim, kunyasi Abu Muhammad nomi bilan mashhur. O'zi shu ayni davrdagi Bag'dodlik eng katta hofizlardan ham mohir muallim, muaddiblardan sanaladi. Bu odamniki 208 shu atroflarda, masalan 200 yildan keyin o'lib ketganligi xotirlanib o'tgan.
Bu kishi aytib bizga Fulayh ibn Sulaymon degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Fulayh ibn Sulaymon Abdulmalik ismi bilan mashhur. Ammo bu yerda Fulayh deb bu odamniki laqami bu. Bu Kitab-ul Ilmda bu odamning tarjimasi boshida o'tgan. Bu kishi Abdullah ibn Abi Bakr ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazmdan rivoyat qilyaptilar. Abdullah ibn Abu Bakr Abu Muhammad al-Ansari nomi bilan mashhur. Bu odam 135-yil o'lib ketgan. Bu zot Abbad ibn Tamim degan kishidan. Abbad ibn Tamimni o'z Ansari qabilasidan, ammo sahobimi yoki sahoba emasmi bunda ixtilof bor ulamolar orasida. Bu kishi ham Abdullah ibn Zayd degan kishidan rivoyat qiladi. Abdullah ibn Zayd payg'ambarimizniki buyuk sahobalardan, o'zi Mazni qabilasidan bo'ladi. Bu kishi mana yuqorida tilga ilingan Abbad ibn Tamim degan kishiniki dada taraf tog'isi. Bularniki tarjimali shu tahoratga munosabatlik bir bobda boshda o'tdimda. Azonni tushida ko'rgan bir sahoba va azonniki tunji barliq qilishida shu tush orqali o'ttirg'i chiqargan bir sahoba. Bu kishining ismi Abdullah ibn Zayd, lekin Abdullah ibn Zayd bilan bu ikkisi o'xshamaydi. Orasida farq bor bularniki. Endi bu Abdullah ibn Zaydniki demoqchi bo'lgan so'zi bu yerda Payg'ambar alayhisolatu vasallam ishqitimdan tarat olgan. Ya'ni a'zolarini faqat ishqitimdan yuvib tarat olgan deydi. Bu sahobalardan yoki anglag'ini va yoki eng o'zing ko'rgan taraf bakrak kuchlik bunida. Payg'ambarimizniki shu holatini bayon qilib ummatga yetkazayotdi bu yerda. Enver Shah Kashmiri rahmetullahi alayh bu hadisga qarta o'zinki tushunchisini deb o'tib, Payg'ambar alayhisolatu vasallamning bir qitim, ikki qitim va 3 qitim tarat olganligini isbotlanib ko'rilib turibdi. Lekin sunnat komil bo'lish uchun 3 qitimdan yuvib olgan avval sunnatning komilligini bildirdi. Navada bir odam 3 qitim yuvishni tark etibdi. Bu adam gunohkormi yo gunohkor emasmi degan masalada bu bir katta ig'ir niyat yo'g'on ish bu. Men bu masalaga bir narsa deb ko'z qarashimni deb o'tolmayman. Bu gap nima degan vaqtda niyat kamtarligi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning endi bu ishlarga nisbatan niyat bak cho'ng bilganlikning bir dalili isboti bu yerda. Bak cho'ng ish, men bu masalaga cho'nqurlab o'zimning gapimni deb jumayman. Ammo mening deyoladiganim Payg'ambar alayhisolatu vasallam qanchalik ishni tark etgan bo'lsa, umum sunnatdan kim aytgan bo'lsa, shu darajada kim aytish durust faqatlam. Agar bir odam 3 qitim yuvishni a'zolarini davomli o'ziga odat qilib olsa, bu ishni cho'qim cheklanish kerak deb qaragan. Bu niyatim to'limi hem yiqimliq, hem tushunishlik aytilgan, hem sunnatga berilgan bir e'tibor deb qarashga bo'ldi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitapta biz bugün taharetke münasebetlik bölümde Peygamber aleyhissalatu vesselam'niki taharetni 3 qitimdan a'zolarini yuvib olganligi bayon qilyapti. Bu bobning oldingi bob bilan bo'lgan munosabatda boshqa boblarda 1 qitimdan va 2 qitimdan yuvganlik haqidagi rivoyat bayon qilingan. Lekin men yerda 3 qitimdan yuvganlik haqidagi rivoyatni bayon qilib o'tyapti. Bu 159-numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Abdul Aziz ibn Abdullah al-Uvaysi degan odam hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhniki buyuk ustozlaridan. Bu kishiniki tarjimali boshda Kitab-ul Ilmda o'tib bo'lgan. Bu zot deydi-da endi Menga İbrahim ibn Sa'd degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb. İbrahim ibn Sa'd kelsak, bu kishimi Abdurrahman ibn Avfniki chavril-navrlardan bo'ladigan kishi. Bu kishining tarjimalimi iymon haqidagi bob bölümlerde o'tgan. Bu kishi deydi hamda menga
yoki bu kishi deydi İbn Şihab'dan rivoyat qilyapti. İbn Şihab bu kishining tarjimasi ko'p qatim o'tdi bo'lg'ay. Muhammad ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri, ya'ni Umaviylar davridagi eng buyuk katta alloma solihlardan. Bu kishi Ato ibn Yazid degan kishidan. Ato ibn Yazid bu kishimi tabiindan. Qibliga tarix qilgan vaqtida oldin qilmaslik degan bobda bu kishining tarjimasi o'tgan. Bu kishida hamda Hamron degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Chunki Hamron degan kishi bu odamga deb bergan ekan. Bu Hamron Osmon roziyallohu anhuniki xizmatchisi, ozodgirdisi. Hamronga Osmon xabar qilgan, Atoga Humron Osmonning deb berganligini deb bergan. Hamda Humronga kelsak, Humron asli bularning kelib chiqishi Xolid ibn Valid Iroqni fath qilgan vaqtida Iroqda shu askarlarning musulmonlarning qo'liga tushgan asirlarning bolalari o'zi kichik asir deyishga bo'ldimda. Nayt aqlli, zerak bola ekanligini his qilgan Xolid ibn Valid bu bolani darhol Osmon ibn Affonning qishiga avatib etgan. Hazreti Osman radhiyallohu anhu bu kishini o'zi ozod qilib, o'ziniki bir xos xizmatchisi hojib qilib olgan. Xos hojib qilib olgan. Keyingi mezgilda Umaviylar davrida Hajjaj tarafdan qo'yilgan Nishapurning valisi bo'lgan bu odam ayni vaqtda. Bir qism ulamolar bu kishiniki ko'p hadis rivoyat qilganligini deyishlar birga 75-yil o'lib ketganligini xotirlabdi. Hajjaj ayni vaqtida 100,000 dinarmi, dirhammi pul bu kishiga jarimani qo'ygan ekan, jazo ayni vaqtida. Lekin Abdulmalik ibn Marvonniki shafoati bilan Hajjajningki bu balasidan qutulgan deyiladi. Bu kishi Osmon ibn Affon radhiyallohu anhuning bir chaynakni yoki bir qochi dasni suv akilinglar deb chaqirganligini ko'rgan ekan ayni vaqtida. Endi Hazrat Osmon Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki eng ishonchlik, eng aqlli, zirak, eng iffetlik, hayolik kuyovli. Adem aleyhisselam zamanından tatip ta Muhammed aleyhisselam zamanıgacha bo'lgan oraliqda hech qanday bir payg'amberniki ikki qizni hech qanday bir kishi ip boqqan emas. Faqat mush Hazrat Osmonga bu fazilat nisb bo'lgan. Hazrat Osmon payg'ambarimizniki hammasi arvo degan bir hammasi bo'lgan. Shu ayolning balisi bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki ikki qizni og'achqa ikki nurning egisi deb Zunnurayn deb atalgan. Ummu Kulsum va Ruqayya radhiyallohu anhalar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan 146 dona hadis rivoyat qilgan. Hijriya 35-yili shu paytlarda Asvadut Tahbibi degan kishiniki bevosita qurol silish orqali pichoqlab o'ldirilgan. Bu xalifalar ichida o'ldirilgan ikkinchi bir shaxs Hazrat Umardan qolsa. Shu vaqtida umri 82 yosh. Bu odamning zamoni nayt bayashat. İslam poytaxti bo'lgan Madina va Hijoz zamini ajoyib bayashat bo'lgan. Bir dedekni savdo qilsa, dedekning eg'iliqida dinar, oltin yoki kumush, ayta pulpazlik bo'lib ketganda, hatta otlarni 100 mingga sotadigan, xomini 1000 dirhamga sotilgan bir tup xomini ashta bo'lib ketgan. Nayt pulpazlik to'lgan. Mo'yma bu odam ham shu o'zining xilofat mezgillarida, bosqichlarda bir qoch suv akilinglar deb chaqiribdi-da, qo'liga 3 qatim suvnada yon to'qilib qo'yib, qo'lini 3 qatim yuvib demdi. Yuvib bo'lgandan so'ng o'ng qo'lini qochiga tiqibdi. Hazrat Osmon radhiyallohu anhu. Ondan og'zini chayqab, ondan burnini chayqab,
Özünü 3 qatim yuvib, ikki qo'lini jaynak bilan 3 qatim yuvib, beshig'i masih qilib, ondan ikki putini 3 qatim mo'shiq bilan yuvib, mundaq debdi-da Hazrat Osmon roziyallohu anhu. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayni vaqtda mundaq degan. Kim mening mushu tartimdek taratni olsa, ondan 2 rakat namoz o'qisa dedi. Bu namozda o'z nafsiga so'zlamasa dedi. Bu ne ulamolar xilma-xil tafsirlarni bergan. Ya'ni xiyol qilmasa degan. Dunyoviy xiyolni qilmasa, shaxsiy xiyollarni qilmasa, nat ixlos xushu bilan o'qisa dedi. U odamning o'tmishdagi butun gunohlari mag'firat qilindi degan edi dedi. Demak biz bu hadisdan ayni vaqtdagi sahobalar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki izlarini aynan ko'rgan pitik yetkazishga niyat yerisman edi. Mana Hazrat Osmon Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki olgan ta'rifni aynan 3 qatimdan yuvib a'zolarini, yug'an yerlarini niyat pokiz bir xil ixlos bilan yuvib payg'ambarimizning shu paytlarda nimalarni deganligini eskartish bilan birga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki izlarini amaliy maydonda ko'z supirayotdi. Endi ulamolar bu hadisga o'z nafsida shu 2 rakat namozda o'z nafsiga gap qilmaydi degan hadisni xilma-xil tushunchalarda bo'lgan. Bir qism ulamolar bundan maqsad namozni xushu bilan o'qish, xiyoliga dunyoning hech qanday ishlarini ekkanmaslik deb qaragan bo'lsa-mu, ammo o dunyoviy xiyollarniki kallamizga kelishi tabiiy. Har qanday inson bundan qutulg'il bo'lmaydi. Ammo shu dunyoviy xiyol kelgan zamonlar shu xiyolga beqishib, o'zimizning xiyolni o kelgan xiyolga qo'yib bermay, darhol shu yerda uzib tashlab, o'zimizning nafsini, qalbini yana ixlos bilan namozga yondirib ekilish deb mana tushundirgan. Mana bu haqiqiy ixlos millaniki ishi deb qaragan. Bir qism ulamolar bundan maqsad riyokorlik, mag'rurlik, o'zining ibodatidan bir xil faxrlanadigan, o'z nafsidan bir xil taajjublik xiyolda bo'ladigan avvallardan yaroq bo'lishni maqsad qilgan deb qaragan. Bumi bir ma'no, bumi to'g'ri hamda. Demak, insonning nafsiga mushta xiyollar, dunyoviy bir izlar kelgan zamonlar xiyolimiz shuning keynidan ketmay, darhol uzib tashlab, o'zimizni qaytirib ekkagan vaqtimizda Xudoning huzuriga, ya'ni mushu hadisga tushunchaga tushkil bo'lar inshaalloh. Endi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi 160-nomerlik bu hadisda yuqorqi hadisga ergashma qilib, buni qo'llaydigan, yuqorqi hadis bilan munosabatli bo'lgan tuvandagi hadisni keltirib, İbrahim degan kishidan rivoyat qilibdi-da. Bu bevosita ustoz emas. Bayatning hadisga İbrahim ibn Sa'd degan Abdurrahmon ibn Avfninki tuqqanlardan bo'lgan navirlari tutgan odam bu. Imom Buxoriyning ustozi emas bu yerda. Lekin yuqorqi hadisni kuchlantirish uchun bu hadisni bu yerda eklayotdi. İbrahim degan kishidan rivoyat qilinib, bu odam deydi, Salih ibn Kaysan degan odam mundaq degan edi deb shunaqa. Salih ibn Kaysanning tarjimali Heraklaniki qissida o'tgan. Endi Salih ibn Kaysan deydi, Ibn Shihab mundaq degan edi deb kelib, lekin Urva Humrondan mundaq hadis rivoyat qilgan dedi. Bu Urva ibn Zubayr. Osmon roziyallohu anhu taratni olgan vaqtida ma ikki hadisniki ishidagi isnodda bir qiziqarli bir ish bor. Boshqa hadisda İbrahim ibn Sa'd Muhammad ibn Shihabdan bevosita rivoyat qilgan bo'lsa, miyada o Salih ibn Kaysan degan kishi orqali rivoyat qilyapti-da, vositalik Muhammad ibn Shihabdan. Ham yana birisi bu hadisni Umrondan Urvamiz rivoyat qilgan, boshdagi Ato ibn Yazid degan kishi rivoyat qilgan. Shunga birinchi hadisda, boshdagi hadisda Atoning ibn qilgan bo'lsa, Ibn Shihab miyada Urvaning ibn qilyapti. Bu kishi Urva ibn Zubayr, Abdullah ibn Zubayrning eng kichik inisi. Hazrat Osmon taratni ilib bulab mundaq dedi-da. Agar Qur'ondagi bir oyat bo'lmagan bo'lsa, men sizlarga bu hadis so'zlab bermaydim. Shuning uchun men sizlarga bir hadis so'zlab beray deyapman.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mundaq deganligini anglagan edim. Bir adam taharatni yaxshi qilmaydi. Namoz o'qimaydi taharatdan keyin. Lekin o'qib qolsa, taharatni yaxshilam epli qolsa, o adamning shu namoz bilan o adam orsidagi gunohlar mag'firat qilinadi, shu namozni o'qigan qadar deydi. Buni ulamolar shu namozga quloqni qoqqan, namozga kirgan vaqtdan tortib namoz tukish bo'lgan orliqdagi gunohlari mag'firat qilindi deb mundaq bu qaragan. Endi Urvat ibn Zubayr deydi, Osman ibn Affonning maqsad qilgan oyat bo'lsa Sura Baqaraning 159-oyati. Ya'ni bir qism kishilar bor, biz ularga nozil qilgan dalil, isbot, oyat, hujjatlarni ular yo'shirdi deb Alloh subhanahu va taolo haqiqatan yo'shirgan kishilarga qarta Xudoning bir tanqidiy so'zi bor. Shu so'zni, shu oyatni bu yerda qistirib o'tdi. Osmonning maqsad qilgani mana shu oyat edi deb. Biz endi bu hadisdan tushungan tarafimiz yuqorqi hadis bilan bog'lanish tarafi tarat munosabatlik bo'lsin-mi, ammo bir ilm o'rgangan odamniki shu ilmni o'ziniki imkoniyati, sharoiti yetgan ahvol ostida va shu degan narsani bilgan ahvol ostida yetkazishniki bir muhimligi, bir qism ulamolar buni farz deb qaragan. Demak, buni bu muhimligini bu yerda eskartyapti. Bugünkü dersimiz müşahit olsun ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabının taharet hakkındaki bölümde bugün mundaqdaydı. Taharette istinsar kılışınki hükmü hakkında. İstinsar dediğimiz taharet ağa vaqtida bunni qiqish, istinshaq degan bunga suv ilib tortish. Ikki taharatga bir adab, qoida, usullardan. Bu taharatda bunni qiqish haqidagi mazmunlarni Hazrat Osman, Abdullah ibn Zayd, Abdullah ibn Abbas qatorliq sahobalar Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilgan edi deb bu bobdagi ma'noni sahobalarning hadislari rivoyat orqali texmi bakrak kuchga ega qilyotdi. Bu 161 numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Abdan hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Abdan Imom Buxoriy rahmatullohi alayhiningki eng buyuk ustozlardan, ismi Abdullah ibn Osman ibn Jabalat al-Azdi, o'zi asli Azdi qabilasidan arablarniki. Aynı devirdeki nayet katta büyük hafiz, imam, muhaddis, Merve, hazırki Türkmenistan'daki büyük muhaddisi. Çünkü köplügen Araplar, İslam işgaliyet hareketleri tüpeylidin, Mavra'an Nehr rayoni, Khurasan ilga, köplep Araplar aynı vaxtlarda hicret qilgan. Şu yerdeki mezgillerde makallaşıp turup qalgan. Demek şu adamı yana bulapmamış İslamiyet'in dastlab davrlarda bula özünün nasibini yo'qotmagan. Mana bu Abdan özünün yaşagan yurti Türk yurti, amma nasib kelib chiqishi bo'lsa bu Arablardan. Kunyasi Abu Abdurrahman deb mundaq deymiz. O'zi Marviniki eng buyuk ustozlardan bo'ladi. Bu kishi ko'pligan ustozlarni o'qigan. Mesela Şubat ibn Hajjaj o'zining dadasidan hadis o'qigan. Ondan başqa İmam Malik rahmetullahi alayh, Abdullah ibn Mubarak, Khurasan, Iroq, Hijaz qatorliq zaminlarda ko'pligan yerlarda yurib bu odam hadis o'rgangan. Ham shundaqla nurg'un muhaddislarni yetilib chiqishiga turtki bo'lgan. Jumladan Imom Buxoriy rahmetullahi alayh nayt ko'p hadis rivoyat qilgan bu odamdir. İmam Muslim, Abu Davud, Tirmizi, Nasai vasitlik rivoyat qilgan, lekin Tirmizi, Buxoriy, Muslimlar bevosita hadis rivoyat qilgan. Demak, bu odam nurg'un muhaddislarni tarbiyalagan. Masalan, Muhammad ibn Yahya az-Zuhali bu odamniki shagird bo'ladi. Bu Imom Buxoriy bilan ozroq bir suzkilish bo'lgan büyük muhaddis ayni vaqtdagi Xurosonniki. Muhimi ulamolar nurg'un yaxshi baholarni bergan. Cümleden İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi alayh Xurosondagi Abdanning qishig'i bir baralg'am bo'lsam kashki deb
shundaq bir uhsingan hamda iqtisodiy yordamga borolmagan bu odam. Bundan başqa ulamalar Xurasanning, ya'ni o'z shahrining hadis imomi degan. Bu odam shu ayni davrda Abbasiylar davrida Tohiriylar davlatidagi qozilikni qilgan Jo'zjan viloyatlarida deymiz. Demak, bu odam shu 10 yosh chimay turiblam hadis anglashga berilgan ekan. Bu odam bu muhaddis bo'lib ilmiy jihatdan bundaq bir cho'ng tuhfaga erishishlar birga hayotida 1 million dirham pulni sadaqat qilgan deyiladi. Bu nadir kam uchraydigan ishlar. Ulamolarning ko'pincha boy bo'lmoq yomon tas. Bu odam deydi bizga Abdullah xabar bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishimi Marvaning, ya'ni Turkmanistondagi buyuk muhaddisi Abdullah ibn Muborak degan buyuk alloma muhaddis. Bu zot deydi bizga Yunus Zuhriydan hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda Yunusning ismi kim deganda Yunus ibn Yazid al-Ayli ismi bilan mashhur bo'lgan buyuk muhaddis. Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhriyninki shagirdi bo'ladi. Bu adam o'zini aytib buyuk cho'ng tabiinlar qatoridan. O'zini aytib ishonchlik muhaddis. Iordaniyaniki Eyla degan shaharda tug'ilib, Misrda hijriya 159-yil o'lib ketgan ishonchlik muhaddislar qatoridan o'rin olgan. Bu odamniki ustozlari yomon ko'p. Ko'p ustozlari sahobalardan, sahobalarning bolalaridan, payg'ambarimizniki oil tavobotidan tarikib topgan. Bu odamniki shogirdlari bir-biridan sarxil. Bu kishi hadis ulamolariniki bahosiga yaxshi baholarga ishonganda, Ibn Hibban ishonchlik degan, Abu Zur'atur Rozi kerak yo'q odam degan. Demak, Imom an-Nasa'iy ishonchlik degan. Ammo bir qism ulamolar, mesela İmam Ahmed ibn Hanbal hadisni bilmaydi deganda, ba'zida bu xatolashib qoladi degandek baholanma bergan. Demak, bu muhaddislarniki bergan baholari xilma-xil. Ammo bu odamniki hadislarniki ko'p sonlik ulamolar hadislarga ishonchlik deb baho bergachga, Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi Sahih Buxoriyda bu kishini keltirgan bo'lishi mumkin. Chunki Imom Buxoriyning ustozlaridan Yahya ibn Ma'in ishonchlik Zuhriyning shogirdlari ichida eng mustahkam mazmut odam deb mundaq baholanma bergan. Endi bu zot o'zining ustozi Zuhriydan hadis rivoyat qiladi. Zuhriy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab ibn Zuhriy bu nachiqatim o'tdi bu kishining tarjimali. Bu zot deydi, "Menga Abu Idris so'zlab bergan, ya xabar bergan edi" deb shundoq deydi. Endi Abu Idris o'zini aytdi katta tabiinlardan Abu Idris al-Xavlani deyiladi. Bu odam hijriya 8-yili tug'ilib, hijriya 80-yili o'lib ketgan 72 yoshda. O'zi tabiinlar qatoridagi cho'ng tabiinlar qatorida sanaladi. Dadisi sahoba bo'lganligi qayd qilingan. Ayni davrdagi katta faqih ham hadis rivoyat qilgan raviylardan, ham uning bilan birga shu davrda to'nilgan vaiz, turli hikoya qissalarni islom tarixlaridagi shu g'azot masalan, bitta qissa hikoyalarni so'zlaydigan buyuk bir vaiz. Abdulmalik ibn Marvonniki zamonida Damashqniki qozilik mansibida o'ltirib, shu yerda qozilikni qilgan. Abu Idris bu odamning kunyasi, amaliyat bu odamning ismi Aizullah ibn Abdullah ismi bilan mashhur. O'zi Xavlan deyishda bu odam shu Yamanniki Xavlan qabilasidan bo'ladi. İmam Zahabi rahmetullohi alayhi bu kishiga baho bergan vaqtida Damashqning qozisi, olimi, vaizi degandek baholarni bergan. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki zamoni, ya'ni Makka fathi yilisi tug'ilgan bo'lsa-mu, Rasululloh bilan ushqishanmagan. Ammo dadisi Rasulullahninki suhbatiga erishgan. Sahobilik maqomiga erishganda, keyingi mezgilda bu odam ko'p sahobalarga hamroh bo'lib shulardan hadis o'rgangan. Jumladan
Ebu Zer el-Gıfari, Ebu Musa el-Eş'ari, Ubadet ibn Samit, Muaviye ibn Ebu Sufyan, Muaz ibn Cebel, Ebu Hureyre radhiyallahu anhum qatarlıqlar. Ulamalar bu kişilik baha vergen vaqtida şagirdi Muhammed ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri, Ebu İdris el-Havlani bana hadis sözlep bergen. Bu adam hakikaten Şam'ın en faqihlerinden idi dep şunak bahalarını bergen. Bunun başka ulamalarının ki şu devirde bergen bahaları nayette güzel. Hem bu zat Ustazi Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan şunak anlaganken bu kişi sahabe. Ebu Hureyre radhiyallahu anhu Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılıp Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan idi deydi. Kim taharet alsa bunu çokum qaqsun deydi. Müşahideki qaqsun degan buyruq kelimege asasen bir kısım ulamalar bunu qiqishni taharet algan vaqtida bunu vacib deb qaragan. Shuning uchun. Endi taharet algan vaqtida bunu qiqishniki hikmeti nima degan vaqtida bundaki chang to'zanglar bu yerdagi qapsilib qolgan narsalar teshik chiqdi duch ketgandan keyin odamda bir xil ichilish kayfiyat yaxshilanish bo'lishi bilan birga o'pkiniki havo yo'li ichilgandan keyin odamning o'qish gap qilish jihatda bir xil ozodroq holatda bo'ladi. Uningdan boshqa burun hamda bu shaytonniki qo'nadigan bir joyi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam bir hadisda sizlarning beringlar uyqusidan uyg'ongan vaqtida taharat ilib 3 qatim buni qiqivasson. Chunki shayton bir odamniki mush qanshirda uxlaydi degan Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Bu yani shaytonni qo'g'lab chiqarishniki bir vositasi. Uningdan boshqa va man istajmara dedi. Kim chomma ishlatsa, ya'ni o'zining maqatni tozalagan vaqtida taq chomma ishlatsin deb shunaq degan edi deydi. Bu hadis yeni bir noktaga delil bo'la oladi. U bo'lsin nima degan vaqtda Peygamber sallallohu alayhi vasallam boshda ba'zi hadislarda chomma ishlatgan vaqtida 3 chomma ishiltish haqidagi yo'l yo'riqlar berilgan. Ammo bir qism ulamalar bu 3 tosh qilam qartilgan emas. Qanchini ishlatsa bo'ladi, faqat maqsad shu maqsadni tozalash maqsad qilingan. Mayli 5 dan, mayli 7 dan ishlatsin bo'ladi, mo'ymi bu yerda taq ishiltish kerak deb qaragan. Hem hadisimiz şununla delil bo'la oladi. Bu yerda 3 degan sonni qayd qilgan emas, ammo taqliq bo'lishini bu yerda qayd qilgan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitapta taharet hakkındaki bölümde mundaqdaydı. Yani taq isticmar qilish hakkındaki bab. İsticmar deganimiz şu taq çamlarni ishiltish, taq tashlarni ishiltish maqsadini tozalagan vaqtida mushning qartilgan. Bu 162 numaralı hadisde bizge Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Bukhari rahmetullahi alayh. Bu zat İmam Bukhari rahmetullahi alayhniki ustozlardan bu kishiniki tarjimali boshda bir necha qatim o'tdi. Mesela Abdullah ibn Yusuf Tenisi degan vahiy haqidagi bölümde o'tgan. Bu kishi deydi bizga Malik xabar bergan deydi. İmam Malik rahmetullahi alayh. Bu kishi Abu Zinaddan. Abu Zinadniki ismi boshda tarjimali o'tdi. Abu Zinad bo'lsa Abdullah ibn Zakwan nomi bilan o'tgan odam shu. Bu kishi A'rajdan. A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz degan buyuk tabi'in hem o'zi muhaddis. Bu kishi Ebu Hureyre radhiyallahu anhu rivayet qilib. Hakikaten Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan. Sizlarning biringlar taharat alsa, bunuga bir su qilsin. Buna degani, bunuga bir su tassin degan. Andın bu suni chassun degan bo'ldi. Istinsar degan. Chassun, yani bunu qaqsun demoqchi. Taş ishlatmoqchi bo'lsa, yani maqsadni tozalamoqchi bo'lsa, taq taş ishlatsin. Sizlarning biringlar uyqudan uyg'ongan vaqtida qo'lini tashdakka yoki dasqa akirishdan burun qo'lini avval yutib taharat oldigan vaqtida andin qo'lini yuvib bo'lgandan so'ng akirsin demoqchi. Chunki sizlarning biringlar qo'lining nalarda yuygunni, nalarda qo'nganligini bilmaydi o'qchilikda degan.
Bu hadiste umum cihetde elbette etken vaqtida muhim 3 hüküm var. Birincisi mesela bunu qirqish meselesi, ikincisi tak taşıltış meselesi, üçüncüsü taharet ilişkin burun kolunu yuyish meselesi. Bu 3 hüküm merkezleşken hadis bu. Endi uyqudan uyg'ongan vaqtida qo'lni yuvitish haqidagi meselesida mesela u vaqtida hozirgidek bunda jo'g'isi var, bunda chilaklar yo'q, faqat dasli bor, chaynakli yo'q. Şu das qo'lni tiqib taharatni oladi. Teshig'i ilib suvni qo'lda ilib. Şu mezgillarda deyilayotgan hadislar bu. Hamda uyqudan uyg'ongan odamga nisbatan ilib etgan vaqtida bu nejismi qo'li desa, yo'q. Necis yoki necis emasmi emas, nejismi emas, nejis emasmi emas. Bu mevhum holat. Bu yerdagi nejislik ehtimoli bor ahvolasida yuyishga bo'lyotidi. Bu so'zga nisbatan ulamolar xilma-xil tushunchalarda bo'lgan. Nimishqa degan vaqtida ba'zilar odamning qo'li bilan shayton o'ynab qo'yishqa deb bunday qaragan. Eng bu yerdagi rajih kuchli bo'lgan muayyan ehtimol, chunki odamningki qo'li uxlagan vaqtida ba'zi nijosatni tutib qoldigan avvallar bo'ldi, ba'zida avratni tutib qoldigan avvallar bo'ldi, yoki buni tutib qoldigan avvallar bo'ldi. Turli mush nuqtadan yuyish buyurilgan bo'lish ehtimoli nihoyat kuchliroq. Mushu hadisning olgan hukmlarga, illatlarga qarata bir qism ulamolar taharatdan burun qo'lni yuyishni sunnat deb qaraganlar bor, ba'zilar vojib deb qaraganlar bor. Shu buyruqdagi masalalarga qarata. Ba'zi hadis olimlari yoki faqihlar bu qo'lni yuyishniki illat sabablarini turli tushunchalarga, taraflarga bog'lab baqqanlar bor. Eng muhimi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki faqat buyruqi deb qaralsa bu tugillar ham yaxshi yeshilishi mumkin. Shuning uchun Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh bir odam shu kechining uyqusidan uyg'ongan vaqtida qo'lni yuvishni burilib, qo'lni suv tiqqan bo'lsa, shu suvni to'kitish kerak deb qaragan. Ammo bir qism ulamolar Imom Malik masalan Ata ibn Abi Rabah, Avzai, Imam Shafi'i qatorliq ulamolar yo'q. Buni to'kib etmaydi deb bundan qaragan. Chunki qo'lni yuvish masalasiga qarta shu illatda bular birliklanmagan ahvol bor. Ammo masalan kunduzda uxlabdi masalan, kunduz uxlagan vaqtida uyqudan uyg'ongan vaqt qanday qildi degan vaqtida Hasanul Basri rahmatullohi alayh kechida uxlamdi, kunduz uxlamdi, o'xshash deb qaragan. Ammo Imom Ahmad kechining uyqusi qo'ygan talabni yuqori qo'yib, kunduz uyqusi qaragan vaqtida talabni to'varoq qo'ygan. Ammo Zohiriy mazhabning ulamolari cho'qim qanday vaqt bo'lishidan qat'iy nazar shu yuvish kerak deb qaraydi-ku bu masalada. Bu hadisdan biz oladigan yana bir hukm ehtimoliy deb qaralgan nijosat qarta bu yuvishniki mustahabligi, muhimligi ta'kidlanmoqda. Bunun qarta tahim cho'nqurlab bu masalani aniq bilishni xohlaydigan do'stlarga, qarindoshlarimizga fiqh kitoblarga murojaat qilishni o'tinamiz. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabının taharet hakkındaki bölümünde mundaq deydi. İki putunu yuyish, yalang'och putga masih qilmaslik haqida. Buniki tipik mazmunini biz shu hadisning o'zidan ko'rib chiqaylik. Bu 163 numaralı hadiste. Bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Musa hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi İmam Bukhari'ninki ustozlaridan bo'lib, ismi Musa ibn İsmail Tabuzaki degan nom bilan mashhur. İman haqidagi bölümde o'tganda bu odamning tarjimasi. Bu kishi dedi bizga Abu Awana hadis so'zlab bergan edi dedi. Abu Awana Vazzah al-Yashkuri degan odam. Bu kishining tarjimalimi o'tdi. Bu kishi Abu Bishr degan kishidan hadis rivoyat qilgan. Abu Bishr degan Ja'far ibn Abi Wahshiya degan nom bilan mashhur. Bu kishining tarjimasi o'tgan. Bu Abu Bishr degan kishi Yusuf ibn Mahik degan kishidan rivoyat qiladi. Bu ayni davrdagi muhaddislardan bu kishining tarjimasini boshida o'tgan. Bu kishi Abdullah ibn Amrdan. Ya'ni bu Amr ibn As'ning o'g'li Abdullah ibn Amr ibn As
Dadbal işkileylen sahabe. Bular da rivayet kılıyordu da. Bu kişi deydi Peygamber aleyhissalatu vesselam ma'lum bir seferde bizden ma'lum kechikib qoldi deydi ma'lum vaqt. Biz safar qilib mingaveribdik. Shu safarda Rasululloh bilan birga qilganda, ya'ni oldi keyni bulatdi bu yo'lda. Esir namoz paq qistab ketdi bizni deydi. Şunu bilan biz taharat edishga boshladik-da, putlarimizga masih qilib, shu chala pullam yuvib, putimizga masih qildik. Payg'ambarimiz yo'qur ovoz bilan to'lab 2 qatim, balkim 3 qatim degan bo'lishi mumkin. Bu shu tapallag'i veylun degan davzaq bo'lsin dedi. Demak bu hadisdan shuni his qilamizki, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ibodat masalalarida sahabalarni qanday vaqtda bo'lsin yetaklab, mush ummatga dinni yetkazish asosida cho'ng kichik, ushaq cho'ng masalalardan tortib ularga yo'l yo'riq berib o'rgatib turadigan-da bu hadisdan hamda. Bu safar tarixchilarniki deyishcha Ji'ronidan umri qilish uchun manga vaqtidagi bo'lgan safar bo'lishi mumkin degan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu jarayonda shu qo'shinniki oqidiroq, qo'shinniki ahvolini bilish, tekshirish asosida sal keyinroq mangan. Oldidagi odamlarni namozdan vaqt qistab qolgandan keyin biz tushib tartag'ash turaylik deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'qirdi namozda. Rasulullohni sal saqlab turgan. Shunga namozning vaqti baq qistab ketgan bu oraliqda. Oldirapla mapula shupla taratni olgandan keyin mukammal ep bo'lmagan bo'lishi mumkin. Namozdan vaqt chiqdi deb oldirab. Shunga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda putni yuvgan emas, xuddi masih qilgan o'xshashlam chalib pula yuyilgan putni ko'rib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda ogohlantirish beryapti. Demak bu yerda putni yuvish bundan muhimligi chiqyapti. Ya'ni putga masih qilish haqida ba'zi bir qismen bir ixtilofli bor. Chunki Rafiziylar, Shialar putlarga masih qiladi, yuvmaydi. Ama ehli sünni vel cemaat firqasidagilar putlarni yuyishidi. Ondan başqa bu hadisdan biz biladigan nuqta Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu ish izlardan suv bo'lmaydigan taraflarni nəhayət inchiklik bilan tekshirib yuyishniki muhimligi. Masalan, barmoqning orasida deymiz, g'usl qilgan vaqtida masalan qo'ltiq deymiz, suv bo'lmaydigan, suv shu teriga, yıldızga o'tmaydigan bunda taraflarda biz shu nəhayət ulab, tekshirib qilganimiz nəhayət muhim. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda taharetki münasibetlik mezmunlarda mundaqdaydı. Taharatda ağzını çayqash haqida deb. Demak, bu shu har bir a'zoga nisbatan ayrim bir bab, ayrim bir hadis keltirganda bu adam dalil isbot shaklida. İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bu yerda bu so'zni texim bakrak mukammallashtirish uchun taharatda ağzını çayqash masalasini Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zayd qatorliq ulug' sahobalar Payg'ambar aleyhissalatu vesselam'dan rivayet qilgan edi deb so'zni texim bakrak kuchlantiryapti. Undaqda bu 164-numurluq bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Buxoriyning ustozi hadisning beshida o'tgan kitobning beshida Hakim ibn Nafi' nomi bilan mashhur bo'lgan ustozi. Bu kishi deydi bizga Shuayb Zuhriydin. Zuhri deydi menga Ato ibn Yazid Humrandan hadis so'zlab bergan deydi. Humran Osman ibn Affan radhiyallohu anhu'niki ozatkor desa, ya'ni qadimgi qullaridan bo'ladi. Tabi'in. Bu Humran Osman ibn Affanni ko'rgan holatini tasvirlab, Hazrat Osman bir taharat suvi chaqardi dedi. Ma hadis boshda o'tgan vaqtida in deb lug'at ishlatgan. Miyada vadu'in deb lug'at ishlatgan. Vuzu deb kelsa taharat, vadu bo'lsa taharat qachisi deb ishlatildi. Bu taharat qachisidagi suvni to'lg'andan keyin, chaqalgandan keyin
Qachidan qo'liga suv quyib, ikki qo'lini 3 qatim yuvdi dedi. O vaqtida adiqdek jo'g'liq chaynaklarimiz yo'q. O vaqtlarda das, qazandeklam, yaypaq qazonlarni ishiltidi, daslarni ishiltidi. Azroq sanayan qilib qo'lni bir 3 qatim yuvib, pokiz qilib, uni yaqanda qo'lni chilaplam yuydiganga. Ondan o'ng qo'lini tarat qochisiga, ya'ni dasqa akirib, og'zini chaqidi, bunni chaqidi, bunni qoqdi, yüzünü 3 qatim yuvdi, ish qo'lini jaynak 3 qatim yuvdi, beshig'i masih qildi. Ondan har bir putini 3 qatim yuvdi. Hazrat Osman atrofidagi odamlarga hammasiga bu naq ko'rsatyapti bu yerda. Va oxirida mundaq dedi. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning mening mushi ta'ritimga o'xshash ta'rit ilayotganligini men ko'rgan edim dedi. Va Rasululloh mundaq degan: kim mening mushi ta'ritimga o'xshash ta'rit ilib, 2 rakat namoz o'qib, bu 2 rakatlik namozda o'z ichida gap qilmasa dedi. Ya'ni nefsini xiyolga tashlab etmasa, yoki qalbini xiyol dengizga tashlab etmay, o'zining qalbini yig'ib turib, yurakini jug'lab turib, Xudoga bog'lab turib demakchi. Bu namozni o'qisa, dunyoviy xiyollardan hamma narsani unutgan holatda Allah u kishining o'tmishdagi gunohlarini mag'firat qiladi deb shundoq degan edi dedi. Bu hadis boshda o'tgan, lekin ba'zan rivoyatda ayrim bir rivoyatlar rivoyat qilindi bu yerda. Boshda ayrim rivoyatlar rivoyat qilindi. O'xshamaydigan tarafi, masalan, boshda ina degan lug'at ishlatgan bo'lsa, bu yerda vadu lug'atini ishlatgan. Boshda qochiga qo'lni tiqdi deb ina kalimasini ishlatgan bo'lsa, bu yerda vadu deb, ya'ni ta'rit ishlatilgan das deb bunda lug'at ishlatgan. Yani o'xshamaydigan tarafi azroq, ammo ma'nosi o'pma o'xshash bu yerda. Bu hadisni biz tushunadigan muhim nuqtalar. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sahobalari Rasulullahning ish izlarini yetkazish uchun aytbak hirsman. Bunun bexillik qilmaydigan bundaq tarafini tushunamiz. Ham shunaqla biz nazariy darsdan amaliy darsniki unumini aytdi kuchli bo'ladi. Buni bilsak. Yani birse bu hadisda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki o'tmishdagi gunohlar mag'firat qilindi degan so'zi hamma gunoh emas. Bu faqat bunda sag'ir, kichik gunoh deb qaralgan gunohlarga qartilgan. Ammo kabir gunoh, ig'ir gunohlarga nisbatan elbetqa vaqtida buning cho'qim tövbe qilish kerak. Buningga tövbe qilmasa buning gunohi kechirilmaydi. Yani birse ba'zi hadislarda keltirilgan vaqtida bu namozda, ta'ratda bunda ixlos qilish, riyo qilmaslik, masalan, damozlik qilmaslik, o'zining bir musulmon ekanligini isbotlaydigan bunda qalbida tuyg'u, o'zining bir pajvoh, namozxon, bunda bir ko'z orzularida bo'lmaydigan, bunda razil nafsniki bunda ig'ir havaslardan, shaytoniy tuyg'ulardan yiroq bo'lgan ahvol ostida deb mundaq mazmunlarni boshqa hadislarda keltirilgan. Bugungi darsimiz müşahede bo'lsin, müşahede bo'lsin. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed İbni İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik tüvendeki babını okuyumuz. Bu babda tapanını yuş hakkıdaki mezmun bayan kılınan bir hadis. Bu mesele bunu Allah edip bir yerde eskertiştik sebep. Bu mu taharetlik nayet muhim bir hüküm boğaçka bunu Allah edip eskertip bayan kılıvatıdı. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu yerde hadisini keltirishdan burun İbn Sirin rahmetullahi aleyh'ninki bir qilmishini bayan qilib mundaq deydi. İbn Sirin rahmetullahi aleyh tarat olgan vaqtida qo'loqsaga uzukninki o'rnini yuvatdi deydi. İbn Sirin ayet büyük katta tabiillardan Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'niki kuyog'li ayet büyük allame muhaddislar qatoridagi bir kishi hamdi bu.
Lekin İbn Sirin'den başka Maymun ibn Mihran qatarlıq ulamalarniki, aynı devirdeki hafizlarniki qilmishida qo'lni yuvgan vaqtida uzuk bo'lsa, uzukni sal medeltib qo'yadi deydi. Medeltib qo'ygandan keyin suv üstün deb. Bular shuningdan ko'paylarga. Ammo Ibn Sirin uni alayda yuvganda shuning uchun ulamalar bu masalada xilma-xil qarashlarda bo'lgan. Ammo Hanifi mazhabda sağğa uzuk bak naytliqi ching bo'lsa, vaqtida buni cho'qimda harakatlantirish kerak dedi. Hareketlendirgen vaqtida ama qo'lga bir xilal qilganga o'xshash bir alet paydo bo'ladi. Mushu ajit mushu kifoya degan. Ammo bu uzuk kengroq bo'lib qolsa, uni medirletishniki hojati yo'q deb qaragan. Bu qarashni İmam Shafiy, İmam Ahmad qatorliq ulamalar mush qarashni yoqlagan. Çünkü bularning bu jihatki dalil isboti Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki tarat olgan vaqtida uzukni medilatganligi haqidagi Rasulullohning qilmishini asosliq dalil qilgan. Ulamalar nimishqa bu masalada bunchalar talash-tartib qiladi degan vaqtida agar uzukni shunday medilatsak, o uzuk boyaga xuddi masih qilgan shaklini berdi. Tuyg'un berdi. Ammo uzukni solsa o vaqtida bir yo'g'onliq holat kelib chiqadi. Shunga demak, uzukning o'rnini bu yerda masih qilish kifoya bo'lamdi yoki cho'qim yuvish kerakmi degan asosda ulamalarning bu yerda turli dalil isbotlarga ko'ra kelib chiqqan bularniki ixtilobi. Bu 165-numurlik hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Odam ibn Abi Iyas hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kişinin tercümalı ötken. Bu kişi deydi bizgi Şu'be hadis so'zlab bergan edi deydi. Şu'be ibn Hajjaj degan kishi tercümalı ötdi. Bu kişi deydi bizga Muhammad ibn Ziyad degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Muhammad ibn Ziyadni Abul Haris al-Jumahi deb mundaq ataladi. Bu adam o'zi Basrda yashagan sahobalardan Osmon ibn Maz'unniki ozodkardisi deb ta'riflangan. O'zinat ishonchlik tabi'in köplügen en devirdeki tabi tabi'illarning ustoz bo'ladi. Nurg'un sahobalarni ustoz tutgan jumladan Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Bu kishi deydi, men Abu Hurayraning mundaq holatlarini men anglagan edim, ya mundaq deganlikni anglagan edim deydi. O Abu Hurayra bizning qishimizdan o'tib ketayotgan bo'lsa, boshqalar ta'rat elayotgan bo'lsa, bir chaynakdan yoki bir daslardan degandek shuna deydiganda Abu Hurayra taharatni ait komil, mukammel ilinglar deb. Bu yerdagi isbog' ya'ni komil degan gap har bir a'zoni shu o'lchamlik holatda yuvinglar degan bo'ldi. Suni o'jir bujaralariga ulab, suni opirib, yetkizib demoqchida. Haqiqatan Payg'ambar alayhissalatu vassalam vaylun lil a'qabi minan nar tapallarga vaylun degan davzax bo'lsin degan edi deydi. Yani tapınni yuvmagan, tapınni chalib qo'ydigan, taratni chala oladigan mushtaq kishilarga qarata Rasululloh bu yerda la'natgarda duoni qilgan bu yerda. Bu hadisniki sharisi boshda bir necha qatim o'tdi bo'g'ay. Bu yerda Abul Qasim deganni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki kunyasi. Rasululloh Abul Qasim degan kunya bilan mashhur edi. Sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail al-Buxoriy rahmetullahi aleyhinin Sahih Buxoriy namlı kitabında biz bugün taharetki münasebetlik tüvendik babını okuyumuz. Bu babda İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh mundaq deydi. İşki putni ayağını sanmayı duruplam, kayışının içidilam yuyoş, ayakta mesih qilmaslik haqqida to'g'risida deydi. Bu 166-numurlik hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu ustozning tarjimalini chiqarib o'tgan. Bu kishi deydi bizga Malik Saidul Maqburiydan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bularning tarjimali boshda o'tgan. Bular hamda Saidul Maqburi degan odam Ubayd ibn Jurayj degan kishidan rivoyat qilyapti. Bu nayt büyük tabi'in başta tercümanı ötmegen
Bu tunji qatim bu yerda chiqishi. O'zi tabiin bo'lish sifati bilan nurg'un sahobalardan hadis olgan. Jumladan masalan Abdullah ibn Umar, Abu Hurayra radhiyallohu anhu qatorliq sahobalardan Madinada hadis o'rganganda, chunki bu odam Madinada yashagan mezgillarda. Şunlaşqa bu adamni Madini deymiz, ya'ni Madinlik deb. Ulamolar baho bergan vaqtida ishonchlik degan buyuk bahoni bergan. Bu muhaddislarga beriladigan sharafli bir nom. Undaqda bu yerda Saidul Maqburi bilan Ubayd ibn Jurayj ikisi bu yerda tangtushlar, ya'ni tangtush tabiinlarda bir tabaqadagi odamlar. Bular bir-biridan hadis rivoyat qilyaptilar. Endi bu Ubayd ibn Jurayj degan odam o'zining ustozi Abdullah ibn Umarga savol tashlab bundoq debdi. Abu Abdurrahman, Abdullah ibn Umarning kunyasi. Balasining ismi bilan atalganda. Men sen 4 ishni qilasan, men sen davomli ko'rma, 4 ishni qilasan, sening atrofingdagi do'st, yoranlaringdan hech kim sen qilgan bu ishni qilmaydi. Degandan keyin Abdullah ibn Umar, nima u? Jurayj, nima masala u? Degandan keyin bu odam bundoq debdi. Men sening birinchi qatim qilgan ko'rgan ishim shu faqat Baytullohniki Hajrul Aswad bulon bilan Ruknul Yamani bulonini lam silaysa. Baytullohniki 4 bulon var. 4 bulonning ichida faqat 2 bulonni silaydi ekanda bu odam. Birisi Hajrul Aswad va bulon, biri Hajrul Aswadniki oldidagi Yamani bulon. Ya'ni buni Yamanga qaraydigan bulon. Çünkü bu yerda 2 Yamani deb atalgan. 2 Yamani bulon deb. Yani bu şu Yamani bulonning oqisidan Hajrul Aswad bulon kelgachga Yamani kelimesini bu yerda oshirib ishlatgan. İkincisi sen bunda ashlangan terlik oyoqlarni kiydikansan. O vaqtida bu davrlarda bu ashlangan oyoqlarni kiydigan odamlar teri oyoqlar, xurum oyoq deymiz-ku. Bunda oyoqni kiyish bir xil bayoshatlikningki bir ifodasi. Ko'pincha kishilar shu ashlamaylam ashlashga qimmat baholiq ish ketidi, pul ketidi, sarfiyat ketidi. Shu terini quritiblam, sal uni bir uyon bilan qiliblam, shuni oyoq qiliblam kiydi ko'p odamlar. Lekin bayoshat bunda odamlar shu xurum oyoqlarni kiyadi vaqtida. Sen mushta oyoqlarni kiygansan dedi. Üçüncü mesele bir adamda sen siriq bo'yaydi ekansan deb shunaq deyildi. Bu yerda ya kiyimimi ya saqlimi bu noma'lum. Balkim kiyimim bo'lishi mumkin, balkim saqlim bo'lishi mumkin. Demak, ya kiyimingni ya saqlingni sen siriq bo'yib oldi ekansan. To'rtinchi mesele Mekkada sen shu haj qildigan vaqtingda hamma adam Zulhajja iyini ko'rgan zamondan bular ihrom bog'lashidi. Yani telbiye bilan lebbeyk Allahümme lebbeyk deb shu yuqori ovoz lebbeyk aytib shuni ochib ketadi hamda. Lekin sen tarviya kuni bo'lgan vaqtida andin ihrom bog'lab shu vaqtda talbiya aytgansan. Mush 4 masalani sen boshqalarga o'xshamaydigan shaklda qilayotganligini ko'rdim dedi. Bu tarviya kuni deganimiz bu Zulhajjining 8-kuni, ya'ni hojilar Minaga mangdigan kun. Ertesi Arfat oldu. Arfat'ın tayyorligini qilgan kunda. Çünkü bu hojilar ko'pincha bu yerda o'zinki suv, tulumlarni tayyorlab, ko'tirib, tayyor qilgan vaqtlar, paytlar bo'lg'achqa, tayyorlik paytlari. Shu Arfatga chiqish uchun. Shunga buni tarbiya kuni, ya'ni suv, turli oshliq to'lik qatorliq narsalarni tayyorlaydigan kunda mushu bakrak aşır maliyetler rivoyat qilingan tonulib hamda. Shuni bilan Abdullah ibn Umar mundaq deb javob berdi. Ammo ruknlarga kelsak, ammo Ka'baning 4 bulunluq masalasiga kelsak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki faqat mushu Hajrul Aswad bulun bilan Yamani bulunlam silganligini ko'rgan edim. Shuning uchun ashta qildim demoqchi. Ammo bu xurum oyoq kiyish masalasiga kelsam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bu da jungsiz ayak kiyganligini ve jungsiz ayağının içinde durup şunda tarat olganligini ko'rgan edim dedi.
Avvalda qaraganda bu oyoq bizniki mana sapmi kashlarimiz o'xshash oyoq bo'lsa kerak. Ayşe sammaylam suvni o'tkaziblamashda qutubidan quyiblamishdigan. Menmu endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelgan shu oyoqni kiyishni yoqtirib qoldim, yaxshi ko'rib qoldim. Ammo sirqni bo'yash masalasiga kelsak, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shu sirqni bo'yganligini men ko'rdim. Menmu ham shu sirqni bo'yay deb shuni yoqtirdim dedi. Ammo haj mezgilda ihrom bağlash, talbiya aytish masalasiga kelsak, payg'ambar alayhisolatu vasallam ash o'ziniki ulug'i tug'isi qo'zg'alganga qadar Rasululloh ya ihrom bağlamaydi yoki talbiya aytmaydi dedi. Ya'ni Rasululloh tarbiya kuni 8-chi kuni uloq minib, shundoq tug'i qo'zg'alib mangandan keyin labbayk Allohumma labbayk ani boshlaydi. Shuning uchun men Rasulullohni to'g'rab mushtaq qildim dedi. Demek bu hadiste bizge bab bilen münasebeti en quyuq yer qaysi ise ve yetevedda'u fiha. Yani şu ayağının içinde tuğuzup putunu şuna taharet alattı, yani putunu jüvetti degan mesele. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh muşu nuqtani asas qilib turib bu umum bir hadisni keltirib atdi bu yerda. Demek Peygamber aleyhissalatu vesselam o'zining sop mukash oyoqlarini ba'zi putini chiqarmay turiblam suvni tubiga quyiblam ashta juydiganligini bu yerdan ko'rib olg'ili bo'ldi. Buning durustligi bu yerda ifodalangan. Bir qism ulamolar bu xuddi putga masih qilgan o'xshash deb qaragan ekan, bu qarashni ulamolar toza qabul qilmagan. Avvaldan qaragan vaqtida Baytullah'niki shu 4 bulongning hammasi silaydigan avvallar shu davrda bo'lgan bo'lsa kerak. Bu ixtiloflarga ko'ra Abdullah ibn Umar bu ixtiloflarni tigidin yildizni yo'qotish uchun mushu o'ziniki qilmish orqali, rivoyat orqali bunga xotim bergan bo'lishi mumkin. Chunki Ruknul Yamani bulong bilan Hajrul Aswad bulongi İbrahim aleyhissalatu vesselam Ka'bani dastlabda bino qilgan o'g'lining o'zi. Ammo onun qarisidagi Iroq tarafdagi masalan bu ikki bulong masalasiga kelsak, bu Sham bulong deymiz ona. Bu ikki bulong İbrahim aleyhissalatu vesselam sağga o'g'lining o'zi emas. Bu kesiltilgan Arablar davrida, Qurayshlar davrida. Şoňlaşqa Abdullah ibn Zubayr Ka'binin şu İbrahim aleyhissalatu vesselam sağgan 4 bulong boyunca sağga vaqtida yanglab. Bu adam Ka'biniki hamma bulongni siylagan. Keyin Hajjajniki zamonasida yana aslidagi Qurayshlar davridagi holatiga qaytib kelgan Ka'biniki binosi. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabında taharet münasebetlik bilimde bundaq deydi. Taharetde g'usl qilib juyingan vaqtida o'ng tarafdan boshlash haqidagi bilim. Bu o'ng tarafdan boshlash masalasi mayli taharatda bo'lsin, mayli juyinishda bo'lsin, mayli güzel qilmishlarda bo'lsin masalan. Bunun hammasi İslamiyatda ham bir adabiy qoida yo'sin, bir axloq bu. İslamiyatdan boshqa hech qanday bir dinda o'ng tarafdan boshlash deydigan bu axloqiy nazariya tushuncha yo'q amaliyotda. Chunki bizga bu o'ng tarafdan boshlash masalasi Odam alayhissalatu vassalamdan qolgan bir an'anaviy, uzun bir qoida. Allah subhanahu ve taala Adem aleyhissalatu vesselamni bir tanlash berganda bir ishda o'ng tarafni tanlagan. Hem Rahman Taalaning ikkili qo'li o'ng deb sifatlangan hadis bor. Shunga asosan bu Adem aleyhissalatu vesselamniki tanlashi, bu o'ng tarafdan bo'lgan tanlashi keyingi mezgilda Ademniki avlodlarda bir udum qoidaga aylangan. Ko'pincha bugungi kundagi biz uchirtayotgan islomiy qoida yo'sullarniki asosi Xudoga eng yaqin bo'lgan ayni davrdagi bir muqarrab odamlar bor. Shu odamlarniki qilmishlari keyingi mezgildagi ummatlarga bu bir odat, udumga aylangan. Ya'ni bu Xudoning nazarida bir qabulga erishgan masala. Shunga İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bugun bizga 167 numaralı hadiste bizge Musaddad degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb
hadisni boshlaydi. Musaddad başta neç qıtım öttü boğay İmam Buxari'deki büyük ustazlardan Musaddad ibn Musarhat namı bilen meşhur. Bu kişi deydi bizge İsmail hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi İsmail ibn Aliye. Bu kişiden tercümalım başta ötken. Bu kişi deydi bizge Halid hadis sözlep bergen idi dedi. Halid el-Haza. Bu kişiden tercümalım ötken. Yani bu Halid degan kişi Hapsi bint Siyerinden de hadis rivayet kılgan. Bu Muhammed ibn Siyerin'deki sığınısı buludu. Bu Muhammed ibn Siyerin dağınık tabi'in. Bu ayalma özlemiş. Ensari'landaki cemaatidir. Bu Muhammed ibn Siyerin cemaati, Hapse bint Siyerin cemaati bu bir aynı devirdeki nahayet büyük bir alimlar cemaati deyiş gibi oldu. Çünkü aksi okşaş, Muhammed'e okşaş nahayet köp hadisini rivayet kılgan bu ayal. Hicriye 30. yıl doğulup miladiye Hicriye 100. yılı ölüp ketken. Yani Ummu Huzeyl namıyla mı meşhur. Kunyası bu. Demek bu ayallar katılımındaki nahayeti deslepki devirdeki tabiillah katılımındaki büyük muhaddis. Çoğun bir tədqiqatçı deyiş gibi oldu. Bu ayal nurgun sahabalardan hadis rivayet kılan cümleden Ummu Atiye, Katarlık, Enes ibn Malik, ustazdır buludu sahabalar. Öz nahayeti zahid ütken, davamlıq ölümünü oylap durduğun. Bu dünya degen bir neç günlük bir ahval. Dünya bizim vaktimizden bir gün ketdi degan gap, dünyamızdan ma'lum bir qism ketdi degan gap deb. Şoňlaşqa her vaqt ölümni oylap eslep turdigan. Hatta rivayet kılınsça daimlik bu ayol saklaydigan bir kipellik var ekende. Mana bu kipelliki bu ayolniki ba'zida kiyib oldi ekan buni. Haj qilgan vaqtlarda ihrom bog'lagan uchun kiyib oldi ekan. Hatta ba'zi Ramazonning oxirgi 10'lar deb kiyib oldi dedi. Bu nima degan vaqtida bu o'limni eslab turgan vaqtida Xudo bilan bo'lgan bog'lanish kuchli bo'ladi. Qo'rqincha qanchaki qo'rqish ziyodi bo'lsa Xudodan imonning nuri shuncha kengayib mangadi. Qo'rqincha azaygan vaqtida imonning nuri tarayishga boshlaydi. Bu ayolniki bu 7 tuqqan ekanda, bundan boshqa 6 akillari bor ekan. Hammasi Qur'onni yaxshi o'qiydigan, hadis ilmi bilan mashg'ul bo'lgan. Demek bu aile hadis ilmi ko'rsatgan tuhfalarına ait zor işgallik çıkıp duruyordu. Demek bu ayel özünki ustazi sahabe Ummu Atiye'den rivayet kılan bu hadisi. Ummu Atiye mi öz ensari ayel. İsmi Nusaybe bint Haris değildi. Ummu Atiye diyen şu kunyası bilen ait meşhur bulup tonulgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki zamanında Müslüman bulup şu devirde Resulullah'a beyat bergen, Resulullah bilen nurgun uruşlarda katnaşkan. Keyinki mezgillerde Irak'taki Basra şehri yerleşken. Çünkü Basra, Kufa şehirleri Halife Ömer'deki devirde kurulgan. Bu məxsus şu İslam devleti yığıdan kurgan, icat kılgan bir şehir. Bu yerde Araplardaki kabile asasında berpa bolgan şehir bu. Şu köpünçe Arap yarım aralığındaki Araplardan köpleri Basraga, Kufaga yerleşken. Mana bular bugünkü Irak Araplarını teşkil qilganda. Bu ayolniki Peygamber Aleyhissalatu vesselam'daki zamanında siyasi jihatdan ko'rsatgan tuhfatlari, ijtimoiy xizmatdan ko'rsatgan tuhfatlari nihoyat zo'r. Masalan, Peygamber Aleyhissalatu vesselam'dan bu ayol 7 qitim men g'azat qatnashgan, urush qatnashgan deydi. Hatta şu urush maydonida askerlerge tamak tayyorlaydigan, kasallarni davolaydigan, ularni ussizlikni qondirib sug'urdigan bu xizmatlarni qilgan bu ayol. Hatta Xaybar g'azotida qatnashgan. Ba'zida masalan o'liklarni yuydigan. Mana bu ijtimoiy xizmat, bu islomlik nihoyat muhim. Bu sal qarg'ili bo'lmaydi. Biz vatanimizda shu meyitni yuygan, o'lik yuyganlarni nihoyat tuvan ko'rdigan avvallar bor. Bu tuvan ko'rdigan avval emas bu. Nəhayət mühim bir tərkib, İslamdakı çox bir xidmət bu. Bana sahabe şu işlerini qilgan cümleden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki iki kızı Ummu Kalsum bilan Zeynep degan iki kız ölüp ketganda, birisi Hicriye'nin 2. yılı, birisi Hicriye'nin 7. yılı. Bu ikili kızı bu ayol jüp tarap ahiretlikini tayyorlagan. Ondan başqa bu ayolning ilmiy jihatdan ko'rsatgan tuhfasi zo'r deyishki bo'ldi. Demek 40 hadisini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de rivayet kılıp ümmetki kaldırıp ketken.
Mana bu 40 hadisninki hammasi bugun bizniki o'rganayotgan, tadqiq qilayotgan hadislarimiz mush ayolniki tuhfasidan ayirib qarag'an bo'lmaydi. Şoňlaşqa bu ayol keyinki mezgilde mesela Basra'da bo'lishi mumkin. Bu ayol keyin Basra'da yaşagan. Çünkü bu ravilarning ko'pinchisi Basra'dagi ravilar. Bu ayol deydi-de Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qizni yug'a vaqtida ayollarga bundoq degan edi deydi. Çünkü ummatiga boshqa bir qism ayollar bilan Rasulullohning qizini yuvish qatnashgan. Buni ba'zilar Ummu Kulsummi yoki Zaynabmi deb gangrash bo'lgan, lekin bir qism ulamolar buni Zaynab deb aniq ta'kidlagan. Sizlar o'ng tarafdan boshlanglar va u qizning tarat oldigan joylaridan boshlanglar deb shunaq degan. Ya'ni yug'a vaqtida g'usulda shu tarat oldigan joylarini bir yuvib olib, masalan, avrat va qiza taraflarni, ya'ni yug'anda o'ng tarafdan boshlab yuvinglar deb payg'ambarimiz shunaq tavsiya ko'rsatmani bergan deb ummatiga boshqalarga buni basrat deb turyapti. Demak bu hadisda tarat olgan vaqtida o'ng tarafdan ilish, meyitni yug'an vaqtida o'ng tarafdan yuvish bu bir sunnat, bu mustahab deb qaragan. Endi har qanday bir ishni qilgan vaqtida cho'qim buni o'ng tarafdan boshlash ko'pligan ulamolarning nazarida bir mustahab. Buni Ibn Hazm Zohiri bu cho'qim vojib, bo'lmaydi, o'ng tarafdan boshlash bo'lmaydi deb manda qaraydi. Har qanday ishni zot o'ng tarafdan boshlash muhim. Hamda faqat bir qism nijosat o'rinlari bor deymiz. Buni masalan sol qo'lda buni qiqish deymiz, sol qo'lda avratni yuvish deymiz. Bunday masalalarda sol tarafdan boshlaymiz. Bu yuqorqi hadisga ergashib qilib yana bir hadisni zikr qildi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu mu yuqorqi hadisni qo'llaydigan, quvvatlaydigan hadis. Bu 168-numurli hadisda bizga Hafs ibn Umar degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu Imom Buxoriyning ustozlaridan bu kishi buni hujjat xarakterlik mazmut muhaddis deb sifatlangan. Basrada 225-yili o'lib ketgan. Imom Buxoriyniki Hafs ibn Umar deydigan faqat mushulam ustozi bor. Bundan boshqa Hafs ibn Umar deb ustoz yo'q bu odamning. Bu zot deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Shu'ba ibn Hajjaj nechqatim boshda o'tdi. Bu kishi deydi menga Ash'as ibn Sulaym degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu mu Kufidagi mashhur büyük ustozlardan, muhaddislardan. Hadis ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan baholarni bergan. Bu munoyatda yetarli cho'ng baho bu odamga nisbatan. Endi bu Ashas degan kishi men dadamning Masruhdan rivoyat qilganligini anglagan edim deydi. Dadasi shuni qaragan vaqtida muhaddis ekanda, dadasining ismi Salim ibn Asvad al-Muharibi degan nom bilan mashhur. Bu kishi nurg'un sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Mesela Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Umar, Abu Hurayra qatorliq. Shogirdlar munoyat bir-biridan sarxil masalan o'g'li Ash'as, Abu Malik al-Ashja'i deymiz. Shunday qatorliq kishilar. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik, ko'filik adam, bu odamdan so'rash hojatsiz degandek aytdi. Güzel baholarni bergan. Hajjaj ibn Yusuf Saqafiyninki zamonida, ya'ni Umaviylar zamonida bu odam o'lib ketgan. Bu odam Masruq degan kishini hadis rivoyat qilgan bo'lib, bu Masruq Ajda nomi bilan mashhur, Hijriy 62-yil o'lib ketgan. O'zi Kufilik cho'ng mufti ayni davrda, ham muhaddis, ham tabi'in. Bu demak ishkilisi bir tabi'in ekanda, tabi'indan hadis rivoyat qilgan bu odamda. Masruqniki dadasi Rasulullohning zamonida musulmon bo'lgan Ajda degan odam. Ammo Rasulullohni ko'rish sharifiga erishamagan. Chunki bular Yaman tarafda yashagan bo'lsa kerak. Keyin payg'ambarimiz o'lib ketgandan keyin bolalarni elib Madinaga kelib shu yerda yerlashib yashagan. Shunlashqa bu odamning bolalari payg'ambarimizning sahobalaridan hadis o'rgangan ayni vaqtida. Demak bu odam bunaqa cho'ng tabiinlar qatoriga kirdi-da. Rasulullohning hayotida musulmon bo'lgan, ammo ko'rish sharifiga erishamagan. Bu Masruq
Medine'de çoğu olgan vaqtida Peygamberimizdeki ayali Ayşe radhiyallahu anha'nın davamlı huzurida yaqin turib algan. Yani kichik bo'lgan ekan, namahrem bo'lmaydi. Şuna Resulullah'ın ayalidan bu Resulullah'ın ayali hizmeti münasebetlik nurgun işlerini, hadislerini öğrengen. Hatta Ayşe radhiyallahu anha Mesruqqa sen benim bir balam, sen bek söyümlük balam depmiş da güzel tuyg'ularni ato qilgan jurkiga. Şolaşqa Mesruq o'zining qizining ismini Ayşe qo'ygan bo'lsa kerak, kunyasi buning Abu Ayşe nomida atalgan. Bu kishi keyingi mezgilda Paris, Iroq tarafdagi ishg'oliyat harakatlariga ko'p qatnashib, shu urushlarda bu odam bir qo'li kesilib qo'yib, palaj bo'lib qolgan. Keyingi mezgilda hamda xalifalar, sahobalar orasidagi turli siyosiy to'qnashuvlar tufaylidan bu ikkili tarafga bu odam aralashmay, ba'zi nasihatlarni qilib urush qatnashmagan bo'lsa-mu, keyingi mezgilda Kufada shu yerda yerlashib, Kufada shu fatvo ishlari, qozilik mazhabi bilan shug'ullangan, lekin qozilik mazhabiga qarata hech qanday haq olmagan. Oxirgi mezgillar ibodat bilan o'tgan. Bu hadis so'zlab berish bu ishlar bilan mashg'ul bo'lganda. Shunglashqa bu Masruq hamda Ayşe radhiyallahu anha rivoyat qilinib, xiyol qilib, bu ayol deganki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oyoq kiysa, choch tarisa, chochlarini maylisa, yak tarat olsa, har qanday ishlarda o'ng tarafdan boshlashni yaxshi ko'radi, yoqtiradi degan. Ayşe anamiz. Şolaşqa bir qism tabiin ulamolar ayni vaqtdagi salihlar, Anas ibn Malik o'xshash mesela sahobalar masjidlarda shu imomning o'ng tarafida turishni yaxshi ko'radi bular. O'ng tarafdan boshlashqa bir xil erishmanda. Şolaşqa shu qaysi tarafdan biz o'ngdan boshlaymiz degan vaqtida shu go'zallik tuyg'usidagi avvallarda biz o'ng tarafda turamiz. Ammo mesela nijosat bunday ishlarda biz sol tarafni tanlaymiz bu ishlarda. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik tüvendeki bölümde mundaq deydi İmam Bukhari. Namazın vakti yakınlaşqa vaqtida taharet suyunu izleş, yani taharet algan suyunu izleş haqqidagi bab deydi. Undaqda bu babniki konkret mazmunini biz hadis orqali texmo bakrak tushunib chiqaylik. Ayşe radhiyallahu anha'nınki deyişçe bir bomdat namazı vaqt kelib qolganda, shu vaqtida su izlab suvni topolmay, shu munosabat bilan tayammum oyati tushgan deb Ayşe radhiyallahu anha shu ifodani bildirgan keyingi mezgilda. Bu undaqda 169 numaralı hadis. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Tanisi nomli mashhur bo'lgan Imam Bukharining ustozi. Bu kishi deydi, bizga Malik hadis so'zlab bergan edi deydi. Malik İmam Malik rahmetullahi aleyh shu. Endi İmam Malik rahmetullahi aleyh Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha degan kishidan hadis rivoyat qilgan. Bu İmam Bukhari nima? İmam Malik'ninki ustozi. Bu kishi Abi Talha degan asli Zeyd ibn Sahil degan bir sahoba bor, Ansari sahoba. Bani Najjar jamoatidan. Mushi sahobaning o'g'li bo'ldi. Undaqda bu odam tabiin deyishki bo'ldi. Bu o'z davrdagi, ayni davrdagi shu Madinada yashagan o'zi ham muhaddis, ham faqih kishi bu. Bu Abu Talhaning navrisi, men xatolashib qolibdimmi? Abu Talhaning navrisi bo'ldi. Ya'ni Zeyd ibn Sahil degan kishining navrisi bo'ldi. Ayni vaqtida mesela Anas ibn Malik qatorliq bir qism sahobalardan hadis o'rgangan bu kishi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik degan baholarni bergan. Sahih sitta, ya'ni 6 hadis kitoblarida ko'pincha mesela Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmizi, Nasai, Ibn Majahda bu kishiningki hadislari bor. Yani bu kishi Hijriya 132 bilan Hijriya 134 ning oralig'ida musharliqda dunyodan ketgan Madinada. Bu kishiningki to'limi bek ishonchlik ekanligidan İmam Malik rahmetullahi aleyh hadis
ilmida yoki hadis o'rganish-o'rgatishda mush odamni eng oldin qatorda qo'yadi deb shunday debdi. Bu zat hamda Anas ibn Malik'ten rivayet kılıptı. Bu kişi Peygamberimizin 10 yaş vaktini tatiplam, ölüp ketkiçlik Peygamberimizin hizmetini kılgan büyük sahabe tercümalı başta öttü. Bu kişi deydi hamda Peygamber aleyhissalatu vesselam'ni körgendim. Əsr namazdan vakti yıkılışıp kalgan haletide xalqlar taharet aldığan su izleşti yo tapanmay kaldı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bir çeynek su keltirildi de Peygamberimiz kolunu, mübarek kolunu taharet kaçısıga das kuşunda saldı da kişilerini taharet ilınla dep taharet ilişki buyurdu. Anas ibn Malik deydi de bu adam. Ben qarab duruvatman ki su Peygamberimizin barmaklarının orsidan bulduk çıkıvatıdı dedi. Bir adam kalmay en ahirdik adamlar hemimiz taharet ip bulaştı dedi. Bu nima degan vaqtida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki büyük bir mucizesi. Bu bir peygamberlikninki alameti. Aynı devirde bunda hadisler ne çıktı yüz bergen. Bazıda xili köp sahabeler taharet alganda mesela 70, 80, 100 degandek. Hatta bazıda 800 adamның taharet alganlık qayd qilgan. Bu hadisler necha qitim bo'lgan, bir necha qitim bo'lgan. Bu o'z davridagi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki peygamberlikning belgisi, mucizesi ve bu bir Peygamberimizdeki bir ma'sum, bir kamali insan ekanliginiki sübti hamdi bu. Biz bu hadisdan o'rganadigan taraflar agar su bo'lmagan ahvol ostida namozning vaqti yaqinlashgan amallam su izlashniki muhimligi ko'rinib turadi. Bu hadisda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki barkatiga erishgan sahobalarniki bir baxtli sahobalar ekanligini namoyish qilib turyapmiz. Koshki bizmi shu sahobalar qanday bir sahobalar bo'lg'aydi degan bir faxrlik, bir havas tuyg'uda qarab bo'lishimiz mumkin. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik tövenlik babını okuyumuz. Bu babda bundaktaydı İmam Bukhari. Adem'ninki çiçini jüp şu aşkan su hakkında bu mesela çaşını juğan deyken bu sununki hükmü nima o deydi. Endi bu bab bilan yuqorqi babninki qanday aloqasi bor degan vaqtida boshidagi babda taharet suyini izlash haqida to'xtalganda taharet suyi cho'qim pokiz bo'lishi kerak. Demakchi bo'lg'ini hamda bu yerda mushtaq chachib oshgan suvmi pokiz suv bo'ladi. Mushumi shu izlelgen su qatoriga ishlatishga, iste'mol qilishga loyiq suv qatorida bo'lamdi, bo'lmamdi demakchi. Büyük tabiinlardan Ata ibn Abi Rabah degan ulamo zat mush odamninki chochlarini jeb yoki uningdan bunda arqon yasab ishlatsa uni kerak yo'q, durust deb qaragan ekan. Hatto shu ichib qo'ygan suda emas, uningdan boshqa ishlar masjidninki yo'lida yetib olgan bo'lsa, shuni koridor qilib tutib olgan yetib yoki shu masjidning oldidagi yo'llarda yetib qo'yib oldigan bo'lsa, shu joylarni hatto pokiz degan. Imom Zuhriy rahmatullohi alayh masalan ishit bir qochini yalab qo'ygan bo'lsa, uningda hech qanday bir ashtondan boshqa suv yo'qda, masalan suvni ichib qo'ygan bo'lsa, shu suv bilan taharet asl bo'ladi deb qaragan. Sufyan Savri yoki Sufyan ibn Uyayna bu ikkilarning birisida bo'ldi debdiki, mana mushu fiqhining o'zi deb baho bergan. Bunda deganligi mana bu naq shu istinbat, ya'ni bir mazmun olganlik deb qaragan. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda siz suv topolmagan vaqtingizda tayammum qilinglar dedi. Ma'ning o'zi bir suv. Bu yerda suv topolmasanglar dedi Alloh. Amaliyotda ma bir suv. Demak suv topgan bo'lsang taharat ilinglar demakchi deb mush oyatdan bular yakun olgan, mazmun olgan deb qaragan. Şunun özü de yana
ay ihtiyolab qo'ygan suvda ham taharatmi oladi, undan keyin ham tayammummi qiladi. Demak, bu orqali zixm ko'ymaydigan, kavobni ko'ymaydigan bir usulni tanlamoqchi bu yerda. Odamniki shu chochlariniki pokizlikmi yoki nejismi degan masalada nurg'un ixtilofli bo'lgan. Masalan, hayot holati boshqacha, o'lib ketgandan keyin boshqacha, hatto o'lib ketgandan keyin bu nejis bo'ldi deganlar bo'lgan. Hatto buni yuvgandan keyin pokiz bo'ldi degan qarashlar bo'lgan. Buniki tafsilotini fiqh kitoblariga murojaat qilish munosib bu jihatda. Bu masalada bu ixtilofninki yuz berish nuqtasi nimadan kelib chiqqan degan vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki taharat oshgan suyini, ondan ba'zi rasullarning suyidikini, ba'zi sahobalar rasullarniki kanalda vaqt qinini ichib etgan. Rasullarning bir odam mana shuning uchun bu bunda bir qism a'zolar pokiz deb qaragan. Amaliyotda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bizniki shu odatdagi insonlarniki darajasi, martabasi o'xshamaydi. Ya'ni xosliq va avvallarni umumiy bir avvallarga qiyos qilishga, uni tatbiqlashga bo'lmaydi. Amaliki mavi ishdan oshgan suvning pokizlik masalasi kelgan vaqtida toza aqlga uyg'un emas. Hadisniki umumiy mutlaq ro'yiga uyg'un emas. Lekin bir qism ulamolar hamda ishib qolgan suvda tartasi bo'ladi deb qaragan bo'lsa-mu, lekin bir qism ulamolar odamning qalbida, nafsida bir xil onun bir shak shubha, ichilmaslik paydo bo'lib qoldi. Shunlashqa ashning ishib qolgan suvdimi taratni elib, undan keyin darhol tayammumning qilsa durust deb qaragan. Amaliyotda bu suvni Hanifi mazhabniki ta'limotiga ko'ra buni nejis deb qarab, buni tayammum qilgan afzalroq. Xo'sh, biz endi hadisniki o'zi kirib ketaylik. Bu 170-numurlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Malik ibn Ismoil degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Imom Buxoriyning eng buyuk ustozlaridan Abu Ghassan an-Nahdi nomi bilan mashhur. O'z nayt abid, o'z hujjat xarakterlik bir hafiz ulama, muhaddis. Bu kishi 219-yili o'lib ketgan. Malik ibn Ismoil desam, shu 6 sahih kitobda mashhur. Bundan boshqa Malik ibn Ismoil deydigan odam yo'q hamda. Bu odam deydi, bizga Isroil Asim degan kishidan hadis rivoyat qilib bergan edi dedi. Isroil ibn Yunus nomi bilan boshda o'tgan. Bu Asimga kelsak hamda, bu Asim ibn Sulaymon al-Ahval al-Basri nomi bilan mashhur. O'zi shenjilik muhaddislardan 142-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu odam Ibn Sirindan hadis rivoyat qilyapti. Ibn Sirin Muhammad ibn Sirin nomi bilan boshda o'tdi. Bir sanglisi va Habsat ibn Sirin degan, bu yani muhaddislar oilasida. Hamda Ibn Sirin dedi, Muhammad ibn Sirin Ubaydga mundaq dedim dedi. Ubayd degan kishi Ubayd ibn Amr nomi bilan mashhur. O'zi shu Bani Murad qabilasidan, Arablarning Bani Murad qabilasidan. O'zi kofilik. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki hayotida musulmon bo'lgan bo'lsa-mu, sahoba bo'lish sharifiga bu odam erishamagan. Shu bu odamni jahiliyatnimi ham İslamiyet davrini tang birga başından o'tkazgan odam deb qarashib bo'ldi. O'zi tobiin kufi. Bu yerda biz jahiliyatmi deganimiz va İslamiyet kelishdan burungi mutlaq jahiliyatni demoqchi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida bo'libmi Sufyan ibn Uyayna bu ilmda, bu sotchilik ilmida Shurayhil qozi bilan bab-barobar odam edi degan. Chunki Shurayhil qozi shu sot masalalarida ma'lum bir davolg'ush yoki shak shubha adroq qallasini o'tmagan masalalar bo'lsa, Ubaydga xat yozgan. Nechqatdim. Men shunlashqa buni masalalarni hal qilishda Shurayh mushadamning masalasi so'ragan qarg'a vaqtida qozilik jihatda xili ko'zi ko'ringan tobiin deyishki bo'ldi bu odamni. Bu odam 72-yillarda o'lib ketgan. Endi bu hadisda, bu so'zda Muhammad ibn Sirin Ubaydaga da'vatida bizda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki chechibati biz buningga Anas tarafdan yoki Anasning oilasi tarafidan biz erishgan edik. Desam,
Ubeyde dedi ki ustaz oldu hani Muhammed ibn Sirin'in. Hey, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki bir tal çiç bolsak, kin kaşki mende. Dünya ve dünyadaki bütün neslerden bana Resulullah'ın şu bir tal çiçi söyümlük idi dep ketken idi deyip. Şunak diyen. Bu bir kısım sahabelarınki kolunda bu çaşlı boğan. Mesela Halid ibn Velid mi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ınki çiçini özünki ma doğulgusu işige böksünki işige davamlıq sel olup kaçılat saklaydı da. Uruşladı mı şunu çaşını ele oladı. Şunlaşka hem de bir kısım fakihler Halid ibn Velid'ninki muş uruşlarda fakat mağlup bulmağanlıqnınki sebebi şu Resulullah'ınki çiçidin buluşu mümkün dep mandamı qarıgan. Yamame günü ise mesela Yamame günümüz şu Necid'de hazır Riyaz'da Musaylemet ibn Kazzab bilen boğan uruşta şu doğulğusu çüp ketken. Çüp ketken vaqtida bek igir kelgende bu kişiге. Şu Peygamberimizin çiçi va doğulğa kapırlının kolu çüp ketmesin dep şu doğulğunu iniş için acayip bek sabırcallık bilen bu adam köreş kılgan şu mezgilde. Hem de İmam Bukhari rahmetullahi aleyhinki bu hadisi bir yerde bunda keltirişdeki sebep nima o? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki çiçini müştah saklap yürüyüşünün özü çaşının pakizliğini bildirdi. Demek Adem'nin çiçi pakiz degan ma'na ne? Şu uşurni asas qilib turib bu adam bu hadisni bu yerda qabul kelib turgan. Endi yuqorgi babga munosabatlik 171 numaralı hadisde İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Muhammed ibn Abdurrahim degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi boshda o'tgan. Bu kishi deydi bizga Said ibn Sulayman degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi Abu Usman Sa'davi nomi bilan mashhur. İmam Bukhari, İmam Davud, Abu Davud qatorliq muhaddislar bu kishidan hadis rivoyat qilgan. Bu kishi 60 qitim yosh qilganligi zikr qilinibdi. Undaqda nayt zohid taqvo kishi bo'lish kerak. Bu kishi 225-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi deydi bizga Abbad hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu Abbad ibn Avvam Abu Sahil nomi bilan mashhur bu odam kunyasi. 185-yili o'lib ketgan o'zi nayt rostchil, shenjilik ravilardan. Bu kishi hamda İbn Avn degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Undaqda İbn Avn kim o degan vaqtida Abdullah ibn Avn nomi bilan mashhur bo'lgan tabiin o'z zamonasining eng dongli qorisi bo'ladi. Qorilarning xo'jisi, shayxi bo'ladi bu odam. Bu kishining tarjimadan boshda o'tdi bo'lgan. Bu kishi İbn Sirindan, Muhammed ibn Sirin şu. Bu kishi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu da rivoyat qilyapti. Anas ibn Malik deydi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 5-chi tushutgan vaqtida, 8-chi tushutgan vaqtida Abu Talha radhiyallohu anhu tunji bo'lib Resulullahning chichini olgan kishi edi dedi. Yani Resulullahning atrofida nurg'un bir necha sahoba bo'ladi, zo'qlanib Peygamberimizni qarab Resulullahning turli holatlarini ko'rdi, ish izlarini o'rganadi. Bir xil havas zo'q bilan qarab turdi. Resulullah şuna tertası talaş-talaşda işçidiğen gap. Yani çayışları çüsse talaş-tatışda alıdığen gap. Yani tuncu bulap muş çayışını ağan kişi Abu Talha radiyallahu anhu idi dedi. Bu Abu Talha kim o? Diğer vakti de Zeyd ibn Sahl ibn Aswad el-Neccari. Yani Ensarilarının Beni Neccar cemaatidir. Özü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen nurgun uruşlarda mesela Bedir, Uhud qatarlıq. Şu İşki beyat var deyimiz Mekke'de kişilerden ensarlar bilen yığılıp tuncu qatım qılınğan. Şu siyasi faaliyetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge ortaklaşkan Resulullah'ın yine de boğan adam. 32-yili Medine'de ölüp ketken Osman ibn Affan namazını okugan. Büyük bir sahabe. Hem bu kişi Anas ibn Malik'ninki ügey dadısı buludu. Anas ibn Malik'nin annesi Ümmü Selim diye ayalının eri buludu bu adam. Aslida Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kişi bir sartaroshni chaqirib boshini tushirib 10 tarafning chichini Abu Talhaga bergan ekan. Berib mushu chashlarni avvalanda uni keyin sol tarafni tushirib mush chashlarni sayilib mush xalqning sahobalar orasida taqtib degan ekan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Demek bu hadisde İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh odamniki chichi pokiz. Bu choch masalan suv ichib ketgan bo'lsa, bu suv nejis bo'lmaydi degan qarashni bunida chiqarmoqchi. Ammo shunlashqa bir qism ulamolar shu o'zing chochlarda tana jip yotsin bo'ldi deb qaragan bu hadis qarta. Ammo Abu Hanifa rahmetullahi aleyh odam hurmatli bir maxluqlar ichida. Shunlashqa odamning hurmati uchun pokiz bo'lgan taqdirda buniki a'zolarini foydalanishga, buni ishlatishga bo'lmaydi deb qaragan. Başta iştlarniki yatqan joyi haqidagi gap o'tdi. Bu gap qarta Anvar Shah Kashmiri rahmetullahi alayh bir qism mazmun bayonlarni keltiribdi bu jihatda. Bu ish deganiki o'zi nejis, ya'ni buning go'shi nejis bo'ladi. Hem shundaqla uning hamma tarfi birlashib anda nejis bo'ladi. Uning ma'lum a'zosi nejis bo'lib, ma'lum a'zosi nejis bo'lmaydi. Yani bunun go'shi nejis, umumiyligi nejis. Lekin bir yer yetib qo'ygan bo'lsa, bu buniki bir partisi bo'ladi. Shunlashqa bir odam o'sha ishni ko'tarib namoz o'qigan bo'lsa, yanada kuchuknida, buning namozi durust, buni sepli qo'ymagan bo'lsa, nejis bo'lmagan bo'lsa, chunki ayni vaqtlarda bu ishlarga masjidga kelib ketib turadi, eshiklar ochiqdi. Bu to'g'riliq bu nejis deb ayni vaqtda bundaq bir mazmunlar bayon qilingan emas deb qaragan. Endi yuqorqi babga munosabatli yana bir hadis bor. O 172 numurlik hadis. İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu At-Tanisi nomi bilan mashhur odam. Bu kishi Malikdan, bu İmam Malikdan. Bu kishi Abu Zinad degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Abu Zinad bu kishiniki tarjimaligi boshda o'tgan. Abdullah ibn Zakwan nomi bilan mashhur. Bu kishi A'rajdin. Yani bu Abdurrahman ibn Hormuz degan muhaddis. Bu kishi Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilyapti. Bu yerdagi muhaddislarniki, raviylarniki hammasi bir-biridan ishonchli tarjimali boshda o'tgan raviylar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dedi, Payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi. Sizlarning biringlarning qochisi ichib qo'ygan bo'lsa, uni 7 qatim yuysin degan. Bu hadisniki boshqa shakllari bunda qochini yalab qo'ygan bo'lsa, yoki beshini tiqib yalab qo'ygan bo'lsa deb bunda rivoyatlar ham keltirilgan. Ma shaklda ichib qo'ygan bo'lsa deb keltirilibdi. Balki bu nuqta shu ishninki tabiatidagi masala bo'lsa kerak. Nima deganda ishit shu yalmab, ya'ni yalab ishida emasmi suvni. Shunga bu iboratni inchga keltirgan bo'lishi mumkin. Endi İmam Buxoriy bu hadisni nima uchun aytdi bu yerda deganda, biz boshda bir qism ulamolarning bo'lib Ato ibn Abi Rabhoniki shu ishdan oshgan suvning pokizligi haqidagi bir qism ulamolarniki nazari ko'z qarashi bo'lganda, shuningga raddiya subtida İmam Buxoriy bu hadisni keltirib, ya'ni demak ishdan oshgan suv nejis degan hukmni texminayati aniq oydinlashtirish uchun bu hadisni keltirgan. Yeni birisi ulamolar bu yerda qanday ish bo'lsa, shu ishlan bo'lsa mutlaq bu yalg'on bo'lsa, ichgan bo'lsa, shuni bu nejis deb qarabdi. Masalan, chunki bir qism ko'ndirilgan ishlar bor, gap anglaydigan ishlar bor. Buni farqlantirmaysiz kerak bu jihatda deb qaragan. Endi bu ish yalab qo'ygan qochini 7 qatim yuvish masalasi umuman ilbetqa vaqtida bu ta'abbudi masalasi. Ta'abbudi deganimiz buniki illati surish qilinmaydigan masala. Ammo bir qism ulamolar bu tibobat jihatini bir ilbetqa vaqtida ishniki xos bir mikrobi bor ekan tilida deb qaragan. Balki bu to'g'ri bo'lishi mumkin. Umuman ilbetqa vaqtda bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki 7 qatim yuvish bu ibodat va sunnat vajibat nuqtasidan deb qarasak bu taxminayat munosib. Endi İmam Buxoriy rahmetullahi alayh yana yuqorqi boblarga munosabatli holatda bir-biriga aytdi. Zanjir samon bog'langan hadislar bor-da, shu ish masalasi, ish qolgan suv masalasi qatorliq masalalarda. Bu masalalarni texnik bakrak oydinlashtirish uchun 173 numurlik hadisda bizga Ishoq hadis so'zlab bergan edi deb hadis keltiryapti. Bu yerdagi Ishoq degan kishi Ishoq ibn Mansur degan kishi. Ba'zilar Ishoq ibn Ibrohim deb qaragan. Bu ishkilasi İmam Buxoriyniki
ustozdurdan. Belki bu Kevsej namıyla meşhur boğan İshaq ibn Mansur bo'lishi mumkin. Bu kishi Nishapurda yaşayan büyük Mervezilik, yani Türkmenistanlık büyük muhaddis. İmam Müslim rahmetullahi aleyh bu kishiga baho bergan vaqtida o'z zamonasidagi mashhur hadis ulamolarının imomlarining biri, ishonchlik omonatdor odam, 251-yili o'lib ketgan deb shundoq degan. Bu kishining İmam Buxoriy, İmam Muslim, İmam Tirmizi, Nasai, Ibn Majah qatorliq mashhur hadis ulamolari bu kishidan hadis rivoyat qilgan. Demak, bularning hammasi ham shu odamning shogirdi bo'ldi demak bu yerda. Bu kishi deydi bizga Abdussamad xabar bergan dedi. Abdussamad ibn Abdulvaris boshda o'tdi bu kishining tarjimali. Bu kishi deydi bizga Abdurrahman ibn Abdullah ibn Dinar degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu adam Adaviy nomi bilan mashhur. Adaviy degandilar mush Qurayshlarniki Bani Adi jamoati, ya'ni Umar ibn Xattobniki jamoatidan. Chunki Umar ibn Xattobniki ozodgardisi bo'ladi bu adam. Bir qism ulamolar bu kishi to'g'riliqni ozroq söz qilib baqqan bo'lsa ayblab, ammo bu kishini aytib rostchil deb qaralgan. Bu kishimi İmam Nasai, İmam Tirmizi, Abu Davud qatorliq mashhur kitoblarda bu kishiniki hadislari zikr qilingan, bayon qilingan. Bu kishi deydi, men dadamdan anglagan edim deydi. Dadisi Abdullah ibn Dinar, o'zi tabiin, Abdullah ibn Umarniki ozodgardisi bo'ladi hamda. Şu 6 sayı kitapta Abdullah ibn Dinar dese mush kishi maqsad qilindi bu yerda. Bu dadisi kimdan rivoyat qildi deganda Abu Salih degan kishidan. Zayyat Zakwan, Abu Salih Zayyat yoki Zakwan nomidan boshda o'tgan. Bu kishi Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildi. Bu kishi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bundoq deydi. Bir odam payg'ambarimiz deb birdi-da, bir odam bir ishni ko'rib qopdi-da, burun. Ussuzluqdan şu yol topunu yalap yavatgan. Sonra bu adam özünki ötkini silip, ötkide quduqdan su ilip, çangallap. Bu işte tutup bergende, hatta işte ussuzluğunu kandırıp koygan. Allah Teala bu adamın kılmışıdan bir xil ta'sirlanib bu kishiga teşekkür, mukofot asosida bu kishini jannatga akirgan dedi. Biz bu hadisdan nurg'un mazmunlarni tushunamiz. Har qanday bir jonliqqa, hayvonotlarga bir yaxshilik qilish, sug'urish buning bir ajrlik ish ekanligi ko'rinib turibdi. Buningga yomonlik qilish, uningga biz ziyonkashlik qilish bu yaxshi avval emas demakchi. Endi mush hadisni asos qilib turib, ba'zi Maliki mazhabniki ulamolari İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bu hadisni keltirish orqali ishdan eshib qolgan suv pokiz demakchi deb qaragan. Chunki bu odam o'ziga o'tki suvni to'shqizib, shu o'tkidan işte suv olgandan keyin cho'qim bunida ozroq suv eshib qoladi. Keyin shu o'takni kiydi emasmi deb qaragan. Ammo İmamul Ayni rahmetullahi alayh Hanifi mazhabidagi ulamolardan Buxoriyniki sharifini sharhlagan vaqtida balkim dedi. Balkim bu odam o'tak bilan suvni ichgan bilan u suvni boshqa narsaga quyib sug'agan bo'lishi mumkin. Yoki o'tkini keyin yuvayotgan bo'lishi mumkin. Bu İmam Buxoriyning bu hadisini keltirishi ishning suvi ichib qolgan bo'lsa pokiz deganlikni bildirmaydi deb bular raddiya bergan. Amdilikda bu hadisga tasvirlangan kishi bu Bani İsrail qavmida bo'lgan, burunqi davrlarda, zamonlarda bo'lgan bir voqealikni payg'ambarimiz keyingi ummatga buni deb beryotdi. Endi İmam Buxoriy rahmetullahi alayh yani bu ishqi munosabatli yana bir hadisni keltirib 174-numurli hadisda mundaq deydi. Ahmad ibn Shabib degan odam mundaq degan edi deb. Bu İmam Buxoriyning ustozi Ahmad ibn Shabib Said Tamimi degan nom bilan o'zi Basrda yashagan ulamo. Keyingi mezgillarda Makkada o'lib ketgan. O'zini aytib Rossiya deb ta'riflangan büyük muhaddislardan. Bu kishi dedi bizga dadam hadis so'zlab bergan edi dedi. Dadasi ko'rinib turgan o'xshash Shabib dadasi bo'ladi.
Bu kişimi öz devirde ticaret, savdo bilen şugullangan, hem hadis ilmi bilen şugullangan büyüklerdi. Bu kişi Yunus degan kişiden hadis rivayet kılyaptı. Yunus ibn Yazid el-Eyli degan kişi şu. Başta ötken. Bu kişi Muhammed ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri'den rivayet kılyaptı. Bu kişinin tercümalı başına çıkıtım ötü oğay. Bu kişi dedi bana Hamzat ibn Abdullah degan kişi hadis sözlep bergen idi dep şunaqtaydı. Bu Hamzat ibn Abdullah, Abdullah ibn Ömer'nin oğlu buludu bu hamda. Abu Ammar namıyla meşhur. Özüne ait tabi'in. Özüm o şencilik ama bek köp hadis rivayet kılgan emas. Dadısı okşaş. Hem bu kişi özün dadısıdın. Abdullah ibn Ömer de rivayet kılıp şunaqtaydı. İştiler aynı vaqtida Resulullah'ın zamanında mescidge kelip gitip turatdı, bazı seyip koyatdı. Bu vaqtda iştininki südüklerge su çeçilmaydı dep şunaq degen. Hem de o vaqtlarda mescidninki darvazları yok, uçuk. Mescidninki bir neç işkileri var. Belki ben davamlı hem iş çirip yatıp konap yetip kınmaydı ama anca muncha iş kelip adam kömgen vaqtida kelip gitgan avvallar bo'lish ehtimolga yaqin hamda. Bu işler anca muncha sevip koygan vaqtida mesela bu zeminning bu tuproqniki pokizligini bildirmaydi. Çünkü nijasetning ayni yani o'zi yo'qolib ketgan bo'lsa bu ko'pincha bu ulamolarning nazarida pokiz bo'ldi. Bo'lib ham yerga sig'an vaqtida quyosh orqali yoki havoda qurib izi o'chgandan keyin balkim bu pokiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Bunun qarablam buningki suydikini pokiz deyishga bo'lmaydi. Bir qism ulamolar buningga ilova qilib bu hamda masjidlarni mutan nijosatlardan saqlash, masjidni hurmat qilish qatorliq hukmlar tushishdan burun islomiyatning dastlabki bosqichlarida yuz bergan avvallar debdi. Balkim bu mu munosib bo'lishi kerak bu jihatda. Hem Enver Çerkeşmiri bu hadis qarta bir dalil isbot edip bizning nazarimizda dedi. Bizning nazarimizda shariat ko'rgan narsani shakli narsaga qarab hukm pichidi. Bu sevib qo'ydi dedik, lekin buningki izi yo'q. Iz bo'lmagan ahvol ostida bu zaminniki qurish bilan bu yerda bu buning nijosatligi yana yo'qolgan bo'ladi. Gumonga qarab turib, shak qarab turib lam uni nejisli deyishga bo'lmaydi deb qaragan. Hamda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh 175-numurlik bu hadisda mundaq deydi. Bizga Hafs ibn Ömer degan kishi hadis so'zlab bergan edi. Bu kishimi boshda tarjimali o'tdi. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj degan kishi shu. Bu kishi dedi İbn Abi Safar degan kishidan. İbn Abi Safar degan Abdullah o'zi. Abu Safar dadısı bo'ladi hamda. Said ibn Muhammad nomi bilan mashhur. Bu kishi Sha'biydan hadis rivoyat qilgan. Sha'bi Amir ash-Sha'bi degan kishi shu. Bu kishi Adi ibn Hatimdan rivoyat qilyapti. Bu Adi ibn Hatimdan boshqa ravilarniki hammasini tarjimali boshda o'tgan. Endi Adi ibn Hatim kim o? Degan vaqtda bu donliq Arablardagi mashhur bir sex mard bor. Mushu kishiningki o'g'li bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qishig'i Hijriy 7-yili kelganda bu odam kelib shu yerda musulmon bo'lgan. Undan boshqa nurg'un urushlarga qatnashgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nomidan 66 dan hadis rivoyat qilgan bu kishi. Makkada yashab, Makkada 120-yilda o'lib ketgan bu odam. Bu odamniki ilmiy jihatdagi qo'shgan tuhfasini aytib zo'rliqqa chiqib turyapti. Hamda 66 dan hadisni Rasulullohdan rivoyat qilib bizga yetkazmoqchi aytib muhim ilmiy natija deyishki bo'ldi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'rgan edim dedi bu odam. So'rsam Payg'ambarimiz savol so'rganda hamda chunki bu ayni davrda bu Arab yarim oroli bir cho'llik. Bularniki turli ovchilik ishlari bo'ladi hamda. O'g'il munosabatlik masalalarni so'rgan bo'lishi mumkin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bunday debdi. Sen ko'ndirilgan, o'gitilgan ishtingni qo'yib bergan vaqtingda u ishit bir narsa tutgan bo'lsa, bir ov tutgan bo'lsa, yegin dedi. Sen ye dedi. O'tdagan bo'lsa, sen ye dedi. Ammo u o'z yeb qolgan bo'lsa, tutgan ovdan uni yemasin.
o sen üçün emas, öz üçün tutdu onu. Şoňla men dedim dedi o Adi ibn Hatim. Men bazı iştimni oğu çıkarıp evelsem, onun kaşık bağa vaxtımda iştimle yani bir iş bağa kanda kılmazsam, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondaqda yemersen, sen özüňniň iştiňe bismillah dep atydın, amma başka iştiqa sen bismillah demedin. Yani demek sen ma işt ötdädimi ya a işt ötdädimi fukmaysa dep Peygamberimiz şundaq digen idi dep Adi ibn Hatim rivayet kıladı. Belki İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu hadisini keltiriş için iştinin eşip kalan suyu pakiz digen qaraşyny yaklamakçı bolsa kerek depdi İmam Ayni bu hadis arkaly. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu oğulgan jayını juyi taňla demigen ya kesi taňla demigen. Çünkü onu çişlep oğlaydy go adatda onu. Bu hadis hem de emniyette ama oğulçılıkka münasibetlik, iştiki oğulgan oğullarga münasibetlik şu haktaki mezmun asas kılıngan hadis. Lekin İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu hadisni şu taharet babıda yani iştinin içip kalgan sularınki pakizlik kılış üçün ekegen bu hadisni. Belki İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bu arkalık hem de iştinin içip kalgan içimlik suylarını pakiz dep kargan bolsa kerek hem de. En mühimi bu cəhətdə biz mezhepler arasındaki mezmunlarını bekrek asas kılış bilen birge baştaki mesela Peygamberimiz ihtiyarlap koygan, içip koygan neslerini juş hakkında buyurdu edemez mi? Şunu biz asas ölçem kılıp bu meselede. Ama o meselesine bunu ayrım bir ölçem kılgınımız yaxşı boluşu mümkün. Yani mutlak mukayyet digendek yani has am digendek. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasibetlik bölümde tüvendik babını okuyumuz. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh şundaktaydı. Taharet fakat oldu ve keyin maq'attillam bir narsa çıkka vaqtida taharet eliş lazım dep qaraydigan kişiler hakkında dedi. Demek bu babdan şu oldu ve keynidin maq'attin şu cinsi azanın oldu keynidillam bir narsa çıksa taharet sunudu. Qagan yerden bir narsa çıksa taharet sunmaydı dep qaraydigan bir kısım İslam alimleri mi var diyen bir yekunni yığınçıqlap ötüsü gerek bu arkalık. Çünkü bunun delil sübtüde Allah subhanahu wa ta'ala sizlerinin birinlar taharet qiysa degan ayetni keltirganda estaizu billah aw jaa ahadun minkum minal ghaiti taharet qilish uchun kelsa degan bo'ladi. Demek bu ayet şu oldu keynidillam bir narsa çıkka vaqtida taharetning sunduğanlığı delil dep qaragan. Şoňlaşqa İmam Ata degan ulama bir adamniki maq'addin yani keynidin qurut çıkkan bolsa yoki özüň oldu azasından bir o'xshash bir jalliq kichik hamda ashta narsalar chiqqan bo'lsa-mu qayta taratilish kerak deb qaragan. Bu asasen bek nadir avvalla yani bu mubalig'lashtirish orqali bu kelimani keltirib yani mushta narsa chiqqan taqdirdami chuqum taratilish kerak deb qaraganda bular oldi keyni degan shart asos qilib turib amaliyotda bunday narsalarning chiqishi nadir. Kim uchraydigan narsalar bunda chiqqan vaqtida taratning buzilmaydiganligi haqida ulamolarning boshqa ko'z qarashlari mavjud bu jihatda. Ammo Jabir ibn Abdullah degan sahoba shunday deydi. Namozni bir odam qaqoqlab kulgan bo'lsa, bu odam namozni qayta o'qiydi, taharatni qaytlamaydi degan. Ammo Hanafiy mazhabda taharatni qaytlaydi, namozni qaytlaydi deb qaralgan. Bularning dalil isboti nima ekan? Ammo Hasanul Basri bo'lsa kerak. Ammo Hanafiylarning bu jihatda shu namozda qaqoqlab kulgan odamninki tartib buzildi degan haqida sahih bo'lmagan bir hadisni bular dalil qilganligi ko'rinib turibdi. Hamda Hasanul Basrining deyishicha bir odam choch opdi, boshini chochini oldiribdi yoki tirnoqini opdi.
yoki öteklerini saptı. Bu adamga tarat ilish shart emas. Deb. Hatta Abu Hurayra radhiyallohu anhu tarat degan bitoratlikdan, ya'ni tarat sundagan vaqtida taratsiz holatdagi odamga tarat kerak. Tarat sunulmagan ahvolisida bu odamga tarat ilish shart emas degan. Undaqda Hasanul Basrining nazarida bir odam namoz o'qib bo'lgandan keyin masalan o'zing mesela ötekleriga yoki paypoqlarga masih qilib namoz o'qib bo'ldi-da, shu orliqda bir orom olish uchun öteklerini silib etibdi-da. Silib etgan bo'lsa, bu odam yani masih qilgan ötekda bu. Bu odam yani taratlanmay o'ziniki shu tartibi mavjud. Yani keyingi namozni yani shu tartibla o'qisa bo'ldi demakchi. Amaliyotda masih qilingan ötekni silib etgan bo'lsa-mu. Endi Jabir radhiyallohu anhu da rivoyat qilinib deyishcha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Zatur Riqa deydigan bir urushda bir odamga o'q tegib, bu odam shu namozlik holatda shu vaqtda qon chiqayotgan, bu odam ruku qilib, sajda qilib namozlarini davom etavergan dedi. Demak, qon chiqsa tarat sunmaydi degan dalilga mush hadisni ishlatgan bo'lar. Ham Hasanul Basri rahmatullohi alayh shundoq deydi. Burun musulmonlar o'zi yorlangan holatda, qon eqiyotgan holatda namozlarini o'qiyveradi deydi. Tavus, Muhammad ibn Ali, Ata, Hijaz ahli degan ayni vaqtida shu Makka, Madina, Toifning ulamolarini asos qildi. Bular Makka, Madinaniki. Bular hammasi qon chiqsa tarat sunmaydi deb qaragan. Hatta Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu'niki bir yuzdagi bir modoni siqqan vaqtida qon chiqib ketgan. Bu adam tarat almagan dedi. Abdullah ibn Abi Avfa, bu məhətti büyük sahabilardan. Bu kişimi bir tüküz qon tükügəndə lekin namazını okuyuvergen tarat almagan dedi. Abdullah ibn Umar ve Hasanul Basri ile şundaq dedi. Bir adam hicam qıptı, yani qan aldırıptı bedenden. Long qoyup qan aldığan bir iş vardı. Bu adam şu qan aldığan yani jüveslan buldu deb qaragan. Yani tarat ili şart emas deb. Demek İmam Buxari rahmetullahi aleyhiniki nazarida mush qarashi kuchlandirsa kerak. Ama Hanifi mezhepte buna deb qaramaydi. Lekin Hanifi mezhepte qon yağılmagan, aqmagan qon bo'lsa tarat sunmaydi, ama qon oqqan bo'lsa, yağılgan bo'lsa iqib bu vaqt tarat sundu deb qaragan. Bu jihatda shu tarat sunmaydi degan qarash kuchliroq. Dalil, isbot, hadis va hamma jihatdan. Shu xo'sh, hamda tabiinlarning va bir qism sahobalarningki bu vaqtdagi ko'z qarashlarini biz anglab chiqdik. Hamda 176 numurliq bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Adam ibn Abi Iyas hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu İmam Buxoriyning ustozi boshda o'tdi. Bu kishi dedi bizga Ibn Abi Zi'b degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaqa dedi. Bu kishining ismi Muhammad ibn Abdurrahman boshda o'tgan. Bu kishi Said al-Maqburiydan, bu kishi Abu Hurayradan. Bu yerdagi 4 ravi boshda hammasini tarjimalar o'tgan raviylar hamda. Abu Hurayra degan sahobi shunaqa dedi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam mundaq degan edi dedi. Bir odam benda, yani musulmon odam masjidda bir namozni saqlab turayotgan bo'lsa, kutib masjidda o'tirgan bo'lsa, bu odam yani shu namozning ichida bo'ladi. Navoda tarat sundirib qolmasa dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Bu nimani ko'rsatadi degan vaqtda bir odam peshin namozini saqlab o'tiribdi-da, namozni kutib ya 5 minut ya 10 minut burun namozga kiribdi. Bu odam yani peshin namoziniki ajrni ilib saqlab turdi degan bo'ldi. Demak, bu namozga oldin tayyorlik qilish, oldidan kutib o'tirish, shu namozning yana ayrim alayda bu ajrlik bo'lganligini ko'rsatyapti bu jihatda. Shuning bilan bir ajami odam bundoq deb. Ajami odam deganimiz shu arab tilini toz yaxshi bilmaydigan yoki bir arab bo'lmagan bir odamda gapni ta'sirrak masalan tushundirdigan. Bu her adam debdi Abu Hurayra bu hadis degan qanday kelima deb so'rabdi-da. Chunki Ayshada bitorat ma'nosini ishlatadigan so'z hadis so'zidir. Yani bu bitorat degan gapni tushunmay bu ajam adam Abu Hurayradan so'rabdi-da. Abu Hurayra radhiyallohu anhu javob berib,
u demek yani ovoz demektir. Yani usroq demektir deb javob bergan. Yani bir odam usroq sanmagan bo'lsa, namozda o'tirib, masjidda namozni saqlab, tahoratla o'tag'anli bo'lsa, bu odam namozni saqlab turganlikning ajri namozning ajrini olgan bilan barobar degan. Ulamolar bu hadisga ilova qilib qo'shimcha bir odam peshim namozini saqlab o'tag'an bo'lsa, peshimning ajrini oladi. Bomdodni saqlab o'tag'an bo'lsa, bomdodning ajrini oladi. Asrni saqlab o'tag'an bo'lsa, asrning ajrini oladi deb shunaq degan. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh 177 numaralı hadisda bizga Abul Valid hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Abul Valid Tayalisi nomi bilan mashhur bo'lgan büyük muhaddis İmam Buxoriyning ustozi boshda tarjimali o'tgan. Bu kishi dedi bizga Sufyan ibn Uyayna Zuhriydan hadis so'zlab bergan edi dedi. Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri mashhur ulamaning davrdagi. Bu kishi Abbad ibn Tamim'din. Abbad ibn Tamim'ning tarjimali boshda o'tganda bu kishiningki tog'isi bor ekan. Undaqda bu Abbad ibn Tamim tabi'in bo'ladi. Tog'isi kim o? Tog'isi Abdullah ibn Zeyd al-Mazini. Bu kishiningki tarjimalimi boshda o'tib bo'lganlar. Bu kishi ham Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan hadis rivoyat qilib, Payg'ambarimiz shunday xitob qilyapti-da. Bir odam masjidga oldida bo'lsa kerak bu xitob. Bir ovozni anglamay turib, ya'ni bir usroq ovozni anglamay turib, yoki pusida chiqqan yelni anglamay turib, yoki his qilmay turib, bu odam masjiddan qaytib chiqatmisin. Yani tertib sunday deb chiqatmisin. Yani shak bilan, gumon bilan chiqib qolmisin degan. Demak bu hadismi shu oldi keynidan chiqarilgan narsalar orqali ta'rif sunadigan mazmunlar aks etilgan hadislarningki qatorida. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi alayh 178 numaralı hadisda bizga Qutayba ibn Sa'id degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi deydi bizga Jarir ibn Abdulhamid degan kishi A'mashdan hadis so'zlab bergan edi dedi. A'mash Sulaymon ibn Mihron nomi bilan mashhur. Asli A'mash bu odamniki laqimi. A'mash Munzirdan. Munzir yani Abi Ya'la Savri degan kishi. Bu kishi Muhammad ibn Hanafiyyadan rivoyat qilib deydi. Muhammad ibn Hanafiyya Ali ibn Abu Talibning o'g'li. Yani Ali mundaq degan edi debdi-da bu odam. Ali o'zining dadisini demoqchi. Men nayet mezilik adam edim dedi. To'la bek mezi chiqadigan. Mezi bir odamning shahvati bek g'olib kelgan vaqtida, kuchib ketgan vaqtida chiqadigan nayet yenik suyuq bir su. Men hayo qilib payg'ambarimizdan so'rashdan sal hayo qilib qoldim. Miqdod ibn Aswadni avatib bir so'rab boqishni buyursam, so'rabdikan payg'ambarimiz mazi chiqqan vaqtida taratilish shart, taratilish kerak deb shunaq deb javob beribdi dedi. Bu hadis boshda bir o'tdi. Uning ustiga bu hadisni rivoyat qilgan raviylarning tarjimalimi boshda o'tib bo'lgan. Bu hadis 132 numaralı hadisda o'tgan. İmam Buxoriyning bu hadisni qaytib akilishida hamda bu hadisdan shu oldi keyindan chiqqan narsalarga dalil qilish uchun bu hadisni yana bu yerda qayta takror aklyapti. Ham 179 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Sa'd ibn Hafs degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu İmam Buxoriyning ustozlaridan boshda tarjimali o'tgan Abu Muhammad at-Talhi nomi bilan. Bu kishi dedi bizga Shaybon hadis so'zlab bergan edi dedi. Shaybon ibn Abdurrahman an-Nahvi nomi bilan boshda tarjimali o'tgan. Abu Muaviya kunyasi bor. Yahya degan kishidan Yahya ibn Abi Kasir o'zi tabi'in. Ata ibn Yasar degan adam bu kishining tarjimalini o'tganda Abdullah ibn Abbasning shogirdlaridan. Bu kishiga xabar berib bundaq deb ekan. Zeyd ibn Xolid degan adam buningga deb beribganda, Zeyd ibn Xolid kim bundaqda? Al-Juhani nomi bilan mashhur bo'lgan buyuk sahoba. Boshda shu nasihatda g'azablanish degan bobda bu kishining tarjimasi boshda o'tib bo'lgan.
Bu kishi Osman ibn Affondan mundaq bir savol so'g'anligini, shu savol qarta bir javob berganligi haqida Ato ibn Yasarga xabar berib mundaq debdi. Osman ibn Affondan so'rab dedim men dedi. Bir odam ayollik munosabat qilibdi ayoli bilan. Shu vaqtida meni chiqmabdi. Ya'ni suv kelmabdi. Qanday qiladi desa, Hazrat Osman radhiyallohu anhu namozga taharat olgandek taharat ilib, o'zining jinsiy a'zoyini yuyitdi deb shunday deb javob berdi. Osman ham mundaq debdi. Payg'ambar alayhisolatu vassalamdan ashta anglagan edim. Hatta ash haqda Ali, Zubayr, Talha, Ubay ibn Ka'b qatorliq sahobalardan so'radim. Ular ham ashta qilishga buyurgan edi deb javob berdi. Amaliyotda bu hadis İslamiyatdagi dastlabki mezgillarda shunday qaralgan. Keyingi mezgillarda mayli bir narsa chiqsin chiqmasin ayollik munosabat o'tkazgan vaqtida cho'qim usul qilish vojib deb qaralgan. Endi bu hukmni keyingi hukm amaldan qoldigan degan qarash İbn Hajar Asqaloniyninki Fathul Barida muayyan ko'rsatilgan. Biroq men shundan qarta bir voqeani so'zlab o'tsam, vatanda 97-yillari bir kishiningki bir o'limaning mush hadisni asos qilib turiblar, mush hukmni berganligi to'liq esimda. Demak, shu nasikh mansukh bu oyatlarning hadislarningki tarixiy jarayonni, oxir ko'rinishini, bog'lanishini bilmagan ahvol ostida hukm berish toza aldiranglik deb o'yladim shundan qarab. Endi İmam Buxoriy rahmetullahi alayh 180-numurlik hadisda bizga İshaq hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu İmam Buxoriyning ustozlaridan İshaq ibn Mansur degan kishi. Bu kishi dedi bizga Nazr, yani Nazr ibn Shumayl degan kishi bo'ladi. Bu hadisga raviylarning tarjimalari asosan o'tgan. Bu kishi dedi bizga Shu'ba Hakamdan hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj. Hakam bo'lsa Hakam ibn Utayba degan kishi shu. Hakem degan kishi Zakvan'dan. Zakvan de Abi Salih nomi bilan mashhur. Bu kishi Abi Sa'id al-Khudri'dan. Abi Sa'id al-Khudri Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng buyuk sahobalardan. Dadisi Uhud urushida vafot bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu kishilarni yo'qlab o'zi kelgan bu bolalarni. Rasulullohning iltifotiga erishgan buyuk sahobalardan. Bu kishi deydi, haqiqatan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ansorilardan bir odamga odam avatgan edi deydi. U odam jug'urib kelibdi-da shu orliqda. Beshi, ya'ni chochlari taram-taram suv eqiyotgan, ya'ni beshi yo'l olati kelibdi. Payg'ambarimiz sizni oldiritib qo'ygan o'xshaymiz deb shunaq debdi. Bu Rasulullohdagi bu adab axloq, ya'ni sal bizni Rasululloh unda demek kerak. Rasululloh bir büyük makamdaki bir kişi. Şuna boşumu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünki mutlak bir edep, ahlak eksi buluş bilen bir insanın psikikasiga, kalbiga en yakınlık sözlerini işletip siz biz aldırtıp koyduk mu nima deb aldıdan azraq özürlük mezmununu bildiriyotdi. Akış debdi, "Asal şuna bo'lib qoldi" deb javob berdi-da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunaq debdi. Fathul Barida va boshqa sharihlarda ko'rsatilishicha, bu yerdan oldirtib qo'ydik nima degani, payg'ambarimiz bilgan, his qilgan tarafi bu ayollik munosabat qilayotgan paytganda bu kishiniki. Şu Resulullah to'lidi degan anglagan zamotlan bu kishi darhol ishini to'xtatiblam ayollik ishini. Bu odam junublam kelgan ekan. Payg'ambarimiz buni bilib debdi-da, agar sen mushta bir oldirib qolsang yoki oldirash avval yuz berilib qolsa yoki qahatchilik bo'lsa dedi. Qahatchilik degani emas, bu kinoya gap. Yani senden meni çıkmagan bo'lsa şu arlıkta sen derhal taharat alsan bo'ladi degan. Aslida bu sahabenin ismi İtban ibn Malik ekan-da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir Quba tarafga ketib o'tib,
bir kuni mush adamning uyning oldida mush kishini to'g'lagan gapganda aytpa deb to'g'rislam shu darhol ishtini so'rablam chiqqan boshlari yo'l holatda. Endi bu kishimi payg'ambarimiz bilan junub kurashmay deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Darhollamda ishni to'xtab chiqqandan keyin payg'ambarimiz hamma ahvollarini his qilib tuyib shu ahvolni tushuntirib o'tgan. Demak bu ahvollar shu araylik munosabatda meni chiqsin chiqmasin g'usl vojib degan hukm muayyan bekitilishdan burungi bo'lgan ahvollar. Keyin bu hukmlar hammasi asosan amaldan qolgan. Bu hadisga Vahb degan kishimi ergashma qilgan, ya'ni bu hadisning boshqa shakllari bor. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi. Abu Abdullah debdi, ya'ni G'undar demidi. Yahya Shu'badan tarat ilish vojib deb mushni bildirilgan debdi. Dersimiz bugün müşahede buldu ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitapta biz bugün taharetki münasebetlik bölümlerde bir adam özün dostunu yoki boshqa bir musulmon qarindishiga taharet aldırıp koysa qandaq boludu degan mazmun haqida to'xtalamiz. Buniki hukmi qandaq, buning tafsilotini biz hadisniki o'zidan ko'rsak yaxshi. Bu 181 numaralı hadisde İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Muhammed ibn Salam hadis sözlep bergen idi deydi. Bu zat İmam Bukhari'ninki en meşhur ustazlardan Muhammed ibn Salam al-Baykandi deb o'tdi. Hozirgi O'zbekistonniki shu Qozog'istonga chegara, yani Buxoroga yaqin bir rayonda Baykent deb atildi. Shu yerdagi meşhur ustazlardan. Demek bu zat İmam Bukhari'ga Mavara an-Nahrda Türkiston diyorlarida hadis ilmini o'rgatgan büyüklerden. 5 mingdak hadisni yodi biletdi deyildi. Bu odamning o'ziga loyiq meşhur asarlari bor. Ham undan boshqa islom dunyosiniki nupuzliq shaharlarni bu odam kezgan. İlim o'rganish uchun, hadis o'rganish uchun. Bundan boshqa ilm o'rganish jarayonida 40 ming dinar yoki dirham pulni o'rganish uchun sarf qilib, keyin yani 40 ming pulni men shu ilmni taqtish uchun sarf etgan deydi. Undaqda bu ulamoga nisbatan ilm bitqa vaqtida kam nadir uchraydigan bir masala. Demak bu odam o'z davridagi buyuk bir ilm irfon sohiblaridan bo'ladi. Bu kishining tarjimasi boshida biroz o'tgan, shundaqmi yana eskertishni to'g'ri topdik bu yerda. Bu büyük allama deydi bizga Yazid ibn Harun hadis xabar bergan edi deb. Bu kishimi Muhammed ibn Salamning ustozi. Undaqda İmam Buxoriyniki cho'ng dada ustozi bo'ladi. Bu kishimi ayni davrdagi büyük islomniki peshvolardan hafiz, muhaddis, o'zi tabi'illah qatlamidagi buyuklardan bo'ladi. Bu kishi bu hadisni hamda Yahya'dan rivayet qılıbatıda. Yahya kim o? Yahya ibn Sa'id el-Ansari namı ile meşhur boğan. Özü büyük tabi'in, hem faqih, Medine'nin aynı devirdeki muftisi. Medine'de meşhur ötken 7 faqih ba tarihteki en meşhur şirladı dastan boğan. Ama muşu 7 faqihininki şagit buludu. Hem şencilik hadis ravilerden. Başta tercümalı ötken bir yerde yana eskertişine doğru koyduk. Bu adam Musa ibn Aqaba degan kişiden hadis rivayet qılıbatıdı. Bu büyük allama o'zi Medine tug'ilgan, Medinede ölüp ketgan. Mush Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayotiga munosabatlik siyar, mag'azi deymiz, g'azat ilmi, Rasulullahning tarjimaliga munosabatlik tarix ilmini en yaxshi biladigan ishonchlik. Hem uningdan boshqa hadis ulamolar ichida büyük ishonchlik deb qaralgan büyüklerden. Bu kishiniki shu bo'libmi shu siyar tarix ilmida qo'shgan töhfasini zo'r. Bu kishimi tabi'inlar qatoridan sanaladi hamda bir necha sahobalar bilan uchrashgan. Masalan Abdullah ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Anas ibn Malik qatorliq. Bu odamniki Mag'azi nomli bir kitobi bor.
Ha? Bu kitobninki ko'p rivoyatlari Ibn Sa'dninki Tabaqat nomli kitobida ko'p bayon qilingan. Endi bu kishi Kurayb degan kishidan. Kurayb baş tarjimali o'tgan Abdullah ibn Abbosninki bir ozodgarlardan. Bu kishi Usama ibn Zayd degan sahobadan rivoyat qilyapti. Usama ibn Zayd 18 yosh vaqtida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tavsiyasi bilan Madinadagi butun sahobalarga qo'mondan bo'lib, bosh qo'mondan bo'lib, Rim, ya'ni Bizantiya imperiyasiga urush qilgan odam. Hozirgi Iordaniyaniki Balqa, ya'ni Saudiyaniki Tabukdan o'tgandan keyin Balqa deydigan rayon borda, shu yerda urush qilgan. Bu payg'ambarimizninki Biqvaga o'g'li Zayd ibn Harisninki o'g'li bo'ladi. Ham Rasulullohning do'sti, Rasulullohning do'stining do'sti deb nom bor. Bu kishi deydi hamda men Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga suv quyib beratdim deydi. Taharat ilayotgan paytlarda dedimki ya Rasululloh namoz o'qimli bu yerda desam namozni oldinglar degan dedi. Ya'ni bu qachon bo'lgan voqea deganda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haj qilgan paytlarda Arfatdan yeniyotgan paytlarda bo'lganda hozir o'sha namoz o'qimli deganda ya Rasul payg'ambarimizdan so'raganda namoz oldinglar degan. Chunki Sham vaqti bo'lganda biz kungar zamatlam Arfatdan qo'zg'olib haj paytida Arfat kuni Muzdalifaga boramiz. Shamning vaqti bo'lgan taqdirdami biz Shamni Arfatda o'qimay Muzdalifaga kelib o'qiymiz. Shu paytda bo'layotgan masala bu. Bizga bu hadisga bugungi munosabatlik tarafi nima deganda Usama ibn Zaydniki mishada suv quyib berayotganligi, ya'ni xizmat qilayotganligida taratni. Yani bu nima degan vaqtida bu endi durustligini bildiradigan bir so'z. Shuni Hanifi mazhabniki ulamolari suv quyib berish, suv akab berish degandek, suv isitib berish. Mushta ishlarni boshqalar xizmatini qilsa bo'ldi tarat oldigan odamninki. Ammo uni ulab qo'yishga bo'lmaydi deb qaragan. Bizniki balları bo'lib qolsa u mayli, ammo yot bir odamni unda ulab qo'yishi to'g'ri emas deb qaragan buni. Bir qismlar yo'q, u kerak yo'q degan bo'lsa, bir qismlar yo'q deb cheklagan. Balkim bu cheklaganlarmi hamdalik yomonlik tarafga so'rilib ketmasin avval deb ayta deb qaragan bo'lishi mumkin. Bu to'g'riliq bir necha hadislar bor. Masalan, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga suv quyib bergan sahobalarniki xilma-xil sahobalar rivoyat qilganda bu haqda. Bu jihatdagi hadislarning ayti sahihlik darajasi bor. Lekin bir hadis bor, o'zining ayt asli yo'q, mavzu hadis. Men tartimda men boshqalardan yordam talab qilmayman, ya'ni suv quyib berishni talab qilmayman degandek mazmunda bir hadis bor. Masalan, mening tartimda biror odamniki men bilan menga yordam berishni yoqtirmayman degan. Lekin bu hadisni ulamolar mavzu hadis deb qaragan. Undaqda bu bo'ladi demakda. Bo'lapmi masalan kasal, qari, ojiz odamlarga balkim buniki ajri bor deb qaraladi. Endi 182 numurliq bu hadismi yuqorqi hadisni to'liqlaydigan, mukammallashtirgan hadis. Bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Amr ibn Ali hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Amr ibn Ali al-Fallas deb mush Basrnikini aytib buyuk jamoat arbobi, buyuk hofizlardan sanaladi. Bu İmam Buxoriy rahmetullohi alayhning ustozi ham undaqda. Bu kishi deydi bizga Abdul Vahhab degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Abdul Vahhab ibn Abdul Majid as-Saqafi tarjima boshda o'tdi bo'lg'ay. Bu kishi dedi men Yahya ibn Sa'idning mundaq deganligini anglagan edim dedi. Yuqorqi hadisga Yahya ibn Sa'id al-Ansari degan kishi shu Yahya deb rivoyat qilingan. Bu kishi hamda menga Sa'd ibn Ibrohim degan odam xabar bergan dedi. Bu kishi Abdurrahmon ibn Avfninki navrisi bo'ladi. Madinadagi ayni vaqtida o'tgan dangliq qozisi ham tabiin. Bu kishi Nafi ibn Jubayr ibn Mut'im degan odam bu odamga xabar bergan ekan. Nafi ibn Jubayr ibn Mut'im, Jubayr ibn Mut'im degan sahobining o'g'li. Undaqda bu kishimi tabiin deyishga bo'ladi. O'zi tabiin bo'lish bilan birga ishonchlik hofizlardan eng yaxshi kishi deb qaralgan. O'zi piyoda haj qiladigan, hatto tugisini yo'tlab piyoda haj qiladigan odam ekanda. Sulaymon ibn Abdulmalikning keyin Umaviylar davrida 99-yili, Hijriya 99-yili o'lib ketgan. Bu kishi Jubayr ibn Mut'im degan sahobining o'g'li bo'ladi. Jubayr ibn Mut'im shu Quraysh jamoatidan
Quraysh cemaatidan bo'ladi bu kishi. Endi bu o'g'li Nafi'ga kelsak, nayt ishonchlik, undan boshqa nayt ko'p sahobalar bilan uchrashib, cho'ng tobiinlar bilan uchrashib, shularda hadis o'rgangan. Dadisidan, Oysha onamizdan qatorliq masalan. Undan boshqa ko'p tobiinlarga bu kishi hadis o'rgatgan. İslam qo'shgan tuhfalar nayt zo'r. Endi bu zot Sa'd ibn İbrahimga deb biryotdi-da, Urvat ibn Mughirat ibn Shu'ba degan kishidan o'zining anglaganligini. Bu Mughirat ibn Shu'baninki o'g'li. Undaqda dadisi nayt buyuk sahoba. Bu kishi undaqda tabiin bo'ladi. Demak, bular bir qurdoshlar bir-biriga deb biryotdi-da buni. Bu kishi endi o'zining dadisi Mughirat ibn Shu'ba degan kishidan hadis so'zlab yuqorqilarga deb biryotdi-da. Mughirat ibn Shu'ba Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan bir safarda birga bo'lib qolibdi-da. Payg'ambarimiz o'ziniki hojatiga chiqibdi. Yani tarix sindirdigan bir avvalga chiqqan vaqtida Mughira sahoba Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga suv quyib bergan edi taratilayotgan vaqtida. Payg'ambarimiz yuzini, ikki qo'lini yuvib, boshiga masih qilib, o'takki masih qilgan deb shunaq degan. Bu yerda boshqa masih qilgan deb rivoyat qilindi. Lekin ba'zi rivoyatlarda sallisiga masih qilgan deb rivoyatlar bor. Shuningdek boshqa rivoyatlarni asos qilib turib, Hanbali mazhabda so'g'oq paytlarda boshqa masih qilmay, salligilam masih qilsa durust deb qaraldi, ha. Shu o'taki masih qilish masalasini eng sahih rivoyat qilgan odam shu Mughirat ibn Shu'ba radhiyallohu anhu, eng buyuk sahobalardan. Arablarning ichida nayt buyuk 4 dahi var. Mutlaq danishmanlar. Bu danishmanning ichida Mughirat ibn Shu'ba shu qatorda sanaladigan buyuk danishmanlardan. Dersimiz bugun müşarik bo'lg'ay. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi ve Sahih Bukhari namlı kitabında biz tövendiki babını okuyumuz. O bosmu yani tarih münasebetlik bölümler devam edibatkan. Tarih sunduğandan keyin yani bitaret halette Kur'an ve Kur'an'a o'xshash, salam zikirga o'xshash, dörtlarni o'qish ve Kur'an o'qishning hukmi qandaq bo'ldi deydi bu babda. Biz tafsilotni biz texmo shu hadisning o'zidan konkret bilib chiqaylik. Hamda bu yerdagi bitaratlik asosan qarg'a vaqtimizda bunda kichik bitaratlikni asos qildi. Ya'ni junub bo'lmagan ahvol ostida. Lekin ma shakldan qarasak umumiy maqsad qilgan bo'lishi mumkin. Mayli cho'ng mayli kichik bitaratlikni. Hamda Mansur degan kishi, bu Mansur ibn Mu'tamir degan zot, bu İslamiyatdagi eng mashhur buyuk ulamolardan bo'ldi. Bu İbrahim'in Naxai degan ulamoning mundaq deganligini anglagan. Shuni deb biryapti-da. Munchilarda qiroat qilsa, yani Qur'on o'qisa kerak yo'q deb. O vaqtda men muncha ayrim, tarix sunadigan o'birni ayrim. Munchida faqatlam jun odamda. Bu odam buni bo'ladi deb qaragan ekan. Ammo bir qism ulamolar makruh deb qaragan. Chunki nemishqa degan vaqtida bularni İmam Ebu Hanife, İmam Azam rahmetullohi alayhi makruh degan. Ammo shogirdi Muhammad ibn Hasan makruh emas deb qaragan. Chunki bu bir nijoset bo'lib qolish ehtimoli, gumonidagi o'rinlar deb qaragan. Ama aynı vaqtida Iroqning, Bag'dodningki munchilar ayrim, o'birnilar ayrim. Munchilarni hashamatlik bo'ldi-da o paytlarda. Undan boshqa tarixsiz holatda xat yozsin bo'ladi. Salom xat masalan. Yoki buni qozixonlarningki xat cheklarini buni yozsin bo'ladi degan tarixsiz holatda. O vaqtlarda bu xatlar bismillah bilan, hamd sano bilan boshlandi. Xudoning ismlari tilga olindi bu vaqtida. Shunlashqa buni tarixsiz yozsa bo'ladi deb qaragan İbrahim'in Naxai. Ammo Qur'onni yezishmaslikka kelgan vaqtida bir qism ulamolar ba'zilar masalan bo'lib junub holatda Qur'onni yozsa bo'lamdi, bo'lmamdi deganda bu
Hanifi mezhepning ulamalaridan bir qism ulamolar bo'ladi degan, bir qismni yo'q bo'lmaydi. Bu Qur'onni yezish tutish bilan barobar deb qaragan. Amaliyotda Imom Abu Yusuf Qur'onni yozsa bir harfni yozdi, bir harfning o'zini kalim degil olmaydi. Kalim bo'lmagandan keyin bu Qur'on bo'lmaydi. Shunlashqa buni yozsa bo'laverdi deb qaragan. Bu davrlarda hamma masalaga aniq baholarni berib qaragan. Hamda Hammad degan ulamo, Hammad İbrahim degan kishidan. Bu Hammad degan bu ayni davrdagi buyuk ulamolardan. Bu mesela İmam Ebu Hanife'ninki Hammad deydigan bir ustozdir bor. Balkim shular bo'lishi mumkin. Bir odamda ishdan bo'lsa salom ber, ishdan bo'lmasa salom berma. Bu vaqtida hozirgidek bizning ma'va pishma ishtonlarni kelmaydi. Vaqtimda rida shaklida ostiga bir raqni yo'gaydi, ustiga bir raqni yo'gaydi degandek uzun bir ton shaklda. Şunlaşqa hamda mushu ishdan yo'q odam xuddi o'birnidagi odamga o'xshash yalang'och peti avratda turayotgan odamni Xudoni zikr qilolmaydi. Bas ulamoning nazarida. Şunlaşqa bular yalang'och odamga bunday salom qilgan vaqtida qaytirish ehtimoli bor. Shuni uning salom qilma, ham u o'birnidagi holat, u nijosatlik holatdagi bir hukmni mavhum bir holatni bildiradigan holat deb qaragan. Bu so'zni rivoyat qilgan Hammad degan kishi Hammad ibn Abi Sulaymon deymiz. Bayam deganda Kufining doniq ulamosi. Bu Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi buyuk ustozi. Eng katta ustozlardan bo'ladi. Bu 183-numurlik hadis. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni bizga Ismoil hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Ismoil ibn Abi Uvays nomi bilan mashhur bo'lgan Imom Buxoriyning ustozi. Bu kishi deydi, "Menga Malik hadis so'zlab bergan edi" deydi. Bu Imom Malik rahmatullohi alayhi shu. Bu kishi Mahramat ibn Sulaymon degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi o'zi Madinalik nayt buyuk shenjilik ulamolardan, hadis ulamolardan ko'plagan kishilardan hadis rivoyat qilgan. Masalan, Malik ibn Anas bu kishi rivoyat qildi masalan. Bu kishiningki ustozlari sahabalarda ko'pinchisi. Sahabalardan hadis rivoyat qilgan. Ulamolar baho bergan vaqtida Yahya ibn Ma'in masalan bu odamni ishonchlik deb baho bergan. Masalan 130-yili Makka ga yaqin bir joyda o'lib ketgan. Bu odam o'lib ketishda tabiiy emas, o'ldirilgan. Ma'lum bir inqilob yuz berib, shu inqilobda o'ldirilgan. Bu zot Kurayb degan kishidan rivoyat qiladi. Kurayb kim deganda Abdullah ibn Abbosningki ozod kirtisi bir necha qatim o'tgan bu kishining tarjimasi. Bu kishi deydi, haqiqatan Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu payg'ambarimizning jiya navra inisi. Bu kishiga de xabar bergan ekanda, bir kuni Abdullah ibn Abbas payg'ambarimizning ayoli Maymunaningki huzurida qo'napti. Chunki Maymuna Abdullah ibn Abbasningki onasining ochisi ya singlisi. Yani hammasi bo'ladi, ona taraf hammasi bo'ladi. Hammasi bo'lg'achqa men yostiqning kengri qo'yaplam, yotdim deydi, kenglik tarafida. Yostiq mesela uzun bo'ladi. Bu uy payg'ambarimizning uyina ayti ta. Yostiqningki bo'y tarafida ayol payg'ambarimizlar Maymuna yotdi. To'g'risiki 50 sm yeri va ya 30 sm yeri va masalan. Bu yerda bujak tarafiga Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu beshini qo'yib yotdim deydi. Payg'ambarimizning oilasi Maymuna uzun tarafida yotdi. Payg'ambarimiz uxlab qoldi, kecha yerimlashib qoldi deydi. Ya kechining yerimdan azroq o'tgandi ya azroq qolgandi balkim. Payg'ambar alayhisolatu vassalam uyg'onib, o'ltirib, qo'li bilan yuzlarini bir silab, uyqusini bir ichib, Andan Sur Ali İmran'niki oxiridagi uni oyatini o'qidi. Andan esig'liq tulumning qishig'a berib, qo'pab taharat oldi deydi. Nat güzel taharatni oldi. Andan qo'pab namoz o'qishga boshladi. Abdullah ibn Abbas mundaq deydi bu jihatda, men qo'pab payg'ambarimiz nima ish qilgan bo'lsa shunday qildim. Ya'ni ko'zimni o'lab, Sura Ali İmran'ning oxiridagi uni oyatini o'qib, tulumdan taharatni ilib, andan Rasulullah'niki yeniga kelib turdim deydi. Namozda payg'ambarimiz. Payg'ambarimizning yeniga kelib tursam, payg'ambarimiz o'ng qo'li bilan beshimga shunda qo'yib, o'ng quliqimda silab demoqchida,
o'ng qulqimni tutib tortdi deydi. Nima bunday qilgan? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu odam o'ng tarafga turmay, so'l tarafga turib qolgan. Ya'ni imomning yolg'iz o'qigan vaqtida bir lam odam bo'lsa jamoatdan, agar imomning o'ng tarafga turmay, so'l tarafga turib qolsak, bu darhol uning namoz buzilmaydi. Uni asla qo'ldan tortib yo quloqdan tortib o'ng tarafga kelib qo'yamiz. Shunlashqa payg'ambarimiz buni o'ng tarafga tutilsin deb tortib menga aytilyapti. Payg'ambarimiz bu kechalarda 2 rakat namoz o'qidi, ondan yana 2 rakat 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 o'qidi. Jami bu yerda 1 2 3 4 5 6 yani 12 rakat namoz o'qidi. Ondan vitr o'qidi. 1 rakat yolg'iz. Bunlar 13 rakat bu. Ondan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam chaqanqi shunda yetib muazzin kelib azon etgan vaqtida qo'pab yengil 2 rakat namoz o'qidi. Xuddi qul Allohu ahadni salgan deklamda mislan. Ondan chiqib bomdodni o'qidi. Ma oxirda o'qigan 2 rakat yengil namoz bomdodning 2 rakat sunnati. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu sunnatni bu yerda uyda o'qiyotdi. Ondan chiqib bomdod namozni kishilarga o'qibadi. Bu hadisda imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga bildirmoqchi bo'lgan nuqta nima deganda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uyquda uyg'onib qo'pablan, o'zini siylablan Surat Ali Imronniki oxirgi 10 oyatni o'qiganligi. Tarassiz, bitarat holatda. Chunki uyquga uxlagan vaqtida cho'qim bu yerda bitarat bo'ladi. Agar navoda payg'ambarimizniki tartib sunmaydi, masalan payg'ambarlarniki uyqusi tartib sunmaydi deb qaragan taqdirda mo'jiza sheklidan Abdullah ibn Abbas qildi. Payg'ambarimiz qilganning o'zini payg'ambarimiz ayblimidi? O sen tartibsizimda Qur'on o'qima demedi. Mana bu tartibsiz holatda Qur'on o'qisang bo'ladi deganniki isbot shaklida Imom Buxoriy bizga ko'rsatmoqchi. Hem bu hadisin Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki kişilerdeki gündelik turmuşlarını bizge bildiriyotdi. Mesela gündüzlerde, mescitlerde sahabeler rivayet kılganlar ki kişiniki avvalini nimishlarni qildiganligini öylerde biz bilmaymiz. Mana mushni Abdullah ibn Abbas o'xshash tirishchan, herisman sahabelar bo'lg'achqa bugunga qadar Peygamberimizning gündelik shaxsiy turmushlaridan tortib bizga ulgu o'rnak shaklda miras qoldirilib ketgan. Dersimiz bugun mushakchi bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhine Sahih Buxari namlı kitabında biz bugün Buxari'ninki şu taharetki münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalyapmiz. Bugungi bobda so'zlamoqchi bo'lgan dars ig'ir oylanib ketgan odamga nisbatan taharat qilish vojib deb qarash haqidagi mazmun haqida to'xtalamiz. Bu yerdagi g'ash degan iborat oylanib ketish yoki hushidan ketish degandek iboralar bilan ishlatilgan. Hamda g'ashi iborati, ig'ma iborati ikkilasi o'xshash ma'no bildirdi. Ammo g'ashi iboratida odamning mushu to'liq masalan ko'p turib ya o'rib turib charchab ketganlikdan oylanib ketgan bo'lsa, ya'ni aqli oylanib ketish deymiz. Bu g'ashi iborat ishlatilgan. Ig'ma iborati kelsak bu shu qalbmi oylangan, faqat hech nima sezmagan. Undaqda ig'ma iborati g'ashi iborati qaragan vaqtida bakrak ig'roq bo'ladi hamda. Undaqda Imom Buxoriyniki bu bobni keltirishida yani ig'ir darajada oylanish yuz bergan bo'lsa, oylanib ketish. Undaqda bu odam taharat qilish kerak degan qarashni yoqlamoqchi. Biz bu bobninki mazmunini texmi gavdalik holatda biz bob hadisning o'zidan ko'raylik. Bu 184-numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga İsmail hadisi so'zlab bergan edi deydi. Bu Imom Buxoriyning ustozi İsmail ibn Abi Uvays nomi bilan mashhur. Bu odam deydi, menga Malik hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Imom Malik rahmatullohi alayhi shu. Bu kishi Hisham ibn Urvadan, Hisham ibn Urva ibn Zubayrninki balisi. Yani Abdullah ibn Zubayrning jiyani Zubayr ibn Avvomning nevrisi bo'ladi. Tarjimali boshda o'tgan. Bu zot
o'zining ayoli Fatima xonimdan rivoyat qilibdi bu hadisni. Bularning asosan hammasini tarjimali o'tgan. Bu Fatima kim o deganda bu Zubayr ibn Avvomning yana bir Munzir deydigan bir o'g'li bor. Mana bu Munzirning qizi bo'ladi. Undaqda bular bir navr tuqqanlarni bir-biriga chatgan. Bu ayol o'zining cho'ng onasi Asmadan hadis rivoyat qilyapti. Asma kim o? Ayşe onamizningki ochisi, Abdullah ibn Zubayrning onasi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Makka dan Madinaga hijrat qilib mangan vaqtida tomoq to'shib qilgan ayol bu. Jangovar, ulug', qo'rqmas, botir ayollardan. Shunashqa bu Zatun Nitaqayn ikki belvog'ninki egisi degan, bir belvog'da belini bog'lab, bir belvog'da tomoq to'shigan. Bu ayol deydi-da, Payg'ambarimizningki ayoli Ayşaning huzuriga kelgan edim deydi. Yani o'zining singlisini yo'qlab kelibdi bu ayol. Shu vaqtida quyosh tutilgan. Bu astronomik holatda bir quyoshning, oyning bir tutilgan bosqichlari, mezgillar bo'ladi. Shu paytlarda kelgan edim deydi. Kishilarning hammasi o'rtirib namoz o'qitibdi. Ayşem o'rtirib namoz o'qitibdi. Men dedimki, bu xalqlarga nima bo'lgandi? Desem, qo'li bilan osmon tarafga ishorat qildi. Yani osmon qara, osh qara deb. Chunki quyoshninki yarmi ham yo'qda tutilgan ekan. Hem Ayşe onamiz subhanalloh deb aytibdi. Yani bu bir namozlik vaqtida subhanalloh deb boshqalarning diqqatiga tanbih berish so'zi bu. Men dedim, mo'jiza desem, ocham, men singlim ha deb ishorat qildi. Men tudim deydi. Hatta meni bir o'yinib ketib, men o'zimning beshimga suv qo'yishga boshladim. Demak, bu yerdagi o'yinib ketish bak ig'ir bo'lmasa kerak. Ig'ir bo'lmag'achqa o'zi o'yinib ketganligini his qilib suv quya olg'idek darajada azroq jamba. Aqlni, qalbning his, tuyg'u idroklarini yo'qotgudek holatda emas. Payg'ambar alayhisolatu vasallam namozdan qaytganda Allohga hamd sano aytib dediki, har qanday bir narsalarni ko'rmoqchi bo'lgan har qanday narsalarni men mush o'rnimda, joyimda men hozir ko'rib bo'ldim. Davzaq jannatdan tatib ko'rdim. Bu payg'ambarimizningki hamda payg'ambarlik maqomining ustunligi, yuksakligi. Payg'ambarimiz hech bir insonga o'xshamaydi. G'aybiy dunyoni ko'ra oladi, Alloh ko'z tutdi. Bana hazır vahiy qilindi. Bana hazır vahiy tushdi dedi. Sizlar qabrda fitnaga silinsizlar dedi. Bu yerdagi fitna yani so'roq tortilishlar demakchi. Yani fitnati Dajjalga o'xshash, yoki shunga yaqinroq shaklda. Yani Dajjalni o'ta so'roq savol qilib, sizlarga bir ozdirish imtihon qilgan o'xshash, qabrdami ashta bir holatda ona bo'ladi. Men ravi deydi, uning qaysi ekanligini bilmadim deydi. Oxirdagi so'zi gangrab qolgan. Yani o'xshatishni Dajjalning fitnasiga o'xshatganmi yoki boshqasimi demoqchi. Asma yani shunday deydi. Sizlarning biringlar qabrda keltirilindi deydi. Shuning bilan ma adamni bilamsa, qanchalik bilsa, tonishing qandaroq ma adamga qarta deb savol qo'yilgan vaqtida mu'min yoki o'zining qalbi kuchlik, haqiqiy Allohga ishongan odam bo'lsa, bu yerdagi ravi yana Asma mu'min dedimi yoki muqin dedimi buni tez bilanmadim deydi. Lekin shundoq ishonchlik, qalbi imonga to'lgan, to'lib toshgan odam bo'lsa, u Allohning elchisi Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir dedi. Demak, payg'ambarimizningki holati kishiga ko'z tildi ekanda qabrdagi vaqtida. Biz javob berdik ekanmiz. Shundan bu odam yani javob berib mu'min odam bo'lsa, bizga dalil, isbot, Qur'on hujjatlarni ilib kelgan, biz ovozga javob berib, yani ma'qul bo'lib, iymon etgan, yo'liga, sunnatiga ergashgan deydi. Mu'min odam bo'lsa. Shundan bu odamga
yaxshi uxlang deb rohat tuyg'usi beriladi-da. Biz biletdik. Haqiqatan siz mu'min ediniz. Biz biletdik, faqat sinab baqdik demoqchi. Ammo munofiq, gumonxo'r, mana shak qilgan, shubhilangan odamni bo'lib qolsa, Rasulullohning payg'ambarligidan shubhilangan, ikki yuzlimchi degandek odamni bo'lib qolsa, yoki murtab dedimi, yo munofiq dedimi, buni bilamadim deydi Asma. Asma yana shundoq deydi. Undaq munofiqlar bilmayman deydi ekanda. Payg'ambar kishilar ashta bir gaplarni deyishyapti ekan. Men mi ashta degan edim deb mushtaq javob berdi dedi. Demak, Payg'ambar alayhisolatu vasallam qiyomatninki dastlabki qadamlari bo'lgan, makon joylar bo'lgan, qabrdagi bir qism fitnalar, savollar, ixtibor, imtihonlarning tafsilotini bu yerda tanishtirib o'tadi. Endi bizga bu hadisga muhim bo'lgan nuqta nima deganda, Asma radhiyallohu anhaniki yengil bir oylinib ketib, o'zining beshig'i suv quyib qiyganligi aks etgan. Bundan endi bu tarat iling degan so'z yak namozni qayta o'qing deb iyoda qilish buyruq berilmaganda, shunlashqa o'z bilaligidek, tuyoligidek holat oylinib ketgan bo'lsa tarat sunmaydi. Agar ig'ir bo'lib qolsa tarat sundu degan qarashni yaqlamoqchi bo'layotdi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu hadisniki oyog'idagi mazmunga eskartib, men vatanda bo'lgan bunda bir voqeani eskartib o'tay. Vatanda bir odam o'lib ketishning oldida, masalan, vasiyat qoldiradigan odamni bo'ladi, tahlil o'qiydigan odamni bo'ladi, masalan, ayollar buyumdan yig'ib yoki akshi bo'lsin, molla o'limalar va qizlarni yig'ib ta'li o'qidik deydi. Yani la ilahe illalloh va qiza subhanallohni o'qib, hamda ishni ta'lisini o'qib tayyor qilib qo'ydimda. O hamda Xudoning oldiga pok berishning bir ifodalar hamda bu. Lekin ba'zi ta'lilni o'qib, buni varaqliga yezib, buni chiroyli bunda xatchak o'xshash yo'gab buni uylab ketgan vaqtida uylakninki kepellikka sep qo'ydigan bir avval bor. Buningda masalan nimalar yozilgan desa, marrabbuk, parvardigoring kim o, mademni tunumsa degandek ayta iymon, olti iymon masalanchi. Ashunga o'xshash nihoyatda muhim savollar bor. Shu savollarning javobidan tortib yozilgan bo'ladi. Buni ashadamning kepiniga sep qo'ydi, o'lib ketganda yalikiga billa qo'yib qo'ydi. Bu nima degan vaqtida bularniki qarshida qiyomatda mushu farishtalar savol so'rab qolsa qabrda, mushu varaq qarab javob berdi yoki mushu varaq javob dalil isbot bo'ladi deydigan qarash bor ekan. 2003-yili mening bir cho'g'anim, 2002-yilimi, 3-yilimi, mening bir cho'g'anim o'lib ketgan. Men yuydigan ishlarga, ba'zi ishlarga men bir narsa ekirib berib, sirtib turib yordam qilgan. Men o'zim kichikdim vaqtda. Qarsam bir hammam bir tal bir yo'gim qog'ozni chiqibdi. Mani ekirib dedi-da. Buni qanday qilamiz desam, nima bu desam, bu ta'lis dedi. Nima gap bor buni desam, bu ekirib dedi. Shunda ichiblar men o'qisam buningda ayta Parvardigoring kim, Alloh, payg'ambaring kim degandek ayta savol javobli bor ekan. Men uni ediblam bu bid'at ish, buni bundan qilsak bo'lmaydi. İmanı bo'lsa, imanning o'zi javob berdi. Agar imoni kamtik bo'lib qolsa, Alloh saqlasin. Buningga buningga Qur'on bilan birga ko'mak qo'ysang mutas deb. Darhol shu qish mezgilida birinchi oy, ikkinchi oy men o'tq silvatga shu. O'tq silvatsam yig'lab, menga eslolibsam mushtaq nurg'un buyumlarni yig'ib ekilib, biz mushtaq qildigan tahlilni sen o'tq silvatda deb. Sen eng muhimi imanı dua qil. Sen eng muhim nuqta sen dua qilsa hozir. Xayr ihson qilsa, senden baradigan yaxshi amal mushu. Bu bid'at bir ishni qo'llab bu avatsang, vergizsang savob bo'lmaydi. Deb men tunji qatim men shu avalni uqqan, bilgan. Demak bu Uyg'urlarda umumiy bir umumlashgan bir aval ekan. Bugungi darsimiz mushayich bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Muhammed İbni İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhin Sahih Bukhari namlı kitapta biz bugün taharet münasebetlik bölümlerde başının hemme tarafı mesih kılış degan babni o'qib o'tamiz. Yani başının hemme yeriga mesih qilamdiq yoki ma'lum qismigami mesih qilsak kifoya durust bo'lamdi degan mazmun aks etgan bunida. Çünkü İmam Buxariyninki nazarida bu başniki hemme tarafı mesih qilishni yoqlagan bo'lsa kerak. Çünkü bunga dalil sübtida Allah subhanahu ve taolaning vamsahu bi ruusikum beshinglarga mesih qilinglar degan oyatni keltirgan. Müşahidiki mesele başının hemme yerigimi yoki azroq bir qismiga mesih qilsakmi durust bo'lamdi degan ixtilofninki manbasi asosi, tüp asosi bi ruusikumdagi ba harfi. Mush ba harfini Araplarninki an'anaviy grammatik qoidasi bo'yicha agar bu ziyoda harf bu yerda desa, cho'qim boshdan hamma tarafiga masx qilish kerak deb qaragan. Ammo bir qism lug'atshunoslar, yo'q bu ba harfi bu yerda min, din, tin, ya'ni tabiiz, parchilik ma'nosini bildirdi deb qaraganlar, yo'q boshdan ma'lum qismiga masx qilsa bo'ladi deb qaragan. Shunlashqa başının hemme tarafı mesih qilamiz deb qaragan İmam Malik o'xshash, İmam Buxoriydak ulamolar bu yerda bani ziyoda deb qarab başniki hemme tarafı mesih qilishni tanlagan. Ammo İmam Abu Hanifa rahmetullohi alayhi o'xshash eng tuvan o'lcham 4dan 1, ya'ni bu başniki ma'lum qismi degan o'lcham qilingan deb qaraganlar bu yerda parchilma ma'noni qabul qilgan. Hem de Said ibn Musayyib rahmetullahi aleyh bu büyük tabi'illardan bu kişi mundaq deydi. Ayol kişi mi ekşik opma o'xshash. Yani umu beşik mesih qiladi degan. Çünkü bazı alimlarninki nazarida ayol kişi o'ziniki mush beshining oldi tarafiga mesih qilsa durust deb qaragan. Shunlashqa Said ibn Musayyib ayol bilan erning farqi yo'q. Er boshqaning hamma tarafiga mesih qilganga o'xshash ayol mi mesih qiladi dedi. Ameliyatda ayol kishi başlarını çuğup bulanmaydı mesela. İmam Malik rahmetullahi aleyh'de mi sual soralganda baştan ma'lum azroq bir qismiga mesih qilsa durust bo'lamdi desa, Abdullah ibn Zeyd'ninki hadisini dalil isbot ko'rsatgan. Bu tövendeki hadis. Başta Said ibn Musayyib hamda kishiga o'xshash ayol kishi boshqa mesih qildi deyishdi. Chunki bir qism ulamolarning nazarida şu ayol kishi ro'molning oldiga ro'molning to'piga mesih qilsimi bo'ladi degan. Buni İmam Malikninki nazari. Shunlashqa İmam Ahmed rahmetullohi alayh ayol kishi boshning mush cho'qisi beshi qilam peshonasi vayaga shu choch unga yerga mesih qilsa durust deb qaragan. Said ibn Musayyib bu odamga qarshi holatda kishiga o'xshitib ben yerga mesih qildi deb qaragan. Bu meseleni inçiklep öğreniş için biz hem de fiqh kitaplarına müracaat qilsak, texmi ro'shan holatda buni bilgili bo'ldi. Hem de 185 numaralı hadis bu. İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Abdullah ibn Yusuf at-Tanisi boshda o'tgan tarjimali. Bu kishi deydi bizga Malik hadis so'zlab bergan edi, xabar bergan edi dedi. İmam Malik rahmetullohi alayh shu. Bu kişi Amr ibn Yahya el-Mazani degan kishidan rivoyat qilgan. Bu kishining tarjimali o'tgan. Bu kishi hamda o'ziniki dadisidan. Dadisi kim o desa Yahya ibn Umara degan kishi. Yahya ibn Umara. Endi bu odam dadisi rivoyat qilgan vaqtida dadisining deb berishcha debdi-da. Bir odam Abdullah ibn Zeyd degan kishiga mundaq debdi-da. O Ömür ibn Yahya'nınki çoğun dadisi bo'ldi bu adam Abdullah ibn Zeyd degan. Endi o'limalı bir yerde çoğun dadisi bo'ldi deb kelib, endi bu bevas çoğun dadisi emas ekan, dadisining tog'isi ekan. Dadisining tog'isini endi çoğun dada deb hurmat qilib, shuni shaklda bayon qilgan. Muhim bizga bu yerda bu so'rg'an odam hamda da'vatida bana Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki qandaq taharat olganligini bir ko'rsatib qo'ya olamsiz, taqa, dada, cho'ng dada deb shunaq deb. Degandiga Abdullah ibn Zeyd bo'ladi deb bir teshtek suv ekkapti-da. Akilib, hamda qo'lni teshtek sanmay turibdan avval teshtekning levini shunday ko'tarib
Bu qo'liga suv quyib 3 qatim yuvib, bu yerda qo'lni 3 qatim yuvdi. Ba'zi rivoyatlarda 3 qatim yuvilgan shakllanib ko'rdik-ku. Ondan og'zini chaqidi, burnini chaqidi 3 qatimdan, yuzini 3 qatim yuvdi. İki qo'lini 2 qatimdan yuvdi, jaynakcha. Ondan beshiga 2 qo'li bilan masx qildi. O 2 qo'lini shu oldiga bir ekilib, keyniga bir opirib, oldi keyni qilib boshqa shunday surkab oldiga keyniga ekilib qildi-da. Avval boshninki cho'qisdan boshladi. Mana peshani shunday qo'yib, keyniga bir ekilib, keyindan oldiga bir ekildi-da. Yani iki qo'lni gavdangacha bir olib bordi, ondan boshlig'a o'ringa oldiga peshani boyaga qaytirib keldi. Ondan ikki butun yuvdi. Mana mushu payg'ambar alayhisolatu vasallamniki tarat shakli edi deb naq ko'rsatib qo'ydi. Biz bu hadisdan nurg'un ta'limotlarni o'rganib olamiz. Masalan, bizning ustozi dematlik odamlardan savol so'rashda, masalan, atastati degan lug'atni ishlatyapti. Qilib beralasizmi deb nayt o'tinish, nayt muloyimlik, nayt yiqimlik uslublarni ishlatyapti. Bu savol so'rashga bir qoida. Undan boshqa ta'ratilishning turli qoidalari aks ettirilgan. Bugungi darsimiz mushayich bo'lgan va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabında biz bugün taharet münasebetlik bölümde yanıla dersimiz devam ediyordu. Bugünkü bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi mındaqdaydı. İşki putni oşqışı yoki oşq bilan bir qo'shib yuvish haqida degan mazmun haqida to'xtalib o'tamiz. Bu ham taharet münasebetlik bir muhim mazmun bo'lg'achqa shu bu yerda taharet babida keltiryapti buni. Bu 186 numaralı hadis bu. Bu hadise İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Musa ibn İsmail hadis sözlep bergen idi dedi. Bu Musa ibn İsmail Tebu Zeki degan nom bilan mashhur İmam Bukhari'nin ustozlaridan. Bu kishi dedi bizge Vuhayb hadis sözlep bergen idi dedi. Bu Vuhayb ibn Halid el-Bahili degan kishi boshda o'tgan. Bu kishi Amr dadisidan Amr ibn Yahya degan kishi İmam Malikning ustozi birinchi hadisda o'tgan. Dadisi degan gap shu bu yerdagi Amr degan kishi o'zi madinlik, ishonchli raviylar deb sifatlangan kishida. Bu İmam Malik rahmetullahi alayhiniki ustozlaridan bo'ladi. Bu kishi 140-yili o'lib ketgan kishi. Bu kishi dadisidan rivoyat qilyapti. Dadisi kim undaqda? Dadisi Yahya ibn Umar ibn Abi Hasan nomidan mashhur bo'lgan o'zi Ansariylar jamoatidan bo'lgan kishi bu. Bu kishi dadisimi tabiin. Ko'p hadislarni rivoyat qilgan madinlik, ishonchli hadis raviylaridan bo'ladi. Bu kishi masalan payg'ambarimizning sahobalaridan Anas ibn Malik, Rasulullohning xizmatchisi Shuqron, Abdullah ibn Zayd, Abi Said al-Khudri qatorliq sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Bu o'g'liq deb biryapti. O'g'ildan boshqa bu nurg'un shogirdlar va bu odamniki. Endi bu odam deydi, men Amr ibn Abi Hasanniki qishig'i kelgan edim dedi. Bu kishi Abdullah ibn Zayddan payg'ambarimizniki tahorat haqida so'ragan dedi. Abdullah ibn Zaydniki sahoba ekanligida shak yo'q. Dunyoga rivoyatlarda, darslarda o'tgan. Bu hadisga Amr ibn Abi Hasan degan kishi bu hadisni rivoyat qilgan Amr ibn Yahya'nın dadisi Yahya degan kishining tog'isi bo'ladi bu adam. Shu tog'isining qishig'i hozir bo'lib kelgan ekan. Tog'isi Abdullah ibn Zayd degan sahobadan so'ragan undaqda. Undaqda bu kishi sahoba emasligi bakrak kuchlik. Bu kishiniki. Lekin ba'zilar sahoba deb bu, lekin sahoba bo'lgan bo'lsa, sahobadan so'ramas bo'lg'aydi. Lekin bu kishining sahoba ekanligida bir qism ulamolar toza gangarash mavhumliq qarashda bo'lgan. Hem agar sahoba bo'lsa payg'ambarimizniki tartibni to'g'risida balkim u sahobadan so'ramaslik mumkin. Balkim. Bu kishi ham Abdullah ibn Zayddan so'rabdi-da, Amr ibn Abi Hasan degan kishi payg'ambarimizning tarixi haqida so'rgan ekan. Bu Abdullah ibn Zayd degan kishi bir tashtak suv ekilinglar deb chaqirib, tavr degan bir tashtak ma'nosi qildi. Bu atrofdagi odamlarga payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki tarixini eslab, qo'lga bu tashtakni ozroq suv qo'ydi, qo'lni 3 qatim yuvdi. Qo'lni 3 qatim yuvib pokizlab bo'lganingizda,
Andın teştekki kolunu tıktı. Pakize aldı da bu yani. Ağzını çakıdı, burnunu çakıdı, onun keyin burnunu kalktı, üç kıttım su elip. Andın kolunu yan teştek ekirip, yüzünü üç kıttım jude, kolunu üç kıttım ceynek jude. Onun keyin kolunu yani suğa ekirip beşik mesih kıldı. Beşik mesih kıldığı vaxtıda iki kolunu aldığa keyniga manguzdu. Birlik kıttım. Andın iki putunu hoşuk jude, yak hoşuk bilen jude. Emşede ilani mesela ma'deb yani bilen ma'nisini kullansa hoşuk bilen jude degan ma'noni bildirdi. Agar ilani ma'lum bir nishonning cheki deb qaragan vaqtida hoşukcha degan ma'noni bildirdi. Bu hadisga mesela oldini keyinni qo'lni opirish boshda nima degan vaqtida boshning hamma tarafiga bir qo'l yasson, o'zlashsin degan bir ma'no hukm paydo bo'lish maqsad qilingan. Bugungi darsimiz mishagich bo'lg'ay. Bu darsimiz boshda bir o'tdi o'g'ay. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabında biz bugün taharet münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalib atkan. Bugungi babda kishilarning mushi tartidan ishib qolgan suvni ishlasa qanday bo'ladi? Buning hukmi nima degan mazmunda to'xtalib atsa Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu yerdagi kishilarning tartidan oshgan degan masalani ikki xil ehtimollik ega. Bir ehtimollik ay taratdan ishib qolgan teshdektik suv yoki chinak yoki chaynaktik suvning o'zini maqsad qilgan. Yana bir shakli bo'lsa ay taratning suydan saqib tushgan a'zolardan tushgan suvni maqsad qilgan. Ehtimol bu yerdagi mazmun hadisniki ro'yiga asoslangan vaqtida ash taratniki tarat elayotgan vaqtida qo'ldan, putdan, yuzdan oqqan taratniki oshmi suyi haqida to'xtalgan, ya'ni ishlatilgan suv haqida to'xtalganligi bakrak kuchliktirdi. Bu vaqtda hamda Hanifi mazhab ulamolaridan Imom Abu Yusuf bunda suvni ishlatish haqida bu yangilik nejis doirasidagi suv kirdi degan. Ammo Hasan ibn Ziyad degan Imom Abu Hanifning danglik shogirdlari buni ig'ir nijosat kirdi, ya'ni po'q suvdek o'xshash deb manda qaraganda, ammo Zufar, Muhammad ibn Hasan qatorliq Imom Abu Hanifning danglik shogirdlari bu suvni pokiz suv deymiz, ammo tarat og'ilmaydigan suv qatorida hukm qilamiz degan. Mana ma qarashni bo'lsa Mavran Nahr Turkistondagi ulamolari, ya'ni pelari ayni vaqtida mush qarashni yoqlagan. Balkim bu qarash nihoyatda yaxshi qarash yoki amaliyotga uyg'un qarash bo'lishi mumkin. Chunki bunda bo'lgan vaqtida bunda suvni isi bo'ladi, masalan ximij g'us bo'ldi, tomoq isi bo'ladi, maynat narsalarning jusi bo'ladi. Mush asosida bir qism Hanifi ulamolari fatvoni asos qilgan. Bu Muhammad ibn Hasan rahmatullohi alayhiniki nazrini asos qilgan bunida. Bu suvni mesela tahir, g'ayri tahur degan ahvol ostida. Ammo bu suvni tahir ham tahur degan vaqtida tarat ma'qul bo'ldi degan bo'ladi. Undaqda bu ixtilofning natijasi nima degan vaqtida bu suvni biz najosat deb qaragan vaqtida bu suvni ishiltish qat'iy durust emas deb qaraymiz. Agar bu suv pokiz degan ahvol ostida bu suvni har qanday narsaga ishiltishga bo'ladi. Bular tahuriyat sufti bor degan vaqtida tarat hosil bo'ldi, har qanday narsaga ishlashsa bo'ladi deb qaraladi. Bu masala bizdek masalan tog'liq rayonlar bilan qo'rshalgan bir vatanda yashagan, masalan qor suvlari, yomg'ir suvlari, iriq o'stanlarniki suvlar davomli ishlarimizniki oldi keyinlarda iriq o'stanlar eqib turadigan bir diyorlarda yashagan bizda xalqlar uchun bu bir xil bu qanday masala bunda suv tartamay odatda yiqayotgan suvlar yoki ko'lning suvidan tartasa ya is bo'ldi-ku deb bir xil nazarda qarashimiz mumkin. Ammo Arab yarim orolida Qaqas cho'l bu yerda iriq o'stan topqul bo'lmaydigan, ko'l topqul bo'lmaydigan, suv uchun jondin qabilasidan kechib tarixdan buyon urush o't o'chmagan Arab yarim orolida bir Qaqas cho'llikka nisbatan betqa vaqtida bu masala nihoyat muhim deb qaraladi. Undaqda biz
hadisniki o'ziga kirib kelsak, İmam Buxoriy rahmatullohi alayh, Jarir ibn Abdullah al-Bajali bu sahoba, bu kishi o'ziniki oilasini ayni vaqtida o'sha misvakdan eshib qolgan suvda taratilishga buyurayotganda, yani bu qanday masala deganda, ya chinida yoki teshtakka misvakni chilab qo'ydi. Misvakni ilib bilan og'izlarini shunday chaqib deb yana uni shu teshtakning ichiga yana chilab qo'ydi. Bunda bo'lgan vaqtida misvak qurib qolmaydi, yumshoq turdi. Tishlarniki tozalanishiga nayt eplik, nayt munosib keldi. Demak, bu og'izni chaqigan, og'izni tozalagan misvakni chilab qo'ygan, yani oshgan suvda taratilishga buyuriydi dedi. Demak, İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu qarashni yaqladi degan bo'ldi bundan. Undaqda misvak chillangan suvda taratilish, taratdan oshgan oqmi suv bilan tarat ag'amlar o'xshash degan ma'noni keltirib chiqardi. Chunki tarat ag'andam azan juydi, misvakdami og'izni juydi o'xshash. Ammo bir qism olimlar yo'q, bu masalani ayirish kerak deb qaragan. Taratdan oshgan oshim suv bilan bu misvakdan og'izni ham ishlatgan suv farq bor deb bu masalada yana o'xshamagan qarashlarni yoqlagan ikki tarafdan. Bu 187 numaralı hadisde İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bizga odam hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Adam ibn Abi Iyas başına chiqib o'tdi. İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridir. Bu kishi deydi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj. Bu kishi deydi bizga Hakem hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Hakem ibn Utayba nomi bilan mashhur bo'lgan. Bu ravilarni kamisi tarjimali o'tdi boshidagi. Bu odam deydi men Abu Juhayfadan anglagan edim deb shunday dedi. Abu Juhayfa olsa ismi Vahb ibn Abdullah Saqafi nomi bilan boshda tarjimali o'tgan sahoba kishi. Xo'sh, bu sahoba deymi balkim. Endi bu kishi deydi, sahobilikka chiqib turadi-da. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tush vaqtida bizning qishimizga chiqdi-da, bir tarat suv keltirildi. Kishilar Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shu taratidan, ya'ni a'zolardan eqib tushayotgan suvlarni talışıp ketdi deydi. Onun bilan yüzlerini silishib ketdi. Payg'ambar sallam peşimni 2 rakat o'qidi, asrni 2 rakat o'qidi, oldida bir hastiklik. Demak, bu hadisda bizga muhim bo'lgan nuqta Payg'ambarimizning tartibidan ishayotgan suvni bu yerda sahobalar talishib yüzlerini silab tartib ketdi. Yani bu yoki yüzlariga ishiltib ketdi. Demak, bu durust deb İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bu qarashni yoqlash kerak. Biroq Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bu taratning ishib qolgan suv emas, hatto payg'ambarimizning badanidan chiqqan qon, hatto suydiklaridan tatib sahobalar ichib olgan. Payg'ambarimizning ishib qolgan suv emas, payg'ambarimizning badanidan chiqqan biz nejis deb qaralgan narsami? U tavarruk narsa. Ondan başqa bu namazı 2 rakat o'qidi, 4 rakatlik namazda. Balki bu safardik avval bo'lishi mumkin. Bunda bo'lmasa namoz qasr qilingan holatda ko'rinyapti bundan. An 188 numaralı hadisda yuqori hadisni to'liqlaydigan hadis Abu Musa degan kishi shunday dedi. Bu Abu Musa al-Ash'ari degan buyuk sahobalardan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir suv eklanida bir tashtak yoki bir chilak suv eklishni buyurdi-da. Payg'ambarimiz qo'lini yuvdi, yüzünü yuvdi shu suvda. Ondan og'ziga bir suv elib, og'zdagi suvni yana shu tashdakka to'kdi, og'zdagi suvni. Ondan noshkelang dediki, "Mas'un ichinglar, o'zinglarga, bo'yallaringlarga bu suvni quyinglar" dedi payg'ambarimiz. Biz bu hadisni ko'rayotgan masala bu yerda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam balkim bu suv orqali bir shifolikni maqsad qilib shularga bergan bo'lishi mumkin. Bundan ham og'iz sho'lgaylari yoki masalan og'izlari bundan pokiz deganlik kelib chiqadi. Masalan, ona baliq tomoq yegizdi, shunga o'xshash bir masalalar bu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nisbat qilgan vaqtida u bir ajoyib bir tavarruk bir inson bu. Bunda holatlarda payg'ambarimizniki bu tavarruk suvlar orqali, sho'lgaylar orqali odam bir xil shifo topadigan holatlardan biri. Balki mushablag'imi, balki davolanishni maqsad qilib o'ziniki Rasulullohning barakati va Alloh bergan mo'jiza sifat orqali davolanishni maqsad qilib bergan bo'lishi mumkin.
Chunki bu voqea nada bo'lgan degan vaqtda Jaranada bo'lgan. Toyib tarafdagi bir o'rinda, shu yerdagi bir safardagi holatlarda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Abu Musa Ash'ari bilan Bilal radhiyallohu anhu degan gap bu. Su ekilan deb suvni ekilib, suvni o'zingizga quyinglar, bu yo'llaringizga, boshlaringizga quyinglar degan bu ikki sahobaga. Biroq ayni degan ulamoniki nazrda bu kishiniki so'ziga biz nazrimizni og'dirgan vaqtimizda bu Payg'ambar alayhisolatu vasallamga nisbatan bir tabarruk bir holat bo'lgan bilan, bir xushallarlik ish bo'lgan bilan shu Rasulullohning ochgan suvlari shu kishilarga nisbatan. Ammo boshqa odatdagi normal kishilarga nisbatan elbet qilgan vaqtida bunda suvni biz tohir suv deymiz yani. Pokizlik subti bor. Ammo boshqa narsani pokizlanmaydigan, ya'ni taratilish bo'lmaydigan suv deb qaraymiz. Undaqda payg'ambarimizga berilgan bu yerdagi hukm bilan odat kishilarga berilgan hukm bu yerda undaqda o'xshamaydi degan nazarni bu odam qarashni yoqlash kerak. Endi yuqori hadisniki to'liqlamasida yana 189 numaralı hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Ali ibn Abdullah degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Ali ibn Madini nomi bilan mashhur bo'lgan mashhur muhaddis. Bu kishi deydi bizga Yaqub ibn Ibrohim ibn Sa'd degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Va bu balkim Payg'ambarimizniki sahobalardan Abdurrahman ibn Avfniki avlodlardan bo'ladi bu kishi. O'zi Hijozda yashagan büyük ulamo. Bu kishi mesela Abu Yusuf nomi bilan mashhur. Bu kishi ham ayni vaqtda aytdi mashhur büyük muhaddislardan nurg'un ustozlar bor, nurg'un shogirdlar bor. Endi ulamolarning nazarida bu odamning ishonchlik, omonatlar, rostchil degandek fazilatlardan bu kishi bayon qilinib o'tilgan. Bu kishiniki hijriya 208-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Endi bu kishi dedi bizga dadam Salihdan hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda dadasi Ibrohim ibn Sa'd bo'ladi. Bu kishi Abdurrahman ibn Avfniki o'g'li Ibrohimning navrisi. İsmi Abu İshaq kunyasi bilan mashhur. O'zi Bag'dodlarda yashagan. Bu kishi ait ishonchlik hadis ulamolardan. Ayni davrda Madinadagi qozilik mansubida o'tgan. Chunki dadasi Sa'd ibn Ibrohim degan kishi Madinadagi qozis bo'lgan ekan. Harun Rashidniki davrida yashagan. Harun Rashidni bek hurmatlagan. Biz bu kishiniki tarjimonini boshda biz o'tib bo'lganlik bir naqshini halol deb fatvo bergan muhaddislardan deb. Ammo lekin ko'plagan ulamolarniki nazarda masalan bo'lib Imom Ahmad bu kishi ishonchlik degan nomlarni bergan. Bundan boshqa ulamolarniki bu odam to'g'riliq bergan baholari nihoyatda bir-biridan yaxshi, go'zal. Biz bosh tarjimalar o'tgan bo'lg'achqa o'sha qisqacha to'xtalamiz. Bu odam deydi Salihdan hadis rivoyat qiladi. Bu kishi Salih ibn Kaysan tarjimalar o'tgan. Bu kishi Ibn Shihab Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bu kishi rivoyat qiladi. Bu kishi deydi menga Mahmud ibn Rabi' degan kishi xabar bergan deydi. Endi Mahmud ibn Rabi' undaqda o'zi payg'ambarimiz o'lib ketgan vaqtida 5 yosh, kichik. Sahobimi, sahoba emasmi degan vaqtida balki ixtilof bo'lishi mumkin. Rasulullohni ko'rganlik aniq, ammo kichik 5 yosh vaqtda. Bu kishi Ansariylarniki shu Xazraj qabilalaridan bo'ladi. Keyingi mezgilda shu Damashq, Konstantiniya, hozirgi Istanbul taraf. Shu yerga berib urush qilgan. Bu davr qachon deganda Umayylar davrida, shunaqla 4 xalifalar davrida bo'lgan voqealiklarida. Bu kishi shu o'ziningki bir o'ylisidan payg'ambarimiz kelgan bo'lishi mumkin, ya iymon bo'lib yoki yo'qlar. Shu o'yildagi bir quduqdan suv elib, shu suvni payg'ambarimiz og'zidan yuziga pukitibdikanmish Mahmud ibn Rabi'niki yuziga. Shu ahvolni eslayoladi ekanda, keyingilarga payg'ambarimiz meni mushtaq qilgandi deb bergan. Shunlashqa buni bir qism ulamolar undaqda bu tabiin bo'ladi deb buni ishonchlik bu buyuk cho'ng tabiinlar qatoridan sanagan ulamolar. Bir qismda yo'q, payg'ambarimizningki bu holatini tasvirlab beraldi, ko'raldi, undaqda buni sahoba deymiz deb qaragan. Muhimi bu kishi deydi-da, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri deb biryapti. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu Mahmud o'zi bola vaqtida bularning quduqidan bir suvni elib og'zida pukib etgan deydi o'ziga.
Mana bu payg'ambarimizningki shu kichik bolaga chaqchaq qilayotganligi ko'rinyapti. Hamda uning qalbiga bir xil illiqlik his qildirish asosida. Endi İmam Buxoriy bu hadisni so'zlab bo'lib, oxirida hadisni to'liqlab qilib yana deydi. Urva Misvardan rivoyat qilib mundaq degan dedi. Urva ibn Zubayr, Abdullah ibn Zubayrningki enisi bo'ldi. Bu kishi Misvar ibn Mahrama degan kishi shu Abdurrahmon ibn Avfningki ochisiniki bolasi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lib ketgan vaqtida 8 yoshgan bu Misvar ibn Mahrama. Bu holatni deb turibdi. Urva Misvarning yana bir boshqasi, bu yerda boshqasi degan gap kim o? Marwan ibn Hakam. Urva ibn Zubayr bilan Marwan ibn Hakam oilasi, Zubayrlar oilasi ichida siyosiy to'qinish bor. Belki shu jihatdan ismini atmagan bo'lishi mumkin. Bu Marwan ibn Hakamdan demakchi. Her biri birbirinin gapini to'liqlaydi. Yani Misvar mu Marwanning gapini, Marwan mu Misvarning gapini isbotlaydi. Demak bu rost bo'lgan voqea ekan demakchi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tarat olsa, sahobalar payg'ambarimizning tarat suyini tolishib urushib ketadi. Bu yerdagi kinoya gap, urushib ketadi degan gap, ular urushmaydi, jidal qilmaydi. Masalan, aj payg'ambarimizning a'zolaridan eqiyotgan suvni qo'llariga tushirish uchun, badallariga suvash uchun qistilib ketadi degan bo'ladi. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi yuqorqi bobni so'zlab bo'lgandan keyin yana bir bobli deb qo'yapti. Boshqa bobningki temisini qo'ymabdi. Undaqda bu tuvandagi bobmi yuqorqi bob bilan aloqador deyishki bo'ldi. Bu 90-numurli hadis. Bu hadisda İmam Buxoriy nima deydigandi? Qarab boqaylik. Bu hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Abdurrahman ibn Yunus degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Abu Muslim al-Baghdadi nomi bilan mashhur bo'lgan nayati buyuk hafizlardan, muhaddislardan Sufyan ibn Uyayna qatorliq ayni vaqtdagi ulamolar bilan suhbatdosh bo'lgan buyuk alloma. 224-yilda tuyuqsiz o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi İmam Buxoriyningki buyuk ustozlardan hamda. Bu zot deydi-da bizga Hatim ibn İsmail degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishimi o'zi ko'plik adam Madinada yashagan, Madinada 186-yili Harun Rashidningki zamonida o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi Ja'd degan kishidan. Ja'd degan Ja'd ibn Abdurrahman ibn Aws al-Madani nomi bilan mashhur. Ba'zi odamlar Ju'ayd mi deb qo'ydi. Bu Ja'd degan kishi o'zi Abu Yazid nomi bilan kunyasi mashhur. O'zi ishonchlik muhaddislardan deb sifatlangan. Madinada yashaganligi bilan ta'kidlangan. Bundan ko'p ma'lumot yo'q. Bu kishi men Sahib ibn Yazid degan kishidan anglagan edim dedi. Undaqda Sahib ibn Yazid degan kishi kim o? Bu kishi payg'ambarimiz Madinaga kelib 3-yilda tug'ilgan. Undaqda kichik sahobalar qatoridan bo'ladi. Hijriya 91-yilda o'lib ketgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan shu eng oxir qitimda Rasululloh haj qilgan vaqtida haj faoliyatiga qatnashganda shu vaqtida 7 yoshgan, dadasi hamroh qilib ilib beribgan. Shu holatlarni ko'rgan tasvirlarni deb bas kerak bu kishi. Shunlashqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda ko'rgan bir qism hadislarni, rivoyatlarni, mazmunlarni keyingilar deb bergan jumladan Muhammad ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri deymiz, hozirgi Juvayd ibn Abdurrahman deymiz, o'g'li Abdullah ibn Sa'ib deymiz va kaza mushular. Bu kishiniki deyishcha asli bu odamniki beshi soqili, beshining keyin taraflari oq ekanda, oldi tarafi qora ekan beshining. Olida endi nima ish qilmishlar desa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam meni qashimdan o'tib kim debdi, men Sa'ib ibn Yazid desam beshimni shunday silab qo'yganda akiltib hamda Rasulullohning qo'l tekkiga aqamiq deydi shunday degan. Baxtli sahobalar bular. Demak hamda mushkil shunday deydi. Hammam meni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki huzuriga elib borgan edi dedi. Hammam so'z qilib ya Rasululloh, mavi mening singlimning ya ochamning bolasi Sa'ib. Bir og'riq kasalchan.
Depti Peygamberimiz beşimni şunda silap, bana bereket tilep dua kılıp koygan idi. Andın taharet oldu, Resulullah'ın taharetten aşkan suyunu içtim ben dedi. Andın Resulullah'ın keyniga qarasam, dolusunun, gecgisinin arlıqda peygamberlik belgisi şartı boğan belgi turdu dedi. Xuddi bir kepta tuxumidek yoki bir tugmidek bir belgi ekan dedi. Bu belge Peygamber sallallohu alayhi vasallamning peygamberlik sübtini, şahsiyetini tasvirlaydigan samaviy kitoblarda, Tevrat, İncillarda ayni vaqtida Bani İsrail kavimleriga zikr qilingan belge bu. Müşta ismli peygamber kıldı. Bununki dolusda, gecgisinde müşta bir belge buludu deb sifatlar berilgan. Mana muşu bazı ulamalar bu belge nima desa, peygamberimizning peygamberlik kelmaydiganligini bildirdigan Xudoning mühr deb sifatlagan. Mühr bu. Bazı manbalarda keltirilishicha bu belge yoki bu mühr nimani bildirdi deganda Peygamberimizdeki kalbi, iman ve hikmet to'lgan bir kalp. Yani bu çoğun bir amba, ilim hikmetinin, imanının bir ambiri. Bu yerga bir düşman kirmez üçün, yani şeytan aleyhillâne kirmez üçün, muşdaq bir ünçü mervayet to'lgan bir makanda, şuna bu yerga pichet urilgan deyilibdi. Bu mu xilma-xil tabirlar? Bugünkü dersimiz müşahit boğay ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabında biz bugün taharet münasebetlik bölümde birli çangalda bir uçum sunu elip bunun hem ağzını çaqaş ve bununu çaqaş hakkıdaki mezmun hakkında toxtalımız. Demek ki bu yerde bu hadisninki rivayette babninki şekilden çıkıp duruşça bir uçum sunu elip şu uçum suda hem ağzını çaqan hem bunu çaqan. Ondaqda 6 qıtım su almasdan bununla ağızga 3 qıtımlam su elip 3 qıtımlıq suda hem ağızda hem bunu çaqanlıq görünüp durwatıdı. Bu mu dur şekillerinki bize biri. Hoş. Biz hadisinki özüge kirip kelsek, bu 191. numurluk hadis. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh şundaq deydi, bizge musaddad hadis sözlep bergen idi dedi. Bu İmam Bukhari'nin büyük ustazlarından Musaddad ibn Musarhat namıyla meşhur boğan büyük muhaddis. Bu kişi dedi, bana Halid ibn Abdullah hadis sözlep bergen idi dedi. Halid ibn Abdullah Ebul Haysem Tahhan kunyasıyla meşhur büyük ravi. Bu kişi muhaddis buluşuyla birge nayet zahid takva ötken. Çünkü özünün bedeninin ağırlığı da kümüşünü 3 qıtım. Mesela 50 kilo kelse 3 qıtım sadaqat qilgan. Yani 150 kilo kümüş sadaqat qilgan. Da mesela tahminen. 60 kilo kelgan bolsa 60 kilo kümüş. Bu adet gap emas bu. Bu kişi 169 yıl ölüp ketganligi xotirlangan. Demek bu adam ilmi jihatdimi? Üstünlükni erish bilan birga iqtisodiy jihatdagi taqvoliqdimi? Ko'zi ko'ringan buyuklardan. Bu kishilar bizga Amr ibn Yahya hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimaligi yaqinda o'tdi. Bu kishi dadisi Yahya'dan rivayet qilgan ekan. Dadisidan dedi, dadisining ismi Yahya. Endi bu Yahya degan adam Abdullah ibn Zeyd degan kishidan rivayet qilyapti. Abdullah ibn Zeyd bu yerda büyük ensari sahabe. O adam ikki qo'liga qochidan suvni shunaq mayil qilib quyibdi-da, quyib ikki qo'lini yupulab andin yuvdi. Ya og'zini chaqidi ya bunni chaqidi debdi. Bu yerda yani og'iz bunni yuvdi deb ishlatgan yoki og'iz bunniga suv elib og'zini bunni chaqgan deb ishlatgan. Bu yerda ya ravining o'zidan Musaddaddan yoki mushu avvalni bayon qilib turayotgan Yahya degan tabiinning ikkisining orasidagi shak shubha.
Muhim mesele bir yerdə şu bir uçum ağan su da ağzını mı burnunu mu çaqıdı degan bo'ldi. Mana muşu amalni 3 qitim davom etdi deydi Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Ondan yüzünü 3 qitim yuvdi. Ondan ikki qo'lni jaynakcha 3 qitimdan 3 qitim yuvdi. Demak, yüzünü 3 qitim yuvdi, qo'lini 3 qitim yuvdi. Ba'zi a'zolni 3 qitim, ba'zi a'zolni 3 qitim. Yani demak bu mu taharatdagi durust shakllar deydi. Agar 3 qitim yuvish mukammal holatni bildirsimi, 3 qitim yuvish mu durust degan mazmunni ifodalaydi. Ve şundaqla beshig'im mas'ul qildi deydi. Qo'lini oldiga, keyniga opiribdi. Bizning hozirgi shaklimizda. Undan boshqa undan keyin yana birisi ma tarat naytda tartibat shaklida bayon qilinmoqda bu yerda. Ikki putini o'shiqcha yoki o'shiq bilan birga yuvdi. Ondan Abdullah bundaq dedi sahoba. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning taharati mushundaq edi deb sifatlab turadi. Bu hadisninki şekli başta bir qıtım ötken o vaqtida ağzı burnu chaqashninki 5 xil shaklini biz tafsili bayon qilib o'tgan. Shu mazmunga murojaat qilib bu hadisni yana qayta tushunsangiz bu yaxshi bo'ladi. Demak, bu hadisdan biz oldigan muhim mazmunlar nima degan vaqtida sahobalar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki izlarini o'rgatish uchun tabiinlarga turli bundaq amaliy misollar orqali ko'rsatib berish orqali İslam dininin hazır kadar bizge yetip gelişige, yani dini ahkamlarınki muayyenleştirilişige bula işte gayet güzel misallar bilen, emini misallar bilen bula asas sağan. Evlat mı evlat, evlat mı evlat ügünüş arkalık bizimki hazırki dini ahkamlarımızınki şekilleri, kaide usulleri zamanımız kadar yetip gelgen. Bugünkü dersimiz müşahitçi boğay. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabda taharet münasebetlik tüvenlik babda mundaqdaydı. Başka bir laqıtın mesih qilish haqqida. Ondaqda bu 192 numurluq hadis. Bu hadisde İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bizge Süleyman ibn Harb hadis so'zlab bergan edi deb shundaq deydi. Undaqda bu kishi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhiniki buyuk ustozlaridan. Bu kishi deydi bizga Vuhayb hadis so'zlab bergan edi deydi. Vuhayb deydi bizga Amr ibn Yahya dadasidan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi men Amr ibn Abi Hasanning huzuriga kelgandim. Bu hadis boshida bir o'tdi. Bu kishi Abdullah ibn Zayddan Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın tarihte hakkında sorulan idiydi. Peygamberimiz bir çeynek yoki bir tekstek su ekilishga buyurdi de ular uchun tarat etmedi. Abdullah ibn Zayd qıpırvatı ma'valni. Qo'liga suv quyib uni 3 qatim yuvdi. Yuvib olganingizda chiniga tekstekka qo'lni tiqib ağzını çaqab, burnunu çaqab, burnunu qiqib, bunu 3 qitim davom etdi. 3 uchum suv bilan dedi. 3 changallam. Ondan qo'lini qachig'i yana ekirib, yuzini 3 qitim yuvdi. Ondan qo'lini yana qachig'i tiqib, ikki qo'lini jaynak bilan 2 qitim yuvdi. Ondan qo'lini qachiq tiqib, beshig'a masih qilib, qo'lini oldi keyniga mang'uzdi dedi. Ondan qo'liga yana qo'lini tiqib qachiga 2 putini yuvdi dedi. Demak, bu yerda ba'zi a'zolni 2 qitimda yuvgan, ba'zi a'zolni payg'ambarimiz 3 qitimda yuvgan. Bu durust bu avvalda. Lekin bizga bu yerdagi muhim nuqta bab bilan munosabati va nuqtasi boshiga masih qildi dedi. Ve qitim sonini bildirmadi. Lekin boshqa ko'pincha hadislarda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki beshga bir qitimla masih qilganlik haqida mazmunlar bor bu jihatda. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi boshqa bir qitim masih qilgan tarafni qabul qilgan. Shu tarafni kuchlantirgan. Bu qarashni Imom Abu Hanif rahmatullohi alayhi bu qarashni yoqlagan. Ammo Shofiy mazhabda undaq emas. Şafi'i mezhepte mesela başka meslek qilgan vaqtida bunu sel başka a'zolarni mesela 2 qitim 3 qitim yuvish
muhim bo'lganda yoki mustahab bo'lgan o'xshash boshqa mashtaga qitimlab masih qilish bu afzal deb qaralgan. Chunki mushada oldi keyni qilgan iboratni buni ish qitim solgan tarafi bo'lishi mumkin. Ammo buni Hanifi mazhabda buni qo'lni oldiga keyni mang'uzish, ya'ni bu istiabdan maqsad, ya'ni boshni umumyuzlik o'zlashtirishdan iborat masala deb qaragan. Chunki qo'lni oldiga keyni mang'uzgan taqdirdimi faqat surkigan holatda bir. Ya'ni bu yerdagi masih degan gap qo'lni boshqa surkash degan bo'ldi. Ham yana bir nuqtada elib o'tgan vaqtida buni bir qism ulamolar a'zolarni yuvishga o'xshatgan. A'zolarni 3 qatim yuvish sunnat bo'lgan o'xshash 3 qatim takror masih qilish sunnat deb qaragan. Lekin bir qism ulamolar yo'q, unda emas. Masihning maqsadi buni qulaylashtirish, osonlashtirish. Bu a'zolarga o'xshash buni 3 qatim masih qil desak, bu qulaylikdan iborat, bu shart, sharoit, bu illat, bu sabab bilan yo'qolib ketadi. Demak, boshqa masih qilish faqat bir qatim qilish bu haqiqiy sunnat deb qaragan. Mush qarash bu jihatdan ayt kuchlik. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabında biz taharetki münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalayotgan. Bugungi bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh kishiniki ayol kishi bilan birga taratilishi. Ya'ni bir teshtakka qo'lni tiqib, ma tarafdan, ayol ma tarafdan taratasi qanday bo'ladi mesela. Yoki ayol kishining eshib qolgan tarat suyida taratasi qanday bo'ladi. Bu mazmunlarni birga yo'ritib bermoqchi. Shundaqla Umar radhiyallohu anhuninki bir Hristiyan ayolning uyida suda tarat og'irligini İmam Bukhari rahmetullahi alayh bu yerda bayon qilib o'tgan. Bu nimani bildirdi degan vaqtida bir g'ayri dindagi bir ayol kishining uydan tarat og'irligi bu yerda. Demak, bir musulmon ayollarniki uydan albatta taratasi bo'ldi degan tushunchani berish orqali va shundaqla shu ayol kishining hamda uyda cho'qim o Hristiyanninki suyi o'zi ishlatgan suvmi yoki qanday suv qilinmaydi. Ya'ni bu ishlatgan suv ekanligidan yiroq emas. Masalan, bir kupning suvi bo'lsa, odatda uni ishiltib, ash qilib qolgan, eshib qolgan bo'ladi masalan. Bu ehtimollikmi bu yerda yiroq emas. Endi ulamolarning nazarida ayol bir tashtakdan tang taratilib qilsa bu durust. Shundaqla hamda ayol kishi kishining eshib qolgan suvini taratasimi bu mutlaq durust. Ammo kishi ayol kishining eshib qolgan suvini tarat olsa qanday bo'ladi deganda, ko'p sondagi ulamolar durust deb qaragan bo'lsa-mu, İmam Ahmed ibn Hanbaldan Davud az-Zahiri buni taza durust deb qaramagan bu jihatda. Enver Shah Kashmiri rahmetullahi alayh ayol kishining eshib qolgan suvida tarat ilishining cheklanishining sababini sabablab bu odam balkim ayol kishi tarat olgan vaqtida ayol kishiniki masalan qo'l va putlardagi junda, ya'ni oqqan suv tushib ketish ehtimolligi mavjud degan qarash bilan cheklangan bo'lishi mumkin. Shuning uchun buningda ehtiyot qilgan yaxshi deb bu illatni ko'rsatgan. Ham oxirida bu so'zga qo'shimcha qilib, bu hadisga hosil kalam er bilan ayollarniki tabiatidagi mijozdagi masala bu. Masalan, erlar yaqturgan avvalni ayollar yaqturmasligi mumkin. Ayollar yaqturgan tarafda erlar yaqturmasligi mumkin. Bu yerda eshib qoldi degan bir hukm mavjud bo'lsa, buni masalan ya kishi ya ayol kishi buni yaqturmasligi mumkin mijozda. Ba'zi masalan shariatni durust deb qaragan taqdirdami odamning mijozi tabiati yaqturmaydigan amallar bo'ldi. Masalan, bir odamda eshib qolgan tamoq durust, yesi bo'ladi, pokiz. Ammo ba'zi odamlarning mijozi ko'tarmaydi, tabiati ko'tarmaydi. Ya'ni mushning g'islish turganda bu odam shunga o'xshash ham ayol kishidan eshib qolgan suvni mijozi tabiati ko'tarmasa, qabul qilmagan bo'lsa,
Buni olmasa bo'ladi. Shu jihatdan masalan cheklangan cheklimlarni o'tirib qo'yilgan bo'lishi mumkin deganda qarashlarni bu odam o'tirib qo'yib o'tgan. Shunlashqa bu hadisdagi muhim mazmun bir adab qoida. Adamning kallasiga keladigan vahma andishlardan yiroq turish bu yerdagi maqsad. Vasvasadan yiroq turish ko'ngilda. Ayol kishining ishqon tarat olgandan keyin nurg'un xayollar kelishi mumkin. Nurg'un o'y xayollar bo'lishi mumkin. Şu bu o'y xayoldan yiroq qilish uchun cheklangan deb bu qarashnimi o'tirib qo'yib o'tgan. Bu 193 numaralı hadis İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu At-Tanisi nomi bilan mashhur bo'lgan İmam Buxoriyning ustozi. Bu kishi deydi bizga Malik xabar bergan dedi. İmam Malik rahmetullohi alayhi shu. Bu kishi Nafi'din, ustozi İmam Malikning. Bu kishi Abdullah ibn Umar roziyallohu anhu dedi. Mana mushu sanat İmam Malik Nafi Abdullah ibn Umar'da rivoyat qilgan bo'lsa hadisni. Bu nihoyat kuchli sanat bo'ladi. Ya'ni bular bir-biriga zanjirsimon bog'langan ustozlar bo'lar. Ya'ni Abdullah ibn Umar degankanda erlar va ayollar payg'ambarimizning zamonida o'rtaq tarat oladi dedi. Yo'g'on tek dastta erlar ayollar o'rtaq tarat oladi. Yoki masalan bu erlar aypilib ayollar olgan yoki ayollar aypilib erlar olgan va yoki tangla bir vaqtda olgan holatlar bo'lishi mumkin. Muhim mesele bu yerda yani erdan aşkanda, ayoldan aşkan suda bir ortak tarat oladi degan hukmni bildirdi bu yerda. Demek bu hadislerde biz bildiğin nokta erning yoki ayolning ishqon suda tarat olsa bo'ladi degan hukmni bermoqchi. Lekin endi bir qism ulamolarning nazarida masalan ba'zi ayollar bor sal maynatrak, ba'zi erlar bor bular misal maynatrak. Ayol kishi mesela sal maynatrak deb gumoni vasvaslan qarab qolgan bo'lsa yoki kishi ayol kishini sal maynatrak pokiz emas deganda qarashda gumonni qarab qolgan bo'lsa, o tarat olmasa o'ziniki mijozi, o'zining tabiati. Bu tarat olmasa ish qilgan suv tarat olmagan bo'lsa, mayli o'zining ixtiyori. U o'zi uchun bir afzaliyat. Chunki bu ibodatda vasvasini kesish, ibodatda vasvasadan qutulish en muhim bir metlep, muhim bir maksat. Şunlaşqa bu noktaga dikkat qilib, o'zining mijozi tabiatidan qismi o'ziniki ishi. Ve sallallahu ala nabiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxoriy rahmetullahi aleyhi Sahih Buxoriy namlı kitabida biz bugün taharet münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalib atgan. Shundaqla bugungi temamiz bu Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki o'zining tarat suyini o'shidan ketgan odamniki badaniga quyganlik haqida to'xtalamiz. Bu vaqtda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi yanala ishlatilgan suvni boshqalarning badaniga quyganligi, ya'ni mush suvniki pokizlikni bildirdi degan ushurni bizga bahs kerak bu jihatda. Undaqda biz hadisninki o'ziga kirib ketaylik. Bu 194 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga Abul Valid hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi Abul Valid at-Tayalisi degan ism bilan mashhur, kunya bilan ismi Hisham ibn Abdul Malik. Bu kishiningki tarjimali kitobida iymonda o'tgan. Bu kishi dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Shu'ba ibn Hajjaj nurg'on qatim zikr qilindi. Bu kishi Muhammad ibn Munkadir degan kishidan rivoyat qilyapti. Endi Muhammad ibn Munkadir kim o? Degan vaqtida bu odam Hijriya 51-yil tug'ilgan, Hijriya 130 yil o'lib ketgan. Bu kishiniki dadasi Munkadir degan kishi Oysha roziyallohu anhaniki ona taraf tog'isi bo'ladi. Undaqda bu kishimi shu Abu Bakr Siddiq jamoatidan deyishki bo'ldi. Nihoyat mashhur tabiin. Ibodatda nihoyat bek tirishchan. Bu kishiniki deyishcha men 40 yil nafsim bilan kurash qilgan vaqtimda nafsim mendan maqsad bo'ysunug'dak, ya'ni mustaqim bo'ldi deb shunaq degan. Davomli yig'lab turib namoz o'qiydigan, ya'ni xudoko'y, Rabbani kishilarniki qatoridan. Hatto undan boshqa o'ziniki onasiga nihoyat bek ko'yindigan odam ekan bu jihatda.
Hatta şu mağzini yerge yakıp durup onusuna ana kopsulamış, putlarımış mağzimge koysula deb yığılap ketet digen. Özün Ömer dep bir oksu bak ende, şunu ona beslişip onusuna mesela köyünden kişiler. Esle bu kişiniki onusu dedek. Munkadir diyen dadısı Ayşe radhiyallahu anh'niki o zorga özün bir kembagal ekenligini bir ajdıvalıqını bayan qılıp kelgende. Şart 10 ming dirhem pul berse bir zakatdan pul kelgen bolganda şu pulni tağısıga evetizgen Ayşe radhiyallahu anha. Şu pulga bir didek setip algan deydi. Mana muşu didektin tug'ilgan balla bu. Demek bu büyükmü? Nayet nurgun sahabalarniki iltifatıga erişken büyüklerden değişik oldu. Mesela Ayşe radhiyallahu anha, Esma bint Umeys, Selman el-Farisi, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Ömer, Cabir qatarlıq bana hazır qılmış sahabalar. Bu kişiniki anasının mı terbiyesine ait yaxşı iken de bu cəhətdə. Mesela küçük vaxtıda tərbiyelep şu davamlıq nəsihət qılgan vaxtıda bek uşaq vallahi çaqçaq qılma. Ular seni xorlap koydu. Yani kıymetini düşürüp koydu degендek sözlerini kılatken. Ne demek bu şahsiyetindeki tiklenişi bu. Bu anasınınki, dadısınınki her cəhətdən ait yaxşı tərbiyesindən ayrım dep qaragılmaydı. Hoş, bu kişi deydi men Cabir radhiyallahu anhu'nunki mundaq degenligini anlagan idim deydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam men kesel vaqtimda yo'qlab kelgan edi deydi. Ben bir narsa anqira olmaydim şu vaqtda. Yani bu yerda bu kesellikten emas, nahayat bak charchab ketgan bo'lsa, şunda hoş ketgan, hoşidan ketgan. Vallah, nima o? Şununla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem taharat ilip, bana özün taharat suyundan quyup koydu dedi. Şunda men sel hoşuma geldim. Bir narsa anqiralıqdak buldum dedi. Peygamberimizge dedim ki ya Resulallah, miraslarım kimge? Çünkü meningki mirasxo'rlarim hammasi kalalidir dedi. Kalali degan mening balam yok, ata-onam yok. Mende miras aldiganlar faqat şu hemşerilerim, singillerim, ochilarim degan. Şu vaqtida miras oyatniki tövendeki yani ayet tushgan. Yani kalalat o'g'irlik. Bu Sure Niso'niki oxirgi oyati o deyman. Mesela yesteftuneke kulillahu yuftikum fil kalale degan ayet şu. Demek Cabir ibn Abdullah'nınki dadısı Uhud gazasida şehit olup ketgan. Cabir yaş. Hatta Cabir o'ylangan vaqtida bir juvon ayolni olgan. Peygamberimiz qizasan olmamdi ya Cabir deganda ya Resulallah mening bir necha singillarim bor. Şularniki kishi qatlarini juydirgan, tamoqlarini etadigan, ish uqadigan bir ayol olaydi degan. Peygamberimiz yaxshi qilibsiz degan. Bu kishiniki 7 singlisi bor ekan. Yani qiz bir tuqqanida. Mana mushularni tarbiyalagan, mushularni cho'ng qilgan, ham shu ensiravatqani shu. Mening mol dunyolarim kimga qoladi, kimga bilib bermaydi. Bu hadisga bizga muhim bo'lgan nuqta qaysi deganda, bu yerda taharat olgan suv pokiz degan hukmni bermoqchi. Bu Ibn Battal degan bir olimniki degan so'zi. Bu kishining Sahih Buxoriyni sharhlagan bir kitobi bor. Bu kishi bu yerda sabab ko'rsatib, agar pokiz bo'lmasa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu o'zining oshgan taharat suyini quymaydi deb shunaqa degan. Bu balkim taharat suyiniki chaynakdagi tekstekda oshgan qismi bo'lishi mumkin degan bir qism ehtimolda. Onundan başqa bu hadisdə yana öyrəniş tegishlik nuqtalardan cho'nglarniki mesela kichiklarni yo'qlab kelsimi bu bir ortiqchilik bir fazilat deb qaralgan. Ki Peygamber sallallohu alayhi vasallam cho'ng Cabir ibn Abdullah'dan. Hem Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki barakat mo'jizasi ifodalangan bir hadis bu. Xo'sh, sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabda taharet münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalib, Peygamber aleyhissalatu vesselam'nınki şu umumi
tarat olgan, tarat elishda ishlatgan bir qism qocha, das, cho'gin qatorliq mazmunlar haqida to'xtalib kelib bundaq deydi. Yuyish va tarat elish turli qochalarda, tanglilarda, yog'och o'yma tanglilarda, masalan, mayli tosh o'yma daslarda, mushta narsalarda tarat elish haqida deb to'xtalyotdi. Bu bob hamda hadisniki ro'yidan ilingan. Bu babniki aniq mazmunini texmi mukammal holatda tushunishimiz uchun hadisniki o'ziga kirsak, bu 195 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abdullah ibn Munir degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu yerdagi Abdullah ibn Munir İmam Buxoriyniki buyuk ustozlaridan sanaladi. Bu adam Hijriya 245 yoki 43 shu atrofda o'lib ketgan. O'zi Marvadan, Turkmanistondan. Ammo Faryabda tug'ilgan. Faryab adirqi shu Afg'oniston, Mavran Nahri, Xurason rayonlariga to'g'ri kelgan bir o'rinda. O'zini aytdi, shu davrniki Xurosonniki buyuk zohidlardan ham ishonchlik muhaddislardan. Chunki Imom Nasa'iy rahmatullohi alayh bu kishiga ishonchlik degan bahoni bergan. Bu zot İmam Buxoriy rahmatullohi alayh shu Abdullah ibn Munirning qishiga dars elish uchun kelgan vaqtida Alloh taolo shu musulmon ummatniki bir zinati go'zal qilsin deb duo qilgan deydi. Shu Imom Tirmiziy shu Abdullah ibn Munirning duosi ijobat bo'lib qolgan deb mandami qaragan. Demak, bu kishi Imom Buxoriy rahmatullohi alayga ilmiy jihatdan ham tuhf qo'shgan va qalbida bu kishiga taskin topgan buyuklardan deyishga bo'ladi. Endi bu Abdullah ibn Munir degan kishi Abdullah ibn Bakr degan kishidan anglaganda, bu Abdullah ibn Bakr bo'lsa 208-yili Xalifa Ma'munniki davrida o'lib ketgan Bag'dodniki buyuk muhaddislardan Abu Wahb al-Basri nomi bilan mashhur. Shu davrdagi mashhur Hamid at-Tawil qatorliq buyuk allomalarda o'qiganda. Demak, bu kishi nayt katta muhaddislardan sanaladi. Bu kishi deydi bizga Humayd hadis so'zlab bergan edi dedi. Humayd ibn Abi Hamid at-Tawil nomi bilan mashhur. Bu adam namoz o'qitib, namozda qiyomda o'lib ketgan kishi ekan. Bu kishiningki tarjimasi boshda o'tdi. Bu kishi hamda Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan rivoyat qilyapti. Anas ibn Malik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning eng buyuk uzun umr ko'rgan buyuk sahobalardan. Bu kishi deydi, namozning vaqti kelib qolgan edi. Uysi yaqin atrofdagi odamlar uysiga kirib ketdi deydi. Tag'ilmaganda bular. Bir bilik odamni qilib qoldik, uyimiz yarag'roq. Payg'ambar alayhisolatu vasallamga bir tosh tashtak keltirildi. Onun suv bor. Ammo bu tosh tashtak bu suvga sal kichikroqga. Qo'lni olqini shunday salsa, sal patmaydi ekanda. Shuna bo'lsa-mu, hamda xaloyiqning hammasi tarat ola oldi. Biz shu vaqtda dedik, sizlar qancha edinglar deb so'rdik dedi. Biz 80 yoki 80dan sal ortiqroq odam edik dedi. Bu voqea Madinaningki masjidning atrofida bo'lgan voqea emas. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir kuni o'ziniki sahobalari bilan bir bozor ekanda, Madinaningki hozirgi shu sharq tarafda bir bozor bor shu yerda. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Madinaga kelgandan keyin sahobalarga, musulmonlarga xos bir bozor bo'lsin deb Yahudilarniki monopolligidan musulmonlarning iqtisodini mustaqil qilish uchun, qutqizish uchun ayrim bozor qurgan. Shu bozorda nurg'un sahobalar bilan birga bo'lganda, balkim bozor kuni bo'lishi mumkin. Shu namozning vaqti bo'lib qolgan vaqtida bo'lgan avval masjidga yoki uyga qaytib kelay desa, uyning masjidning oraliqi xili uzoq. Hozirgi hamda u yerlar masjidning doirasiga kirib ketgildi asosan hamda. Muhim masala bu yerda hamda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu tashdakda, tosh tashdakda hamda tarat olgan degan hukmni bermoqchi. Undan boshqa bu hadisda hamda shu davrdagi ishlatilgan bir qism oilaviy turmush buyumlari va madaniyat iznalarini his qila olamiz. Xo'sh, 196-numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Muhammad ibn Ala hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi.
Bu kishi deydi bizga Abu Usama hadis so'zlab bergan edi deydi. Burayda orqali. Burayda Abi Burda orqali. Abi Burda Abi Musal Ash'ari orqali. Bu yerdagi raviylar hammasi boshda o'tgan, ha. Ilmni o'rgatgan va o'rgangan deydigan bir bob o'tgan Kitobul Ilmda shu yerda o'tgan bu ismlar. Tarjimalar shu yerga murojaat qilsanglar bo'ldi. Endi Abi Musa al-Ashari deydi bu sahoba, buyuk sahobalardan haqiqatan Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir china suv elib kelishni buyurdi deydi. Bir china qilinglar deb. O chinada suv bor ekanda qo'lini, yuzini shu chindik suvda yuvdi. O chiniga og'izdan oshgan suvni muborak og'izdan oshgan suvni qochiga to'kdi degan bo'ldi. Buningda ishlatilgan qochininki shaklini berish bilan birga biz bu hadisniki masalan odamning tarat olgan suv, oshilgan suv ishlasa bo'ladi, bo'lmamdi degan mazmunlar boshda o'tgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir mo'jizaviy shaxs, muborak, muqaddas bir shaxs. Payg'ambarimizniki oshgan suv emas, Payg'ambarimizniki butun badanidagi qondan tortib, boshqa odamlarning badanida nijosat deb sanalgan narsadan tortib Payg'ambarimizning badanida boshqacha uniki hukmi bor, bir muqaddas, bir buyuk, bir mo'jizaviy muborak inson. Oshgan suv emas, bir fazilatlarni o'zining badanidagi oshqin narsalarni ichki bo'ldi. Payg'ambarimizning badanidagi narsani najis deyishga tilimiz bormi deb bu yerda. Endi bu 197-numurli hadis yuqorqi bob bilan munosabati bor. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Ahmad ibn Yunus degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Bu kishi deydi bizga Abdul Aziz ibn Abi Salama degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Majishu nomi bilan boshda o'tganda bu kishi deydi bizga Amr ibn Yahya dadisi Abdullah ibn Zayddan hadis so'zlab bergan edi deydi. Bularning tarjimali boshda o'tib bo'lgan. Masalan, ikki putni yuvish degan bir bobda bu kishining tarjimali o'tgan. Bu kishi deydi Payg'ambar alayhisolatu vasallam yetib keldi deydi. Payg'ambarimizga biz siriq tushdim bo'lgan, ya'ni bir mis tekanda misdas. Şu misdasda bir su keldi Resulullah'ın huzuru mübarekке. Peygamberimiz taharat edip yüzünü 3 qıtım yuyup, qo'lini 3 qıtımlap yuvdi. Beşiği Mesih qilgan vaqtida qo'lini oldi keyniga yandudi ve 2 putini yuvdi degan. Yani bu hadisdagi muhim masala, yani mis qochilarda, tunuk qochilarda taharat as bo'ladi, shuni turmush ishlash bo'ladi, payg'ambarimiz mushtaq qilgan degan hukmni bermoqchi. Demak biz yuqorida aytib o'tgandek Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bu bobning ostiga bir necha hadisni jo'g'lab, bu hadislardagi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning o'z davrida ishlatgan turli qochilarningki shakllari va ishlatilgan qochininki turlarini bizga bayon qilib o'tgan. Ba'zi yog'ochdan yasalgan tanglalar, ba'zi toshdan yasalgan, toshda uyalgan demakda, ba'zi mislarda, tushlarda yasalgan turli shu qochilarningki shakllarini beryapti bizga. Xo'sh, endi 198-numurli hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deydi. Abul Yaman Imom Buxoriyniki shu kitobniki boshida o'tgan raviy shu, bu kishining ismi Hakam ibn Nafi' degan ism bilan mashhur bo'lgan. Bu kishi deydi bizga Shuayb hadis so'zlab bergan edi deydi. Shuayb ibn Abi Hamza Dinar degan kishi boshda o'tgan. Bu kishi deydi, bu kishi ham Imom Zuhriyda rivoyat qilyapti. Imom Zuhriy Muhammad ibn Muslim ibn Shihab Zuhriy nayt mashhur raviy, buyuk tarixchi. Bu kishi deydi, menga Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bularning tarjimali Kitobul Vahiyda o'tganlar. Bu Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba degan kishi deydi, Ayşe radhiyallohu anha Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamningki kesilnayt ig'irlab, kesilnayt kuchaygan paytlarda tasvirlab kelib shundaq deydi. Payg'ambarimiz shu holatda ayollardan ruxsat so'rdi dedi. Ben bir Ayşe'nin uyda, yani mening uyimda
davolansam, shu yerda yotsam deb ruxsat qildi. O'zimga ruxsat so'radi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki hamda ko'plagan ayollar bor masalan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga boshqalarga masalan 4 kishi ruxsat qilgan bo'lsa, Rasulullohga bundan ziyoda ortiq. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shu vaqtida 9 dak ayoli bor. Bir qism ayollar o'lib ketgan. Buning ichida didakli boshqa, uni boshqa. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lib ketgan vaqtda mush paytlarda hamda nikohlab olgan ayoli 9. Shu 9 ayolning bir kun birining uyida, bir kun birining uyida, bir kun birining uyida navbat bilan qo'nadi. Bu taqsimot. Bu adolatniki ifodasi bu. Lekin Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ayollarning ichida Oysha radhiyallohu anhani bakmi yaxshi ko'rdi. Bu qalb masalasi, bu Xudoning ilkida inson o'zining qudrati, toqati yetilgan masalalarda cho'qim adolatga buyurilgan. Yemek, içmek, qo'nish, kiyim-kechak taqsimotlarda cho'qim adil bo'lmaydi. Ammo muhabbat taqsimoti u Xudoning ilkida, insonning ilkida emas. Ba'zi ayollarning masalan bakrak yaxshi ko'rishi mumkin. Ba'zisini normal yaxshi ko'rishi mumkin. Ammo Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mush ayollarning ichida Oysha radhiyallohu anhani bakmi yaxshi ko'radi. Shuningdek, Oyshaning uyida bir yassamış kesel mezgilimda deb boshqa ayollardan ruxsat so'rayapti. Yana bu jihatda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bir adab, axloqliq, unisiga boshqalarning ko'nglini oyaydigan bir shaxs ekanligini ko'rib olib bo'ladi. Hamma ayollar Rasulullohga "Bo'ldi ya Rasululloh" deb ruxsat qilishdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shu ayollarning uyidan hamda Oyshaning uyiga qarab meng'atdi. Ammo Rasululloh o'zi mang'anmay, Payg'ambar alayhisolatu vasallam ikki odamniki orasida putni so'rgan, yagi so'rgan holatda chiqdi. Birisi Abbos, yana bir boshqa bir odam. Bu yerda hamda Ubaydulloh degan kishi deydi shu gapni deb bo'lib. Payg'ambar alayhisolatu vasallam chiqqan holatdagi kishilar shu hadislarni men Abdullah ibn Abbosga deb berdim dedi, mushta bo'lgan ekan desam, Abdullah ibn Abbos yana bir odamning kimligini bilamsa debdi, men yo'q dedim. Abdullah ibn Abbos u bo'lsimi Ali deb javob bergan edi dedi. Nimishqa Oysha radhiyallohu anha bu hadisni rivoyat qilgan vaqtida bir odamningki Abbos ekanligini, Rasululloh yo'langan odamning, ya'ni birisining Ali ekanligini biladi, nimishqa Alini zikr qilmagan degan vaqtida bir qism ulamolar buningga mundaq illat sabab ko'rsatgan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayni vaqtida Oyshaga tuhmat qilingan vaqtida nurg'un kishilardan maslahat so'ragan. Jumladan Hazrat Alidan bu. Nurg'un kishilar yaxshi gaplarni qilgan, Alim yaxshi gaplarni qilgan. Ya Rasululloh, endi ayollar ozmi? Boshqa ayolga o'ylansang bo'ldi-ku deb biz shundaroq bir gapni deb qo'ygan. Bu gap Hazrat Oyshaniki ko'ngliga kelgan bo'lishi mumkin. Endi inson bo'lish sifati bilan shu nuqtadan ismini toza og'zi zikr qilishga yurki nafsi yig'roq ko'rib qolgan bo'lishi mumkin deb qaragan. Vallohu a'lam. Shuning bilan hamda Oysha radhiyallohu anha Payg'ambar alayhisolatu vasallam shu Oyshaning uyisiga kirib, abiyat Oysha kasallarni beqib qilayotgan paytlar. Shu paytda Rasulullohning kesali yana kuchayib qoldi-da. Shu holatlarni tasvirlab kelib Oysha radhiyallohu anha mundaq da'vatida Payg'ambarimiz debdi-da, "Menga 7 tulumdan suv to'kanglar" debdi. Ma sho'ynis yeshilmagan 7 tulum, bir xalqlar bilan bir ko'rishib qila olishim mumkin degan edi. Shuning bilan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni Payg'ambarimizning ayoli yana hapsininki bir yo'g'on bir tashdiki bor ekanda, das cho'ng bir tashdik. Shu yerga o't tog'izdik. Rasulullohning oxirgi kasal paytlari Rasululloh nayt qizitma bir xil Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hech kimda bo'lib boqmagan, boshqa odamlarda bo'ladigan qizitmada necha hassa ortiq qizitma bilan o'lib ketgan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oxirgi hayotida. Shu dasqa o't tog'izildi deydi. Biz Payg'ambarimizningki suvni quyishga boshladik, quyiverdik. Payg'ambarimiz bizga ishorat qilgan holatda, "Ashta qildinglar,
bilan bo'ldi degandek mazmunda ishorat qildi. Rasululloh naytdi gapni oz qilolmaydigan, aran ifodalaydigan vaqt bo'lib qolgan kasalning ig'irligida. Ondan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kishilarning huzuriga chiqdi dedi. Mana shu sahobalar bilan eng oxirgi qatim kurashgan holati payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki. O'ztaran kurashgan holati. Undan keyin sirtqa chiqqan bo'lgan, masjidga chiqqan bo'lgan. Bu yerdagi hadisdagi muhim nuqta bizga shu hepsininki uydagi qocha, das. Bu dasni ba'zi rivoyatlarda misdan yasalgan deyilgan. Bir qism ulamolar misni makruh deb qaragan, lekin bu hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning shu mis dasda yug'anligi bu so'zinki mezanda to'xtamaydiganligini bildirdi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qilgan ish ümmetga bir sunnat, ümmetga bir yo'lliq ish deyishga bo'ladi. Biz bu hadisga qarab chiqsak, biz nurg'un ma'nolarni bila olamiz. Ijtimoiy turmush, oilaviy turmush masalan. Oilaviy turmushda masalan ko'p ayollik bo'lgan kishilarga nisbatan ayollarga nisbatan shu kunni bekitish, taqsimot, adolat masalasi nihoyat muhim masala. Bir vojib masala ekanligini bilib olgan bo'ldi. Undan boshqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nemishqa bu yerda 7 to'lim deb ishlatgan deganda ulamolar bu 7 dan nihoyat barakatli son. Masalan 7 yer, masalan 7 qat, 7 osmon degandek mazmunlar ko'p ishlatilgan, 7 kun degandek. Buni barakatli son deb madam qargan. Nemishqa bu yerda sho'yni yeshilmagan to'lim deyilgan degan vaqtida, ya'ni odamning qo'li tegmagan, nijosat bo'lmagan, nijosatga odat bo'lmaydi-ku. Ya'ni yeshilmagan vaqtida nihoyat sop, o'ziniki pokizlikni saqlab qola oladigan. Ondan biz ayni vaqtdagi sahobalar bu to'limdagi og'izni chekkan vaqtida, suv olgan vaqtida hammasi zikr qilib bismillah, bismillah, bismillah deb oladi, ko'tardi. Hamd bilan. Demak, bu yerdagi hamd zikr tasbihiningki farqi yo'qolmagan, muborak holatini asos qilib qilgan, ishta qilish buyurgan deyilgan. Xo'sh, bunday bo'lgan vaqtida bu suv nihoyat texim pokiz, nahim sop, uning odamniki kir qo'llar tegmagan holatga suv bo'ladi. Endi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki bu kesilniki nihoyat bunday ig'ir bo'lib ketishining sababi endi Alloh subhanahu va taolo darajasini, ajrini taximi oshirish, ko'tarish uchun ishta qilgan deyilgan bu ulamolarniki so'zi. Bugungi darsimiz mushakchi bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik mezmulu hakkında yanıla bunu kadar toxtalib o'tamiz. Bugungi bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bazı taqsidin yoki tangildek, tashtakdak narsalardan taratilishninki hukmi qandaq deydi. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhniki bu mezmunlarni keltirishi ayni vaqtida payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki zamonasida payg'ambarimiz kundalik turmushda ishlatgan turli qochilar, tashtaklar, uruqlar, chaynak, tanglar qatorliq payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki va sahobalarning turmushiga munosabatlik holatlarni, zikrlarni bayon qilish ham shundaqla ummatning keyingi mezgilda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni har jihatda o'ylash, tasavvur qilish, tushunishiga to'liq yaqin va ergish jihatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga uni o'ziga bir ulgu tutish jihatda aniq, konkret masalalar oydin bo'lsin deganni asos qilib bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki shaxsiy turmushda ishlatilgan narsalarni bayonni bergan bo'lishi mumkin. Endi bu yerdagi tavrga iborat yo'g'on bir tashtaklarimiz bor. Bu tashtak nisbatan albatta vaqtda bu bir oz kichikroq. Balki bir qism ulamolar buni uruq bo'lishi mumkin deb bunday qaragan. Uruq bizniki ishlatgan uruqlarimiz-ku ayni vaqtida hozir mesela cho'gin ishlatamiz. Cho'gin o'xshaydigan uruq batlaydi, yasaydigan. Bu asosan hozir kunimizda amaldan qoldi, iste'moldan qoldi vatanida. Bu 199 numaralı hadisda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga
Halid ibn Məxlət degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Buxoriy rahmetullohi alayhinki eng büyük ustozlardan bo'ladi. Bu kishiniki tarjimali Kitabul Ilmda o'tib bo'lgan. Bu kishi deydi bizga Sulaymon ibn Bilal hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Muhammad kunyasi bilan bu odamniki tarjimali Kitabul Imonda o'tdi. Bu adam deydi hamda bana Amr ibn Yahya dadisidan so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimalim necha kun oldin o'tdi. Bu kishi mening tog'am taratni nihoyat ko'p oladigan odam edi deydi. Bu kishi Amr ibn Abi Hasan degan kishi ma tog'isi. Amr ibn Yahyaning tog'isi Amr ibn Abi Hasan degan kishi. Boshda tarjimal o'tgan bu odamning. Abdullah ibn Zeyd degan kishiga debdikan, so'rabdikan ayni vaqtida. Bu sahoba. Tabiin sahobadan so'rayotdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning qanday tarat olganligini ko'rgandan, menga deb bersang bo'libdikan deb so'rayotdi-da. Shuning bilan bu odam dedi Abdullah ibn Zeyd. Tarat suyu ekilinglar deb bir cho'gin suv ekkeldi dedi. Qo'liga quydi, ikki qo'lini 3 qatim yuvdi. Yuyib bo'lgandan so'ng men birinchi qatim yuvish qo'ymamda. Uni yaga ham qo'lni pokiz qilib bo'lgandan so'ng qo'lni tek-tek tiqidi. Qo'lini tek-tek tiqib, og'zini chaqab 3 qatim bunni qaqdi. Bu shu bir uchum suvni elib, bir uchum suvda hem og'zini bir qatim, hem bunni bir qatim yuvdi. Bu shu 5 xil og'iz burun chaqashniki bir shakli var hamda bu odatda. Ondan qo'lini yana suvga tiqib, u yerdan uchumdab elib, changallab, o'zini 3 qatim yuvdi. Ondan qo'lini jaynakcha 2 qatimlab yuvdi. Ondan qo'liga yana yangi suv elib qo'li bilan beshiga masih qildi. Masih qilgan vaqtida qo'lning ko'rinishi oldiga bir, keyniga bir qo'lni mang'ozdi boshda. Ondan 2 putini yuvdi dedi. Yupulab mana sahabe tabiilar deb turibdi-da, atrofida nurg'un kishilar bor. Amr ibn Yahyaning tog'isi bor mana ko'rsatib. Payg'ambar alayhisolatu vassalamning mana mushunda tarat olganligini ko'rgan edim deb bu hadisga boshqa masih qilgan vaqtida qo'lni ko'kulisidan boshlab keyniga yandirganmi yoki keynidan oldiga yandirganmi degan masalada ixtilof bo'lgan ulamolar nazarida. Ba'zi rivoyatlarda qo'lini shu ko'kulisidan boshlab keyniga yandirib, keynidan oldiga yandirgan. Ba'zi rivoyatda keynidan oldiga, oldidan keyniga yandirgan. Bu masala keng masala. Buniki qaysini qilsa bu hech qisi yo'q. Endi yuqorqi babni to'liqlaydiganga, ya'ni 200-nomerlik hadismi? Yuqorqi babga munosabatlik. Bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga musaddad hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu musaddad ibn Musarhat nomi bilan boshda o'tgan İmam Buxoriyning buyuk ustozi. Bu kishi deydi bizga Hammad hadis so'zlab bergan edi dedi. Hammad ibn Zeyd degan buyuk ravi tarjimal boshda o'tgan. Bu kishi Sabit degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Sabit deganimiz balkim Sabit ibn Bunani degan kishi bo'lsa kerak. Bu kishimi Kitabul Ilmda o'tgan. Bu kishi Anas ibn Malikniki buyuk shogirdlaridir. Shunlashqa Anas radhiyallohu anhudan rivoyat qilyapti buni. Anas ibn Malik shunday deydi, haqiqatan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir chaynak suv elib kelishga buyurdi deydi. Payg'ambarimizning huzur muborakka nayt yapılaq kengrek bir tanglida yoki legenda bir suv keltirildi-da. Payg'ambarimiz muborak barmoqlarini shu qochiga, shu tangliga leganga qo'lni qo'ydi. Anas deydi, men suv qarab turyapman deydi. Payg'ambarimizning barmoqlari ortidan bulduq suv chiqyapti deydi. Anas yana shunday deydi, men shu suvdan tarat olganlarni taxmin qilsam 70dan 80 gacha odamniki deb o'zining taxminini o'ttirib qo'ygan. Ba'zi rivoyatlarda 100dan ortiq rivoyat qilingan, ba'zi rivoyatlarda undan ko'p.
Demek bunda avval Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki turmuşida neç qitim yüz bergen. Bu hem de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bir möcizevi adetlerinden biri. Yana birisi ba'zi sahabalar bularni 80 dan ortiq deb mana rivoyat qilgan. Bu hadisni Enes'ten boshqa rivoyat qilgan kishilar. Bu rivoyatda ixtilof emas, yo'q bu ixtilof emas. Bu sahabalar bu odam necha yil deb birma-bir sanab bo'lgan, sanagan emas. Bo'libmi Enes ibn Malik, Enes ibn Malik bir yosh bola bu paytda, ish kichik. Bunda ahvol ostida hamma odamni qishib birib birdan bir sanab uni sanab bo'g'ilmaydi. Şunlaşqa bundan meselede ixtilof bo'lsa, hadisninki sahihligi hech qanday ta'sir ko'rsatmaydi. Buni ixtilof demaymiz. Yani bu taxminiy avval, ba'zan 15 da deymiz, ba'zan 20 chiqamdigi deymiz. Balkim shu orliqda. Har odam o'zining ko'ziki mo'lcharni asos qilib gap qiladi bu yerda. Undan boshqa bu yerda bizga muhim bo'lgan nuqta bu hadisga ba'zan taqsidek nihoyat yapılaq su'ningda liqliqi yoki cho'kmishi ifodalanmaydigan, bilinmaydigan qachiladimi bu tartasa bu yo'lliq deb Peygamber sallallohu alayhi vasallamning maqilmishini bu yerda dalil qilyotdi. Ondan boshqa eng muhim nuqta bu hadisda Peygamber sallallohu alayhi vasallamning büyük mo'jizasi. Şuna bir qism ulamolar Musa alayhissalatu vassalamning toshni urib, Musa alayhissalatu vassalamning toshni urib, toshdan suv chiqargani qargan vaqtida Peygamber sallallohu alayhi vasallamning barmoqining ostidan suv chiqqanligi bu mo'jizik jihatini belirtgan vaqtida nihoyatda bakrak kuchli deb qaragan. Chunki toshning ostidan suv chiqishi tabiiy avval, balkim toshni eletib ko'lish chiqishi mumkin. Toshdan suv chiqishi normal avval. Mesela hozirmi tog'dan suv chiqadigan avvallar bor. Ammo qo'ldan suv chiqish u ma'lum avval emas, u ko'ngan avval emas. Her narsadan ibrat elish, bular o'zining a'zolaridan mushtaq avvallardan ibrat elish bu nihoyatda odamning imoniga nisbatan qilgan vaqtida bir kuch qatadigan bir avval. Biz Ahmet Damullam deydigan atışda o'tgan bir dağınlıq bir ulama bo'lgan. Ba'zilar buni Ahmet Sarang deb mundaq degan. Bu chunki boylardan qo'rqmaydigan, kambag'allarga nihoyatda yo'qsullik deb yordam qiladigan, hech kimdan bunday qo'rqmaydigan, hozir javob, nihoyat o'tkir, uning ustiga xushamat emas, podax emas bo'lmagan bir ulama o'tgan. Bu yurtda atışniki Joypechim degan yerda bir tog'ning ortidan chiqadigan, bir toshdan chiqadigan suv bor ekanda, Qashqar tarafdan bir qism ulamolar shu paytlarda atishga berib bu Joypechimni ziyorat qilib, chunki bu yerda Sulton Bo'g'raxon musulmon bo'lgan tog'mi shu deb qarladim shu yerda. Shu suvni ko'rib chiqibdi-da ziyorat qilib. Bu ulamo bilan uchqishib qilib bu Ahmet Damullam so'rabdi. Taqsir nega berib kelishlar desa, va biz Joypechimga berib keldik. Bir ikki tog'ning toshning ortidan bir suv bulduqlab chiqdi ekan. Ajoyib bir mo'jiza ishga deb shunday debdi. Shundan Ahmet Damullam voy taqsir bu toshning ortidan chiqqan suv shunday bir ibratlanib, mo'jizalanib ketdimi? Kunda necha qitim yo'tullarning ortidan suv chiqqan vaqtida uni ibrat olmaganmi deb shunday javob berdi. Demek bu mo'jiza Peygamber sallallohu alayhi vasallamning zamoni islom qilib qolgan ish emas, amaldan qolgan. Amaliyotda biz o'ylasak bizningki badan qurilishimiz, tuzilishimiz Qur'oni Karim masalan bu üzülmez nurg'un mo'jizalar bizning jismimizda, hayotimizda, turmushimizda, koinotda hozir qadar yanada mavjud. Sallallahu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitapta taharet münasebetlik bayanlar hakkında to'xtalib, bundan burungi bablarda mesela Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki xilma-xil taharet qachilariniki, taharet olgan qachilariniki shakllarini tanishtirib o'tgan. Bugungi bu temada yani bir mut suv bilan taratilish haqida dedi. Bu mutmu ayni vaqtdagi bir o'lcham birliklarininki biri. Bu bir mut degan hamda
Hicazlıklar bilen Iraklıklarınki mud ölçümü oxşamaydı. Bu mud ölçem birlik oxşamaydı. Hem Iraklıklarınki nezirde bunu 2 retil degan. Bu mu şu töverek ölçem birlikde. Ama Hicazlıklarınki nezirde bu 1 retil yani 3'ten 1 yani 1,3'ten 1 degan. Ondaqda Hicazlıklarınki nispeten Iraklıklarınki retlisi biraz töven buldu. Ama bazı Irak'nın alimleri mesela bu Hanifi rahmetullahi aleyhi o'xshash ulamalar Irak'ta bolsunmu? Yo'q. Biz payg'ambarimiz zamonidagi retli bo'yicha bitgan vaqtda bu 2 retil degan. Undaqda bu yerdagi mut qanchalik ig'irlikda degan vaqtida buni ulamalar hamda xilma-xil ig'irlikdagi narsalarni buni jingsib baqqan. Mesela xilma-xil bug'doylarni, xilma-xil aplarni silib jinglab biqib, buniki naytlik kuchliroq taraf bo'lgan yoki ko'proq taraf bo'lgan tarafini qabul qilib kelib, bular bir mut taxminan 650 gram atrofida degan. Saudiyadagi ulamolari buni mushu qarashni kuchlantirgan. Undaqda bu bir odamniki mushu olqin to'lgan, liq to'lsa, mana mushu bir mut bo'ladi. Ba'zanning yuqoriroq bo'ldi, ba'zanning kichikroq bo'ldi olqini masalan. Undaqda buni o'tirhal hajmdagi odamningki olqini asos qilgan. Mushu ba'zanlar hatto 508 gram, 509 gram, 607 gram deb manda deganchilar bo'lgan. Ba'zilar bo'lsa bu suyuqlik miqdori bo'yicha bitgan vaqtda 644 millilitr deb mandaq nisbatlagan. Eng muhimi bu 650 gram degan qarash, 600 gram bilan 650 gramning orasidagi qarash bakrak bu yerda kuchliroq. Xo'sh, hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bu bobda bu bir hadisni keltiribdi-da, shunga munosabatli. Bu hadisda bundaq debdi, 201-numurli hadis bizga Abu Nuaym degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Imom Buxoriyningki buyuk ustozlardan ismi Fazl ibn Dukayn nomi bilan Kitabul Imonda o'tgan. Bu kishi deydi bizga Mis'ar hadis so'zlab bergan edi deb shundaq deydi. Bu yerdagi Mis'ar degan kishiningki ismi Mis'ar ibn Kiddam yoki Kaddam degan ism bilan mashhur. Bu kishi ayni vaqtdagi nihoyatda buyuk mashhur ulamolardan, muhaddislardan. Imom Shobat ibn Hajjaj biz Mis'arni rostchilikdan biz buni mushab deb ataydik. Mushab degan Qur'on Karimda. Bitta mushab deb ataydik degan. Hatta Shoba, Sufyan as-Savri qatorliq ulamolar bir masalada ixtilof bo'lib qolsa, biz mezonni qishiq boraylik, tarozini qishiq boraylik degan. Mush Mis'ar ekanda, demak ulamolarniki mushta ishonchga erishgan adolatlik bir ravi muhaddislardan deyishki bo'ladi. Bu odam 155-yili o'lib ketganligi xotirlangan. Bu kishi hamda bu hadisni menga Ibn Jabr degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Undaqda Ibn Jabr bu odamniki bu yerda bu hadisni xos so'zlab bergan bo'ladi-da undaqda. Bu ba'zilar Jabr ibn Atikmi degan masalan. Chunki bu odam shu bir Jabir ibn Atik yoki Jabr ibn Atik degan buyuk bir sahobaninki navrilariga to'g'ri kelganda bu odam. Shunaqqa buni Ibn Jabr deb cho'ng bobusininki ismi bilan atagan buni. Undaqda bu odam o'z davridagi buyuk tabiinlar qatorida sanaladigan buyuk muhaddislardan. Bu kishi deydi, men Anas ibn Malikning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Undaqda Anas ibn Malik bu odamning ustozi hamda. Ota bo'ldirmish shu Madinlikda Ibn Jabrniki. Anas ibn Malik deydi, Payg'ambar alayhisolatu vassalam juyunatdi deydi. Bir sa suv bilan juyunatdi deydi. 5 mut qadar. Bir mut suv bilan tarat oladi deydi. Undaqda biz bir sa qanchalik, bir mut qanchalik buni tafsilga ko'rib chiqaylik. Bu yerda juyish degan kalimada 2 kalima ishlatilgan. Biri yaghsilu, biri yaghtasilu. Ikkisiniki ma'nosi o'xshash. Yaghsilu deb kelsa badani juyatdi degan bo'ldi. Yaghtasilu bo'lsa juyunatdi degan mazmunda. Bu yerdagi 1 sa deganimiz 4 mut bo'ladi. 1 sa 4 mut. Undaqda payg'ambarimiz 4 mut yoki 5 mutgacha suv bilan tarat olganda, bu yerdagi mut hisobiga ilib bitgan vaqtida
Bir mut 650 gram kelsa taxminan 5 mut 3 kilo 250 gram bo'ladi. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 6,5 yoki 7 jing atrofida suv bilan yuvinadi ekanda. Biz hozir masalan 6 jing 7 jing suvda taharatlashimiz mumkin. Turbada chaqirtib qo'yib berib. Endi bu suv ishiltish masalasida ras Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ishlatganga o'xshash shu 1 sa miqdori yoki 5 mut miqdori suv ishiltamdiq yuvinishda desa, agar badan qurilmasi normal odam bo'lib qolsa, shu asosida mang'ini bunayet afzal, ham sunnatga nihoyat mutobiq, munosib holatda. Ammo ba'zi odamlarniki badani uruq, ojiz bo'lgan odamlar bo'ldi, kichik, vijik bo'lgan odamlar bo'ldi. Bu odamlar masalan shu miqdorda suvni ishlatsa, bu yaxshi. Ammo yo'g'on, badallar bak yo'g'on odamlar borda. Bunda odamlar o'zining badaniga loyiq holatda ishlatgan yaxshi. Bu demak bu yerdagi o'lcham mutlaq emas. Hamma odamlarga o'xshash tushadigan mutlaq emas. Demak, suvni umumiy badanni pok yuvish, yetkazish, yani isrof qilmagan, aqlida, nazarda isrof bo'lmaydi degan ahvol ostida ishlatgani bunayet munosib. Mana bu qarash Misrning buyuk ayni vaqtdagi ulamolardan Ibn Abdusalomniki nazariyasi. Endi Payg'ambar alayhisolatu vasallam 1 sa suvni tarat oldi dedik. Bu yerdagi 1 sa 2 kilo 35 gram atrofida devchilan bo'lgan. Ammo eng ishonchli qarash bu yerda 2 kilo 600 gram degan taxminan shu atrofda bo'ladi. Ya'ni demak Payg'ambarimiz 2 kilo 600 gram yoki 3 kilo atrofida suv bilan yuvinadi degan bo'ladi. Bu hadisga shu 1 sani 4 mut degan vaqtida 1 mut 2 ratil degan vaqtimizda 1 sa 8 ratil bo'ladi. Ba'zilar bundan to'varak deb qaragan, ammo lekin bu yerda 8 ratil degan qarash nihoyat kuchli. Chunki Hajjaj ibn Yusuf biz Saqafiyniki zamonida Iroqda Hajjajmi shu sa o'lchamni asos qilib buni 8 ratil asosida o'lcham birlik turg'izgan. Chunki Hajjajning turg'izgan bu yerdagi 8 ratil o'lcham birligi, ya'ni saniki. Ayni vaqtida Ömer ibn Xattab zamonidagi Madinada qo'llangan sa bilan Hajjajning qo'llangan sa birligi o'xshash chiqqan. Ya'ni 8 ratil chiqqan. Buni Imom Abu Hanifa cho'qim 2 ratil deb chiqtirgan. Undaqda shu 2 kilo 600 bir saniki 8 ratilning yani 2 kilo 600 gram atrofida kiloligi bekrak dalil jihati kuchli bo'lsa kerak. Bugungi darsimiz mushakchi bo'lgan va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik mezmunlardan ötekki mesih kılış hakkındaki bab münasebetlik hadislerini okup ötümüz. Hem de öteki mesih kılış meselesi sünni ulemalar, müctehidler arasında hiç qanday bir ixtilof bo'lgan masala emas, umuman ilm etiqod vaqtida. Hatta bir qism ulemalar bu mutawatir masala deb qaragan. Chunki bu mutawatir demak bir masalani inkor qilinmag'idek darajadagi ko'p odamlar rivoyat qilgan masalani mutawatir deb qaraydi. Hatta Hasanul Basri rahmatullohi alayhi bu vaqtda 70 sahobaniki mush o'taki masih qilganlik haqida rivoyati bor deb qaragan. Hatta İbnül Munzirga o'xshash bir qism ulamalar bu jihatda bu mesela bir odam o'tak kelgan bo'lsa, putni yuvgan afzalmi yoki masih qilgan afzalmi degan masaladami? Putni masih qilgan afzal, chunki Rafiziylar, Xavarishlar bu masalani inkor qilg'achqa sunnatni ihyo qilish asosida buni shu masihni afzal deb qaragan. Undaqda bu 2-numorlik hadis İmam Bukhari rahmetullahi alayhi bu hadisda bizga Asbagh ibn Farajul Misri degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Bu Asbagh degan kishiniki tarjimali boshda o'tgan. Bu kishi Abdullah ibn Vahb degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Endi bu Asbagh shu Abdullah ibn Vahb, ya'ni ibn Vahb degan kishiniki bir kotibi ekanda,
qog'ozchisi hamda qog'oz binasi tayyorlab beradigan juda bir adim ekan. Ikkisi undaqda ustoz shogirdlik munosabati bor deyishga bo'ladi bu yerda. Bu İbn Vahb, Abu Abdullah İbn Vahb el-Qurashiyul Misri deymiz. Bu Misrliklar ichida eng ko'p hadis rivoyat qilgan buyuk allomalardan bu kishi. Bu kishi deydi, menga Amr hadis so'zlab bergan, ya'ni Umar hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zatmi Misrning ayni davrdagi nihoyat dongli faqihsi va qarisi degan shu ansariylar tutishdi. Bu kishi 148-yili Misrda o'lib ketgan buyuk muhaddislardir. Bu kishi deydi, bizga Abu Nazr degan kishi hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining ismi Salim ibn Abi Umayyah al-Qurashi. Umar Abdullah degan kishiniki ozodkirchisi ekan, ham yozuvchisi ekan. Bu kishi 129-yil o'lib ketgan. Bu zat Abi Salama ibn Abdurrahman degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishining tarjimasi o'tgan, Abdurrahman ibn Avfniki davr chavrlariga to'g'ri keldi deb biz boshda o'tgan. Madinaning dongli faqihlardan hisoblanadigan zat. Bu kishi Abdullah ibn Umardan. Bu Umar ibn Xattobning o'g'li, buyuk sahoba. Bu kishi Sa'd ibn Abi Waqqas rivoyat qilyapti. Ya'ni sahobadan hadis rivoyat qiladi bu yerda. Bu Sa'd ibn Abi Waqqas buyuk sahobalardan. Bu kishining tarjimalari boshda o'tgan. Demak, bu hadisni rivoyat qiluvchilar bir-biriga chambarcha zich bog'langanlarda, sahobadan, tabiindan rivoyat qilyapti. Uning ustiga ko'plari Quraysh jamoatidan bo'lar hamda. Hamda Sa'd ibn Abi Waqqas payg'ambar alayhisolatu vasallamdan rivoyat qilib, payg'ambar alayhisolatu vasallam o'takki masih qilgan deb shu rivoyatni bergan. Abdullah ibn Umar dadisi Umar radhiyallohu anhudan shu vaqtda so'rabdi. Dadisimi? Ha degan. Sana Sa'd bir hadis so'zlab bersa payg'ambar alayhisollam nomidan, sen bu hadisni boshqalardan so'rab yurib, avarumma so'rab yurma degan. Ya'ni Umar ibn Xattob Sa'd ibn Abi Waqqasga bu yerda kuchli darajada baho beryapti bu jihatda. Hamda Musa ibn Uqba degan buyuk ravi shunday deydi, menga Abu Nazr xabar berganki, Abu Salama Sa'd Abu Salamaga mush hadis so'zlab bergan ekan deydi. Umar mo Abdullah ibn Umarga oshnoga o'xshashroq gapni qilgan ekan deydi. Undaqda bu hadisni oxirida Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bir necha ravilarning tabiin o'xshagan masalan kishilarniki ko'z qarashlari bilan taxmo ma'nosini bakrak yo'rtibyotdi. Hamda bu masalani Abdullah ibn Umardan so'rashi, Sa'd ibn Abi Waqqas bilan munosabati nima sababdan Abdullah ibn Umar bilmamdi degan vaqtida. Balkim Abdullah ibn Umarning hamda nima sababdan hamda bu masalani tez bilmaganligi tasa aniq emas. Hatto ba'zilar Abdullah ibn Umarniki nazarida bu masala deganni safarda qilishga bo'lmaydi yoki muqim holatida bo'ladi deb qaragan bo'lishi mumkin. Shunlashqa bu masalasi toza ma'lumot bo'lmasligi mumkin degan. Chunki Abdullah ibn Umar Iroqqa borgan vaqtida Sa'd ibn Abi Waqqasning o'takka masih qilayotganligini ko'rib, buni inkor qilgan. Va bu o'takka masih qilamsa degandek-da, masalan. Shu vaqtda Sa'd ibn Abi Waqqas Iroqning Kufining ayni vaqtdagi amiri. Sa'd ibn Abi Waqqasmi boshqa javob bermay, dadangdan so'ralam deb qo'ygan. Dadangdan so'ralam degan. Shunga Umar ibn Xattobdan dadisining qishig'iga kelib Abdullah ibn Umar so'ragan. So'raganda dadisi Abdullah ibn Umarga sal qo'yganda qilib, "Sa'd bir narsani deb bersa sana boshqa odamdan so'rab yurma bolam" deb shunaq degan. Bir qism ulamolar bu yerda Abdullah ibn Umarningki bu masini inkor qilganligini hatto boshqa ma'nodanmi bog'lab boqqan. Bu yerda bu safarda durust o'takki masih qilish, muqim holatda durust emas deb qaragan bo'lishi mumkin. Shunlashqa Sa'd ibn Abi Waqqasning masih qilganligini inkor qilgan bo'lishi mumkin deb bundan qaragan. Demak bu yerda Abdullah ibn Umarningki bu masini inkor qilganligini ulamolar xilma-xil jihatdan bog'lab boqqan. Chunki Abdullah ibn Umar buyuk cho'ng sahobalardan hisoblandi.
Yani ulamolarningki qarshida Abdullah ibn Umar payg'ambarimizning o'tak masih qilganligini bilmagdak darajada emas deb shunga bu bir necha xil tavilni o'ttirib qo'yib boqqan bo'lishi mumkin. Undaqda 203 nomerlik hadisda Imom Buxoriy nima deydi? Bu yuqorqi bobniki ergashmasi. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Amr ibn Xolid al-Harrani degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu kishi Abul Hasan Harrani degan kunyasi bilan mashhur. Harran bugungi kunda shu Suriyada, ya'ni bu Iroq bilan Sham orasida ayni vaqtida Jazir degan rayonlar borda, Orol hamda. Shu Orol rayonida ikki cho'ng daryo bor. Shu daryoning orasidagi joylarga joylashgan. U bo'lsin Dejli daryosi bilan Furat daryosi. Bu zot Imom Buxoriyningki buyuk ustozlaridan o'zi ishonchlik deb ta'riflangan muhaddislar tarafidan Misrda 229-yil o'lib ketgan buyuk ravi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida hujjat, ishonchlik, rostchil degandek baholarni bergan bu kishiga. Bu zot Misrda Lays ibn Sa'd degan Misrning taniq ayni vaqtdagi ulamosida o'qigan. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu kishidan bir necha masalalardan mush kishida rivoyat qilgan. Shunglashgan bu odam bizga Lays hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Lays ibn Sa'd degan mashhur Misrning ayni vaqtdagi ulamosi. Hatto Imom Shofiy rahmatullohi alayhi Imom Malikdan olimroq, faqirroq deb sifatlagan buyuk bir ulamo. Bu kishining tarjimonini boshda biz so'zlab bo'lgan. Bu kishi Yahya ibn Sa'id degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu kishi Yahya ibn Sa'id al-Ansari nomi bilan boshda biz Kitobul Vahiyda tarjimali boshda o'tgan. Sa'd ibn Ibrohim degan kishidan hadis rivoyat qilyapti, Yahya degan kishi. Sa'd bo'lsa Madinalik o'ziga oid buyuk tobiinlardan ko'p hadis rivoyat qilgan ravi. O'z zamonida Madinaning qozilik maqomida o'tgan buyuk zot. Bu kishi Hijriya 55-yili tug'ilgan, Hijriya 127-yili o'lib ketgan. Bu kishi buyuk sahoba Abdurrahman ibn Avf degan kishiniki navirsi bo'ladi. Nurg'un sahobalar o'qigan, jumladan Abdullah ibn Umar, Jabir ibn Abdullah qatorliq sahobalarda. Ulamolar baho bergan vaqtida hadislarni aytdi ko'p, o'zi ishonchlik degan baholarni bergan. Imom Ahmad ibn Hanbal fozil, ishonchlik odam edi deydi. Undan boshqa nurg'un ulamolar bu kishiga yaxshi baholarni bergan. Bu kishi bu hadisni Nafi ibn Jubayr degan kishidan hadis rivoyat qilyapti. Bu buyuk sahoba Jubayr ibn Mut'im degan sahobaninki o'g'li bo'ladi. Bu kishimi o'z vaqtidagi ishonchlik hadis rivoyat qilgan buyuk bir peshvo imom. O'z davridagi nihoyat yaxshi isillardan. Bu kishi unda piyodachi qilgan odam ekanda, to'gisini yuklab piyodachi qilgan. 99-yili Sulaymon ibn Abdulmalikning zamonida o'lib ketgan. Bu Nafi ibn Jubayr Urvat ibn Mughira degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Unda vaqtda Urvat ibn Mughira buyuk sahoba Mughira ibn Shu'baning o'g'li. Bu kishimi tabiin. Dadisidan bir necha hadislarni rivoyat qilganda Hajjaj ibn Yusuf Saqafiyning zamonida Kufining amiri bo'lgan. Chunki dadisi ayni vaqtda Kufiga amir bo'lgan bu odam. O'zini ayt aqlli, sharafli, xalqlarning ayt gapini anglaydigan odam. Ammo sal ko'zi olg'ayroq ekanda, Hijriya 87-yili Kufida o'lib ketgan buyuk bir tabiin deyishga bo'ladi. Bu kishi hamda dadisi Mughira ibn Shu'badan rivoyat qilyapti bu hadisni. Yani biroz Mughira ibn Shu'baning hayoti bilan to'xtalib o'taylik. Mughira ibn Shu'ba hijratdan burun, ya'ni 23 yil burun tug'ilgan hijratdan. Undaqda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik kelishdan 10 yil burun tug'ilgan deyish bo'ldi, 13 yil. Undaqda Rasulullohdan xillam kichik bu odam. O'zi hijriya 50-yili o'lib ketgan. Bu kishining tug'ilgan yurti o'zi Saqifi deyishdilar, Mughira ibn Shu'ba Saqifi deymiz. Toyiblik ekanligi kelib chiqyapti bu yerda. Toyibda cho'ng'ilgan, nurg'un safarlarni qilgan. Ammo
Bu adam Xandaq urushi jilnisi musulmon bo'lib payg'ambarimizning huzuriga kelgan. Bu zotniki buyuk sifati arablar ichida 4 aqlliq dahi bor. Zirak, eng zirak 4 zirak bu arab ichida dunyo tarixda mashhur bo'lgan. Shu 4 dahiniki birsi mush kishi, birsi Umar ibn As. Şunlaşqa İmam Tabari deydi, har qanday maslik duch kelsa, shu masldan bir amalını qilib chiqdalaydi deydi, zirakligidan. Shuni hal qilib shu to'salg'ini yeshalaydi ekanda. Şunlaşqa o'zinki do'stlari bu odamga baho berib, bir shayning 8 darvozasi bo'lsa, 8 darvozasining hammasi taqoqliq bo'lsa, bir hiylalarni izlab, shu hammishikdan chiqdalaydi deb işte baho bergan. Bu sahabe şu 4 xalifiniki davrida bo'libmiş Ömer, Hazreti Ömer'ninki davrlarida ko'proq amal tutgan, şu Kufaning, Basraning ayni vaqtdagi amir valisi bo'lgan. Ham şu Iroq, Paris elidagi urushlarda ko'p xizmatlarni ko'rsatgan. Sahobalar ichida bu odamniki nihoyatda ko'p xotin og'anligi hayotida tasvirlangan. 80 dan ortiq ayolni, qiz bolani olgan deyilibdi. Bu zat Peygamberimizin namıdan şundaq deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün bir hacetiga chiqqan deydi. Yani terasini doğul chiqqan demekçide. Endi bu Mughira ibn Shu'ba bir çaynak suvni elib Rasulullahning kenidan erishib mapti. Peygamberimizga bir xizmat qilib olay deb bir xushallanarlik, bir iftixor his qilgan holatda suvni elib maqan. Peygamberimiz o'ziniki hajetidan bekor bo'lganda Rasulullahga suv quyib bergan. Peygamberimiz şu aralıkta taharet edip işki öteki mesih kılgan. Demek Mughira ibn Shu'ba Peygamberimizin öteki mesih kılganlıkını muşu halette kögen. Şunu bunu keyinki kişilerge dep bergen. Bu nerede bo'lgan vaqa deganda bu Tabuk g'azotida bo'lgan vaqa ayni vaqtida. Asli bu Tabuk g'azotida endi bu dalada yurgandan keyin shu yerda bir Arabiy qiz uchragan ekanda, bu chedirda bo'lsa kerak. Şu kızı aldı, su ile taharet ile olaydı Peygamberimiz. Peygamberimiz derhal taharet hacetini sunduğulu mağan deyin ki lan Arabi kızvalının kışık berip Mughira bir çenek su ver de su sorgan. Bu bir tulumdan kuyup ergen bu sunu. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mughira degen. Sorab baka kızvaldan. Ma terini açılgan terim mi, açılmagan terim mi degende, vay men açılgan tim degen. Çünkü tulum ülek hayvanın terisinden yasagan tulum ken. Endi İmam Buxoriy rahmetullahi alayh 4 numaralı hadiste yani mundaq deydi. Yuqorqi bab bilan munosabati bor. Bu hadiste bizga Abu Nuaym hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Fazl ibn Dukay nomiga mashhur bo'lgan İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridan baş tarjimali o'tgan. Bu kishi deydi bizga Shaybon hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu Şeyban ibn Abdurrahman el-Nahvi namıyla meşhur bo'lgan kishi. Bu kishi Yahya'dan, Yahya Ebu Selmi'den, Ebu Selmi Ja'far ibn Umar'dan ve İbn Umayyah Zamri'den bu işkelerinde rivayet qilgan. Dadisi bu adamga xabar berib, u kishi Peygamber aleyhissalatu vesselamning o'taki masih qilganligini ko'rgan ekan. Shuni deb bergan. Bu yerda hamda Ja'far degan kishidan boshqa va Umar ibn Umayya degan kishidan boshqa kishilarning tarjimali boshda o'tgan. Endi biz Ja'far ibn Amr degan kishi kim o deganda Ja'far ibn Amr ibn Umayya az-Zamri nomi bilan mashhur buyuk kishi bu hamda. Bu Abdulmalik ibn Marwan bilan emildash tuqqan akfu, ya'ni xalifa bilan da o'zi buyuk tabi'in 95-yil ölüp ketgan büyük bir ravi. Bu Ja'far Amr ibn Umayya'dan rivayet qilyapti bu hadisni. Amr ibn Umayya undaqda bu yerda dadisi. Bu kishi mushriklar tarafdori bo'lib Uhud va Badr g'azotida Peygamberimizga qarshi urush qilgan. Uhud g'azotidan keyin mushriklar qaytib ketgandan keyin musulmon bo'lgan. O'sha arablar aytgan aytdi batur, jur'atlik bir odam. Bu kishiniki keyingi mezgilda siyosiy jihatdan nurg'un urushlarga Peygamberimiz bilan birga qatnashib, ilmiy jihatdan 20 hadis rivoyat qilganligi xotirlangan. Bu
Bu kishi Madinada Hijriya 60-yil o'lib ketgan buyuk sahoba. Demak, bu zot o'zining o'g'liga payg'ambarimizningki o'taki masih qilganligi haqidagi ma'lumotni yetkazayotdi bu yerda. Bu hadisga yani Shaybonga dedi, bu hadisni rivoyat qilgan boshidagi o'tgan Shaybon degan raviga Harb ibn Shaddad, Abbon, Yahya degan kishidan hadis rivoyat qilib Shaybonga ergashgan dedi. Demak, bu hadisni Shaybon Yahyadan yana bir rivoyat qilgan bo'lsa, Harb ibn Shaddad bilan Abbon Yahyadan bularni bir rivoyat qilgan demakchi. Undaqda 205-numurlik hadisda bu yuqorqi bobniki oyog'i İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Abdan hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Abdan Abdullah ibn Osman degan laqab bilan mashhur bo'lgan buyuk hofiz ayni vaqtdagi. Bu kishi İmam Buxoriyning ustozidir. Bu kishi deydi bizga Abdullah xabar bergan dedi. Bu kishi Abdullah ibn Muborak nomi bilan mashhur bo'lgan islomning buyuk shayxlaridan bosh tarjimada o'tgan. Bu kishi deydi bizga Avzo'i hadis so'zlab bergan edi dedi. İmam Avzo'ining ismi Abdurrahman. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Bu kishi Yahyadan, Abu Salmadan, Abu Salma Ja'far ibn Amrdan, bu kishi dadisidan. Amr ibn Umayya boshqa raviylar shu bo'lamasa. Bu kishi deydi men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki o'tkiga va sallisiga masih qilganligini ko'rgan edim dedi. Salliga masih qilish masalasi bizga nisbatan bakrak yangroq masala bo'lishi mumkin. Chunki Hanifiy mazhabning ulamolari salliga masih qilishni umuman ilpetqa vaqtida bo'la cheklab kelgan. Ammo Imom Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh mesela o'takka masih qilganga o'xshash ashta shartlarni hozirlagan bo'lsa, taratni ilib boshqa masihni qilib uning yog'i sallini yo'g'igan bo'lsa, bu odam keyin salliga masih qilsa bo'ladi, o'takka masih qilganga o'xshash deb qaragan. Chunki uni yuvish, nima yeshish bir avorchilik hamda sallalar biz shu vatanniki o'xshash chin yo'g'iladi hamda ayni vaqtida. Ammo bu masalaga masalan Qur'oni Karimdagi 5-oq masih qilinglar degan oyat orqali Qur'oni Karimda bosh degan deb buni tanqidlaydigan, bu salliga masih qilish masalasini qabul qilmaydigan ulamolarmi nayt ko'p. Salliga masih qilish bo'ladi degan qarashni yoqlovchilar hatto Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning salliga masih qilganligini bu yerda qayd qilib o'tgan. Xo'sh, bu hadisga hamda Avzo'iga Ma'mar Yahyadan, Abi Salmadan, Amrdan ergashgan deydi. Yani demek bu hadisni Avzo'imu rivoyat qilgan, Ma'mar ibn Rashidmi boshqa shaklda rivoyat qilgan, yuqorqi raviylardan deb shunday deb qaragan. Bugungi darsimiz mushakil bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik mezmunlar haqida to'xtalib, bugun bu bobda mundaq deydi. Taharet olgandan keyin taharetlik holatda o'tak kelgan bo'lsa, buning jarayoni qanday bo'ldi degan bo'lsa kerak. Bu 206-numurlik hadis, bu bobning asli bu hadisning numeri. Bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Abu Nuaym hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Fazl ibn Dukayn degan kishi shu. Bu kishi deydi bizga Zakariya hadis so'zlab bergan edi deydi. Zakariya Amir degan kishidan. Amir Urvat ibn Mughiradan, Urvat ibn Mughira dadisi Mughirat ibn Shu'abadan. Demak, bu yerdagi kishilarniki umum tarjimalar asosan boshda o'tab bo'lgan. Bu hadisda Amir degan kishi Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi nomi bilan mashhur bo'lgan eng buyuk tabiin, 500 sahobalar uchrashgan odam bu. Zakariyaning tarjimasi boshda o'tgan. Bu raviylarning tarjimalari to'xtalmaymiz bunda. Muhim masala Mughirat ibn Shu'ba shunday deydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan men bir safarda edim dedi. Yani Tabuk g'azotida bilaydi-da bular. Payg'ambarimiz Tavrat olgan paytlarida shunda Rasulullohning o'tkini soldirib qo'yadi deb shunda ingizsam Payg'ambarimiz qo'y. Men adiga o'tkimni bu Tavrat elib bilan kelgan. Deb bu ishni putuga masih qildi deb shunday deydi.
Demek hem de bu hadisdeki roydun biz bildiğin nokta şu taharetni ilip, dastlabki taharetni ilip, taharetlik holatda o'tak kelgan bo'lsa, keyingi qatim taharat olmoqchi bo'lsa, shu o'takka masiqasi bo'ladi degan aniq bir yakun bor bu hadisda hukm bor. Lekin hamda bu hadisdagi shu men bu ikki putumni taharatlik holatda o'tak so'lg'andim degan mazmunda azroq Shafiy mazhabi bilan Hanafiy mazhab orasida ixtilof bor. Shafiy mazhabikul deydi, o'takni shu keygan vaqtida masalan shu vaqtida taharatlik bo'lish kerak deydi. Hanafiy mazhabikul deydi, dastlabki taharat sunilgan paytida shu puti pokiz holatda kiyib qilgan bo'lsa bu o'tak masiqasi bo'ladi deydi. Bu yerdagi ixtilof asosan juz'iy, bir kichik bir doirada. Muhimi shu dastlabda taharat sundirib, yana taharat olgan vaqtida o'takni taharatlik holatga kelgan bo'lsa, bu kifoya. Bu ixtilofning natijasi nima degan vaqtida, masalan bir odam bir putini yuvib, buningga o'tkini kiyib, ikkinchi putini yuvib, ondan o'tak kelgan bo'lsa, demak Shafiy mazhabidagi nazarda bu komil tahorat ustida kelgan o'tak bo'lmaydi. Hanafiy mazhabda durust bo'ladi. İxtilofning natijasi shu. Chunki bu yerda shart qilayotgan narsa Shafiy mazhabida komil tahorat dedi. Ikkala putni tang yuvmay turib, bu komil tahorat hisoblanmaydi demakchi. Demak bu hadisniki ro'ydan chiqib turyapti. O'takka masih qilishninki sharti dastlabda shu o'takni kelgan vaqtida bir tahoratlik holatda kelgan bo'lsa, keyingi namozlarda bitoratlik holatlarda masih qilish bo'ldi degan bo'ldi. Bugungi darsimiz musharik bo'lgan. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitapta taharetki münasebetlik mazmunlar hakkında to'xtalib bugün mundaq deydi. Bir odam go'sht, qo'y go'shti masalan yoki talqonlarni yeb taharat olmaganligi haqida. Masalan Abu Bakr, Umar, Osman qatorliq kishilar bunday narsalarni yeb taharat olmaydi deydi. Undaqda bu bobning shu taharatga munosabatlik hadislerden değişik oldu. Talqan dediğimiz mesela şu buğdayda yasaydigan talqanlarda mesela bu tamak şekilde aynı vaqtida seferni jiq qilgandan bu Arab diyarlarda şunu yeb xalta qaçilab ma'musa bu qolgan narsa buzilib qoladi hamda. Bu seferlerde mesela oldiraydigan odamlarga nisbatan bu nayt huzurluq bir tamak aynı vaqtida. Kasallarga nayt yaqdigan mesela sovuq yemaydigan ya issiq yemaydigan degandekda. Bunu Araplar sifatlab kelib, xohlasan uni sharob o'rnida ichsan, xohlasan tamoq o'rnida yeysan dedi. Qachchi suvga chalirsan, sharob, yeysan tamoq. Xohlasan sho'rpa, xohlasan non kabi endi. Buning bu talqonning buna foydali taraflari aytdi zo'r. Demakchi bo'lgani, mushu o't pishirildi buning ma'lum. Buni may bilan pishirdiganlar bo'ldi masalanliqqa. Biz onu mayda deymiz, seriq may deymizmi? Shunda maylar bilan pishirdiganlar bo'ladi. Buning har xil shaklari bo'ladi. Demak, bu bir tort shaklida bo'ldiganlarim bor masalan biroqda. Eng muhimi, mushta narsalarni yeb bular taharat olmagan debdi. Buniki cho'qim bir sababi bor bu bobniki, Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning bir hadislarda o'tda pishirilgan narsani yegan zamotlab taharat elish haqida bir hadis bor. Şuna laşqa mesela bu mesela İslamiyet'teki dastlabki davrlardagi bo'lgan hadislar bo'lishi mumkin. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keyin bundan taharat olmagan va Abu Bakr, Osman, Umarlar bundan taharat olmagan. Shunlashqa Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi o't pishirilgan narsada taharat olmasin bo'ladi degan qarashni kuchlantirish asosida bu bobni o'tirib qo'yib o'tmoqchi. Bu hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi bizga Malik, İmam Malik shu. Bu kishi Zayd ibn Aslamdan, bu kishi Ata ibn Yasardan, bu kishi Abdullah ibn Abbasdan hadis so'zlab beryapti. Bu ravilarniki hammasining tarjimali 5 aylan boshda o'tib bo'lgan. Ya'ni keyingi bir temalarda eskartib takrar deyishamiz. Muhimi bugun bu 5 aylanning tarjimalini demaymiz. Abdullah ibn Abbasning rivoyatida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir qo'yning tog'aq go'shtini yeb namoz o'qigan,
tahorat olmagan deyilgan. Peygamber sallallohu alayhi vasallam o'ziniki tog'asininki qizi Zuboa deydigan bir ayolninki uyda tamoq yeb kelmiş, tamoqni shu yerda yegan ekan Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Shu jarayonda bo'lgan masalada bular ko'rsatsa Rasululloh tahorat olmaylam namozni o'qigan. Amaliyotda burun o't tutgan narsalardan tahoratlanish haqida mazmun bor. Shunlashqa shu oxirgi hukm qaysa o't pishirgan yemeklikni yeb tahorat olmay namoz o'qisaqmi bo'ladi degan qarash buningda. Burungi hukmni amaldan qoldirib keyin ko'rib hukm bu yerda kuchga ega deyishga bo'ladi. Chunki yana bir hadisda Peygamber sallallohu alayhi vasallamning oxirgi ishlaridan Rasululloh o't pishirgan narsalarda tahorat olmagan degan hadisni kuchlantirilgan. Xo'sh, endi 8 nomerlik bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shunday deydi, bizga Yahya ibn Bukayr degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Bu kishi Yahya ibn Abdullah ibn Bukayr al-Misri, Misrlik tanliq muhaddis Imom Buxoriyning ustozlaridan. Bu kishi deydi, bizga Lays hadis so'zlab bergan edi dedi. Lays ibn Sa'd degan kishi shu. Bu kishi deydi, biz Uqayldan hadis rivoyat qilyaptilar. Uqayl ibn Khalid al-Ayli al-Misri degan. Bularning rivoyati, bularning tarjimali Kitabul Vahiy degan birinchi kitobda o'tib bo'lgan. Bu kishi de İbn Şihab'din, Muhammed ibn Muslim ibn Şihab az-Zuhri degan kishi. Bu kishi deydi, menga Ja'far ibn Amr ibn Umayya degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu necha kun oldin o'tgan raviya mana. Demak, bu hadisga ravilarning hammasining tarjimali boshda o'tgan. Bu 6 raviniki 3 Misrlik, 3 Madinalik. Xo'sh, undaqda Ja'farning dadisi Amr ibn Umayya degan sahoba Ja'farga deb bergan ekanda, Payg'ambar alayhissalatu vassalamning bir qo'yning pachaqni, do'li tarafni, pachaqni yavatganligini bu kishi ko'rgan ekanda, tamoq yavatgan shu mezgilda azon chiqqanmi yoki namozning vaqti kelganmi, Payg'ambarimiz pichoqni qo'yiblar, namoz o'qigan, tahorat olmagan deb bu rivoyatni Amr ibn Umayya o'g'li Ja'farga deb bergan. Undaqda bu hadislar o't pishirgan narsa tahoratlash kerak degan mazmundagi hadislarni amaldan qoldirgan demak. Bu shu amaldan qoldirilgan, buning kuchi qilib qolgan demakchi. Bu Imom Zuhriyning ko'z qarashi. Ammo lekin to'g'ugo'shi masalasiga kelgan vaqtida buningki ixtilof hozir qadar mavjud. Bu ayrim masala. Bu umumiy masala hadisga bayon qilinayotgan narsalar. Ammo to'g'ugo'sh masalasi bu xosliq va ya'ni muqayyatlik masalalar deyishga bo'ladi. Xo'sh, Payg'ambarimiz va pichoq bilan kesib huzurlanib yegan ekanda mana. Bugungi darsimiz Buxoriyda mushunchalik bo'lg'ay va sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxoriy rahmetullahi aleyhi Sahih Buxoriy namlı kitabıda tahoratga munosabatlik mazmunlar haqida to'xtalib, bugungi bobda mundaq deydi. Talqayib og'zini chaqirtiblam tahorat olmagan kishi haqida deydi. Imom Buxoriy rahmetullohi alayhiniki shu bob qo'ygan tarjima natbak inchga qo'yilgan. Bu 209 nomerlik hadisda bu bobniki ostidagi hadis. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu At-Tanisi nomi bilan mashhur bo'lgan Imom Buxoriyning ustozi bo'lish kerak. Boshda o'tganda bu kishi deydi bizga Malik xabar bergan. Imom Malik rahmetullohi alayhi shu. Bu kishi Yahya ibn Sa'id degan kishidan, Yahya ibn Sa'id al-Ansari degan ravi shu. Tarjimali o'tgan. Bu kishi Bushayr ibn Yasar, yani Bani Harisa cemaatining ozatgardisi bo'lgan Bushayr ibn Yasar degan odamdan Yahya ibn Sa'id rivoyat qilyapti. Bushayr bo'lsa o'zi ayni vaqtda nihoyat donliq faqih. O'zini ayt katta ustozlardan, nurg'un sahobalar bilan uchrashgan, sahobalardan ta'lim olgan. Cümleden mesela Suvayd ibn Nu'man, Rabi ibn Hadish qatorliq sahobalar bu kishining ustoz bo'ldi. Shulardan ko'p uchrashganda bu kishi hamda ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida ishonchlik deb bundaq baholarni bergan. Hatto Imom Nasaiy rahmatullohi alayhi bu kishiga ishonchlik degan baholarni bergan. Bu kishining bir necha hadislari Imom Buxoriy,
ve İmam Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn Mace qatarlıq hadis ulamalari bu kişinin bir kısım hadislerini özün kitaplarında bayan kılıp çıkargan, rivayet kılgan. Bu kişinin hem ölüp ketken vakti taz aniq emas. Ama şu sahabeler devrinde yaşagan tabiin deyişki bo'ladi da. Ondaqda bu adamga Suvayd ibn Nu'man degan odam xabar bergan ekan. Shu Rasulullohning bir ish izini xabar berganda. Ondaqda Suvayd ibn Nu'man kim o? Bu sahabe, aniqlan bir sahabe. O'zi Ansarilarninki Aws qabilasidan bo'lgan mashhur sahabe. Madinada yashagan, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan nurg'un siyosiy faoliyatlarga qatnashgan. Jumladan masalan Rizvon bayitida bu yerdan bu yerga qatnashgan. Bu kishimi xil ko'p hadislarni rivoyat qilgan uning ustiga. Masalan bu kishiniki bir necha g'azotlarga Rasulullohning qatnashganligi rivoyat qilinishi bilan birga hamda ilmiy jihatdan ilib etgan vaqtida Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi masalan bu kishiniki hadisni rivoyat qilganda bu yana bu kishiniki xizmat bo'ladi hamda. Umum jihatdan bu odamniki 7 hadisi bor ekan. 7 hadisniki birsi Imom Buxoriy rivoyat qilib chiqargan. Mana bu hadis shu. Xo'sh, bu so'zning o'zi kelsak hamda bu kishi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga Xaybar jilnisi birga chiqqanda urushqa. Xaybar g'azoti. Xaybar g'azoti Hijriyaniki 7-yili bo'lgan. Bu Madinadagi shimoliy rayonga, demak, shimoliy rayonga joylashgan Madinadan 160-170 kilometr jiroqliqdagi mashhur bir jilg'a. Bu Yahudilarningki eng cho'ng markazlaridan bo'lganda, ayni vaqtida butun shu Arab yarim orolidagi Xomsi mushadin chiqdi. Bu o'rindan. Bu Xaybarningki Sahba deydigan bir yer bor-da. Sahba degan joyda bu Xaybarningki rayonningki tuvan tarafi hamda. Xaybar asli bir cho'ng bir ishchilig'ining nima ikki bir davonning orasiga joylashgan uzoq ketgan jilg'a. Buloqli bor, suvli bor hozirga qadar. Shu jarayonda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan Rasululloh asr namozini o'qibdi. Ondan abi oziq-tulikni akilinglar deb chaqirsa, Rasulullohning huzuriga faqat talqon keltirilibdi-da. Talqonga azroq bir suv quyib, uni bir yo'l qiliblar. Payg'ambarimiz yeydi, pomlab yeydi-da endi uni. Bizim yedik. Shu vaqtda endi sham namoziga qo'pab Rasululloh og'zini chaqirdi, bizim chaqirdik. Namoz o'qidi-yu, tartamidi. Bundan biz nimani ko'ramiz degan vaqtida o't pishirilgan tomoqdan tarat olmasimi bo'ladi degan bu kishi hukm chiqib turdi bu hadisdan. Undan boshqa tomoqdan keyin og'zini chaqirish bu bir mustahab, yaxshi fazilat. Bu bir muhim avval. Yana birisi bu hadisda o'pchi tomoq yeyishniki zikri bo'layotdi-da. Rasululloh atrofida midam chaqirib keling deb. Chunki sahaba degan o'rin Xaybarga kirganga yaqin, Xaybar shahriga kirganga yaqin bir yerdagi orliqga yer. Sahba degan joy. Mana askarlarning hammasi o'ziniki uyda olib qolgan tomoqlarini birdan non, ikkidan non, masalan, banasini o'ttirishni qo'ydi. Xo'sh, bismillah deb boshliq bilan, rahbar bilan yeydi. Payg'ambarimiz qo'lini uzdi. Mushta yeydi. Mana o'sha tomoq yeyishniki fazilati haqida. Endi bu 209-hadisdan keyin 210-numurlik hadis va bu hadismi yuqorqi bobningki ostiga tizilgan. Bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Asbaq degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Asbaq deydi bizga Ibn Vahb, Abdullah ibn Vahb degan kishi. Bu bizga xabar bergan dedi. Ibn Vahb deydi menga Amr ibn Haris degan kishi. Bu bizga xabar bergan dedi. Bularning tarjimalari necha kun oldin hadisda o'tdi. Bu Amr ibn Haris degan kishi Bukayr degan kishidan rivoyat. Bu Bukayr ibn Abdullah al-Ashaj degan kishi o'zi tabiin. Bu kishi Kurayb degan kishidir. Bu ularning tarjimalari boshida o'tgan. Bular Maymunadan. Maymuna Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning sevimli ayollardan qabrisi shu Makka kirish yo'lida, yo'lning bo'yida bor hozir ziyorat qilinadigan cho'ng bir o'rin. Bu Abdullah ibn Abbosningki ona taraf hamis bo'lgan bir sevimli ayollarninki biri Payg'ambarimizningki. Xo'sh, bu hadisga kishilarning tarjimali hammasi boshida o'tilgan tarjimalar. Shu yerga murojaat qilsam bo'ldi. Endi Maymuna deydi onamiz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu ayolninki huzurida bir qo'yniki pochaq qo'l
oldi qo'lini. Yeganda shu yerda. Namoz o'qigan tartanmagan dedi. Bu yerda hamda go'shtning oldi qo'l degan gap. Bu yerda qanday go'sht ekanligi zikr qilinmagan. Shunglashqa bu albatta qo'yning go'sht bo'lishi muqarrar bo'lishi mumkin odatda. Ammo imom Badriddin Ayni qanday go'sht bo'lsa deb eskartib qo'ygan, qayd qilib qo'ygan. Chunki Hanifiy mazhabda to'q go'shtiga odamning tarat ilishi mustahab deb qaramaydi. Ya'ni ki vacib deb qaramaydi. Ammo Hanbali mazhabda vacib deb qaraydi. Shuningdek bu odam qanday go'sht bo'lsa deb bu yerda shariat eskartgan. Bugungi darsimiz mushaychi bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda taharetki münasebetlik mezmunlardan süt içkədim, süt içib boğanınızı ağzını çaqamdı, çaqımamdı degan mesele oturup koyulgan. Bu sualını babda ekiliş arqılıq İmam Bukhari rahmetullahi aleyh hadis arqılıq bu babning sualını təğimin ayeti roşan yo'rtib beriyotdi. Bu 211 numaralı hadis İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Yahya ibn Bukayr degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaqlaydi. Yahya bilan birga Qutayba tang hadis so'zlab berganda bu raviylarning hammasi bu hadisda 7 raviy bor. 7 raviyning hammasining tarjimali boshida o'tgan kishilar. Bu Yahya bilan Qutayba debdi bu ishkalan. Bizga Lays so'zlab bergan edi dedi. Undaqda Laysning Lays ibn Sa'dniki shagird bo'ladi bu ishkilaylar o'xshash shagirdi. Lays Uqayl degan kishidan. Uqayl Muhammed ibn Muslim ibn Shahab az-Zuhri'dan. Ibn Shahab Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utba'dan. Bu kishi Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi. Demak bu yerdagi 7 raviniki tarjimali boshda o'tib bo'lgan. Bu yerda endi qayta takrorlab o'tmaymiz. Bu zot payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki mundaq bir holatni bayon qilib o'tib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam süt içib bo'lib og'zini chayqayotgan edi va buningga eskartma qilib payg'ambarimiz mundaq degan. Bu sütning meva, ya'ni qaymoqi va deb shunaq degan. Demak süt ichgandan keyin og'izni chayqaytish bu bir sunnat deganligi ko'rinib turibdi bundan. Chunki sütninki qaymoqninki purg'i bo'ladi odatda. Bu puraqni yo'qotish. Bu bir tozliqqa ahamiyat berishga muhim bir qoida, yo'sin, axloq, ham bir sunnat. Hatto bir qism ulamolar süt ichgandan keyin og'zini chayqash vojib deb qarab olgan, ya'ni farz deb qarab olgan. Lekin bu qarash pek kuchli emas. Buning bir sunnat, ya'ni mustahab ekanligi eng kuchli bir masala. Bu hadisni ham rivoyat qilishda aql degan kishiga, masalan, Yunus, Salih ibn Kaysan qatorliq hadis ulamolari İmam Zuhriyning rivoyat orqali bularga ergashgan dedi. Undaqda bu hadisni İmam Zuhriydan bulardan boshqa, ya'ni Yunus, Salih ibn Kaysan qatorliq kishilarni rivoyat qilgan degan bo'ldi. Undaqda bu hadisniki rivoyat yo'li bir necha yaqindan yo'ldan kelganda bu hadis tutgandan keyin yana bir babni o'tirib qo'ygan. Bu babda uxlab qolgan odam tarat elish kerak degan mazmun haqida. Ya'ni uxlagandan keyin tarat elishniki muhimligi yoki vojibligi bayon qilingan. Hani ba'zi bir qism ulamolar bir qitim yoki ikki qitim bunday mugdab qolgan bo'lsa yoki yengil uxlab qolgan bo'lsa, masalan yengil, buni taratlish ketmaydi degan kishilarmi bo'lgan. Endi bu yerda mugdash bilan uxlashningki ozroq farqi bor. Eskisi mayat jihatdan o'xshashlik turgan bilan, ammo mugdagan vaqtida bir gapni godon anglab turdi, ammo nima deganligini anqiranmaydi. Mana buni mugdash holat deymiz. Uyquda yo'q, hech narsani sezmaydi. Bu uyqu bilan mugdashningki farqi. Ulamolar shu lug'at jihatdan izlanishda işte inchik taraflardan tortib bunga diqqat qilib o'tgan. Xo'sh, bu hadisning o'ziga qaytib kelsak, bu babdagi 212 numaralı hadis İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi.
Bu Abdullah ibn Yusuf Tennisi diyen İmam Buxariyninki büyük bir ustozlaridan. Bu kishi deydi bizga Malik xabar bergan Hishamdin deydi. İmam Malik rahmetullahi alayhi şu Hisham ibn Urva. Hisham dadisidan Urva ibn Zubayr'dan. Yani Zubayr ibn Avvamninki Asma binti Ebu Bekir Sıddık'ninki oğlu buludu. Bu kishi hammasi Ayşe radhiyallohu anha rivoyat qilyapti-da. Payg'ambar alayhissalatu vassalam mundaq degan deydi o Ayşe anamiz. Sizlarning biringlar namoz o'qiyotgan vaqtida mugdab qolsa, uxlasin. Uyqusi yeshilganga qadar uxlab tursin dedi. Chunki mugdab turib namoz o'qiyotgan vaqtinglarda nima deganligini bilmaydigan, istig'for etdim deb o'zini tillab qoldigan, o'ziga yaxshi tilak tiladim deb o'ziga badduo qilib qoldigan masalanchu, bunda avvallar bo'lib qoladi degan edi dedi. Ammo lekin bu hukm bek mutlaq emas, chunki Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu Maymuna radhiyallohu anhaninki uyga kirib namoz o'qiganda mugdab qolgan namozda, eshik chek vaqtida. Mugdab qolgan vaqtida hammasi Maymuna radhiyallohu anhamda quliqining yumshiqligida tatib qo'yib, chimdib qo'yib, o'g'itib qo'yapti. Demak, bu masala mutlaq emas. Ya'ni odamning o'zining shu o'zi tushunadi, o'zini o'zi biladi bu masalada. Zaten narsani tushunmaydigan holat bo'lsa, uxlasin. Ammo sal anqiralig'idek bo'lib qolsa, namozni cho'qim tamom qilgani afzal inshaalloh. Demak, bu hadisda masalan mugdab qolgan bo'lsa, dedik, demak bu taratni sundurmaydi degan bo'ldi bundan. Yana birisi bu hadisdagi muhim nuqta namozni g'afil qalb bilan o'qishga bo'lmaydi degan bo'ladi. Yani uxlagan odamningki o'zining tuyg'usi, qalbi, niyati bu xiyoliy masalanchu bir yerga jo'g'lanmaydi. Yani xushu bo'lmaydi bunda namozda. Demak, bu namozni kim o'qisin degan gap, namozni xushu bilan o'qishningki muhimligi bu yerda eskartilyapti. Yani degan narsani bilish, tushunish. 213 hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga Abu Ma'mar hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Abdullah ibn Amr degan kishi o'zi maqat nomi bilan mashhur. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki Allohumma allimhumul kitob degan bobda bu odamniki tarjimalar o'tgan. Bu kishi deydi bizga Abdul Varis hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Abdul Varis ibn Sa'id ibn Zakwan at-Tannuri degan kishi. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Bu kishi deydi bizga Ayyub hadis so'zlab bergan edi. Ayyub as-Sikhtiyani degan kishi Halavatul iymon degan bobda bu kishining tarjimalari o'tgan. Bu kishi Abi Qilaba degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Abi Qilaba Abdullah ibn Zayd al-Harmi degan kishi bu kishining tarjimalari boshida o'tgan. Bu kishi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu rivoyat qilib, Payg'ambar alayhissalatu vassalam shunday degan: "Sizlarning biringlar namozda mugdab qolsa, uxlasin. Darhol uxlasin. Shu o'zining o'qiyotgan narsini bilganga qadar, o'qiyotgan qiroatini anqira olgan qadar uxlasin" dedi. Demak, bu hadisdan nima ko'rinib chiqyapti deganda, birinchidan mugdak taratni buzmaydi demoqchi. Ikkinchidan elbetqa vaqtida namozda xushu bilan o'qish, o'zining qiroatini tushunib o'qish, bilib o'qish, duosini nima deganligini, Xudoga nima iltijo qilayotganligini bilib o'qishning o'zi muhim demoqchi bu yerda. Bir qism ulamolar bu nima uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda uxlashga buyurgan degan masalani ta'vil berib, buni tushuntirib, balki namozdan zirkib, ibodatdan zirkib, nima uchun bu namoz farz bo'lib qolgan bo'g'iti deb bu dindan qoqshaydigan, voysaydigan avvallar yuz berib qolmasin, namozdan zirkishlik his qilib qolmasin, yoki zirkib qolmasin deganni maqsad qilib, shunlashqa mushta degan bir qism ulamolarniki ta'biri va ta'vili bu jihatda mavjud. Bu balkim yiroq emas. Undan boshqa hamda bu hadisda xushuniki miqdori, darajasi bu yerda azroq aks etgan. Demak, o'zining nima o'qiyotganini, imomning nima o'qiyotganligini bilish, tushunish yoki shuni bilib turish mana xushuniki eng tuvanchiki deyishga bo'ladi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail al-Buxoriy rahmetullahi alayhi Sahih Buxoriy nomli kitobida tahoratga munosabatli mazmunlar haqida mundaq deydi bugun. Tahorat ba turib, yana tahorat qilish haqida
Demek bu işin ma'lum bir dinde asası var. Şeriatda yo'lliq bo'lgan dalil isbotlar va masalalar deb qaragan bo'lsa kerak. Bu 214-numurlik hadis. İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Muhammad ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Bu kishi bizga Sufyan Amr ibn Amirdan hadis so'zlab bergan edi dedi. Amr ibn Amir men Anasdan mundaq anglagan edim dedi. Bu hadisninki bir isnodi meyada oxirlashdi. Meyadagi ha harfi tahvil, yani bir başqa bir isnodga bu yerda burib qo'yapti yo'lni. Yana bu kishi deydi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi. Musaddad deydi bizga Yahya hadis so'zlab bergan edi deydi. Yahya bo'lsa Yahya al-Qattan degan kishi, bu kishining tarixiy tarjimali o'tgan. Bu kishi Sufyandan. Sufyan deydi menga Amr ibn Amir Anasdan hadis so'zlab bergan edi deydi. Undaqda marvoyat Muhammad ibn Yusuf orqali bir yo'l, Musaddad orqali yana bir yo'l. Birinchi hadisda 4 lam ravi bor, ikkinchisida 5 ravi bor. Demek oldingi hadisninki rivoyati bir az oliroq san'at deyishki bo'ldi. Qanchaki odam soni oz bo'lsa, san'atdagimi oliy san'at bo'ladi. Bu yerdagi rivoyat qilingan kishilarniki asosan tarjimali boshda o'tgan kishilar hamisi. Biz xo'sh Anas ibn Malikning so'ziga qaytib kelsak, bu zot shunday deydi. Payg'ambar alayhisolatu vassalam her namaz uchun tarat oladi dedi-de, boshqalar sordu, men dedim dedi. Sizlar qanday qiladinglar desam, bizga bo'lsa tarat sunulmagan bo'lsa-lam, aslidagi tarat yetarlik edi dedi. Undaqda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki bu yerda har namozga tarat qilishi Rasulullohning bu yerda alohida bir xosligi. Ammo lekin boshqa musulmonlarniki har namozga tarat bor turib, 5 vaqt namozning har bir vaqt namozga yangidan tarat qilish masalasi bu mustahab masala. İmam Keşmeri rahmetullohi alayhi, Enver Shah Keşmeri bu 20 dek dalil bor bu jihatda deb qaragan. Bu shariatdan ait yo'lliq bir avval. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı qopsanglar dedi. Şuna Enver Shah Keşmeri bir qism mufassirlar bu namazı qopqa vaqtinglar tarat qilinglar degan oyatni, ya'ni sizlar taratsiz bo'lsanglar degan qaydni bog'lab qo'ygan tafsirda. Ammo Enver Shah Keşmeri yo'q. Namaz qopsanglar, namaz o'qimoqchi bo'lsanglar, tarat yo'q odamga nisbatan vojib, tarat bor odamga nisbatan yana bu mustahab darajasini saqlab qola oladi deb qaragan. Chunki bu qilmishlarga nisbatan hadisdan dalil kelib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mayli tarat bo'lsin, mayli tarat bo'lmasin, tarat qilishga dastlab buyurilgan. Resulullah'ın barbara bu evvel kelgandan Resulullah'ın her vaqt, her namaz vaqtida misvaq qilishga buyurilgan, taratning o'rniga deb bu qarashni bu yerda yoqlagan. Undaqda tarat bo'lsin bo'lmasin, her namazga imkoniyat yetgan kishilarniki tarat qilishi bu yo'lliq bir avval yoki mustahab bir avval deyishga bo'ladi. Shunashqa Shiyalarniki bir qism ulamolari va zahiriy mazhabdagilar muqim odamlarniki musafir bo'lmagan ahvolida har namozga tarat qilishni vojib deb qaragan bo'lar. Buningga dalil kelgan oyat hadislardan. Undaqda bu turgan masala bu agar tarat bor turib yana bir tarat olsa buni mustahab deb qarasak yaxshi. Ammo tarat yo'q odamga nisbatan namoz vaqtida tarat qilish cho'qim bu vojib, bu asli masala. Ammo tarat bor turib şu tarat bilan bir necha namozni o'qisimi, bu mu yo'lliq, durust. Hamda 215-numurlik hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Xolid ibn Maxlad hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Sulaymon hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Yahya ibn Sa'id hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu zot menga Bushayr ibn Yasar xabar bergan dedi. Bu kishi dedi menga Suvayd ibn Nu'man xabar bergan dedi. Bu hadisdagi raviylarniki asosan tarjimali shu taratniki babida yaqinda o'tgan, ammo Suvayd ibn Nu'man bu Ansari Bani Haris jamiyatidan bo'lgan sahoba, bu Bayat Rizvonga qatnashgan
bu kishi. Hatta İbn Sa'd degan ulamo bu kishini Uhud g'azotida va Uhud g'azotidan keyin urushlarda bati deb mandam qaragan. Demak bu hadisga sahabi Suvayd ibn Nu'mandir. Sulaymon degan raviy bo'lsa, Sulaymon ibn Bilal nomi bilan kitobning beshida o'tgan odam bu. Demak hamda Suvayd ibn Nu'man deydi, biz payg'ambar alayhisolatu vassalam bilan Xaybar g'azoti yili urushga chiqqan edik deydi. Biz Sahba degan o'rinda turgan vaqtimizda Sahba shu Xaybar shahriga kirishga yaqin bo'lgan bir kichik bir kanitda payg'ambar alayhisolatu vassalam bizga asr namozini o'qib berdi dedi. Namozni o'qib bo'lib tamoqqa to'ladi. Tamoqni aklanglar. Shu tamoqning ichida faqat talqonlar bor ekan. Biz yedik, ichdik, talqonni suvga chilib ichdik ham odatda. Payg'ambarimiz shom namoziga qo'pib og'zini choyqib o'tiblam namozni o'qidi bizga shom namozida. Taharat ommadi deb shunaqa degan. Bu hadisning tushunchasi va raviylar hamisi boshqa hadisda o'tgan. Demak, o'tib tushilgan narsada taharat elish vojib emas degan qarashga Imom Buxoriy rahmatullohi bu hadisni dalil qilgan bo'lsa kerak. Bugungi darsimiz mushakchi bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda mundaqdaydı bugün. Suydikiga diqqat qilmaydigan, suydik chachrab ketib sarqiraydigan odamlarning mush qilmishi kabir gunohlar qatoridagi qilmishdir deb shundaqdaydi. Bu yerdagi kabir gunoh masalasi ulamolarning nazarida xilma-xil ta'birlar berilgan bu qanday gunohlar deb. Lekin bu asosan hadislarda masalan davzax bilan ogohlantirilgan, la'nat, g'azab yoki turli azoblar bilan ogohlantirish berilgan gunohlar turi bu kabir gunohlar qatoriga kirdi. Masalan, urushdan qochish, zino fohisha, odam o'ldirish, masalan g'ayvat shikoyat deganga o'xshash masalan. Bu haqda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hadislar va kabir gunohlarniki soni haqida ba'zi hadislarda 9 deyilgan, ba'zi hadislarda 7 deyilgan. Bu jihatda Imom Zahabiy rahmatullohi alayhiniki Al-Kabair, ya'ni kabir gunohlar nomli kitobiga murojaat qilsak, bu jihatda bakrak texmi mukammal tushunchaga ega bo'la olamiz. Bu bugungi hadis 216-nomerlik hadis bo'lib, İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Osman hadis so'zlab bergan edi deb shunaqdaydi. Osman İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridan Osman ibn Abi Shayba nomi bilan boshda o'tganda bu zot deydi bizga Jarir Mansurdan hadis so'zlab bergan edi deydi. Jarir ibn Abdul Hamid degan kishi. Mansur ibn Mu'tamir degan kishi. Bu shu ilm mahliga bir necha kunni bekitib berish degan bir bob o'tganda shu yerda o'tgan bularning tarjimasi. Endi bular bu hadisni Mansur ibn Mu'tamir Mujohid ibn Jabr degan kishi, bu kishi Abdullah ibn Abbosdan rivoyat qilyapti. Mujohid degan doniq mufassir tarjimada o'tganda Abdullah ibn Abbos bundoq deydi. Payg'ambar alayhissalatu vassalam Madinaning yoki Makkaning bo'lsa kerak bir tomning tuydan o'tdi. Ya'ni xomliq bir bog'niki veya bir qo'rg'u joyiniki bu tomning tuydan shunda o'tib ketib ikki odamning qabrisida azoblanayotganligini angladi. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam biz odatdagi insonlar bilmaydigan narsalarni biladi, his qiladi, Alloh tarafidan bildiriladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam darhol bu haqda so'z qilib mundoq dedi. Bu ishkaylan azoblanadi. Bo'lning bu azoblanayotgan bu holati sababi yoki bir cho'ng bir ig'ir bir ishda, mushaqqatlik bir ishda azoblanadi deb bo'lib andan mundoq dedi. Shundoq bu ishkaylarning birsi suydikiga diqqat qilolmaydi dedi. Chachirtib qo'ydigan, maynatrak demoqchi-da. Yana birsi suxanchilik qiladi dedi. Anda bir tal xomning yo'l shoxi eklanlar deb keldirib, uni ikki parcha qilib, ishkaylarning qabrisiga bir parchadan
sanjib qo'ydi. Payg'ambarimizga savol tashlab sahobalar, "Ya Rasululloh, nima ish bunday qildilar?" deganda, "Bu shoh quribli qolmasa yoki qurgan qadar bulardan azob yeniklaydi." dedi. Yoki endi bir rivoyatda qurganga qadar dedi. Shoh qurib ketganga qadar az bo'lsinmi bir azobdan xoli bo'ladi dedi. Demak bu hadisda biz odatdagi insonlar bu g'aybiy olamda bo'layotgan holatlarni bizning bu 5 sezgur a'zoyimiz bilan bu dunyoda turib bilolmaymiz. Onu bilish uchun cho'qim ash dunyoda bo'lishimiz kerakda. Bir qism ulamolar bu yerdagi va ma yu'azzabani fi kabir deganni insonning o'zining o'yi bo'yicha balki bir cho'ng ishlarda azoblanmayotidi. Belki çoğun katta işlerden emas insanın nazarida. Deb mandamı tefsir qilgan. Bu mu nayt o'rinliq. Bu hadisdagi gunohlarning birisi hissiy, yani birisi amaliy. Mesela shirk meselesi bu amaliy gunoh. Suxanchilik meselesi deb qo'ysak hissiy, ma'naviy gunohlar qatoriga kiradigan ig'ir gunohlar. Yani ikkalasi biri ma'naviy nejis, biri ameli necis. Ama bunda yo'l, gol mesela rayhan, işte bir yo'l gullarni, o'simliklarni qo'yib qo'yish qabriga. Bu qandaq masala degan vaqtida Hindiston ulamolari Fatava Hindiya nomli kitoblarda buni bo'ladi deb qaragan. Joiz, chunki bu hadisga asosan. Ammo bir qism ulamolar yo'q bu Rasulullohga xos bu qilish toza behuda ishlar deb qaragan. Ammo vatanimizda bu mush avval bor deymizmi? Qabrga shoh qo'ydigan ba'zi rayonlarda. Balki bu Hindistondagi ulamolardan chigan bir tarafli bo'lishi mumkin ayni vaqtida. Endi mush hadisni asos qilib turib bir qism ulamolar nemishqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bu yerda yo'lchoqni qo'yib qo'ygan desa, chunki yo'l narsalarni Alloh tasbih etib turdi. Allohning mahluqotlarininki biri. Yo'l olti ham bir oz jonliq holatda shu o'simlikka nisbatan tasbih etib turdi. Shu tasbih qurgan qadar tasbih etdi hamda shunlashqa bu tasbihning barakatidan, tasbih zikrininki barakatidan azob yengillaydi deb ta'vil qilish orqali qabristonlikda Qur'oni Karim o'qisa bo'ladi, durust deb qaragan bu jihatdan. Buning darajasi katta bo'ladi deb. Bu bir qism ulamolarning nazari. Ammo lekin Qur'on o'qib shu o'lakning egasiga bolalar emaslar, shu ayollar va qizlar yoki er degandek o'qib meyitga buning savobini hadiya qilsa bu yetib boradiganligida shak yo'q masala inshaalloh. Ko'p sondagi ulamolarning nazarida. Sallallahu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve min vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebetlik mezmunlar qatarida sudikni qanday yuymaymiz degan masalada to'xtalib o'tamiz. Bu bir bab, bu babningki ostida bir necha hadislar keltirilgan. Jumladan bu 217-numurli hadis. İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi endi 217-numurli hadisni keltirishdan burun azroq o'ziniki bir qarishini bir eskartish berib o'tibdi. U bo'lsa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki heliqi boshda o'tgan hadisga qabr egasiga degan vaqtida, ya'ni azoblanayotgan, qabrda azoblanayotgan kishining birisiga deganda, u ya'ni sudikdan saqlanmaydi, sudikka diqqat qilmaydi, chachirib ketishdan degan so'zni qilgan. Buningdan maqsad nima degan vaqtda bu faqat odamning ham sudiki maqsad qilingan boshqa sudik emas degan. Chunki bu sudiklarning ichida pokiz sudiklar bor. Masalan, tuguning sudikini sahih hadislarningki ko'z qarashi bo'yicha uni isi bo'ladi. Tuguning sudikini. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonida bir qism kishilarga buyurgan. Bir qism ulamolar u doğruluq bo'lg'achqa buyurgan deydi, ba'zilar yo'q, bu mutlaq deb. Shunga Saudiya Arabistonda hozir qadar tuguning sutiga aralashtirib ichadigan odat mavjud. Shunlashqa Imom Buxoriy rahmetullahi alayhi bu yerda bu sudik degan masalani bu odamning ham sudiki deb oxirida qayd qilib qo'yapti. Ya'ni bu mutlaq hayvonotniki va hamma sudiklar
maqsad emas buningdan degan tushunchani berish uchun. Undaqda hadisning o'ziga kirib ketaylik. Bu 217-nomerlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Yaqub ibn Ibrohim hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi deydi bizga İsmail ibn İbrahim hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu ikki raviyning tarjimali boshda o'tgan. İsmail deydi manga Ravhul Qasim degan adam hadis so'zlab bergan edi deb shundoq deydi. Undaqda Ravhul Qasim kim o? Bu o'z davridagi o'tgan o'zining Tamim qabilasidan bo'lgan büyük bir hadisshunos, ishonchlik hofiz degan laqimi bor. Bu odamniki shu ilmiy jihatdan ko'rsatgan tuhfalar qatorida 150 dona hadislari hozir qadar bizga sanatli holatda yetib kelgan. Shundan Imom Zahabiy rahmatullohi alayh bu kishi haqida tarjima to'xtatgan. Yani bu odamniki hayotini yezib chiqqan. Bu odam taxminan Ebu Ja'far al-Mansur'niki zamonida, ya'ni 150 oldiki yillar shu atrofida o'lib ketgan. Bu odamniki ustozlari bir-biridan sarxil, mesela İmam Ja'far Sodiq deymiz, hozir Shialar hurmatlaydigan. Amaliyotda bu sunniy mazhabdagi buyuk ulamolardan, Rasulullohniki jamoatidan bo'ladi. Ata ibn Abi Maymuna deymiz, Umr ibn Dinar deymiz, qatorliq nurg'un Muhammad ibn Munkadir deymiz, shundaq buyuk Hisham ibn Urva masalan, shular o'qigan. Bu odamning shogirdlari bir-biridan sarxil, masalan Muhammad ibn Ishaq Peygamber sallallohu alayhi vasallamning tarjimali haqida yozgan bir kitobi va buyuk. Shu odamninki bu odam ustoz bo'ladi. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida İmam Bayhaqi mesela ishonchlik degan. Uningdan boshqa ulamolar ishonchlik, puxta, chatoq yo'q, kerak yo'q degandek baholanib bergan. Bu jihatda ham Yahya ibn Ma'inniki bahosini aytib o'tkir, bu bo'lsa yana ishonchlik degan bahosi bu jihatda. Endi bu Ravh degan kishi Ata ibn Abi Maymuna degan kishidan rivoyat qilib, menga Ata ibn Abi Maymuna Anas ibn Malikdan hadis so'zlab bergan dedi. Ata ibn Abi Maymunaniki tarjimali boshda o'tgan, suvda istinjo qilish degan tarix munosabatlik bobda olmuş, onda boshda o'tgan. Bu kishi Anas ibn Malikdan. Bu kishi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki ham xizmatchisi, buyuk ulug' sahobalarniki biri. Hamda bu kishi deydi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xalaga u bir ne'g'i borgan vaqtida men Rasulullohning huzuriga suv ekib beratdim dedi. Bu xizmat, Rasulullohning xizmatini qilgan. Onisi ekib bergan ya Rasululloh mening bolamni xizmat qilasiz deb. Bu taleylik, baxtli sahobalarning biri. Biz bu hadisdan bir necha hukmlarni ola olamiz. Masalan, istinjo qilgan vaqtida yoki taratga borgan vaqtida odamning ko'zi tushmaydigan yiroqroq yoki borgan yaxshi. Haq ko'rmaydigan holatda. Undan boshqa kichik bolalarning xizmat qilasiz bo'ladi degan bo'ladi. Yana birisi suvda istinjo qilishniki sal afzaliyat tarifi bayon qilingan. Bir qism ulamolar debdi, suv yaxshimi, bir qism ulamolar masalan tosh yaxshimi degandek masalalarda hem suvni hem toshni ishlatsa, ikkilisini jo'g'lab ishlatsa yaxshi degichilar bo'lgan, ammo suvni ishlatsa bu nayt yaxshi. Chunki bu suv nayt yaxshi tozalaydi masalan haqiqatni. Hem mikrob qoldirmaydi shu jihatdan. Uningdan boshqa 218-nomerlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Muhammad ibn Musanna hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi deydi bizga Muhammad ibn Xozim hadis so'zlab bergan edi deb shunaqa dedi. Bu odam bizga A'mash Mujohiddan, Mujohid Tavusdan, Tavus Abdullah ibn Abbosdan hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu hadis asli boshda bir o'tgan qabrdagi azoblangan kishilar haqida. Amma lekin boshdagi hadislar o'xshash asosan, ammo o'xshamaydigan tarafi boshdagi hadisda Mujohid bevosita Abdullah ibn Abbosdan rivoyat qilgan. Ammo mayada Mujohid o'zining yana bir saboqdishi ham ustozi Tavusdan rivoyat qilyotdi. Undaqda Mujohid bu hadisni ham Abdullah ibn Abbosdan bir qatam, ham o'zining ustozi ham saboqdishi Tavusdan bir qatam anlaganlikka chiqib turibdi. Chunki bu ikkilaylan Abdullah ibn Abbosning shogirdi büyük. Asasen bu hadisga raviylarning kamisi boshda o'tib bo'lgan raviylar ekan. Masalan, A'mash desak, A'mash degan o'zining laqami
Asli ismi Süleyman ibn Mihran namı ile meşhur boğan özüne ait büyük tabi'in. Mesela Tavus ibn Kaysan'ın tercümalımı ötüp boğan. Undaqda bu hadiste mundaq mesele oturup koyulgan. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir işki kabirinin yeniden ötüp ketip atqanda Peygamberimiz başkeylen baş kabirinin egisi azaplanıvatıdı. Bunun azaplanıvatqan işi bek bir çoğun bir eğir mesele emas. Yani demek çoğunu sizler bek onu bek çoğun kat işlep oylap ketmeysizler demekçi. Bek eğir işlep oylap ketmeysizler. Ameliyat çoğun eğir iş demekçi de. Çünkü azap, kabirde azap bulaşqa sebep boğa iş boğan diken o ameliyattan ait çoğun iş buludu. Lekin sizler o köp bunda turmuşunlarda acayip davamlıq yüz birdiğe avalla boğaçqa onu bek çoğun oylap ketmeysizler demekçi boz gerek. Bularning birisi südükü dikkat kılanmaydı. Südükte özünü saklayanmaydı mesela. Südük çeçilip ketdi. Yani birisi suxançıydı, gep toşuyduğun. Anın manın gepini toşuyduğun, arada adavet teriyduğun. Suxançı, gayvet ko, suxançı. Şuna Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir tal yol şahını aldı da qo'lning shexamda. Ele bunu ikki uchidan kesib yerib lam. Her bir qabrga birdan tiklab qo'ydi. Sahabalar so'rabdi, "Ya Rasululloh, nima ish bunda qildilar?" deganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Belkim mush ikki tal shah quribli qolmasa, bularning azobi bir yengillaydi. Shuni umid qilib men shunday qildim" degan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki kabire insan ölgenden keyin şu ahiret basqıçlarındaki en birinci basqıcı. Kabirde tegishlik azaplanadigan bir qism gunohlar bor. Keyin devzaqda azaplanadigan uningga ayrim bir gunohlar bor. Iyazan billah, Alloh taolo hammamizni bu qabirning azobidan va devzaq azobidan Alloh o'zi inoyat bilan saqlasin. Hamda suxanchilik, gap to'shish umuman ilbitqa vaqtida şu insanlar arasını, adamlar arasını adavetke sebepçi olduğun en mühim bir ictimai merazlikniki, bir ictimai kesellikniki biri. Demek bu hadisin bizge çıkıp durayotgan narsa degan vaqtida İslam dini şu ictimai ittifaqlıqqa, ictimai paravallıqqa nayetmek ehmiyet berdigan bir din deyishki bo'ldi buni. Yani bu kıyamette, ahirette bir kabir azabı bilen ayaqlışıdığan bir günah deb bekitkenligi buni. Demek ictimai münasebetni yoki ictimai tertibni bek muhim deb qaraydiganligi bu hadisdan ko'rinib turibdi. Undan boshqa hamda südük meselesi mu nayetdi muhim bir mesele. Yani bu pokizlik ahamiyat berishniki nayetdi muhimligi chiqib turibdi. Hem bu 5 vaqt namazını yaxshi o'qiydigan ki o'qigan bilan bir südükni saqlayanmayak, südük ahamiyat vermeyak, kiyimiga yak bedek tegib ketishdan ehtiyot qilmaydigan odamga shunday bir qabr azobi berilgan bo'lsa, Peygamberimizning zamonida, sahobada shular. Bizning zamonimizda namoz o'qimaydigan odamga qanday jazolar berilishi mumkin? Estağfirullah, Allah saklasın. Bugünkü dersimiz müşahit bo'lgan. Sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz bugün taharet münasebet mezmunlar qatarida Peygamber aleyhissalatu vesselam ve halayıqның mescidki sivatkan Arabini süydükini siyip boğan kadar yak çıkırıp boğan kadar onunla gap qilmay jim turish haqida to'xtalib o'tamiz. Bu ameliyatta bu Arabi degan bu tağlıq rayonlarda yaşaydigan bir kişiler. Bugünkü günde bu Bedevi namıyla meşhur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki Medine'deki mescidki adırıq Mescid-i Nebevi Peygamber mescidi. O vaxtıda mescidinki bir bölge mescid, bir bölge neme çoğun bir dalı seyna hamda. Şöyle kilip siyip koyganda bu kişi. Çünkü Arabiler bizimki köngen turmuş boyunca hiç tutdu bu jarayanda. Çünkü bular Çidir'de yaşagandaki Çidir'nin teşekkür çıkardı o dalğısıydı. Şoňlaşqa bu mescidin açtığı oyluq siyip koygan boluşu mümkün. Biz bu hadisninki yoki bu sözdünki babның to'liq mazmunini biz hadisninki o'zing ko'raylik. 219 numurluq hadis bu.
İmam Buxoriy rahmetullahi alayhi bu hadisde bizge Musa ibn İsmail hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi İmam Buxoriyninki ustazlarından Musa ibn İsmail Tebbuzeki namı Kitabul Vahiy'de ötken. Bu kişi dedi bizge Hammam hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kişi Hammam ibn Yahya ibn Dinar namıyla meşhur bolgan büyük şençilik muhaddislerden 163. ölüp ketken meşhur bir şeyh. Bu kişi dedi bizge İshak haber bergen dedi. İshak ibn Abdullah namıyla bolgan ve namıyla meşhur bolgan Ensariler cemaatinden bolgan bir tabi'in bu kişi. Bu kişi Enes ibn Malik'tin büyük sahabe. Bu kişi rivayet kılıp hakikaten Peygamber aleyhissalatu vesselam bir bedevinin mescitke sivatkallıkını gördü de göre Peygamberimiz anın gep kılmağına koyanla siyip olsun dedi. Şuna bir su ekilişini buyurup su ekkegendeki şu suydukның töpügülap sunu kuyvetken idi dep şundak rivayet kılgan. Asli Medine'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescidine bir Arabi kelgen kilip ve namazını okup 5 rekat Peygamberimizga başkalar bilen şu turup dep "Ey Allah mening ve Muhammed'ning günahını mağfiret kılgın" degenken de yoki bazı rivoyatlarda kelgan şekilde bu hadisniki asli "Ey Allah men bilen Muhammed kılam rahim kılgın bizden başkalar rahim kılmagın" degenken. Şu uzak ötmeyle Peygamberimiz bunun yerse gep kılıp uzak ötmeyle mescidden bir terbiye kelip bir seyip koyaptı. Demek mescid kiriplan boğa iş emas. Mescidde Resulullah bilen görüşüp, dua kılıp, arlıkta şu mescidden etrafı olan seyip koygan. Hakla opol topol berip lan bunu şu çekligendeki Peygamberimiz koyanlar sizler degen asallaştırıcı bulup evetildinglar, hergizmi kıyıllaştırıcı emas. Dep onunla birçilek su kuyutinglar dep şundak buyurgan deydi. Şoňlaşqa ölümalar hamda muşunga okşaş suyuqlyk nijaset bolap qalsa, yerning töpüde bununla muşta çilekti su kuyutiş arqaly bu yerini paklaşqı bolady dep qaragan. Yani şu nijasetni özüge tatyp ketgidek, ýa-da ýokdup etgidek derejede su bolaş gerek de. Hem de yukarı hadisini ve babını toluklaydıganga ikinci bir hadis var. Bu ikisini bir ders kılıp deyli bigen. Bu hadiste mescitte sürüknün üstüge su kuyutiş haqidagi bab dep keltirgen. Bu yukarı hadisler bu okşaşlık tarafı var bunun da. Bu 220. numaralı hadis İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh bizge Ebul Yaman hadis sözlep bergen idi dep şundak deydi. Ebul Yaman'ın ismi başta ötken dastlabki hadisde Hakem ibn Nafi' namıyla meşhur. Bu kişi deydi bizge Şuayb haber bergen deydi. Şuayb ibn Abi Hamza namıyla başta ötken. Bu kişi İmam Zuhri'din. Muhammed ibn Muslim ibn Şihab Zuhri. Bu kişi deydi bana Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbet ibn Mes'ud haber bergen. Hakikaten Abu Hureyre mundak degen iken dedi. Bu hadiski ravilarning hammasini tarjima qilib o'tganda bir Arabi bedevi mescidga siyib qo'ydi. Bu Arabining ismini ba'zilar Aqra ibn Habis idi deb shunaq debdi. Shuning bilan kishilar uningga malomat qilib gap qildi-da, qo'pol tekkil turgan ekan. Payg'ambarimiz ularga qo'yanglar, suydikiga bir chelak suv quyutinglar dedi. Bu yerdeki meyle secden ibaret bolsun, meyle zenuben ibaret bolsun, işkelisi şu devirde işletken bir çoğun soğa, çileklemde. Sizler bir kolaylaştırıcı bulup evetildiğine herkes onda kıyınçılık tuğdurduğun başkalarına bir ters şerait hazırlaydıgan bundak kişilerden bulmadığınlar, bundak ümmet emez sizlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde yol yoruq bir otudu. Bu hadiste biz ügündüğün nurgun mezmunlar var. Birinciden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mulayim, ken kusak bir ustaz, acayip bir ustaz. Hatalıkını kögen zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun kopal tegmeydi. Onun dilini ağırtmaydı. Mesela onun çıraylık şekilde terbiye kılıdı. Eğer bir adamın doğru iş kılığını kögen bolsa, onu maqtaydı, onun rahmet etdi. İnsanlar
bugungi davrda xilma-xil biz shu islomiy adab axloq qoida usullardan bek ko'p jiroqlab ketdik. Birdan ortiqchiligini qasdan dilimizga yoshirib uni maqtamaydigan, onun qilgan amgiki go'zal bo'lgan bo'lsa, yaxshi qilding deyamaydigan. Bu nima degan vaqtida qalbimiz ash tuyg'u keldi. Ammo tilimiz u tuyg'uni ifodalashdan ojiz keldi. Bu qalbimizdagi hasadning yolquni va yoki bizdagi kibrning yolquni va yoki shaytonning nafsimizga minib olgan holati bo'lsa kerak. Yani birisi bu nasihat qilgan vaqtida, bir xatoligini tuzatgan vaqtida nihoyatda ilmiy, muloyim shaklda tuzatgani nihoyatda yaxshi. Dunyoda biz mast sevib qo'ygandan ig'ir bir ish yo'q bizning ijtimoiy turmushimizda. Masalan, biz vatallida mutavallilarniki putni uzitib o'tag'a odamni tilg'anligini ko'rdik. Masjidda sat vaqirab aytliganlarni ko'rdik. Yang namoz boshlagan yoki yalang'ochda kirib namoz o'qiganlarni vaqirab tilgan, hatto uyg'onlarni ko'rdik. Mushta bir yomon qilmishlarga biz shohid bo'ldik hayotimizda. Hatto Urumchida menga bir kishiniki deb birishcha, shu urumchilik bir kishi yangidan ham bir musulmon bo'lib demdik hamda bayaqni tunib namoz o'qib boshlaydi, masjidga kirib namoz o'qibdi deydi. Namoz o'qib qilgandan keyin buningga shayad ozroq bir kelishmaslik kelibdi masjidda. Buningga nihoyat yaxshi muomala qilinmagan bo'lsa kerak xalq tarafidan, jamoat tarafidan. Shuningdek bu odamlar qidab masjidni tashlab chiqib, bu namoz deganni shu bir 6 shaylik o'qiydigan nima ekan deb chiqibdi ekan. Hamda keyingi oqibati nima bo'lganligini bilmadik. Demak, bu nima degan vaqtida bir nafrat. Musulmonlardan biz yaxshi bir muloyimlikni, illiqlikni his qilgan bo'lsa, balkim u gapni demaslik mumkin. Janub rayon taraflarimizda hatto masjidda uyg'on avvallarni mavjud. Musulmonlarni namoz o'qiganlarni. Demak, bu payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ma'ish izlari bu jihatda bizga go'zal bir o'rnak bo'lib turdi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabında biz taharet münasebetlik mezmunlar qatarida suyudikka su quyutish haqidagi mazmun haqida to'xtalamiz. Bu hadisda, bu tuvendik so'zda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga abdan hadis so'zlab bergan edi dedi. Abdan kim o? Deganda bu İmam Bukhari rahmetullahi aleyh'ninki en büyük ustazlardan ismi Abdullah ibn Osman ibn Cebele, Abu Abdurrahman kunyası ile meşhur. Özü Merviz'in, yani Türkmenistan'daki en büyük meşhur muhaddislerden. Bu Hicriye 145. yılda tuğulgan, Hicriye 221. yılda ölüp ketken. Bu adam hem de öz devirdeki nayet katlı muhaddislerden bulup öz Abdan namıyla meşhur boğan. Bu adamınki bir közde Akva. Akva. Bu kishi hamda katta olim bo'lishdan birga 1 million dirham pulni o'zining hayotida sadaqat qilayotgan buyuk bunda sehiy mard odamlarning biri. O'zining ishonchli imom deb sifatlangan. Mana bu kishi Imom Buxoriyniki ustoz bo'ladi. Imom Buxoriy emas, hatto Imom Muslim, Abu Davud, Tirmiziy, Nasaiy qatorliq kishilarniki ustozi bo'ladi. Demak, bu hadisni Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi shu Abdan degan kishidan olgan. Abdan deydi, bizga Abdullah xabar bergan deydi. Abdullah kim o? Deganda Abdullah ibn Mubarak degan kishi. Büyük Türkmenistan'ның büyüklerinden. Demek bular bir ustozlar yoki bir yurtdoshlar, bir yurtdan bir-biridan hadis rivoyat qilyotdi. Bu kishi dedi bizga Yahya ibn Sa'id al-Ansari degan kishi boshda o'tib bo'lgan. Shu kishi hadis so'zlab bergan edi deb shundoq dedi. Bu zot dedi men Anas ibn Malikning Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet qilganligini mushni anglagan edim dedi. Undaqda mushni degini shu sudikka suv quyutish haqidagi mazmunni. Bu hadisni yana boshqa shaklda bu tuvanlik raviylar rivoyat qilgan. Bu raviylardan masalan bu 221 numaralı hadis Abdanning yo'li orqali bir qitim rivoyat qilinib bu hadis
Yana bir Xolid ibn Maxlad degan Imom Buxoriyning ustozi tarafidan yana bir shaklda rivoyat qilinadi. Undaqda bu hadis ma bobda ikki yo'ldan keldi degan bo'ladi. Undaqda bu hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Xolid ibn Maxlad hadis so'zlab bergan edi. Xolid deydi bizga Sulaymon Yahya ibn Saiddan hadis so'zlab bergan edi. Undaqda ma Yahya ibn Saiddan Abdullah ibn Muborak anglabdi. Süleyman mı anlattı? Belki bu Süleyman ibn Mihran boz gerek. Bu kişi mi deydi? Ben Enes ibn Malik radiyallahu anhu'dan mundaq deganligini anlagan edim. Bir bedevi sahralık mescidning bir bulunğuna kelib, bir tarafiga kelib, suyib qo'ydi. Uni xaloyiq cheklab, undaq qilma. Qo'pa degandek gaplarni qildi-da, payg'ambarimiz jamoatni chekladi bo'ldi undaq qilmanglar deb. Bu adam tara sundurup boğanınızı bir çilek suni onun töpsüge kuyu düşkü buyur edi degen. Bu hadisteki münasebetlik mezmunlar baştaki hadislerde ötken. Umumen elbette vaqtida bu hadislerden bizge görünüp turayotgan muhim mesele yerdeki nijasetler bolsa şu nijasetni özgü sondurup keteladigan yoki iqtib keteladigan holatda yoki suyuqliq nijaset bo'lib qolsa birachlik suv bo'lsa shuni yo'qitib ketgidek ahvol ostida bo'lsa yana bu pokiz bo'ldi. O nijosatni cho'qim ko'mab bunda ilitish shart emas deb qilgan rivoyat qilingan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda biz taharet münasebetlik mezmunlar haqida to'xtalayotgan. Bugungi mezmun yana shu mezmunlar qatoridan kichik bolalarniki suydiki buni qanday bir taraf qilamiz degan masala haqida. Bu sibyan deganimiz shu asosan shu sut ishidagi bolalarga qaratilgan iborat bu. Bu 22 numaralı hadis İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Abdullah ibn Yusuf degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi u. Bu Abdullah ibn Yusuf et-Tenisi namıyla meşhur bo'lgan İmam Buxoriyning ustozlaridan. Bu kishi deydi bizga Malik Hishamdan xabar bergan deydi. Bu İmam Malik shu Hisham degan Hisham ibn Urva. Hisham ibn Urva ibn Zubayrdan, yani dadisi Urva ibn Zubayrdan rivoyat qilyapti. Urva ibn Zubayr Ayşe radhiyallohu anhaning jiyani. Undaqda Hisham mu shu bir Ayşe radhiyallohu anha cemaatida bir cemaatkilar rivoyat qilayotgan hadis. Yani Urva o'zining hammasidan rivoyat qilyapti. Asmaning sonisi go Ayşe radhiyallohu anha. Ayşe anamiz mu'minlarning onasi bu ayol mundaq deydi hamda tasvirlab shu vaqtdagi holatni. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki huzur muborakka bir kichik bola ilib kelindida bu bola Rasulullahning kiyimiga siyib qo'ydi. Janob Rasululloh su aklanglar deb su keltirib o sudikka shu suvni agashim qilib aqtirib etgan, iqtim qilib etgan dedi. Demak uni bakaliqi nijosatni yug'andek siqib manda uvlab manda qilib ketmadi demakchi-da. Bu hadisga keltirilgan bu Rasulullahning quchqi siyib qo'ygan bola, Uğa bo'lg'achqa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni bek uvlab yumay darhol uning to'pisiga bir suv iqtib etgan. O suv kiyimning ostiga tegmasimi mayli. Faqat suv o'sha kichik bolaning, bo'lib shu o'g'il bolaninki sudikini azroq sudikdagi yagisi tegiblam ketgan bo'lsa bu pokiz. Ba'zi rivoyatlarda o suvni bunda chachirtish yoki changallab ship qilib suvning to'piga suv urishnimi durust deb qaragan, yo'lliq deb qaragan. Bu rivoyatniki yana bir shakli undaqda. Ammo bir qism mazhablarda, masalan, Hanifi mazhabiga o'xshash bir qism mazhablarda va Maliki mazhablarda kichik bolalar va qiz bolalar o'g'ilning sudiga o'xshash, buna o'xshash muomala qilamiz, bu juymiz. Balki suvni chochdi yoki agashdi degan gap, bundan maqsad o yug'anni ko'rsatgan deb bular bu lug'atni ta'vil qilib ilib mangan. Lekin hadisdagi ko'rinayotgan avval nayt aniq, chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki qo'sqiga navrisi Hasan yoki Husayn ikkisidan birisi siyib qo'ygan ekanda, payg'ambarimiz qo'yib qo'yinglar, bo'ldi uni ilib etmanglar, siyib olsin deb shunaq degan.
Balı siyip bo'lgandan so'ng tepsiga suv quyib etgan. Demak, mushu xilma-xil rivoyatlar ichida kelgan mushadiki lug'atni, nazh degan lug'atni ba'zilar bundan yuvish ma'nosini tushungan bo'lsa, cho'qim yuvimiz bo'lmaydi deb qaragan. Bundan shu asli mohiyatini lug'atniki asli mohiyati nima? Bu faqat suv chachirtish yoki suv sipab, suv quyitish deb qaragan bo'lsa, faqat uni siqmasaqmi, tepsiga suv quyib olsak kifoya deb qaragan. Buningki rojih masala, kuchli masala. Rasulullah'ın qilmishi dalilli ko'rinib turibdi. Shu, ya'ni u bo'lsa, ya'ni kichik bolani o'g'avalniki sudiga suv quyib olsakdan bo'ladi. Sharti 2 yoshdan tuvan bo'lish kerak, Bu hadisda yana Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning go'zal axloqlaridan biri, kichik bola bo'lgan Payg'ambarimizning ayt muloyim. Sizga vaqtida "Voy" deb mandalik qo'rqitib etmay, indiki buni chiroyli qo'yib sudikini siyib beka olgandan so'ng uni suv quyib etadi. Bu yani kichik bola qanday muomala qilish haqida bir o'rnaklik hadis ma'vi. Endi 223-numurlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Abdullah ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi dedi. Bayatın tanesi diyen kişi şu. Bu kişi dedi bizga Malik ibn Shahab'din. Muhammed ibn Muslim ibn Shahab Zuhri. Bu kişi Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utba'din. Bu kişi Ummu Qays bint Mihsan degan ayoldan rivayet qiladi bu hadisni. Bu hadisdagi raviylarning hammasini tarjimali o'tgan bo'lsa-mu, ammo bu hadisni rivayet qilgan sahoba Ummu Qays bint Mihsan degan ayolniki tarjimali o'tmagan. Bu ulug' buyuk sahoba. Mekke'de burunla Müslüman bo'lgan, Peygamber sallallahu alayhi vasallamga bayat qilib, Madinaga hijrat qilgan, ya'ni muhojir sahoba deyishga bo'ldi bu. Bu Peygamber sallallahu alayhi vasallamdan hisobsiz, azobsiz jannatga kiradigan kishilar haqida Rasululloh so'z qilganda, "Menga bir duo qilib qo'ysa, men shulardan bo'lay" degan bir sahoba bor. Ukashat bin Muhsin degan. Shu kishiniki singlisi bo'ladi yoki ochisi, ya'ni bir hamshirasi, bir tuqquni bo'ladi. Bu ayolniki töhfelerin ayeti zor cümleden 24 tane hadisine rivayet kılıp ümmetke ilmi cihetten bu töhfini kaldırıp ketken. Hem de bu ayal özüne bir balı soğulğa vaxtıda bir küçük bir balını ilip Resulullah'ın huzuruna ekepken de bu bal tamak mı yemigen bala, yani süt imivatkan bala da. Cenab-ı Resulullah bu balını özünün mübarek kuşkuda ottağı kuzganlığı için Resulullah'ın kiyimik siyip koyaptı. Şunu olan Peygamberimiz su akılınlar deb su ekkeldirip bu suni şu sigaya çiçip etken kiyimni jumağan degan. Yani bu ayet bu mezmunni rivayet kılvadı. Burunqi sahabalarniki odatida mesela ularning bir ballar tug'ilgan bo'lsa, Resulullahning bir muborak ig'zi bilan ig'izlantirib bersin deb Payg'ambarimizniki huzuriga masjidga ekiladi. Rasululloh ham bola kelgandan keyin ota-onaniki bir ko'ngli xursand bo'ladi-da, ota-onaga bo'lgan va bolaga bo'lgan nayet mulayim, nayet illiq bir ahlak bilan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem balını ilip, kuşaklarda ottağızıp, ödürek xoğun bolsa çaynap, onu eğizlandırıp koyap, yak bo'lmasa yangi tug'ilgandiki ona bir dua qilib yo'lga salatdi. Demek bu ishki hadisdan bizga ko'ringan nuqta, o'g'il bola tamoq yemagan, yani 2 yoshdan tuvan bolalar siyib qo'ygan bo'lsa, buning sudikiga bir suv chachirtib etgan bo'lsa yoki suvni shipashlab urib etgan bo'lsak ham, bundan o yoki biz najosat deb o'ylagan narsa undan siqilib yoki eqib tushib ketmagan bo'lsa-mu, yani bu pokiz bo'ldi demakchi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhi Sahih Buxari namlı kitabıda bugünkü babda ört durup ve o'ltirib turib kishi tarat qilishninki hukmi haqida to'xtalyapti. Endi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'ziniki hayotida sahobalarga xilma-xil adab axloqlarni qoldirmay o'tib o'tganda, najosatdan qanday saqlanish, masalan, yiroqqa berib u birnida ko'rinmaydigan tarafda masalan tarat qilish. Undan boshqa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ishlatgan masalan tozliq buyumlardan tortib, qanday ishlatishdan tortib hamma mazmunni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi. Inchiqlik bilan adab qoidalarini sahobalarga o'rgatgan. Chunki arablar ayni vaqtida
Bundaq işlərə bək köngül bulup bulanmaydı bulapmı. Tazlıq işlərdə nəyətdə tövən eyni vaxtlık ərəblər. Şuna Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm bu cəhətdə bulanı bəkrək köngül bilişkə, yetəkçilik qilishqa bulanı bir ülgü buluşqa ündügən. Demismi həmimizin ülgüsü bolğan bularkin. Biz hadisin özü bilan kirib ketayli. Şu vaqtda biz babniki aniq konkret mazmunini texmi biz inchki bilaleymiz. Bu 224 numaralı hadisdə İmam Buxari rahmetullahi aleyh bizə Adem hadisi sözləb bəgən idi deydi. Bu kişi İmam Buxari'nin sözlərindən Adem ibn Əbi İyas başda ötken şəncilik raviladın. Bu kişi deydi bizə Şu'bə hadisi sözləb bəgən idi deydi. Şu'bə ibn Həccac. Bu kişi deydi Əməşdin. Süleyman ibn Mihran degen kişi şu Əməş degen laqımı. Bu kişi Ebi Vail'din. Ebi Vail degen büyük tabi'in. Şakîk-ül Kufi namıyla meşhur. Bu zat Huzeyfe'din. Huzeyfetül Yemani. En büyük sahabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki bütün sırlarını bildiğin sahibi sır, sahibi esrar namlık sahabe bu. Bu kişi deydi Peygamber aleyhissalatu vesselam bir türlük adamlarının ahlatxanasıga yani konu bilasini taşlaydigan bir yere kilip şu yerde örtürüplam sidide kichik tarat qildi. Ondan su eklanlab su ekkagandan keyin men suvni ekkeldim. Şu yerde tarat olgan edi deb shunaq deydi. Bu hadisga 5 raviniki tarjimada boshda burun hadislarda o'tgan. Endi bu hadisga bizga ko'rinayotgan nuqta nima deganda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki bir kavmning ahlatxonasiga deydi. Nemişqa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisga ko'ringan bo'yicha asli jiroq yerga berib tarat sundirish Peygamberimizniki odat etdi ve adab axloqi qoida yo'sun edi. Nemişqa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamlarniki ahlatxonasiga keliblam ko'ziga yaqin bo'lgan oraliqda mundaq qiladi degan vaqtida birinchidan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarat qistab ketgan bo'lishi mumkin deguchilar bo'lgan. Yana birisi chunki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shu oraliqda masjiddagi kishilarga yoki shu doirda Peygamberimiz kishilarga so'z qilib turayotgan ekan. Shu oraliqda tarat qistab ketib kichik tarat qilganda shunglashqa mana bak jiroq berib bulanmagan deb buni mundaq tushundirgan. Yani birisi Peygamber aleyhisselam bu vaqtda musulmonlarniki ishlari bilan mashg'ul edi. Shunglashqa bak yiroqlab ketsa bu yerdagi ko'zlagan nishonga yetkilolmaydi. Shunglashqa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shu yaqinlam oraliqda kichik tarat qilgan deb bunami degan. Endi bu hadisda o'rtirib siganligi ta'kidlanyapti. Ammo ko'pincha hadislarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'tirib turib siganligi ta'kidlangan. Hatta Ayşe radhiyallohu anha Peygamber aleyhissalatu vesselam o'ri turib siypaqmagan degan mazmunda hadis rivoyat qilgan. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki uydik holati. Ammo Peygamberimizning o'ri turib siygan holati bu sirtdiki ammi sorunda ammi hayatı düz berge eyvallah. Şunlaşkan ikisi bir-biriga bu yerda zid qilmaymiz bu hadislarni. Demek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'niki bu yerda o'rturib siyish meselesi Qazi Iyaz'danki deyişçe Peygamberimiz musulmonlarning ishlariga meşgul bo'lib meclis uzrab ketib suydik qistigan shuningda Peygamberimiz o'ziniki odat bo'yicha bak yiroqqa berib tarat qilinmagan shu ahlatxonaga keliblam o'rt suygan degan. Huzayf radhiyallohu anhu bu yerda xalqlardan to'sib bunday parda qilib turgan degan qarashni kuchlantirgan. Undaq bo'lgan vaqtida xili qiyin sharoitdimi, masalan, suydikni qistash, yig'ib saqlash toza yaxshi emas degan mazmun kelib chiqdi bundan hamda. Yana birisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki o'rtirib suyganligi. Yani o'rtirib suysangmi bo'ladi demakchi. Shunglashqa ulamolar o'rtirib suyish ba'zan makruh degan.
ba'zilar mubah kerak yo'q degan. Ammo Rasulullohning ko'p hayotida o'ltirib turib yegan. Endi miyadagi o'ltirib yeyishniki hukmi nima sababi? Balkim bu ya yumshoqdi, suyak chachrab ketadi yoki u axlat shundan bir Rasululloh saqlanish uchunmishda o'ltirib yegan edi. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Muhammed İbni İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalib bugünkü babda mundaqdaydi. Bir odamning o'ziniki do'stining uyida kichik taharet qilishi va tomni dalda qilishi haqida deb. Bu bab boshda biroz o'tdi bo'lgan. Shundaqdimi yana bu yerda qayta bir ta'kidlashda Imom Buxoriyninki bir o'ylagan tarafi bor. Bu 225 numaralı hadiste İmam Buxari rahmetullahi aleyh bizga Osman ibn Abi Shayba degan kishi hadis so'zlab bergan edi deb shunaqdaydi. Osman ibn Abi Shayba Abul Hasan nomi bilan mashhur. O'zi Kufining nihoyatda donglik mufassir, muhaddislardan. O'zining nihoyatda zo'r kitoblari bor, jiq kitoblari bor. Bu kishi Hijriya 160-yillardan keyin tug'ilgan. Bu zot o'zi nihoyatda ko'p hadis rivoyat qilgan İmam Buxorining ustozlaridan. Mesela Abdullah ibn Mubarak vaki deymiz. Mushta kishilar bu odamniki ustoz bu. Sufyan ibn Uyayna mesela Jarir ibn Abdulhamid qatorli kishilar. Bu kishi ham İmam Buxoriy, İmam Muslimning ustozi bo'ldi. Shunlashqa İmam Buxoriy ile İmam Muslim rahmetullahi aleyh bu kishining hadislarini dalil sifatida qabul qilib o'zining kitoblarida bayon qilib chiqargan. Hatta İmam Abu Davud, Muhammad ibn Majah qatorli kishilarning ustozi bo'ldi deb qayd qilingan. Ulamolarning bu kishiga bergan bahosida İmam Ahmed ibn Hanbaldan bu kishi haqida so'ralgan. Hamda hadis rivoyat qilgankan, bu hadis rivoyatida ayni vaqtda sanad rivoyat qilgan vaqtida cho'qim bir odamning xarakter mijozi qilmishini surishti qildigan ish. Hadis ilmida hadis rivoyat qilgan sanad babida İmam Ahmed ibn Hanbal nayet yaxshi gaplarni qilib bu odam to'g'riliq. Bu odamni men faqat yaxshi deb bilaman deb shundoq degan. Hatto Yahya ibn Ma'in shenjilik, omonatdor odam deb sifatlagan. Hatto bu nayet puxta deb bundoq ma'lumotlar berilgan. Faqat bu odamningki Jariru Zabin ismli bir odamdan munkar bir ishga hadisni rivoyat qilib qolg'ach qilam. Bu odamni sal İmam Ahmed ibn Hanbal ochiqlagan, g'azablagan. Mushuklar bir katta ishlaydigan odam turib, bu munkar hadisni nimishqa rivoyat qiladi degan. O'zi nihoyat ishonchlik bo'lishlar bir nihoyat xushchaqchaq odam ekanda. Bu tarafini Alloh kechirsin degan. Nimishqa hatto shu Qur'onni o'qib, Qur'onni varaqlab tutib, nihoyat o'yinchoqchaq hazillarni qilgan. Qo'yib ketdi. Ammo bu biz hozirgi demoqchi bo'lgan hadisni rivoyat qilganda bu odam Jarir degan kishidir. Bu Jarir degan ustozni nihoyat bak yaxshi ko'rish kerak. Bu odam bir qitim mundaq deb qolibdi. Bu Isoq ibn Ravi qachon o'ladi? Isoq ibn Ravi İmam Buxoriyning ustozi bo'ldi bo'lmasa. Sahih Buxoriyning yezilishi turtki bo'lgan sababkorlarning biri. Ve sendek bir adam müştak gapni damoda bir so'rabdi-da bu odamdan. Degandan qo'y. O'lib ketsa Jarir ibn Abdulhamid menga o'ng'ich qolatdi degan. Ammo lekin Isoq o'lib ketib 5 oydan keyin bu odam o'lib ketgan. Demak bu yerda ustozni tanishish, ustozni monofol qilib bilish bularda oshing ilmi butun manqosida men o'rgansam, egallasam bo'ladi. Deb bu ilmi bo'lgan tashnalikdan shunaq bir gaplarni deb sog'an. Endi bu Osman ibn Abi Shayba deydi bizga Jarir hadis so'zlab bergan edi. Mana talashqa ustozi shu. Jarir ibn Abdulhamid. Bu kishi Mansur'din. Mansur Abu Vail'din, Abu Vail Huzayf'din rivoyat qilyapti. Asosan bu raviylar ko'pincha o'tgan. Mansur deganimiz Mansur ibn Mu'tamir degan kishi shu. Abu Vail degan Shaqiq degan kishi shu boshda o'tgan. Huzayfa payg'ambarimizniki
en büyük sahabelerden Peygamberimizin fakat istihbarat işlerine ait mesul sahabe, sahibi sır dep namı var. Bu kişi de rivayet kılmadı. Bu kişi dedi men üzemni köydüm dedi. Men ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem biz Peygamber aleyhissalatu vesselam bilen men birge ketip atkan deydi. Bu yani ben üzümni gördüm degan gap bu cümleni tekimin ayeti güçlendiriş boz gerek. Çünkü bir yerde üzemni ve men dep bir yerde hem faillik iyilik ve şunakla mefulun bi kelimesi ikisi tam bir yerde birlen mevcut da. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir kişilerinki bir tamam aqıstiki kişilerinin bir ahlatxonasiga kelib qoldi da Rasululloh sizlardan bir olamış o'rnidan turgandek turiblam kichik tarat qilib etdi, ya'ni siyib etdi. Ve Rasulullah'ninki yan tarafigarak o'tdim, men yiroqroq turdim deydi. Peygamberimiz bana işaret kıldı. Çünkü tarat qilayotgan vaqtda gap qis bo'lmaydi. Shu Peygamberimiz işaret kıldı da. Maka degandek. Resulullah'ın qishig'i keldim. Resulullah'ın şu qadimi, ya'ni keyni tarafida turdim da taratdim bika bo'lgan qadar shu yerda turib turdim dedi. Bu nima deganda tapandan tüy kelib turgani. Yani Resulullah'ni daldiq qilyotdi. To'siyotdi kishilar ko'rib qolmasin deb. Emniyette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adam yok yerga birib, yiroq yerga birib tarat qiladi. Bu yerda imkoniyat bo'lmadi. Biz bosh hadisda deganga o'xshash Qozi Iyozniki deyishcha Rasulullahning kichik tartib bak qislab ketgan, bak yiroqlab ketsa ziyonlanish ehtimoli bor. Shunga Rasululloh tezlab odamga yaqin orliqdilam o'rtirib bo'lsin suyayotgan deydi. Chunki suyukni bak yig'ilish, qista va bu suyuk tutilish bu ziyonliq bu badanga. Bu hadisda mana o'rtirib suysimi bo'ladi degan tushuncha kelib chiqyapti. Hamda o'tirib turib suyishninki afzalligi haqida biz bir necha mazmunlarni boshda bir sinib o'tdik. Peygamberimizningki bunda o'tirib turib suygan tarafimi bor, o'rtirib suygan taraflarimi bor. Şunlaşqa bir qism ulamolar bunu durust deb qaragan. Mesela Şami degan ulamo. Ammo Anvar Shah Kashmiri deydi. Bizning bugungi bu zamonimizda bu o'rtirib siyishga imkon bor chek qo'yish kerak. Bunun xotim berish kerak. Chunki bu ahli saliblarningki qilmishlaridan ahli saliblar shu o'rtirib siydigan bir ularningki bir turmush odati bu. Hiç bo'lmadiganda bu makruhlik darajasiga tushib ketmesi kerak deb qaragan. Ya'ni ahli saliblarga xristianlar qarshi bir odat yetildirish kerak deydi bu yerda. Chunki Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu o'rtirib siganligini Rasululloh o'zirlik deb qaragan. Chunki Rasulullah'niki bu shu tizda og'riq bati degan. Bu hadisda zaifroq bo'lsa-mu, bu og'riqlik ehtimoli yiroq emas deb qaragan. Şunlaşqa İmam Şafii rahmetullahi aleyh Araplar o'rtirib siyishniki sababi Araplarniki. Bu bir bel og'riq bor ekanda, bu shu badanda shu bel og'riqini shundoq saqaytir ekan. Yoki şunlaşqa bu bel og'riqini davolash asosida o'rtirib siydigan avvallarni mavjud deyilgan. Demak, Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu yerda o'rtirib siyganlikni asosan ulamolar buni bir sebep gösterişki tirişkan bu cihette. Ve sallallahu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalayotgan. Bugünkü bu babımızın şu taharet münasebetlik. Bu babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh baştaki babni tekrarlab kelyapti. Buniki ma'lum bir sebebi bo'lsa kerak. Ya'ni boshqalarning axlatxonasiga siysa qandaq bo'ladi deb. Ya'ni bu demakchi bo'lgani bu babdan chiqib turibdiki, boshqa kishilarning axlat o'risi yoki axlatxonasiga iznisiz, boshqalarning ruxsat olmay, men siyasam bo'lamdi debku.
Şununla okşagandek mesela ruhsat almay sisi bolamdı bulmamdı demek. Bundaq yerler mesela başkalarının oburnesiga mesela ammy sorularga mesela özün bağ vakızadek yap koygan. Bu yerde ruhsat sormayla bizni sormayla sise ya tarat qilsa bu boludu deganligi chiqib turadi bu yerda. Çünkü örf adetde bundaq meseleler bek bir sürüş chiqib ketadigan muhim bir meselelerden emas. Bu 226 numaralı hadis İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Muhammed ibn Ara hadis sözlep bergen idi deydi. Bu İmam Bukhari'nin büyük ustazlarından tercümal başta ötken. Bu zat dedi bizge Şu'be ibn Haccac degan kishi hadis sözlep bergen idi dedi. Bu kishi Mansur'dan. Mansur Abi Vail'dan. Abi Vail shaqiqdan bilan o'tdi. Bu kishi shundaq dedi. Abu Musa al-Ash'ari bu Abdullah ibn Qays namıyla meşhur boğan büyük sahabe Hicriye'nin 7. yılı özünki kavmini başlap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'deki o huzurga kelip Müslüman bulup beyat kılgan nayet zeki, zerek büyük sahablarınki biri. Bu adam süydük meselesi de nayet katlık yol tutkanken de hatta bazı rivayetler deyişçe süydük şaşırıp ketmirsin dep bir botulka siyat diken bu adam. Küçük tarat kılat diken. Şu derecede bek ehemmiyet bir diken de. Bu adam şundak dikenken hem Beni İsrail kavmi yani Yahudiler ularının kemiğe süydük tekip kesse mesela onu kesivit etti depti. Bu yerdeki kesivit etti diye ibaretli bazı ibaretlerde terisini kesetti diye qaralgan. Bir kısım ulamalar yo'q, bu yerdagi teri kesdi degan gap vaqtida hamda uchisak kiyib teri kiyimni kesetdi degan bo'ladi deb qaragan bo'lsa, bir kısım ulamalar qiyomatda o'ziniki mush terisini qochida kesib o'ltirdi. Ashta azoblanadi deb qaragan. Qolgan vallohu a'lam. Huzeyf radıyallahu anhu şundaq deydi. Kaşket. Bundaq qilmasin bo'libdi ekan. Bundaq bir chekdan ashuratmis bo'libdi ekan deydi. Uni botulqa siyib, bundaq tujulab ketishidan hojati yo'q deya. Payg'ambar alayhisolatu vasallam bir turkum kishilarning axlatxonasiga kelib, uri turib siyib kishi taraf qilavergan emasmi deb shundaq degan. Lekin İmam Qurtubi rahmetullahi aleyh bu yerdeki terisini kesip etti degan gap ular aynı vaqtida kiygan şu teri maqsad degan. Çünkü bu vaqtida hozirgidek mesela raqchilik nayt zo'r taraqqiy qilgan emas. Raq tapmaq tez, hem bak nayt qimmat. Shunlashqa o'zinki o'tgan uloqlarningki kiyim terilarini kiyim qilib, jo'q qilib kiyib oladi burunqilar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh'nin Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebet mezmunlardan kanlı kandak jüyüş meselesi hakkındaki babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh toxtuluvatıdı. Yani demek bu kanlı kandan jüymez degan mesele bu yerdeki asaslık bugünkü nokta mı şu hayz qini yani ayollarniki şu aylık adet qini maksat kılınan. Demek bu necis deganlik bo'ladi da. Bu 227 numaralı hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Muhammed ibn Musanna hadis sözlep bergen idi deb shundaq deydi. Bu kishi deydi bizge Yahya hadis sözlep bergen Hişam'dan deydi. Yani bu Muhammed Yahya, Hişam qatarlıqlarning tarjimalı başta o'tgan. Yahya ibn Said al-Qattan deymiz. Hişam desek Hişam ibn Urvat ibn Zubayr degan kishi. Ve bu adam deydi bana Fatime Esma'dan hadis sözlep bergen idi deydi. Bana deganlikdan Fatime bir yerda o'zing ayoli hem bu hadisin sözlep bergen ustoz bo'ladi. Bu Munzir ibn Zubayr degan kishiniki qizi bo'ladi.
Bu xonim bu hadisni o'zining cho'ng onasi Asma bint Abu Bakr Siddiq zatun nitaqayn ikki balvoqliq ayol deb nom olgan bu ayoldan rivoyat qilyapti. Endi bu Asma xonim deydi, bir ayol payg'ambar alayhisolatu vasallamning huzuri muborak kelib dediki, bizning birimiz shu hayz ko'rib bu hayzlar kiyimga o'tib ketadigan darajada mushta holatlar bor. Bunu qanday qiladi dedi. Demak, shu odat qini kiyimiga o'tib ketgan bo'lsa, buni qanday tozalaydi degan bo'ladi. Degandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uni uvlaydi dedi. Chunki qon degan yuqqandan keyin birdan tursa qotidi u. Uni uvlaydi dedi, tahottu degan. Anda uning to'pisiga suv quyib, suv bilan uni taxmi bakrak uvlaydi. Bu yerda ikki xil iborat keltirilgan. Bu yerda tahottu degani tirnoq bilan quruq holida ulab aynan ko'ringan holatini yo'qotish. Taqrusu bo'lsa suv bilan uni qirib ulab yuvish. Uning keyindan vatanzahuhu dedi. Andın onu yuydu, un kiyimde namaz o'qiyverdi dedi. Demak, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayol kishiniki odat qilib choplashib qolgan mushta kiyimni qanday yuyish masalasini tafsiliy bayon qilyapti. Bu tanzahu iboratni bir qism ulamolar bu suv to'piga suv chichibdi deb qaragan. Bu nayt ojiz. Buni ojiz deb qaragan ko'p ulamolar. İmam Qurtubiydek ulamolar yo'q. Bu shu suvni to'pisiga mundalam chichib degan gap tanzahu degan iborat. Buni shu qo'lda ulab yug'an ekan, shu yug'ani bildirdi. Uning keyindan ham suv chichibtish degan ma'noni bildirdi degan. Ki İmam Xattobiy rahmatullohi alayhi yo'q. Bu ondan yudi degan gap degan. Ibn Hajar Asqaloniy nima shu Xattobiyning gapini kuchlantirgan bu jihatda. Bu tanzahu degan iboratning shu arablarning asli lug'atda ishlatgan ma'nosi bilan iste'mol ma'nosi orasida ixtilof bo'lib qolib, bu ixtilofning natijasida andin mavo qanday yuvish masalasiga ta'sir ko'rsatgan. Hanifiy mazhabda bu mutlaq buni yuvishni maqsad qiladi. Nazh degan iboratni. Ammo bir qism Shofiy mazhabining ulamolari bu suv chachirtish deb qaraydi. Ishkili ma'no bir-biridan yaroq emas har holda. Ammo Imom Ayni rahmatullohi alayhi bu yerga rash nazh degan iboratni bunda suv chachirtish. Chunki uning oldida ulab bo'ldi, yuvib bo'ldi. Uni keyin faqat shaq qilmaslik uchun undan bu yerda suv chachirtish deb qaragan. Eng muhim masala asosan shu nijosatning aşağıda yo'q bo'ldimi, bo'lmadimi deganga nisbatan ko'ngilda qanoat hosil bo'lgani muhim bo'lishi kerak bu yerda. Bu hadisdan elingan nurg'un mazmunlar bor. Bir qism ulamolar bu hadisga qarab har qanday nijosatni faqat suv bilan tozalangan bo'ldi deb qaragan. Ammo chunki Hanifiy mazhabda masalan har qanday suyuqlik narsa bilan nijosatni tozalangan bo'ldi degan. Endi suvning tozalaydiganligida shak yo'q. Masalan suyuq vaqtlarda masalan meva suvi, masalan mantang deymiz. Shu ashta narsalar bilan tozalasimi, yuvsimi bo'ladi degan qarash Hanifiy mazhabda e'tibor qilingan. Ammo hadis qarab ko'p sonlik ulamolar yo'q, faqat suvlallam deb qaragan. Shu hadis hamda shu ixtilofning kelib chiqishiga sabab bo'lgan. Yana birsi hamda nijosatni tozalagan vaqtida 3 qatim, 4 qatim deydigan son cheklimasi yo'q. Hadisniki hukmidan maqsad aşağıdaki nijosat zati yo'qolmadimi shu maqsad qilingan. Hamda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh 228 numaralı hadisda bizga Muhammad hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Muhammad ibn Salam ismi bilan mashhur bo'lgan, boshda o'tib bo'lgan bu kishi. Imom Buxoriyning Mavra an-Nahdagi kat ustozlari, Baykantlik odam. Bu zat deydi bizga Abu Muaviya hadis so'zlab bergan edi deydi. Abu Muaviya az-Zarir nomi bilan mashhur bo'lgan o'zi ama odam. Bu nayet dangliq endi davrdagi muhaddis, tarjimal boshda o'tib bo'lgan. Bu odamga qarata ulamolar xilma-xil baholarni bergan. Ammo hadisda nayet ishonchlik, puxta bu yetilgan bo'lsa-mu, ammo ulamolar tarafidan bu odamning murji'i degan sifat berilgan. Bir qismlari undaq emas deyilgan bo'lsa-mu, asosan bir qismi bu murji'i
yani aqidasida murjilik sifat bor deb tanqidlangan. Bu kishi deydi bizga Hisham ibn Urva dadasidan, yani Urva ibn Zubayrdan. Bu kishi Ayşe radhiyallohu anhadan. Ayşe payg'ambarimizning ayoli. Yani bu oyog'idagilar bir jamoat odamlari hadisni rivoyat qilyapti. Bu animiz deydi Fatima bint Abi Hubaysh degan ayol payg'ambar alayhisolatu vassalamning huzur muborakiga kelib mundaq dedi. Bu ayol o'zi Qurayshlarning shu Bani Asad jamoatidan bo'lgan büyük bir sahabe ayol bu. Bu mübarek ayol depti ki ya Resulallah men şu köp hayz muddetidan keyin to'liq qon kildigan bir xonliq ayol men. Pakiz bo'lanmayman ve pakiz bo'lanmaydigini yani davomli qon chiqib turdi demoqchida. Namoz o'qimay qilsam bo'lamdi deb savol so'rabdi-da. Payg'ambar alayhisolatu vasallam javob berib mundaq debdi. Yo'q. Bu hayz qini emas, bu tomoning qini. Chunki hayz qini degan shu balyatquning cho'nqur yerdan saqib keladi, sirg'ib keladi. Bu tomoning qini hamda ya bu yolloq boshqa vakiza taraflardan keldi. Hatta ba'zi rivoyatlarda shaytondan deb bunday qaragan. U hayz emas debdi. Agar hayzingiz kelsa namoz tark eting. Namoz o'qimang. Yani ayol kishining shu oyda ma'lum muddat o'zing odat ko'rdigan vaqtida, ba'da har oyda o'z biludi masalan. Mushu paytlarda, hayzingizning vaqti kelgan paytlarda namozni o'qimang. Hayzingizning hayz muddati tugagan zaman, yo'qolgan zaman qonni yutib namoz o'qiyvering dedi. O adam deydi yani Hisham, dadam mundaq degan edi deydi. Andın her namazga taharat iling dedi. Aşı vaqt kelganga qadar her namazga taharat iling dedi. Bundaq demoqchi bo'lgani namozningki vaqti kelgan vaqt zaman, mesela peşimdan vaqti taharat ilib shu peşimni o'qiydi-da. Peşimdan keyingi nafil namozlarni o'qisa bo'ldi. Bu taharat qachon sunudi deganda kuchli qarashda ikkinchi namozning vaqti, yani asrning vaqti kirganiga qadar bu taharat sunudi. Bundaqlik davomli xun kelib turgan ayolniki. Mush hadis qarta hamda Shafiy mazhablar, Hanifi mazhabda ixtilof bo'lgan. Shafiy mazhabdagilar shu har namozga taharat oladi, faqat shu namozla o'qiy oladi. Shu namozdan boshqa namoz o'qiy olmaydi deb qaragan. Hanifi mazhabdagilar yo'q. Shu vaqt o'lcham bu yerda. Yani peşimdan vaqti kirganda taharat oladi, shu peşimning vaqti chiqayotganga qadar taharat buzilmaydi degan. Shafiy mazhab yo'q. Namozni o'qidimi, namoz o'qigandan keyin ham xolos buniki taharat bo'lmaydi deb qaragan. Buningda Hanifi mazhabning dalili aqli va naqli jihatdan biroz kuchliroq. U bo'lsa-mu bu yerdagi taharat vaqtni o'lchab qo'ygan, namozning o'zini o'lchab qilmagan. Dersimiz bugun shaychi bo'lg'ay va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharetlik münasebetlik mezmunlar hakkında to'xtalayotgan edik. Bugün mü yana şu konu mezmun. Bugünkü babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi mundaq deydi. Menini yuyitish ve onu qo'lida qirivtish ve şundaqla ayollardan tekkan yo'llik mesela narsalarda bundan narsalarni yutish haqida dedi. Ondaqda biz şu babninki konkret İmam Bukhari rahmetullahi aleyh demekçi bo'lgan bu mezmunniki mahiyetini, tafsilotini biz hadisniki o'zdan ko'raylik. İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizga abdan hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu kishi İmam Bukharining ustozlaridan bosh tarjimali o'tgan Kitabul Vahida. Bu kishi dedi bizga Abdullah ibn Mubarak hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishi dedi bizga Amr ibn Maymun el-Jazari hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu adamni nimishqi Jazari deymizga vaqtda bularmış Iroq bilan Suriyaning orliqdagi shu Iroq diyorlaridagi jaziraga tushganda Furat bilan Dajlar yorsidagi joyga shu joylashgan. Shunga buni Jazari deydi. Bu kishi Maymun ibn Mihron degan büyük bir ulamoning dadisi bo'ladi bu kishi.
Yo'q, Amr Maymun ibn Mihron degan büyük ulamoning balasi bo'ldi. Olmuş qopti. Demek bu katta bir ulamoning, bir faqihning, bir muhaddisning balasi. Endi bu adam Süleyman ibn Yasar degan kishidan hadis rivoyat qiladi. Süleyman ibn Yasar tabiin. Ayşe anamızınki azat kerdisi, keyin ko'p xizmatini qilgan. Madinaning dangliq abidi, Madinaning faqihisi, hujjat tipidagi büyük ulamolar sanıladi. 107-yilda o'lib ketgan. Demek Ayşe anamızning shogirdi deyishki bo'ldi. Bu kishi Ayşe anamızdan rivoyat qilyapti. Ayşe anamız meşhur deb qayt deyishning ayeti yo'q. Bu ayol deydi, men payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki kiyimidan janobetni yuvib qo'yatdim deydi. Rasululloh namozga chiqaveradi-yu, kiyimida suvning, yo'lning izlari bor. Ne malati chiqaveradi namozga deb shunaq deydi. Bu yerda janobet deb oldi. Bu janobetning o'zi yug'ilmaydi. O bir yo'shurun bir narsa-da, masalan, janobet degan. Demakchi bo'lg'ini bu janobetning izlari, janobet sodir qilgan, junub bo'lishga sababchi bo'lgan shu sabablarni, ya'ni shu masalan meni deymiz, bu narsalarni yuvib qo'yatdim demakchi. Demak, natija orqali sebep degan bir ma'noni bermoqchi. Janobet bir natija. Meni janobet bo'lishga sabab bo'lgan bir omil. Demak, İmam Ayşe anamız natija orqali bizga shu sabab ma'noni bildiryapti. Bu kimdiki menini yuvish masalasidan aytdi xilma-xil o'xshamagan fikrlar bo'lgan, bularni to'rt mazhablar orasida. Buning ichidan aytdi bek kuchliroq qarash, meni agar badanga mush kiyimga tekkan vaqtida kiyimgamda yo'l bo'lsa, masalan, ko'rgan vaqtimizda buni yuvitimiz. Agar bu qurib bo'lgan bo'lsa, uni o'livetsakmi kifoya. Shuningdek İmam Şafii, İmam Ahmad, ya'ni hadis ulamolarining nazarida bu yer yuvitish masalasi vojib emas, mustahab. Agar qurgan bo'lsa, buni quruq manini qo'limizda tatlasak bu tozlanadi, pokiz bo'ladi deb qaragan. Ammo lekin İmam Ebu Hanife'nin nazarida meni yo'l bo'lsa yuvish cho'qim vojib. Agar quruq bo'lsa, buni qo'limizda tatlasak bu yetarli deb qaragan. Ammo lekin İmam al-Ayni rahmatullohi alayh o'zining Umdatul Qari kitobida, Buxoriyning sharhisida Hanifi mazhabini bakrak kuchlantirib qaragan. Bu hadisda xilma-xil mazmunlarni so'zgil bo'ldi. Yani bir hem de ayol kişiniki özünki eriga hizmet kılışı, buna ayeti güzel ahlak, muamele, araylık münasebetki bir xil muhabbet, ihtiramni güçlendirdiğin bir meselelerninki biri. Yani biri kim kuruştun burunlam namazı çıksa bu yani eyiplik şey emas, bir numus kıldığın, hicil olduğun bunlar bir evvel emas. Dige uçurnumu bizgi beğenmekçi. Hem de 230. numaralı hadiste mesela bu hadis mi yukarı hadisini toluqlaydigan bir-biriga ait bağlıq bu hadis İmam Buxari rahmetullahi alayh bizga Qutayba hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu Qutayba ibn Said degan kishi bo'lib, bu kishining tarjimali As-salam minal islam degan bir bobda tarjimali o'tgan. Bu kishi edi bizga Yazid hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Bu Yazid degan kishiniki dadasining ismida ba'zilar masalan dadasining ismi Harun degan, ba'zilar Zuray degan, yani Yazid ibn Zuray yoki Yazid ibn Harun. Yani ba'zilar Yazid ibn Harun, ba'zilar Yazid ibn Zuray deb xilma-xil qarashlar bo'lgan, lekin Yazid ismli ekanligida amalan bir ittifoq. Bu da Meli Yazid ibn Harun, Meli Yazid ibn Zuray bo'lsin. İkilisi hem de öz devrdeki işlencilik nayeti katta büyük. Hadis rivayet kıldığı büyük ravilardan. Bu adam deydi hem de bizge Amr hadis sözlep bergen edi deydi. Bayatın Amr ibn Maymun degan kişi. Bu kişi Süleyman'dın. Süleyman ibn Yasar şu. Bu adam deydi men Ayşe'nin mundaq deganligini anlagan edim deydi. Endi bu hadis bir senetler rivayet kılınıp ikinci senetke ötep ketdi.
İmam Buxoriy yana deydi. Bizga Musaddad hadis so'zlab bergan edi deb. Musaddad ibn Musarhat degan İmam Buxoriyning an katta ustozlaridan. Bu kishi deydi bizga Abdulvahid hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Abdulvahid degan kishi kelsak, Hijriya 176-yilda o'lib ketgan. Nayt katta muhaddislardan sanaladi. İsmi Abdulvahid ibn Ziyad Abu Bashar yoki Abu Ubaydatul Abdi nomi bilan mashhur. Nayt ishonchli hadis raviylaridan. Nayt ko'p kishilardan hadis rivoyat qilgan. Sulaymon al-A'mashga o'xshash masalan. Bu kishidami ko'p kishilar hadis rivoyat qilgan. Qutaybat ibn Said deymiz. Ondan boshqa nurg'un kishilar. Demak bu kishi nayt ishonchli, chataq yo'q, kerak yo'q degandek nayt yaxshi baholarga erishgan buyuklarniki biri. Bu Abdulvahid degan kishi bizga Amr ibn Maymun hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Sulaymon ibn Yasardan, bu kishi deydi men Oyshadan so'rgan edim. Kiyimga tegib ketgan menini qanday qilamiz deb so'rdim demoqchida. Bu onamiz dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning kiyimidagi menini men yuvib qo'yatdim. Ondan namozga shu peti chiqaveradi, kiyimida suvning izi bor, yo'l peti chiqatdi dedi. Demak bu hadis Oysha onamizdan rivoyat qilingan bir necha yo'llardan boshqa raviylar rivoyat qilgan. Onun ustiga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamniki uyi masjidga choplaqliq. O yerdan chiqdi, shu bir qadamni oldilam masjidga chiqdi. O masalan 1 kilometr yo 5 kilometr oraliq jiroq emas. Chiqaversa kiyim mayli bir qurib qolar, bu yo'lda bog'chilik shamoldab qolar deydigan bunda bir fursatli yo'q. Demak bu diniy masalalarda, durust masalalarda unda xijil bo'ladigan, nomus qiladigan, haq nima deb qolar deb yashashning hojati yo'q demakchi. Agar bizning kiyimimizda bundaroq bir yo'llik izolab qolsa, balki namozga chiqmasligimiz mumkin. Haq bu yo'lni ko'rib qolmasa, chechimning yo'lligini ko'rib qolmasa hatta deydigan. Demak sen Allah uchun, Xudo uchun, Xudoning rasuli uchun yashaydi ekansa, sen haqning nima deb qilishini ko'nglingga, xayolingga qat'iy keltirma. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebetlik mezmunlar hakkında toplulup bugün mundaqdaydı. Cünabetki münasebetlik meseleler hakkında toplulup mesela cünüp qilgan amillarni mesela ve onlardan başka nicasetlerini yuyup şu nicasetni yug'andiki iz yo'qolmagan bo'lsa qanday qiladi? Buni qanday bir taraf qiladi? Buning hukmi qanday bo'ladi? degan babni qo'yibdi. Biz buni aniqroq qilib aytgan vaqtida masalan shu ayollik jinsiy munosabatdagi masalan meniga o'xshaydigan boshqa shundoq ajratmalarni yug'gan vaqtida masalan kiyimga tegib ketish ehtimoli bo'ldi. Masalan, sudak tegib ketigan avvallar bo'ldi. Buni kiyimni yuymiz. Yuvgan vaqtida kiyimni yo'lli qilib qoladi. Iz qilib qoladi. Ya qon tegib ketganda qonni yuymiz. Qon yuvgan vaqtidagi jundining izi qilib qoladi. Bu qanday bo'ladi demakchi. İmam Buxoriyning maqsadi bu yerda buning hech qisi yo'q, zini yo'q, bo'laverdi demakchi. Izi o'tmagan taqdirdami masalan? Çünkü bu nicasetin izi emas. Nicaset yug'andagi suvning izi bo'ladi. Yuyilgan narsaning izi bo'ladi. 231 numaralı hadis bu. İmam Buxoriy rahmetullahi alayh bizga Musa ibn İsmail Minqari degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zat İmam Buxoriyning eng büyük ustozlaridan Abu Selmet Tabuzaki nomi bilan mashhur. Abu Ja'far al-Mansur'ninki zamonida tug'ilgan, ayni vaqtdagi nihoyat mashhur büyük hadis rivoyat qilgan büyük ravilardan. Bu kishi masalan Ayunul Xawarizm ismli bir tabiinda o'qigan. Uningdan boshqa bu odamniki o'qigan ustozlari nihoyat bir-biridan sarxil, masalan Abdullah ibn Mubarak o'xshash shogirdlarmi sarxil. Çünkü İmam Ebu Davud, İmam Buxoriy rahmetullahi alayh, Yahya ibn Ma'in qatorliq dаңliq muhaddislar
mush adamniki shagird bo'ladi. Hamda ulamolar baho bergan vaqtida buni ishonchlik, o'zini aytib puxta, hofiz, mazmut deydigan yaxshi baholarni bergan. Bir qism kishilar bu odam to'g'riliq yaqib baqqan yo'q, lekin o'zini aytar samimiy, rostchil odam bu. Ko'p hadis rivoyat qilgan. Hijriya 223-yili Basrada vafot bo'lib ketgan. Bu zot deydi bizga Abdulvahid hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu kishining tarjimali oldingi hadisi o'tdi. Bu deydi bizga Amr ibn Maymun hadis so'zlab bergan edi dedi. Amr ibn Maymun ibn Mihron ismlik dangliq muhaddisning o'g'li. Bu kishining tarjimalini boshda o'tgan. Bu kishi deydi men Sulaymon ibn Yasardan so'rgan edim deydi. Sulaymon ibn Yasar Ayşe'nin şagirdi. Bu Amr ibn Maymunning ustozi bo'ladi bu yerda. Bu odamda so'rgan masala tövendikçe. Junub bo'lib qolgan vaqtidagi nijosat yoki mani kiyimga tegib ketgan bo'lsa, masalan, qanday qilish kerak deb so'rg'apti-da bu odam. Chunki bu yerda nejis deyishimlik sabab bir qism ulamolar bular Hanifi mazhabdagilar manini nejis deb qaragan. Bir qism olimlar yo'q bu nejis emas deb qaragan. Buning tafsilotini fiqh kitoblarga murojaat qilsangiz bo'ldi. Bu odam deydi hamda Ayşe anamız shundoq degan dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın kiyimini tiyip qolgan şu manilarni yuyib qo'yatdim. Andın Peygamber aleyhisselam namazga chiqaveradi. Yuvgan iz suning dağları şu kiyimida bor holatda dedi. Yani yo'llik bitti chiqaveradi dedi. Hem de 232 numaralı hadiste, ikisi bir-biriga munosabatli hadis. Bizga Amr ibn Xolid degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh. Bu Amr ibn Xolid ismli nurg'un kishilar bor, lekin Mayadagi Amr ibn Xolid bo'lsa, Amr ibn Xolid ibn Farruh ibn Said nomi bilan mashhur bo'lgan, o'zi Tamim qabilasidan. Bu kishi Misrda yashagan, Misrni makon tutib yashagan. Balkim İmam Buxoriy rahmatullohi alayh Misrga borgan shu paytlarda Misrda o'qigan hadis anlagan ustozi bo'lsa kerak. Bu kishi 229-yilda o'lib ketgan. İmam Buxoriy bu kishidan bir qism hadislarni rivoyat qilib o'zining kitobiga qoldirib o'tgan. O'zini aytdi rostchil, ishonchlik, hujjat xarakterlik odam degandek yaxshi baholarga erishgan buyuk muhaddislardir. Hamda bu Amr ibn Xolidning ustozi Zuhayr degan kishi bu kishiga hadis so'zlab bergan ekan. Shuningdek bu odam deydi bizga Zuhayr hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Zuhayrning ismi Zuhayr ibn Muaviya ismi bilan mashhur. Bu adam Jazira, yani Orolninki muhaddisi. Orol deganimiz hozir Furat bilan Dajli daryo bo'ylaridagi Sham, Iroq zaminlari. Ta Diyarbakirgacha ketdi. Şu yerdeki dangliq muhaddis, nayt ko'p hadis rivoyat qilgan, hofiz, nayt puxta odam. Bu yerdagi puxta deganimiz bu hadis ilmidagi nayt yaxshi baho bu, bir xil atalg'uliq baho. Bu odam Hijriya 95-yili tug'ilgan, nurg'un ayni vaqtdagi katta muhaddislarda o'qigan bu odam. Bu kishi hamda yuqorqi raviyning, masalan, Amr ibn Xolidning va Abdullah ibn Mubarakning qatorliq shu ayni vaqtdagi dangliq muhaddislarning nemiz ustozi bo'ladi, masalan. Ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida o'zini aytib, puxta hofiz deyish bilan birga iroqliklar bu odamni o'zining tang tushlaridan bakrak, o'zining tang savodoshlari bo'ladi, masalan, savodoshlari muhaddislar bo'ladi-da. Bular qirgan vaqtda bu odamni hadis rivoyatidan aytib, mutqin, puxta, asosi yaxshi deb qaraydi ekan boshqalardan. O'zini aytib sunnatga eslatmaydigan muhaddislardan, buyuklardan. İmam Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh bu kishiga aytdi, boshqalar o'xshamaydigan bir sifat bilan baho beribdi. Bu odam rostchilikning koni edi degan. Rostchilik, samimiylikning koni edi, kan. Altın kanı o'xshashi. Demak bu kishi dangliq muhaddis bo'lish bilan birga ulamoning yaxshi ishonchlik degan bahosiga erishgan buyuk ustozlardir.
Endi bu adam deydi bizga Amr ibn Maymun ibn Mihran, Süleyman ibn Yasar'dan, Ayşe anamızdan hadis rivayet qilib bergan edi deydi. Ayşe anamız Peygamber aleyhissalatu vesselam'ның kiyimidan manilarni juyitadigan bo'lib o'zing deyishcha. Andın Peygamber aleyhisselam'ның kiyimida bir izlarni ko'rib qolatdim deb shunday deb bergan ekan. Demek bu Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki şu shaxsiy oilaviy turmushida tozalik masalalariga qarata qandaq yo'l tutganligi, qandaq bir taraf qilganligi haqidagi Peygamber sallallohu alayhi vasallamga munosabatlik biz o'rganish tegishli adab qoida usullardan bu. Hamda Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyhinki nazarida İmam Buxoriy rahmetullahi aleyh menini Hanefi mezhebinin göz qarşı boyunca nijaset deb qaragandek turdu deb qaragan. Yani şunun qaragan vaqtda bir qism ulamolar yani buni nijaset emas deb qaraydi deganlik chiqib turdi da. Hatta bu adam hamda o'zi nijaset deganni Enver Şah Keşmiri kuchlantirgan bu jihatda. Hatta bu adam biz şu nijaset narsalarni yuvishda biz bir necha xil o'lchamni qo'llangan. Her narsaning pok bo'lish, tozalanish mohiyati har xil bo'ladi deb qaragan. Masalan, suydikni, mazini yuvish orqali tozalaymiz. Ondan boshqa oldi keyni jinsiy a'zoni tozalagan vaqtida chamma ishlatish orqali tozalaymiz. Bu tozaliqdagi bir tür. Ondan o'takni masalan yağ sürtüş arqılıq nijaset içi kirib ketmaydigan narsalar var masalan teri, oyoq da. Buni yağ sürtüş arqılıq tozalanadi. Yağning pokizligi qurgan bo'lsa, bu pokiz bo'ladi. Quyoshda qurgan bo'lsa degan bo'ladi. Manini ulash arqılıq qurib qolgan manini. Demak, mushu ash narsalarga nisbatan shariatning nazarida poklash bo'ladi, tozalash bo'ladi. Belki bu Enver Şah Keşmiri'ninki bu meselesi, bu degan sözü nijasetninki aynı yani öz haleti yo'qolgan bo'lsa, yo'qolsalam bu pokiz bo'ladi degan qarashni kuchlantirish asosida yuvish uchun suv shart emas. Cho'qim har narsaning tozalanish shakli xilma-xil, har xil bo'ladi degan qarashni yoqlash orqali ma'nining nijosetlikni ifodalaydigan aqli dalilni o'tirib qo'ygan bo'lishi mumkin bu jihatda. Bu ishga hadisdagi muhim nuqta biz bugungi kunda deyishimiz nihoyatda to'g'ri, munosib holatda. Chunki Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning kiyimida shunday yo'llikni ko'rgandan keyin masalan o'zining yo'tlarida, masalan pochoqlarda masalan yo'tlikni ko'rsa, cho'qim qarg'a odam Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam cho'qim bir reallik munosabat o'tkazibdi ya degandek o'yda tabiiy kelishi mumkin. Tabiiy kelishi mumkin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu yerda Allohning rizoligini xalqning, fuqaroning rizoligidan afzal ko'ryapti. Xalqning nima deyishi bilan kori bo'lmasdan Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohning nima deyishiga e'tibor beryapti. Bu nihoyatda o'rganish tegishli muhim tema. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhine Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebet mezmunlar qatarida İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bugün tüvendik babını oturup koyaptı. Bu babda töge, koy, çarpay ve koy yatığın caylarını qandaq bir taraf qilamiz. Yoki bu joylarni qandaq qilsak bo'ladi, nima ish qilsak bo'ladi degandek masala. Ya'ni buning munosabatlik masala qandaq bir taraf qilindi shariatda demoqchi. Hamda Abu Musa al-Ash'ari degan sahoba pochta dangda ve ondan başka bir tizek bak kotanda namaz o'qipagan deydi. Amaliyotda bir bo'sh dali bati deydi, bika ketgan qup-quruq pokiz bir uyning sirtida daliya bati. Shu orliqni ko'rsatib turib dediki,
Miya bilen miya okşaş beraber. Dep namaz okugan. Namaz durus işkili ya dedi. Bir tarafta kotan iğil, bir tarafta daliye. Demek bu Musa el-Eş'ari bu yerda bir kişilerge bu yerlik namaz okusu durus bulduğun bir joy ekenligini bildirip koyaş 3 yıllam. Ataytin bu bizning eňimizdeki hazırkı mesela meýnet dep karalgan bu joyda namaz okupýargan. Bunun biz tafsilatını texim roşan biliş üçün hadisin özü kirip çıkaylık. Hamda İmam Bukhari'nin bu 233. numaralı hadiste rivayet kılgan hadisi tövendikçi bulup bu hadiste bizge Süleyman ibn Harb degan kişi hadis sözlep bergen edi dedi. Bu kişi dedi bizge Hammad ibn Zeyd Eyyub degan kişiden, Eyyub Ebi Qilabe degan kişiden bu kişi Enes ibn Malik radıyallahu anhu'dan rivayet kılıp bergen dedi. Bu ravilarniki tercümesininki hemmisi ötüp boğanı Eyyub degan Eyyub Sehtiyani degan tabiin. Allah ve Teala iman degan babda ötken. Ebu Qilabe degan yani Abdullah ismiyle meşhur Basrilik katta alim tercümalı başta ötken. Bu Enes ibn Malik'ninki şagirdi boladı bu. Yani bu hadisdeki mezmun mundaq. Bir kısım kişiler Ukel yaki Ureyne kabilesinden deydi. Bula yetip geldi de Medine'ge. Bu yerdeki Ukel, Arina diyenler bu Araplarınki dağlık aynı vaktiki meşhur kabilelerinki biri. Bu kabile. Aynı vaxtda da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin huzuruna nurgun kabile kelgende şu kabile kelgen davrlarda bular Medine'ge kelip özüne darsap bakkan, çekip bakkan. Bu Medine'de turuş jarayonida bular bir qo'saq og'riqi kesili girib topib qoldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bularni mush tugilniki qishig'i berib, mush tugining suydigini ichinglar, tugining sutini ichinglar deb buyruq berdi. Ayni vaqtida bu tugilar asosan shu Medine shahrininki sirtidagi rayonlar turdi. Mush Uhudning atrofida deymiz. Andın Mentaqatul Beyza deymiz Medine'deki dağlık orullardan. Ormanlıklı var da. Şu diyarlarda şu yerde tur. Bu hazır kadar nait kat ormanlıkla tögü otlaydıgan. Devletin tögüsü aynı vaxtıda şu yerde otlaydı hem de. Bunlar koşulup makuldep yürüp ketdi yüzün ışığa. Şu devlet tögüsü bayağı yaylaq ketdi de. Digendek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bu nasihat bilen bular tuginin suyudikini sütünü içkenden keyin saqayıp kaldı. Ama bu tuzkor kişiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki bir tugi bakılgan padisini öldürüp etti. Öldürüp tugilerini heydep mağdemde. Medine bilen artık şu diyarının orduqı 30-40 kilometr kildemde. Padisini öldürüp verse 2 TL'miz qoy dep tugini heydep mağdan gepde. Lekin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e bu haber şu gündüzde etiken tarafta yetip geldi de Peygamberimiz ulanın izni qoğlaydıganға derhal adam evetdi. Hem de şu cin tuş boğa vaxtıda yani şu sap tuş boğa vaxtıda ulanı tutup bağlap ek geldi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyruq düşürüp ularının kollarını putlarını kesişki buyurdu. Gözlerini uyup şu kızık attap taşlaşık buyurdu. Su talep qilsa su bermaslikka buyruq berdi. Ebu Qilabe degan bu tabiin deydi. Mana bular o'g'li qilgan, odam o'tdagan, musulmon bo'lib kofir bo'lgan. Uning keyin Allohning rasuli bilan qarshilashib, dushmanlashgan. Bularning mush 4 jinoyatiga asosan bularga xilma-xil jazoni bir holatda bergan. Bu hadisninki umumiy tarixiy jarayoni tarix kitaplarda bo'libmi, siyrat kitaplarida belki tafsili bayon qilingan. Biz bu jihatdagi iznishimizni biz tarixdan izlaymiz. Lekin bu hadisda bizga munosabatli taraf bu tugininki suydikini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem shularga ichishga buyurgan. Shunlashqa Imom Malik rahmatullohi alayhi mush hadisni asos qilib turib, go'shi yegil bo'ldigan hayvonotlarning suydiki pokiz deb qaragan. Bu İmam Ahmed, Muhammed ibn Hasan
Qatarlı hatta bir kısım Şafii mezhebinin ulemalari, mesela İbrahimun Nakhai Qatarlık bu ulemalınınki sözleri bu. Ama İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Ebu Yusuf Qatarlık kişiler her kanda südük neces dep qaragan. Onu ma hadisi çoğu digen vaqtida bu hadisi qanday qilamiz deganda bu hadis zaruratdan bo'lgan, ya'ni ehtiyoj qarta kasallikni davolash asosida zarur bo'lib qolgan deydi. Xuddi masalan jipak raqladi kiyim kiyish erlarga harom, ammo urushda ba'zi chiqaq kasallik tufaylidan mas qattiq suvga qulab ketgan vaqtida jipak raqdan boshqa kiyim topolmagan vaqt kaysi durust bo'lgan o'xshash bularmi mushu kasal bo'lib ketib kesilni davolash asosida bularga suydik halol qilingan, bo'lmasa saq odamning ichi bo'lmaydi deb qaragan. Bu hadislardan oldilgan mazmunlarni aytib ko'p turdi. Masalan, musulmonlarga azob bergan, Allohga qarshilashgan, musulmonlarning mol mulkini dafsanda qilgan, tuzkor nomardlik qilgan bunday odamlarga qanday jazo berish haqida. Bu jazo ko'rinishga ig'irdek turdi, ammo davlatni tutib turish uchun cho'qim bir qism mushtaq kishilarga ig'ir jazo bermasak bo'lmaydi. Nimishqa degan vaqtida shu har odamningki taqvoligi o'zida bor qudrat doirada shakllandi. Boyning taqvoligi o'zining iqtisodi ko'rildi. Mollaning, talibul ilmning taqvoligi o'zining shu mardoni maydoni, tik maydoni. Ondan dunyoga bog'lanib ketmaydigan, manfaatini podaqchilik qilmaydigan maydonni bilindi. Podaqchi bo'lgan talib hargiz yaxshi talib emas. Bu podaqchilikning tufaylidan davlatim setishi mumkin, dinim setishi mumkin. Sen podaqchi bo'lmaydigansan, mana sen haqiqiy taqvolikning mevasini ko'radigan talibsan. Onundan başqa yana bir mazmun o bo'lsa-mu mushu hokimiyatni qo'lda ilib turgan odamning taqvoligi qilishdi bo'ladi. Jazolaydiganda cho'qim ibrat qilib jazolash kerak. Kechirdiganda kechirish kerak. Yani birisi bu hadisdagi muhim nuqta tug'unoq suydigini issi bo'lamdi, bo'lmamdi degan masala. Buni shu kishilarning o'ziniki ijtihodi qo'ymiz. Bir qism mazhabchilar buni bo'lmaydi deb qaragan. Bular Hanifi mazhabidagi ulamolar. Faqat davolanish asosida ham ishlasi bo'ldi, issi bo'ldi deb qaragan. Ammo Hanbali mazhabidagi ulamolar asosan buni issi bo'ladi, mayli davolansin, mayli davolanmasin, buni issi bo'ladi deb qaragan. Shuningdek Saudiyada shu tug'niki sudikni hozir qadar arablar ishidi, buni durust deb qaragan kishilarmi ishidi. Endi İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi 234-numurlik hadisdimi yuqorqi bab munosabatlik bo'g'ishga bayon qilib o'tib, bizga odam hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu İmam Buxoriyning ustozlaridan Adam ibn Abi Iyas degan kishi bo'lsa kerak. Bu odam dedi bizga Shu'ba hadis so'zlab bergan edi dedi. Bu mashhur muhaddis Shu'ba ibn Hajjaj degan kishi. Endi Shu'ba degan kishi dedi bizga Abu Tayyah Yazid ibn Humayd degan kishi xabar bergan dedi. Bu kishining tarjimalari o'tgan. Asosan bu raviylarning hammasining tarjimalari o'tgan bu ikki hadisga. Bular Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan. Endi bu sahoba Anas ibn Malik radhiyallohu anhu deydi-ki, Payg'ambar alayhissalatu vassalam namoz o'qiydigan edi dedi. Qanada masjid silayotgan, ya masjid silishning oldidagi paytlarda masjid bitishdan burun qo'y qo'tallarda namoz o'qatdi deb shunaq degan. Endi bu hadisdagi mazmunlar masalan bunda qo'y qo'tallarda namoz o'qish sunnat deganlik emas. Bu ya endi shundaq namoz o'qisang bo'ladigan joylar, mubah o'rinlar degan bir mazmunni berish maqsad qilingan bo'lishi mumkin. Shuningdek Ibn Hazm rahmatullohi alayhi bu masjid bino qilinishdan burun payg'ambarimiz aytgan yerda namoz o'qigan, masjid bino qilib bo'lgandan keyin bu yerda o'qimagan.
Şoňlaşqa bu hadisning mazmuni mansub dep qaragan. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet ve şunun münasebetlik, yani pakizlik, pasirlik meselelere münasebetlik temiler toxtalyapmiz. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bugünkü bu babda mayga suğa çıkıp ketken nijasetlarniki hükmü qanday boldy dep toxtalyapti. Bu may hem de bäzileri qoyuq maylı boldy meselen. Uyutulgan may, qoy mayga oxşaş meselen. Çok seriq maylarga oxşaş. Bäzisi hem de suyuq maylar boldy. Bular qarta hem de nijaset näsip ketken bolsa, meyli necis haşaratlı bolsun. Meyli necis näsler bolsun. Mana buniki hükmü, yani işiltiş tarafi qanday demekçi de. Hem de İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi hadisini keltirişden burun bir kısım tabiiller ve bir kısım aynı vakitteki büyük ulemalarının, hem de şençilik ulemalarının sözünü delil ispat ornada ekliyatıda. Mesela İmam Zuhri rahmetullahi aleyhi mundaq degen idi dep qoşumçu qılıyatıda İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi. Su'nun rengi, ta'mi pırıq özgermegen bolsa, suğa nijaset düşkende hechqisi yo'q, çataq yo'q, kirik yo'q degen idi dedi. Ve Hammad degen kişim şundaq degen idi dedi. Bu şu devirdeki katta büyük ulemalardan. Bu zat Hammad ibn Abi Suleyman namıyla meşhur bolgan İmam Ebu Hanif rahmetullahi aleyhi'nin ustaz boldu da bu Hammad. Bu adam deydi o hem de. Ölük näsinin peyleri, mesela kanat oxşaş, peyleri çıkıp ketken bolsa hiç çataq yok, kirek yok depdi. Hem İmam Zuhri rahmetullahi aleyhi Muhammed ibn Muslim ibn Şihab Zuhri degen kişi o. Bu adam hem mundaq depdi. Ölük näslerinin soňakları deyimiz mesela pilga oxşaş, pilden başka hayvanatlar mesela işte näsler hakkında toxtalyp ötüp. Men bir kısım selef salih ulemalarının muşu näsler bilen, yani muşta soňaklar bilen ölük näsinin söňküde yasagan taqaqlı bolan ayni wagtda işletken. Muşoňlar çaş targallygyny, şoňlar şu taqaq bilen may sürtkenlikini beşiga çaşny asraş üçin kögen edim. Şularni uşuna uçratgan. Ular bunun da çataq yok dep qargan dedi. Şoňlaşqa İbn Sirin ve İbrahim qatarlyk ayni wagtdaki katta ulemalar ağaç ticaretinin qesi çataq yok degen. Ayni wagtda Arab ýerim arlada şu Abrik tarapdan, andan şu Hindistan tarapdan belki şu pilninki söňküni satydigan ticaretle devam etken boz gerek. Bu ticaretki çataq yok degen. Nimişqa degende bu näslerninki söňküni bular pakiz dep qaragan. Çünkü bu soňakylda näet qymmat bahalyk näslerni ýasaýdy. Bular bu taqaq ýasaýdy ayny wagtlarda. Bu mesele ölük hayvanlarının nemisini işletkili boldu degen meseleler qartılgan. Mesela bunun müngüz deymiz, bunun tuğu deymiz, joňu deymiz, tükleri deymiz, peyleri deymiz mesela. Bundan näsler necis bolmaýdy. Çünkü bu ýerde kan bolmaýdy dep qaragan. Bu ýerde kan bolmaýdy dep. Ama bir kısım ulemalar buna goşq tabi kılıp mesela bunun göşü haram bolgan diken bunun aş näsleri mi işletkili bolmaýdy, pakiz bolmaýdy, paýdalanýyşky bolmaýdy dep qaragan. Bu meseleni özümüz qanaat qilgan delil isbatlar qarta muamil qilganymız ýaxşy. Hem de 235. numurluk hadis bu. İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi bir ýerde bayan kılıp şundaq diýdi. Bizge İsmail hadis sözlep bergen idi diýdi. İmam Bukhari'nin büyük ustazlarından bu zat İsmail ibn Ebi Uveys namıyla meşhur bolgan şu Tafazul Ehlil İman degen bab ötken. Bu adam depdi hem Bana Malik hadis sözlep bergen idi dedi. İmam Malik rahmetullahi aleyhi şu. Bu zat dedi İbn Şihab, hazırkı Zuhri degen ulema şu Muhammed ibn Muslim ibn Şihab Zuhri. Bu adam Ubeydullah ibn Abdullah'dan rivayet qıptı. Bu kişi tercümalı ötken, Hirakla kıssıda
Abdullah ibn Mesud'ninki jiyanlari bo'ladi bu kishi. Bu zat büyük sahabe Resulullah'ın nevre inisi Abdullah ibn Abbas'ın rivayet kılıvatıdı. Bu kişi özünün ana taraf hamısı Meymune radıyallahu anhadan rivayet kılıp hakikaten Peygamber aleyhissalatu vesselam bir mayga çıkıp kalgan çaşkan hakkında sorulgan idi dedi. Peygamberimiz cevap verip o çaşkan ne? O çaşkanın etrafındaki mayını ilep taşlayıptınlar, meyinlarını yaviringlar dedi. Bu mesela koymaya, tügümeye okşaş, yoki seriq maylarga o'xshash asosiy hayvonot maylari ayni vaqtida uyutilgan maylar. Buning atrof ko'pini elaytib, tegini yanglar deb shundoq degan edi, deb shundoq deydi. Demak, bizga bu hadisning zohiridan ko'rinishidan bizga bilinayotgan ma'no aniq-ku. Uyutilgan mayninki hukmi mana shunga hadisdagidek bo'ladi. Tegini yeymiz. Bu aqliy jihatdan munoyatda aqlga uyg'un. Aqllan naql hergiz sağlam aqlga zid kelgan emas. Ammo suyuq may. Buni hukmi qanday? Bu masalada ulamolar bir necha xil qarashlarni yoqlagan. Buning ichida jumhuriy ko'p sonli ulamolar yo'q, suyuq mayga chashqan bilan chiqib qolgan bo'lsa, bu nejis bo'ladi, oz bo'lsin, jiq bo'lsin degan. Buni suvga o'xshatgan bir bo'lak kishilar. Ama bir kısım ulamolar bunu işletishga bo'lmaydi, yeyishga ishlatishga bo'lmaydi. Ammo lekin biz buni chiroq yoqib, mesela aynı vaqtida pil kuchlik chiroqli bor, piliglik chiroqli bor, yoki panarli bor. Shunday narsalarni ishlatsak bo'ladi deb qaragan. Endi bu chashqan narsalar tushib ulab qolgan bo'lsa, buni hukmi, ulab qolgan bo'lsa, ammo hayot uni to'pik bir saklab qishib ketgan bo'lsa, bir tushib qishib ketgan bo'lsa, uning hukmi boshqacha. Ma faqat shu ichida ulab qolgan chashqan qartilgan ma'no so'zlar uning nijosatligida. Ammo shu hayot ashuna tushib to'piga bir mayning yo suvning to'piga bir tushib saklab o'tib ketgan bo'lsa, uning hukmi yana boshqacharoq. Buni Ebu Hanif Şafii'deki ulamolar da hatta uni pokiz deb qaragan bo'lyapti. Hamda 236 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh yuqorqi hadislar munosabatga bizga Ali ibn Abdullah degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Buxoriyninki Ali ibn Medini degan büyük ustozi va shu ustozi bosh tarjimada o'tgan. Bu odam deydi bizga Malik İbn Şahab'dan, Ubeydullah ibn Utbet ibn Mesud'dan, Abdullah ibn Abbas'dan, Meymune'den hadis rivayet bergen, hadis sözlep bergen dedi. Bu yukarı hadisteki ravilerinin özü şu. Yani Meymune annemiz dedi, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mayga çıkıp kalgan saçkan hakkında sorulgan vaxtıda o saçkanını ve saçkanının aşı, ülek saçkanının etraflık neslerini ilip taşlayıp tonlar degen. Demek bu hadis yukarı hadislerle asasen okşaş mənisi. Bu meseleler qarta bu saçkan çıkıp kalgan mayını yeyish durus emas. Ama bunu sitip dep qo'yib, bunun da chiroq yaxshi bo'ladi. Lekin masjidga yaqin bo'lmaydi deb qaragan deb bu Anvar Shah Kashmiri İmam Ebu Hanifa'ga nisbat beradi. Demak bundan foydalansak bo'ldi deyishga bo'lmaydi. Ammo ulab qolgan narsaning mayli hatta paruq kiyimlarni maylashqimi, juvaz maylashqimi, o'tak maylashqimi bo'lmaydi. Bu ayrim avval, bu boshqa avval. Har bir diniy masalani tushungan vaqtida uni shu deyilgan nuqtada konkret shu markazlashgan nuqtalar tushunish kerak. Bir-biriga bog'lab olmaslik kerak-da qiyos qilib. Hamda 237 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Ahmad ibn Muhammad hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi İmam Buxoriyning büyük ustozlaridan ismi Ahmad ibn Muhammad ibn Abi Musa Marvazi. Yani bu Marvazi degandilar bu odamning Turkmanistondan ishkanlikka chiqib turyapti bu odamniki. Bu zot shu 235-yillarda o'lib ketgan İmam Buxoriyniki katta ustozdir dinamda. Bu zot deydi bizga Abdullah hadis so'zlab berdi, men xabar bergan deydi. Abdullah ibn Mubarak degan büyük ustoz o'zining jihad bilan, o'zining sehi mardligi bilan, ilmi bilan tonilgan. Ulamolarning ichida bundaq ko'p
qatlamlıq tərəflərinin bir ekanmiki da yomon təs. Bu adam deydi bizga Ma'mar hadis so'zlab bergan edi dedi. Undaqda Ma'mar degan kim o? Degan vaqtida Ma'mar ibn Rashid degan kishi Kitabul Vahid o'tgan bu odamniki tarjimali. Bu adam Hammam ibn Munabbah degan kishidir. Ha? Munabbah degan kishidir. Bu kishining tarjimalini o'tgan. Bu kishi Abu Hurayradan, Janob Rasulullohning buyuk sahobalaridan. Bu kishi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shunday degan. Musulmonning Alloh yo'lida yaralangan har qanday yarasi qiyomat kuni shu shaklda bo'ladi. Masalan, qilich bilan yaralangan bo'lsa, shu petdi. Ya pilmot ya o'q bilan ya tank aeroplan bilan yaralangan bo'lsa, qiyomat kuni yani shu petdi. O'zing shu. Qaysi shaklda yaralangan bo'lsa bu dunyoda Alloh yo'lida urush qilib, jihad qilib, Alloh yo'lida o'zini atab yaralangan bo'lsa mujohid, qiyomat kuni shu shaklda bo'ladi deydi. Teriladi, ya mahsharga yig'iladi. Masalan, bir nas shamshar tiqilibdi, ya qilich tiqibdi, ya nayz tiqibdi. Bu vaqtida qon itilib turyotdi. Balkim og'riqni sezmaslik mumkin bu dunyoda. Qon shu chiqayotgan petida teriladi va yoki shundoq mahsharga yig'iladi. Rang qonning rangi. Ammo puroq misk ambarning o'zi dedi. Demakchi bo'g'ini kishilarga ko'rinayotgani bu odamning bir jihatda urushda o'lib ketgan bir mujohid bo'lish kishilarga ko'rinayotgan bilan amaliyotda uningdan chiqayotgan qon bunda badbo'y, nachar, puroq emas, bir misk ambarning purqidir dedi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Endi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi bu hadisni bu yerga bu jihatga munosabatlik, shahidlikka munosabatlik bu hadisni nemishqa bu tahorat bobi akib qo'ygandi? Anvar Shah Kashmiriy rahmatullohi alayhi buni g'oyat aqli yakunlar bilan boshqacha bir o'ziniki qarshini o'ttirib qo'yapti. U bo'lsa-mu qonmi o'zinki shu asli holatidan mushta misk ambar puraydigan bir puroqqa aylanadi. Yani endi shuningga o'xshash suvmi ba'zi o'zgarishlarga duch kelishi mumkin. Ayta fiziklik o'zgarishlar bilan buningdagi o'zgarishchanlikning qaysi tipi g'olib kelsa, shuning asoslanib turib, suning pokiz yoki najosatlikka hukm qilamiz deb ma'vo aqli yakuni o'tirib qo'yapti. Amaliyotda bu hadisdan maqsad bu bo'lmasligi mumkin. Bu hadisga nishon shahidning qini pokiz qon, uni chuqum o'lib ketganda, shahid bo'lib ketganda uni yumaslik kerak degan qarashni bizga Imom Buxoriy bu uchurni berishi mumkin. Amaliyotda bu shahidning badanidan oqqan bu qon qiyomat kuni misk ambardek purg'ini bu shahidning bir fazilati darajasining yuqorligini ifodalaydigan bir kalima bu hadisdagi. Demek bu insanın, mücahidinin, şehitinin şu dünyada tatkan cefasıga qarta Allah subhanahu ve ta'ala'nın kıyamette mahşerde bunu farklı haleti belki bir mükafatı boz gerek. Allah subhanahu ve ta'ala dini yolunda, ailesi yolunda, vatini yolunda, milleti yolunda can bergen, güç bergen, iktizadını bergen, nefsini bergen, urug' tuqqan ota-onasini bergan, shu yo'lda qurban bergan. Shu qarindoshlarimizning hammasining Alloh taolo darajasini yuqori qilsin. Qiyomatda shahid bo'lib ketgan qarindoshlarimizninki Alloh taolo shahidlik maqomini Alloh zoya qilmay, ularning hammasidan xush ambarning etilib chiqish, bir purab turishini Alloh taolo muyassar qilsin. Kichikkina bo'lsa-mu o'zining iymoni, vijdoni va g'urur burchiga asosan azaplangan, muşunun derdini, əziyyətini çəkən həmmə qarındaşlarımızға Allah mücahidlik və şəhidlik makamını versin. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda
Biz taharet ve şundaqla nijasetki münasebetlik mesele hakkı toxtalib atqan. Bugünkü bu hadiste İmam Buxari rahmetullahi aleyh muşu akmaydigan suğa mesela siz qandaq buldu, bunun hükmü qandaq degan mesele haqqida toxtalib atıdı. Biz bu bab çoqum bir hadisden ilingan. Ondaqda biz bu meselenin qandaqligini bilish uchun biz hadisning o'ziga kirib baqayli. Bu 238 numaralı hadis. İmam Buxari rahmetullahi aleyh bizga Abul Yaman hadis so'zlab bergan edi deb shundaq deydi. Bu İmam Buxarining büyük ustozlaridan Hakim ibn Nafi ismi bilan boshda o'tgan. Bu adam deydi, hamda bizga Shuayb xabar bergan deydi. Shuayb ibn Abi Hamza nomi bilan mashhur. Bu Iraqla qissasida o'tib bo'lgan boshqa ravininki tarjimali. Bu Shuayb degan adam deydi, bizga Abu Zinad xabar bergan deydi. Abu Zinad degan Abdullah ibn Zekvan nomi bilan mashhur bo'lgan bir muhaddis boshda o'tdi. Bu adam deydi, hamda bu Abu Zinad degan adam haqiqatan Abdurrahman ibn Hormuzul A'raj bu adamga hadis so'zlab bergan ekan. Bu A'raj degan gap bu to'kur degan gap. To'kur degan gap. Ya'ni bu yerda ayblash yoki uni haqir ko'rish, masxir qilish, tuvan ko'rish shaklida emas, bunda bir xil ayirish, farqlantirish asosida degan bo'lishi mumkin. Shuningdek bu jihatda masalan deyilgan bo'lsa, masalan laqam bu normal hodisa. Bu adam hamda bu Abu Zinad so'zlab bergan ekan, hadis so'zlab berib, bu o'zining Abu Hurayra radhiyallohu anhudan anglaganligini debdi. Abu Hurayra payg'ambar alayhisolatu vasallamning mundaq deganligini anglabdi. Biz oxirgi ummat, ammo qiyomatda hammadan burunqi ummat debdi. Bu bab bilan hadisniki bu yerda hech qanday bir munosabati yo'q. Bunun sababi nimishqa bunda bayon qilib o'tgan desa, bu jihatda ulamolar xilma-xil so'zlarni qilib baqqan. Ya'ni buni İmam Buxari rahmetullah aleyh aynı vaqtida shu bir sahifadan ko'chagan. Shu ko'chagan vaqtida shu pit bayon qilgan deguvchilar bo'lgan. Buni Anvar Shah Kashmiri rahmetullah aleyh Feyzul Barida bayon qilib o'tibdi. Ammo bir qism ulamolar debdi, balkim Abu Hurayra payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan oshna anglash ehtimoli bilan shu bir lamba tuvandagi hadislar, tarat munosabatli hadislar shuni bir hadis so'zlab bergan bo'lishi mumkin. Bir siyoqda deb bergan bo'lishi mumkin dedi. Bu qarash bunga yaqin. Chunki bu bobda berilgan ma'noga munosabatli hadis ikkinchi hadisda yuqorqi sanatning o'zi bilan raviyning o'zi bilan bayon qilingan. Chunki ikki hadisning ravisi bu yerda o'xshash. Bir qism ulamolar deb biqibdi, balkim bir qochiga bir narsa qo'ysak, masalan, tog'aga bir narsa qochilasak, eng oxirida qochilgan narsamiz hammadan burun chiqadi. Tekshirib chiqarishimiz uchun hammadan burun shu eng oxirida kirgan narsani, qochilgan narsani olmasak, uni chiqarg'il bo'lmaydi. Ya'ni shuningga o'xshash oqmagan, to'xtagan suvga siygan vaqtida eng oxirida kirgan narsa suydik bo'ladi. Tartağan adamga nisbatan ya qo'lni yuvgan adamga nisbatan uchraydigani, ya'ni shu suydukning jundisi burun bo'lib uchraydi deb mandami qiyos qilib baqqan. Lekin bu qarashni Ibn Hajar rahmatullohi alayh taza yoqtirmagan. Ya'ni bir qism ulamolar debdi, munosib to'pa Bani Isroil qavmi deydi. Ular bizning bunda vaqt jihatda bizning oldimizda bo'lgan bilan, ammo bu Muhammad alayhisolatu vasallamniki ummati mushta oqmagan, ya'ni to'xtagan suvga, ya'ni oqmagan suvga siymasligi bilan, ta'ras sundurmasligi bilan bular Bani Isroil qavmining oldiga o'tib ketgan deb. Bu qarashni Ibn Hajar qattiq rad qilib turib olgan. Buni da birinchi qarashni aytib kuchlikda qiladi. Yoki Ibn Hajarning ikkinchi qarash kuchlikda qiladi. Xo'sh, hamda İmam Buxari rahmetullohi alayh 239-numaralı hadisni rivoyat qilib, yuqorqi isnad bilan deydi. Mana nahnul axiruna sabiqun degan hadisni rivoyat qilgan raviylarning o'zi va tuvandagi hadisning o'zini rivoyat qilgan shu isnad bilan. Bu isnadda, sanatda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam degan so'zni qayd qilib, sizlarning biringlar oqmaydigan, to'xtagan, oqmaydigan suvga siyib qo'ymusun. Andın bu yerda yuyunadigan avval bo'lmoqsi deydi.
Bu mesela akmaydigan sular qanday su degan vaqtda masalan ko'lcheklarning suvlari deymiz. Yağmur yig'ilgan bir kichik bir su omborlari bo'ldi-da Arab yarim orollarida. Kichik. Shunda suvlarni deymiz. Yoki quduqlar bo'ladi. Tigirdan suv chiqib turdi, lekin teshig'i oqmaydigan. Suvni olgan vaqtida singib yoki sirg'ib suv ostidan shu quduq to'liqlanib turdi. Ammo teshig'i oqmaydi. Mana mushundaq suvlar qartilgan. Bu hadisga qarta Enver Şah Keşmiri rahmetullahi aleyh, Ebu Hanife rahmetullahi aleyhni bek maqtagan. Bu hadisga İmam Ebu Hanife bilan amel qilgan, qolgan hech qanday ulamo amel qilmagan. Chunki İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh yiqiyotgan suvning hukmi bilan to'xtagan suvninki hukmini bu yerda muhim bir illat deb qaragan. Pokizlik yoki pokiz emaslik shu suvninki. Şonlaşqa Ebu Hanife rahmetullahi aleyh yaqin suv, yani iriq suvları yiqiyotgan iriq suvları nijaset chiqib ketsa, u najis bo'lmaydi deb qaragan. Ammo oqmaydigan, to'xtagan suvlar bo'lib qolsa, u nijaset bo'ldi bu hadis qartadi. Hatta İbn Taymiyaniki so'zlarini bu Enver Şah Keşmiri chiroyliqcha bu yerda rad qilib o'tgan. Chunki İmam Ebu Hanife'den boshqa asosan faqihlar bu suvning pokizlik, pokiz emas masalasini suvdagi shu 3 xil o'lchamni o'ttirib qo'yganda, masalan, rang, puroq, ta'mninki o'zgarishni bular asosiy sabab deb qaragan. Ammo Ebu Hanife bu masalaga rahmatullohi alayh bu masalaga nisbatan o'xshamaydigan bir fikrni yoqlagan. Bu Enver Şah Keşmirining bu jihatdan aytbek so'nib turib degan bu so'zni. Demak bu hadisda shu oqmaydigan ko'lchak suvlari masalan yoki quduq suvlari bo'lib qolsa, uning siga vaqtida u suv najis bo'ldi degan hukm kuchliroq ko'rinib turibdi. Ve sallallahu ala nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda biz taharet münasebetlik mazmunlar hakkında to'xtalayotgan bugungi babda İmam Bukhari rahmetullahi aleyh mundaq deydi. Namoz o'qiyotgan odamning dumbisiga nijoset yoki o'lik narsaning toplari tashlangan bo'lsa, bu odamning namozi buzilmaydi degan. Demak, bu bab cho'qim bir hadisdan ilingan. Undaqda biz konkret mazmunini biz hadis orqali tunib chiqaylik. Bununla İmam Bukhari rahmetullahi aleyh sahabalarniki qilmishlaridan dalil keltirib, Abdullah ibn Ömer'ninki mundaq bir voqealikni bayon qilib o'tibdi. Abdullah ibn Ömer o'zining kiyimida namoz o'qiyotgan holatida qon ko'rib qolgan bo'lsa, darhol o'zining shu kiyimini silib o'tib, namozni davomlashtiraveraverdi degan. Said ibn Musayyab, İmam Şabi qatorliq mashhur ayni davrdagi bu ulamolar bir odam namoz o'qib kiyimida qon ya bir jinobatning narsalari masalan maniyda o'xshaydi. Narsalar bo'lib qolgan bo'lsa yoki namozni qibla taraf qarab o'qimay boshqa taraf qarab o'qib qolgan bo'lsa, ondan tayammum qilib namoz o'qibdi masalan bir odam, lekin namoz o'qib bo'lgan vaqtida suvni tepibdi. Namozning vaqti ketmadi. Qanday qiladi buni? Musht yuqorqidek avvallar duchor bo'lgan odamlar namozni iyoda qilmaydi, qaytilmaydi deb javob bergan. Yoki shu haqda fatvo bergan. Bunda deganligi bularniki nijosatlar namoz o'qisang bo'ladi, kiyimingda, bedaningda deganlik emas. Cho'qim boshda bu nijosatdan xoli bo'lish muhim, hatto shart deb qaraganlar bor. Lekin ma'vu hamda namozdagi vaqtida tasodifiy ahvolda yuz berib qolgan insonlik kamtuk maqomi bilan elib etgan vaqtida inson unutib qolgan vaqtida ishtaq nijosat borligini bilmay o'qib qolgan bo'lsa, masalan shunga o'xshash ishlarda masalan demak boshdagi nijosat holati bilan namozdagi tasodifiy duchor bo'lib qolgan holatdagi nijosatlik holat o'xshamaydi. Chunki Peygamber sallallohu alayhi vasallam bir qitim işte oyog'ida nijosat bor holatda namoz o'qib qolgan. Jibril sallallohu alayhi vasallam kelib darhol vahiy qilib, bu kiyimlaringizda, oyog'ingizda nijosat bor deb shunaq degan. Payg'ambarimiz darhol uni silib namozni davomlashtiravergan. Buningki masalan qiblaga qaramay, boshqa qibladan boshqa tarafga qarab namoz o'qib qo'yish masalasi bo'lsin. Namozni masalan tayammumda munosabatli masalalar bo'lsin. Bu masalani konkret holatda
Şu özünki o'rniga kelgan vaqt o'qiymiz. Endi bu 240 numurluq bu hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayh bizga Abdan hadis so'zlab bergan edi deb shunaq deydi. Abdan ibn Osman ibn Habla nomi bilan yaqinda shu Madina ulab yuvish degan bir bobda o'tib bo'ldi-da. Bu zot deydi, menga dadam Shu'ba degan kishidan xabar bergan deydi. Dadasi Abu Osman ibn Jabla. Bu kishining bu nimada şu Umdatul Qari'da Abu Osman ibn Jabla deb bayon qilingan bu odamning ismi. Amaliyotda ismi Osman ibn Jabla al-Ataki nomi bilan mashhur. Asli ismi Osman ekan-da. Bu odam shu Yamanniki Azdi qabilasidan. Lekin bu odam Marvaz, ya'ni Marvada yashagan Turkmanistonda. O'zini ayt ishonchilik Hijriya 2-yili o'lib ketgan. Ulamolar baho bergan vaqtida aytdi rostchil ishonchilik degan. Mana bu odamga berilgan aytdi buyuk nom. Shu Abdonning dadasi bo'ladi bu kishi. Bu Shu'ba degan kishidan. Shu'ba ibn Hajjaj boshda o'tgan bu odam tarjima. Bu kishi Abi Ishaq degan kishidan rivoyat qilyapti. Abi Ishaq Subay'i Amr ibn Abdullah al-Kufi degan kishi boshda tarjimani o'tgan. Bu kishi Ömür ibn Maymun degan kishidan. Amr ibn Maymun Abu Abdullah al-Kufi deymiz. Bu kishi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonasida musulmon bo'lgan, lekin Rasulullohga uchrashib sahobilik maqomiga yetmagan. Bu odamniki 100 qitim haj, 100 qitim umra qilganligi qayd qilinibdi. Undaqda bak uzun umr ko'rganlar chiqibdi-da bunday vaqt. Chunki haj degan yilda bir qitim keladi. Yoki bo'lmasa hamda haj bilan umri ikkisi bo'lib o'zi bo'lishi mumkin. Unda olib qolganda hajning soni bir oz bo'lsa, umr deganni bir yilda necha qitim qilsa bo'ldi-ku, masalan shunga o'xshash. Bu odam o'ziniki butun sadaqatlarini Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning valiylariga bergan ayni vaqtida. Chunki bu odam hamda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning zamonida payg'ambarimizning bog'liqini anglagan. Masalan, Muaz ibn Jabalni payg'ambarimiz avatgan vaqtida Muaz ibn Jabaldan anglaganda bu odam. Chunki bu odam ham keyingi mezgilda Muaz ibn Jabalniki yaqin do'st bo'lib, hamrohi bo'lib yurgan. Balki mana shu Yamandagi ko'rsatgan ta'sir bo'lishi mumkin. Hamda Umdatul Qari'da o'zi qitim haj umri qilinibdi debdi. Ma'noda 60 deb boshqa kitob manbalarida 60 deyilibdi. Hijriya 74-yili yoki 75 musha atrofda bu odam o'lib ketgan. Ayni davrdagi nurg'un katta sahobalar hadis rivoyat qilgan. Masalan, Umar ibn Xattob, Ali ibn Abu Talib, Abdullah ibn Mas'ud qatorliq. Demak, bu kattamiz buyuk tabiin. Hamda bu kishi Abdullah büyük sahabe, Abdullah ibn Mesud degan sahabe şu. Bu kishi deydi, arada Peygamber aleyhissalatu vesselam secde qilib tug'an edi deydi. Bu Mekkada bo'layotgan voqea bu. Rasululloh secde qilayotgan holatda deb bo'lib, bu hadisni rivoyat qilgan sanad İmam Buxoriyninki fikri bilan masalan boshqa bir sanadga aylanib ketdi yana. Demak, shu o'g'lim bu hadisni bu yerda İmam Buxoriy ikki xil sanad bilan yoki ikki xil yo'l bilan rivoyat qilgan. İmam Buxoriy bu yerda deydi, "Bana Ahmad ibn Osman hadis so'zlab bergan edi" dedi. Bu kishi İmam Buxoriyniki buyuk ustozlaridan ayni vaqtdagi nurg'un katta ulamolarda o'qigan. Bu kishi o'zi rostil deb ta'riflangan. Hatto ba'zilar tarafidan Kupidagi ishonchliklarning ishonchligraki deb bundaq nomi berilgan. Bu kishiningki 260-yili o'lib ketganligi xotirlanibdi. Undaqda İmam Buxoriy rahmatullohi alayhidan uzunroq umr ko'rgan deyishki bo'ldi. Balkim bu jihatda tang tush ustozlardan bo'lishi kerak. Bu odam deydi, bizga Shurayh ibn Muslima hadis so'zlab bergan. Yoki Maslama, Shurayh ibn Maslama hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi katta Kufiniki ayni davrdagi muhaddislardan Shurayh ibn Maslama Tannuhi al-Kufi deb sifatlangan. Bu kishiniki muhim bir gaplardan bir az adablik, ya'ni bir odamdagi bo'lgan adab, ozg'in adab ko'p ilmdan yaxshi edi. Demak,
bu rastgele deb sifatlangan bu muhaddis adab axloqni ilmdan cho'ng bilgan. Hem shundoq bo'lishini ko'p o'ziniki bu bayon orqali ta'kidlaganda. Bu odam deydi bizga İbrahim ibn Yusuf hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu zatmi Kufiniki dağlıq muhaddislerden Hicriye 198-yil ölüp ketken. Hem dadısın buru ölüp ketken deb xatırlangan. Lekin bu adamniki şu ulamalar baho bergan vaqtida pek küçük emesdi. Diyendek baholarni bergan. Lekin hadislar aciz tipdagi odamlar emasda. Endi bu adam deydi o'zining dadisining hadis rivoyat qilibdi. Dadısının ismi Yusuf ibn Abi İshaq Subey'i. Bu kişi kufilik adam. Aynı devirdeki nayeti katta muhaddislerden. Hem de bu kişininki rivayet kılgan hadislerde mi çatak yok, kerek yok degandek namıga erişken özü aynı vaqtida. Demek 157-yili ölüp ketganligi tarixiy kitoblarda qayd qilingan. Endi bu adam Ebi İshaq degan kişiden rivayet kılıvatıdı. Bu Ebi İshaq bunu dadısı. Demek bu hadisi rivayet kılanlar nevirsi, dadısı, balısı, çoğun dadısı bunda rivayet kılıvatkan. Endi bu Ebu İshaq'ın ismi Amr ibn Abdullah Subey'i. Hicriye 33. yılda tuğulgan, Hicriye 127. yıl ölüp ketken. Dağlık muhaddis tabi'in bu kişi. Kufi'ninki aynı devirdeki öz zamanıski dağlık muhaddisi ve dağlık uleması hesaplandı bu adam. Bu kişininki tarihi hakkında nayeti nurgun mezmunlar, bayallar berilgen. Lekin bu kişininki şu mesela xislatlardan ro'zani ayeti köp tutadigan, bular her ayda şu 3 gün ro'z tutadigan. Demek şu ibadet bilan meşhurken, undan başka ahirki ömürde kasallik sebebinden şu ko'zi ko'rmas bo'lib qolgan deyilibdi. Bu odamniki nurgun ustozlari asosan sahabalar. Mesela Muaviye ibn Abi Sufyan, Adi ibn Hatim, Abdullah ibn Abbas, Bara ibn Azib qatarlıq. Köplügen sahabalarda uçuraşkan. Bu adamniki şagirdleri münayeti bek köp. Şurayhil qaziler mesela Muhammed ibn Sirin, Muhammed ibn Muslim ibn Şahab Zuhri deyimiz, Şubat ibn Haccac. Bu dağınık muhaddislerin hemisi degandek bu adamniki şagird boladı. Demek bu şu hazır kadar bu hadis ilminin bu devrimizge yetip gelişide nayet köp rolu var deyişki boldu. Hem de ulamalar baho bergan vaqtida rivayet qilgan hadislarına ait köp adam deb sifatlagan bu adamni. Bu adam 38 sahabidirlar hadis rivayet qilgan ekan. Ondan başka sahabalardan başka mesela tabiin tipidagi ulamalar var. Bunda ulamalarniki soni 300 ga bardı. Demek ulamalar bu kişiga baho bergan vaqtida o'zine ait ishonchlik, o'zine ait hafiz deb shundoq yaxshi baholarni bergan. Hatta İmam Ahmed ibn Hanbal bu kişine ishonchlik deb sifatlagan. Bu ishonchlik sifat hadis ilmidagi nihoyatda katta büyük bir sifat. İmam Zahabi'ninki bahası qarab baqayli. İmam Zahabi deydi, tabi'inlarning kattasi, ulamalarning eng bilginiga amal qildigini deb sifatlagan. Bundan başka İmam Zahabi'nin sifatları nihoyatda ko'p. Buni Siyar Alamun Nubulag'a müracaat qilsak nihoyatda to'liq yaxshi. Demek bu Ebu İshaq deydi, bana Amr ibn Maymun hadis so'zlab bergan dedi. Amr ibn Maymun bayatın kişi şu anda. Amr ibn Maymun'un deyişçe hakikaten Abdullah ibn Mesud bu kişiga so'zlab bergan ekan. Peygamber aleyhissalatu vesselam Beytullah'da namaz o'qiyotgan edi. Ebu Cehil ve Ebu Cehil'nin yaralları yenide o'tlagan deydi. Bir o'tirib deganda ular Kabe'nin etrafida. Ota bir-biriga deyishibdi bular. Bu Qurayshninki kafirlari hamda deyishibdi-da shu atrofda. Falonninki tugisining hamrayini qaysanglar elib kelib Muhammed sajda qilgan vaqtida dumbisiga qo'yib qo'ya olaysizlar. Buning ichida bir tentakli bo'ladi hamda. Bu qavmning ichida eng shaqiy noahildan birisi qo'pab darhol elib kelibdi-da tugining hamriyi. Hamriyi degan shu bola tugininki shu balyat qilsa hamda asosan. Bunu elib kelib Rasulullohning sajda qilishini kutib turib, Rasululloh sajda qilgan vaqtida shu ikki tog'oqning o'ttirga, gejigiga dumbisi qo'yib qo'yibdi. Men qarab turibman,
Qo'limdan hech ish kelmaydi, hech qanday ish qilolmaymi deydi Abdullah ibn Mas'ud. Ey koshki mening bir qarindoshlarim yoki o'lpatdoshlarim, qo'g'daydiganlarim bo'lsa. Şu aralıkta Abdullah ibn Mesud deydi, aşı qo'yab bulab buldigan qaqaqlab kulib to'lg'inishib ketishdi deydi. Payg'ambarimiz beshini ko'tarmay sajda qilayotgan holatda shu peti turdi, uzoq turdi. Qizi Fatima keldi deydi. Payg'ambarimizning dumbisidan o balyatquni meynat go'shtini ilib tashib etdi. Payg'ambarimiz beshini ko'tarib sajdadan beshini ko'tardi-da bundoq dedi. Bu yerda yana bir nokta bu kız bala dadığına ait omroq mehrlik keladi. Şu Fatima radhiyallohu anha'niki nurg'un qitim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yaxshi bir hamdamli bo'lgan, bir ko'ngliga bir tasalli bo'lgan maydonlari, postiyalari ait ko'p. Ham bu hadisdan bu yerda bir boturliqi chiqib turibdi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ait ojiz vaqtlari, sahobalarning ojiz vaqtlari bu. Bu shundoq bir paytda bir kichik bir qiz bola bu tabi onun oldi keyinda yaşadı. Bazı rivayetlarda o kafirlarni tillagan deydi. Tillagan piti o ilib tashib etgan deydi. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beshini ko'tarib, Allohumma aleyke bi Qurayshin. Ey Allah, Qurayshlik o'zang ba deb yani bularga beddua qilib chiqdim. Çünkü şu vaqtida deydi hamda Resulullah'ın bu duası bu kafirliğine ait ig'ir tuyuldu. Qo'qish bo'ldi-da endi shu orliqda. Çünkü bular kafir bo'lsa-mu, bu kafirlimi ayni vaqtdagi Qurayshniki kafirlari Xudoni tonimaydi emas, toniydi. Faqat butni sherik qilib oladi. Nurg'unlar shu kafirlar, Quraysh kafirlar duo qiladi. Masalan, Badr g'azotida Abu Jahil avval duo qilgan Xudoga. Muhammed bizni urug' tuqqandan arib etdi. Qaysimizning haq bo'lsa shuni nusrat bergin deb Xudoga duo qilgan. Ammo Xudodan boshqa narsalarni sherik keltiradi. Shunlashqa bu Beytullah'da kılınan dua icabet deb qaraydı deydi ular. Kafirlimi aşının için etti. Şunlaşqa qo'qishdi da bu yerda. Ondan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularning ismligini atadı. Ey Allah! Yani başta Qurayshga beddua qildi dedi. Bu Qurayshning hammasi emas. Çünkü bu Qurayshning ichida nurg'un musulmon bo'lganlar keyingi mezgilda. Demak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duani bu yerda shu 7 nafar odamga qildi Qurayshlardan. Ergizmi Qurayshning hammasiga qilmadi. Çünkü Resulullah'ın 7 adamni sanaganligi shu umumiylikdan elingan bir xoslik. Ularning ismlarini atab Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bundaq dedi. Ey Allah! Ebu Cehil'ge özang ba. Utbet ibn Rabi'ye özang ba. Şeybet ibn Rabi'ye özang ba. Velid ibn Utbe'ye özang ba. Umeyyet ibn Haleb'ge özang ba. Uqbet ibn Abi Mu'ad'ge özang ba dedi. 7'sini sanaptı, men 7'sini saklayan mı diye deydi. Ravi, yani isi tutulmaptı da. Abdullah ibn Mesud deydi, Allah'ın namı bilen qasam ki, Peygamber aleyhissalatu vesselam sanap ötken kişilerin hemmisi Bedir'nin quduqlarida ölgen pet köydüm ben deydi. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem duanı qilgandikilar shu qaqaqlab kulayotgan odamni to'xtagan, qo'qash bo'lgan. Bu 7 aylaniki birinchisi Abu Jahil, bu o'lgan. Badr g'azotida o'ldirilgan. Buni Muaz ibn Amr ibn Jamuh va Muaz ibn Affara degan ikki kishi ve Abdullah ibn Mesud qatorliq 3 aylan o'ltirgan. Bu mushrik nayt ko'zga ilinmaydigan. Bular Abu Jahilning nazarida ko'zga ilmaydigan bunda kichik shaboblar, yoshlarning qo'lida o'ldirilgan. Bu Amr ibn Jamuh, Muaz ibn Amr ibn Jamuh deganlar shu vaqtida 14-15 ning oldi keyindiki bolalar kichik. Ondan başqa masalan Utbet ibn Rabi'a deymiz. Bunu Hamza radhiyallohu anhu o'ldirgan. Şeybet ibn Rabi'a Utba'nın inisi bo'ladi. Bular Umayyilar jamiyatidagi Qurayshning kattalari. Buni ham Hamza o'ldirgan. Velid ibn Utba deymiz. Bu Utbet ibn Rabi'ninki balasi.
Buni Ubayd ibn Haris o'ltirgan. Umayd ibn Halab deymiz. Buni Ensarlardan bir odamning o'ltirganligi xotirlangan. Uningdan boshqa lekin Umayd ibn Halabni Abdurrahman ibn Avf men bir qutquzulay deb, hamda Abdurrahman ibn Avfning og'inisi do'sti ekanda hamda. Deb shunda turishga Bilal radhiyallohu anhu ko'rib qolib, bu qutulib qolsa men qutulanmayman, bu kufrning beshmushu deb Ensarlarni to'lab ekiliblam. Abdurrahman ibn Avf shunda quchoqlab turibasi, mana shu tigilardan nayzilni tiqib o'tirarkan Umayd ibn Halabni Badr g'azotida. Onundan başqa Uqbat ibn Abi Mu'ayt degan mana mushu ay tögünün hamrini elib Peygamber sallallohu alayhi vasallamning beshiga gajgisi qo'ygan bu badbaxt. Badr g'azotida asir uchishi Peygamber sallallohu alayhi vasallam Badr g'azotidan qaytish yo'lida Madinaga az qolgan vaqtida buni ashada o'lim jazosi berib o'ltirgan. Onundan başqa Umarat ibn Valid, ma hadisda rivoyatda ismi kelmagan. Xolid ibn Validniki aksi yoki inisi bo'ladi bu. Men Umarat ibn Valid degan. Bu hamda Badr g'azotida yo'q. Bu yettaylarning hammasini o'sha ko'rdim degani rivoyatda. Bularning ko'p sondagilarning ashad Badr g'azotida ko'rdim degan bo'ldi. Hammasini emas. Umarat ibn Valid bilan Badrda o'ltirilmagan. Umarat ibn Valid bo'lsa ayni vaqtida Abu Talibga Qurayshlar Muhammadni bizga berib mushbalni og'in, eng chiroyli, eng Qurayshning ichida eng go'zal qamlashqini mushu degan vaqtda Abu Talib balamni berib, mening balamni o'rniga boshqasini berib olamdi men degan. Men mushu nayatdi mushu Arabning o'zi nayatdi ham aql zirak, komil pishqan bir yigitlarniki biri bu kishi. Lekin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga mushunday nayatdi zo'r ziyonlarni sağan. Bu Umar ibn Valid nimening shu aksida qildi-da Xolid ibn Validniki. Chunki unda cho'ngroq nimishqa deganda Ömür ibn As bilan bu Umar ibn Valid Najashini qishiq bo'lgan. Abastondagi musulmonlarni qaytarib kelish uchun. Buna qamlashgan odam bo'lg'achqa Ömür ibn Asniki bir dediki bilan bir yerda bo'lib qolganda, ya uni ko'z tashlab qoldi ekan. Buning qarta Ömür ibn Asning nasal kundashlik qo'zg'alib ochiq keldi ekan. Najashining shu huzurida turayotgan mezgilda Najashiniki bir oyliga ko'z tashlab qoldi ekan bu Umara. Chunki buni aytdi, qamlashgan bo'lgan ekan. U ayolma hamda buni bilan munosabat qilib qoldi ekan shu oraliqda. Ömür ibn As buni bilib Najashiga deb qo'ydi. Najashi buni tutib bog'lab, buning shu jinsi a'zoyiga bir zahar quydirib etgan. Shuning bilan bu Ömür ibn Xattobning zamonigacha yashagan shu Abastonda shu cho'l boyavallida hayvonlar bilan birga yashab nayta xar o'lgan bu. Biz bu hadislardan bizga muhim bo'lgan nuqta nima deganda, ashta nijosatlarni namoz vaqtida dumisiga atib qo'ysa, namozni davomlashtiraversa bo'ladi, bu odamniki namoz buzilmaydi degan qarash İmam Buxoriyning ra'yi ko'z qarashi bo'yicha nayt o'rinliq bu jihatda. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhinin Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebet mezmunlar qatarida tövendeki babni İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge taqdim qilmoqchi. Bu babdagi mezmun kiyimga manqa, belg'am, tupuruk mushta narsalar yuqib qolgan vaqtida buning qanday qilish kerak? Bu vaqtdagi mezmunlar tövendeki hadisdan aytib yo'ritilgan. Bu haqda İmam Buxoriy rahmetullahi alayh Urvat ibn Zubayrniki bir so'zni keltirib mundaq debdi. Urva Misvara Marvondan rivoyat qilgan bir mazmunda mundaq degan edi deydi. Urvat ibn Zubayr Abdullah ibn Zubayrniki inisi tabiin. Misvar ibn Mahrama degan kishi tarjimali boshda o'tgan. Marvon degan Marvon ibn Hakam Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki zamanı tug'ilgan Umayyalarniki aytdi. Keyingi mezgildagi dağınlıklardan. Çünkü bütün keyingi
Mush Abdülmelik ibn Mervan'dan tartib keyingi davom etgan xalifalarning hammasi mush Mervan tutuşudu. Mervan ibn Hakem Peygamberimizin zamanısı tug'ilib, dadisi xatolik o'tkazgachga Peygamber sallallohu alayhi vasallam buni Toifga pog'lagan. Shunlashqa bu shu Toifda cho'ng bo'lgan, Toifda yashagan. Osman ibn Affonniki zamonasi kelgan vaqtida bularni Madinaga qaytarib kelgan. Chunki Osman bilan bular Hazrat Osman radhiyallohu anhu bilan bir jamoat. Bular ya'ni Bani As oilasidan, Umayyalarniki As tarmoqidan jamoatidan bo'ladi-da. Dadisi Hakem Makfati bo'lgan kisi musulmon bo'lgan, Marvanning dadisi. Endi Muaviya ibn Yazid, yani bu ikinci Muaviya Yazidning o'g'li o'lib ketgan vaqtida Marvan endi Shamda xalifa bo'lgan. Chunki Marvanilar yak Umayyalar oilasining eng cho'ngi shu. Hazrat Osmanning o'ldirilish voqeasida boshda ba, yani o'g'li Abdülmelik ibn Marvan bilan Madinadan yo'shirin qochib ketgan bir ayol qochirayotgan bo'ldi. Shu fursatda berib keyingi mezgilda shu Muaviyaning qishildi jurib hokimiyatniki ishlarini o'rganib, oxirida mushning qo'li qilib qolgan xilofat. Uzun o'tmaylar bu Marvan o'lib, oxirida Abdülmelik ibn Marvan xalifa bo'lgan. Yani mush Marvan shu bu. Demakchi bo'g'ini Marvan bu so'zni rivoyat qilib Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Hudaybiya jilnisi chiqqan edi dedi. Ammo lekin Hudaybiya jilnisi Marvan yo'q, kichik bu. Belki buni boshqa sahobalardan anglab, o'ttirdiki anglagan sahobaning rivoyatini ismini yo'q qilib bilan o'z bevosita rivoyat qilgan bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam shunday bir balg'am yoki bir tukriklarni tukuygan zaman o'shada shu atrofdagi odamlarning birasining qo'liga tushadi dedi. Bu adam bu tüprüklerini, bu belgamlarını ilip yüzleriga, terileriga sürkep ulap ketedi deb shundoq degan. Bu mazmun başıma biraz o'tdi bo'lg'ay. Bu Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki badani hech qanday bir insonning badaniga o'xshamaydigan pok, muqaddas bir badan. Biz bu masalaga bunday aqliy nuqtadan qarashga bo'lmaydi. Aql buning siniqidan o'tolmaydi bu yakkaga vaqtida. Aql bu adamniki bu manqillari, balg'amlari, bu ajratmalari hammasi bir maynat bo'ladi, mikrob bo'ladi deb o'ylaydi. Buning aqlning cheki mishat to'xtaydi. Ammo imonning cheki bu yerda cho'qim halqiydi. Imonning cheki bu yerda nima degan vaqtida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam nima imonning halqigan tarafi nima deganda bu yerda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir muqaddas tabarruk bir shaxs. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rahmatan lil alamin. Resulullah'ın her narsi bir tevarruktur, bir paktur, kuvvettur. Deydigan bir yüksek mükemmellikne qo'g'lishida iman. Şoňlaşqa bu meseleni imani aciz, imani zayıfroq odamlar qabul qilolmasligi mumkin bu vaqtda. Bu Hudaybiya sulhisi bo'lgan yil 6-yili hijriyaniki. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam taxminan 1500 nafar sahobalar bilan birga Resulullah'ın şu təhrətləvatqan vaxtıda etrafında sahabalarga oluşup, çoquluşup, qo'llarini müştaq tutub etgan. Resulullah mişqirsi qo'llariga tushgan, tüküsüz qo'llariga tushgan, mesela tağçılıkda şu arlıqda bo'layotgan vaqalik, şu vaqalikni bizga sunyapti bu Marvan ibn Hakem. Undaqda Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu ajratmalari har qandaq pak, her qandaq pakiz nestin pakiz. Her qandaq nestin xushpuroq, her qandaq nestin illiq, söyümlük, yerginişlik yok. Hatta qallarını işiteti Peygamberimizinki, sahabalar. Ama başka adamlarniki tüpürkü kelsek, bu meselede sel tepsilirak muamil qilganimiz yaxshiroq. Sahabalarniki bu qilmishi Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki bu tüpürküden bir tabarruk elivilish, hem shunaqla Resulullah'a bo'lgan bir ihtiram, hürmet bu. Hürmet bu. Bu Allah'ın Resulü söyündiğen bir evallah'ınki biri. Ama insanlar'ınki tüpürklük gelsek, mesela Araq keşninki başqışı boludu, Araqçı vatqa adamninki başqışı boludu, küfürning başqışı boludu, bunun hükmü alaydı farqlı holatda. Bu 241. numurluk hadis, bu hadiste İmam Bukhari rahmetullahi aleyh bizge Muhammed ibn Yusuf
degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Muhammad ibn Yusuf al-Farayabi degan kishi necha qatim o'tgan boshda. Bu kishi deydi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi deydi. Sufyan Savri degan kishi shu boshda o'tgan. Bu kishi Humayd degan raviydan rivoyat qilyotdi. Humayd bo'lsa Humaydut Tavil degan kishi shu. Boshda o'tdi bo'g'ay bu kishi. Humayd degan kishi Anas ibn Malik degan sahobadan rivoyat qilyapti. Bu kishi dedi Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zining kiyimiga tukirgan edi dedi. Abu Abdullah deydi, ya'ni Imom Buxoriy o'zi shu. Bu hadisni İbn Maryam degan kishi bakrak uzunroq rivoyat qilgan deydi Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi. İbn Maryam Said ibn Hakam ibn Muhammad ibn Abi Maryam nomi bilan mashhur bo'lgan Misrlik İmam Buxoriyning dаңliq ustozlarining biri. İmam Malikning shogirdi bo'ldi. Ishonchli deb ta'riflangan. 224-yili o'lib ketgan bu zot. Hamda bu kishi deydi İbn Maryam degan odam bizga Yahya ibn Ayyub xabar bergan edi deydi. Yahya ibn Ayyub al-Ghafiqi bu Misrlik odam bu mu? Bu kishi 168-yil o'lib ketgan. O'zi sal hadis ilmida masalan sal yumshoqroq, ya'ni sal bakching emas degan darak, bak bo'shma emas, ojizma emas degarak o'ttirdiroq degan. İmam Nasai bak kuchlik emas deyilibdi, ammo İmam Buxoriyning mushahadisini rivoyat qilganligi, ya'ni bu hadis kishining hadisini qabul qilish bo'ldi deyish mumkin. Bu kishi dedi, "Menga Humayd, bayatning Humayd shu Humaydut Tavil. Menga hadis so'zlab bergan edi" dedi. Humaydut Tavil Anas ibn Malik'dan Anas Peygamber sallamda rivoyat qilganligini Anasdan anglagan edim. Yani bu yerda demakchi bo'lgan masala Peygamber alayhisolatu vasallam o'zining kiyimiga tukirgan dedi. Demak, tuprik maynat emas degan hukmni bizga bermoqchi bu jihatda. Demak, bobdagi ko'zlangan maqsad bu hadisdan chiqyapti. Demak, bu hadis shu Peygamber sallallohu alayhi vasallamniki ajratmalarning pokligini bildirish bilan birga, ya'ni insonning shu balg'am tupriklari bu pokiz, ya'ni buningda juyish kerak, u juyish boshqa nuqtadan hamda go'zallik nuqtasidan namoz o'qishga bo'ladi demakchi bu jihatdan. Va sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Buxari rahmetullahi aleyhine Sahih Buxari namlı kitabıda taharet münasebetlik mezmunlar hakkında İmam Buxari rahmetullahi aleyh çülü bilen ve meskıldığan içimliklerle taharetlişki bulmaydı dep bu babını alaydı gevdilendirip oturup koygan. Ve çüle dignimiz mesela vatanda mahoma, mesela yaki çilan, ya güle neslerini soğukçilap koyup şundan sonra tatlı çıkanınızı içidiğen bir içimliklerimiz var. Yani bu mes kılmaydı. Sen uzarak durup kalsa bu içip çüçmeli olap mes kılış girdabı berip kılışı mümkün uzak tuğa vakti. Yani bu mes kılış girdabı bağımıgan haleti bu hamda. Çülünün. Onundan başka hamda içitme içimliklerimiz var mesela. Açık soğuk okşaş ve şu şekildeki müştah neslerden taharetliş bulmaydı demekçi. Bunu Hasanul Basri, Ebul Aliye qatarlıq kişiler mekruh dep qargan. Bunu yani taharet alsa mekruh dep avıldek dursunmaydı demey İmam Buxoriy'dek ama mavla mekruh dep qargan eken. Ebul Aliye degan Rafi ibn Mihran nomi bilan başta o'tib bo'lgan Kitabul Ilmning başida bu kishi. Demek bu Ebul Aliye yani Rafi ibn Mihran el-Ribahi Hasanul Basri rahmetullahi aleyhle bu mekruh deb qarabdi. Hamda Ata degan kishini deyishcha Ata ibn Abi Rabah degan kishi tarjimali boshda o'tgan. Hamda mushta sut, mushta chula ichitgan narsalar bilan tarti olgandan menga tayammum qilganim yaxshiroq degan. Bu odamning nazaridami yana shu nima bilan chuli bilan tarti olsa azroq bo'lishi mumkin, ammo men tayammum yaxshi ko'rmadi degan qaydni bu yerda İmam Buxoriy keltirgan. Bu Ata ibn Abi Rabah'niki qarashi, ko'z qarashi. Ammo Imam Abu Hanifa rahmatullohi alayhi bu haqda 3 xil ko'z qarash shakllangan, rivoyat qilingan.
İmam Ebu Hanife'ninki nazarida külü bilan tartas buludu. Onun da niyetni şart qilib turib olgan. Yani tayammum qilmaydi degan bu mashhur rivoyat deb qaralgan. Yani bir ko'z qarashi tayammum qildi, uning tartilish bo'lmaydi degan qarashim yoqlangan. Yani birisi hamda keyingi qaytqaroq ko'z qarashi debdi hamda. Shu tayammum qiladi, tartanmaydi degan qarash ko'pincha Hanifi mazhabining ayni vaqtdagi ulamolarning ko'z qarashi. Buni hatta to'g'ri deb qaragan Imomul Aynimi, Imom Abu Yusuflar, Imom Tahaviymi Abu Hanifning mush qarashini yoqlagan. Ammo uchinchi xil qarash ham tartaladi, ham tayammum qildi degan qarash bu sadal qiyilishirrak, shirshimroq qarash bu. Ammo tayammum qiladi, tartanmaydi degan qarash mushu kuchliroq bo'lsa kerak. Bu masala Sharh Viqoya, Muxtasar Viqoya kitoblarida mesela mantının suyu, mesela tamaknınki suları, mesela nesler tertas bulanı bulmamı diyen meselelerde bekrek gevdilik ifadelengen. Bu meselenin ait konkret biliş için hem de Muxtasar Viqoya yoki Sharh Viqoya kitoblarga müracaat qilsa Hanifi mezhebiniki ko'z qarashini taxminan ait ro'shan his qilg'il bo'ldi. Endi bu 242-numurlik hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Ali ibn Abdullah degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Ali ibn Madini degan ism bilan mashhur. Imom Buxoriyning eng buyuk ustozlaridan, shu muhaddislar orasida eng mashhur muhaddis. Bu kishi deydi bizga Sufyan hadis so'zlab bergan edi deb shunday deydi. Sufyan ibn Uyayna. Bu kishi deydi bizga Zuhri hadis so'zlab bergan edi deydi. Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri bek ko'p o'tdi bo'g'ay. Bu kishi Abu Salama degan kishidan hadis rivoyat qilgan ekan. Abu Salama Abdurrahman ibn Avf'ninki o'g'li. Abdullah ibn Abdurrahman ibn Avf deymiz. Kitabul Vahiyda bir şey o'tgan. Bu kishi Ayşe anamizdan, Ayşe anamiz Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilib, Payg'ambarimiz shunday degan ekanda: her qandaq mes qiladigan ichimlik haram degan Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Janob Rasululloh ayni vaqtida mush Arab yerim orlida aroqniki mes qilish nima cheklanish haqida 3 xil bosqichni boshidan o'tkazgan, tadrijilik bosqich. Endi bu arablar bu cho'l bayovar rayonlar ichimlikni mushtarak sel süzüp, sel ona iş qo'shib, tatlıqlaştırıp, sen bunda içmese, birincide iş pişip qaladı, ikincide ussuzluk qanmaydı, üçüncide elbette vaqtida su saqlamaq təsirək. Şuna bunlar nərsələrini içib saqlayan vaqtida uzaq saqlığılı oludu. Bularning bu iç pişqini alıdığan bir mühim içimlikləriniki qatarda. Şuna araqniki türü, məsqıldıqan nərsələrin türü ait köp idi. Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləmdən müştəq bir əsəldən yasıldığan bir araq haqqında soralğan. Soğuğa vaqtida Peyğəmbər sallallahu əleyhi və səlləm bununğa müstəqil şu soralğan şu içimlikning özü cavab verməsdən Peyğəmbərimiz çəkilgan içimlikninki səbəb illetini bayan, ortaqlıqni bayan qılıb ötken. Bu hadis undaqda umumi bir içimlikə nisbətən umumi bir qoida. Muş illet tepilsə bu içimlik köpümü haram, azmı haram, nemidin yasalğan bolsun bu çoxum haram. O bolsunmu meslik illet. Agar şuningda mes qiladigan quvvat bo'lsa içimlikda, bu har qanday nemida yasalgan bo'lsin, hatto zamzam yasalgan bo'lsin, astag'firullah haram. Qanday narsa yasashdan qat'iy nazar. Ammo buningda mes qiladigan illat bo'lmaydi ekan, bu içimlik durust degan bo'ladi. Demak, bu islom shariatidagi hukmdagi umum bir qoida va hadis bu. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyhi Sahih Bukhari namlı kitabında taharet münasebetlik mezmunlar hakkında bugün İmam Bukhari rahmetullahi aleyhi ayol kişi özünün dadısının özlük kandı yuvsa kanda buludu bu vaxtki iniq bir malumatni hadisiniki özdüğümüz göreylik. Bu babda davolanış,
davolanish jarayonida boshqalarningki masalan yordamini qabul qilish shu avvallar bayon qilingan va shundaqla tozliq masalasimi bu hadisda konkret tushuntirilgan. Shunga bu bobda shu hadisdagi avvalni elib turib bizga bir tushuncha bermoqchi. Hamda Abul Aliya degan kishi shundaq deydi Imom Buxoriy rahmatullohi alayh. Mening ma'futumga masih qilinglar, bu og'riq degan. Abul Aliyaningki bu bir puti keselken, tangalikkanda, shunga bir putini yuvib, qolgan yerlarini yuvib, ay shu kesel puti kelgan vaqtida bu yerga masih qilinglar deb boshqalarga buyruq bergan. Yani boshqalarning bu yerda xizmatini qabul qilgan. Abul Aliya kim o? Bu zot büyük o'zi muhaddislardan ham tabiin jahiliyat yaşagan aynı vaqtlarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o'lib ketib 2 yildan keyin musulmon bo'lgan. Öz vaqtida Ömer ibn Xattob, Abdullah ibn Abbas, Ali ibn Abu Talib qatorliq cho'ng büyük sahabalardan bu kishi hadis rivoyat qilgan. Hazreti Osman'ның keyingi davrlarda bu Ceyhun, hozirgi Sirdaryosida o'tib Xavarizmga borgan vaqtida O'rta Osiyoga bu yerda tunji bo'lib a'zo etgan musulmon. Ya'ni ayni vaqtdagi arab musulmonlar islom ichib borgan vaqtida O'rta Osiyoga tunji bo'lib shu yerda azan ovozini yangratgan büyük tabiin. İsmi Rafi ibn Mihran, yak Rufay ibn Mihran ar-Rayyahi deymiz. Hicriye 90 yak 93 yılları tahminen ölüp ketken en büyük muhaddis, faqih, mufassir. Bu kishi Hajjaj ibn Yusuf'ninki zamanı söyleyip ketken ondaqda bu kishi Xavarişlarga ait öt. Şunlaşqa davamlıq deydigan gepi Allah Taala men ikki ne'matni bergan, biri meni islomga hidoyat qilib men musulmon qilgan, ya'ni biri meni Haruri Xavarij qilmagan degan. Bu zatniki nurg'un ustozlari zikr qilinish bilan birga ko'plagan shogirdlari bayon qilinib o'tgan. O'zine ait ishonchlik ekanligiga hatto ulamolar ayni vaqtdagi raviylar muhaddisa ittifoq kelgan buyuk tabiinlardan, ya'ni cho'ng tabiinlar qatorida sanaladi. Hamda Abul Aliyaning so'zi bayon qilib bo'lgandan so'ng Imom Buxoriy rahmatullohi alayh hadisga kelib hadisni rivoyat qilyapti-da. Bu hadis 243 numaralı hadisda Imom Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Muhammad hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Imom Buxoriyninki Muhammad ibn Salamul Baykandi degan ustoz, shu Mavran Nahrlik buyuk ustozi bosh tarjimali o'tgan. Bu zot deydi bizga Sufyan ibn Uyayna xabar bergan. Sufyan ibn Uyayna Abi Hazim degan kishidan. Abi Hazim ismi Salamat ibn Dinar al-Makhzumi deymiz. Medine'ninki öz devrdeki büyük alimi, hem vaiz, hem Mescid-i Nebevi'ninki aynı vaktdeki büyük vaiz şeyhlerden sanıldı. Bu kişi Abdullah ibn Zübeyir'ninki zamanında tuğulgan, yani 60. yılları mezgilinde şu devirde tuğulgan. Özü aynı devirdeki bir kısım sahabalarda ve tabi'larda okugan. Özü Umayyalarniki padişahlardan mesela Süleyman ibn Abdülmeliklerine ait köp nasihatlarni qilgan, emirlarga, valilarga mundaq bak yengishib ketmagan. O'zininki mundaq ulamoliq sifatini saqlab kelgan. Mundaq ilbitqa vaqtida bak xushomatchi bo'lmagan. Bu dunyoda qanday bir ulamo xushomatchi, podoqchi bo'ladi ekan, buning imoni sust deyishki bo'ladi. Qolgan tarafi boshqa avval. Amma muş xushomatchilik ulamada eng ig'ir avval. Podoqchilik, xushomatchilik. Mana bu adam Süleyman ibn Abdülmelikni yo'qlab kelmagan degan vaqtda buning qarta nayati belgilik javobni bergan ulamo qarta. Bu kishi Hijriya 133 yoki 35 shu atrofida yoki 40 debdi, ba'zan 44 debdi. Eng muhimi mush atrofda o'lib ketgan. O'zi ulamolarningki nazarida nayati ishonchlik deb bahoga erishgan buyuk alloma vaizlar. Şunlaşqa bu adamның məşhur sözü, mən qandaq bir xalq cemaat sorunu söz qilsam, mən özümni məqsəd qilib sözləyəm. Özümni görüb turib sözləyəm degan. Bu büyük tabiin Sahl ibn Sa'd es-Sa'idi degan sahabidan anlab bu hadisni rivoyat qilgan. Hamda Sahl ibn Sa'd es-Sa'idi bo'lsa Abul Abbas kunyasi bilan o'zi Xazrajlarning ansorilarniki Bani Sa'ida jamoatidan.
Hicriyat 91-yil o'lib ketgan. Dadısımı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki devirde sahabı olgan. Yani Resulullah zamanı İslam ölüp ketken büyük sahabulardı. Bu kishi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ninki ölüp ketken paytlarda 10 yaş aldı etrafındaki bir sahabe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ait köp hadislerini rivayet kılgan. Bu kişiden mesela Ebu Hureyre, Said ibn Musayyib, İmam Zuhri mesela Hazret Ebu Hazim qatarlıq hem sahabeler hem şu devirdeki sahabeler hadis rivayet kılgan. Bu kişi Medine'de ölüp ketken sahabelarınki en ahire. Medine'de en ahirde muş sahabe ölüp ketken. Ömrüne ait uzun bolgan. Bu sahil degan ma'nosi bununki ait qulay, ait oson degan bo'ladi. Bu kishiningki ismini dadasi huzn qo'yib ketgan, ya'ni g'am qayg'u degan bo'ladi. Payg'ambarimiz buni sahliga o'zgartirib aytgan. Ait yiqimliq, bir xil odamga bir umid bag'ishlaydigan ismlarga Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bir qism ma'nisiz ismlarni, o'rinsiz ismlarni shunday o'zgartirib qo'yadi. Bu odam ait uzun ömür ko'rgachmi 15 xotin olib ekan. Bir qitim bir to'yga kelsa, to'yda mush odamni taloq qilib ajrashib ketgan xotindan 9 xotin bor ekanda, shunda chiqsa so'rindan 9 xotinlarimiz qopab, avvallar qandaroq sahil deb so'ragan ekan. Demak, bundan ayollarga aytdi, yaxshi muomala qilgan bir odam ekanlik chiqib turdi. Bu kishi hamda ilmiy jihatdan ait ko'p tuhf qo'shgan, chunki Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam 138 dan hadis rivoyat qilgan. Buni shu ummatga hozir qadar jaranglik holatda qoldirib ketgan buyuk sahobalarniki biri. Hamda bu kishi deydi hamda Musahl ibn Sa'd as-Sa'idi degan. Bu odamdan kishilar so'rab ekan. Savol so'rgan ekanda. Bo'labmi? Ebu Hazim dedi, men bilan o adamning orasida hech qanday adam yo'q dedi. Buna deganlikki, men ma so'zni anglaganligim bek rost, men haqiqiy, mush o'z qulqam bilan anglagan demoqchi. Shu so'rgan jarayonda boshqalarning savoli, Payg'ambar alayhisolatu vasallamniki yarasini qandoq davolagan deydi-da. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Uhud urushida yaralangan. Ig'ir darajada. Shu ahvolni demoqchi. Sahil dediki şu vaqtida bu ahvolni Madinada mendimi yaxshi bildigan odam qolmadi. Yani men qoldim-ku bu odam uzun umr ko'rgan sahobalardan. Ali radhiyallohu anhu o'zing qalqinida suv ilib kelgan. Fatima radhiyallohu anha Rasulullohning o'zidan qonni yug'an edi. Oxir bu qon to'xtamagan vaqtida bir bo'rni ko'ydirib, Peygamberimizinki kan to'xtab shu vaqtida yarisi saqaygan deb bo'rni ko'ydirib bosgandan so'ng. Bu avval shu Uhud urushida musulmonlar Makka mushriklar tarafdan ig'ir darajada bular mag'lubiyat uchragan ekan, bular taqqa chekingan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu tog'ning bir to'pida, bir to'plik tarafda Uhud tog'i tarafda shu yerda mudofaada turganda shu jarayonda hamda adir ba şu tağının şu Ali ibn Abu Talib su ekkelgen kichik bir ko'lchak ba. Yomg'irning suvi yig'ilib qolgan Uhud tog'iniki to'pida. Shu yerda suvni ekilib qalqon bilan hamda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu davolagan shu jarayon bu. Sallallohu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda bugün taharet münasebetlik mezmunlar qatarida misvak haqida to'xtalyapti. Misvakning hukmi va bu vaqtdagi Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning ish izlari bayon qilingan bölüm. Hamda bu misvak degan gap nima degan vaqtida bu asli bir yog'ochni tishiga tekkizib, masalan, u yoqqa bu yoqqa surkiganda biz misvak deb ataymiz. Undaqda bu pokizlikniki muhim bir qismi. Chunki og'izdagi, tishdagi, tildagi, og'izdagi shu bir qism puroqlarni oladi bu orqali va shunaqla bir qism shu go'sht qoldiqi deymiz, ximi, tishimizdagi shu yillardan beri yoki kunlik turmushimizda yeyotgan narsamizniki qoldiq yig'ilmalarni shu yog'och orqali, misvak orqali bo'shatib tozalaymiz. Undaqda bu tozaliqniki muhim alayit qismi deyishki bo'ldi.
Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu men Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'daki huzur mübarekte ben qo'ngan edim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şu yerda misvak qilgan dedi. Bu xil uzun bir hadis. Abdullah ibn Abbas Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'niki şu Meymuna radhiyallahu anhaning növbeti kelgan kunsa Meymuna'nın uyda qo'nida Abdullah ibn Abbas mı şu fırsatdan faydalanıp bu uyda qo'ngan. Çünkü Meymuna Abdullah ibn Abbas'ınki ana taraf hammasi bo'ladi. Bu uyuna ait ta. Abdullah ibn Abbas'ın bu qo'nishning sebebi Abdullah ibn Abbas bir narsani tushunarligidek, bilgidek bilish uchun intilayotgan balog'at mezgillari. Şu paytlarda Peygamber sallallohu alayhi vasallamning huzur muborakda qo'nib, Peygamberimiz zaten bir kunda qanday ishlarni qiladi, nima ishlarni qiladi, qanday ibodatlarni qiladi oilada. Rasulullohning ko'z tutishga kirgan bu bola. Şonaşqa bu yerda istanna yani misvak qilgan edi dedi. Bu yerda istanna degan kelime amaliyotda ma'vo bir toshqa pichoqni bilgan bir avval tömöni bir-biriga tekkizib bilashni istanna dedi arablar. Bu yerda xuddi misvak yog'chini tishiq tekkizib pichoq bilganga o'xshash bilgachga buni shu bu yerda istanna lug'atini iboratini ishlatgan. Undaqda bu istanna degan kelime misvakni mushu tishiq tekkizib ulash urush degan bo'ladi, surkash degan bo'ladi. Bu 244-numurli hadis İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi bizga Abu Nu'man degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridan Muhammad ibn Fazl degan kishi shu boshda Arim nomi bilan boshda o'tab bo'ldi Kitabul Iman degan bo'limlarda. Bu kishi deydi bizga Hammad ibn Zayd degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishining tarjimalimi başta o'tgan. Bu kishi G'aylan degan kishidan. G'aylan ibn Jarir degan bo'ladi. Bu büyük alloma Hijriya 129-yil o'lib ketgan, o'zi Basrninki dağınıq hadis ulamolardan biri, büyük tabiin. Çünkü bu kishi tabiin deyishimizda Anas ibn Malik ve onundan başqa mesela Abu Musa al-Ash'ari qatorliq sahobalardan hadis rivoyat qilgan. Ve çoğun tabiilardan o'qigan Said ibn Musayyibga o'xshash. Bu kishimning nurg'un ayni vaqtdagi ulamolar hadis rivoyat qilgan jumladan Ayyub as-Sakhtiyani deymiz, Hammad ibn Zayd deymiz va hozirgidek ve onundan boshqami nihoyatda buyuk muhaddislarniki ustozi. Bu kishiga ulamolar baho bergan vaqtida masalan Yahya ibn Ma'in, Abu Hatim ar-Razi, Imam Nasai qatorliq o'z davridagi danglik mutlaq mujtahid muhaddislar bu kishini ishonchlik deb ta'riflagan. Bu zot bu hadisni Abi Burda degan kishidan rivoyat qilyapti. Abu Burda Abu Musa al-Ash'ari radhiyallohu anhuning o'g'li. Hijriya 103-yil o'lib ketgan bu kishi tabiin. Bu ayni davrdagi dağınıq qozilar. Çünki Hajjaj ibn Yusuf Saqafiyning zamonasida Kufining qozisi bo'lgan, ham shu davrdagi dağınıq hadis rivoyat qilgan muhaddis ravilardan sanaladi. Hamda dadisi Abu Musa al-Ash'ari büyük sahabe. Hijriyaniki 7-yili Xaybar jildisi Peygamber sallallohu alayhi vasallamning qishiga 50 necha Ash'arilarni elib, Yamanliklarni elib Rasulullohning huzur muborakiga kelgan. Keyingi mezgillarda sahobalar, 4 xalifalar davrida Basraning valisi bo'lgan. Abu Burda bu yerda kunyasi. Bu kishiniki ismi ba'zan Haris, ba'zan Amir degandek ismlar bilan atalgan, ammo Abu Burda nomi bilan mashhur. Nimishqa degan vaqtda dadisi ayni vaqtida arablarningki odati bo'yicha bu bolani bunday yezi qishloqlarda, saralarda emitib cho'ng qilgan. Shu inik onasi keyin bu bolani cho'ng qilib akaga vaqtida bir to'nga yo'gab akaptikan. Shundan voy Abu Burda deb, ya'ni voy to'n kiyib olgan bola degandek bo'ladi. Ma'nisi shundan bu nom bu kishiga singib qolgan, shunga Abu Burda deb atagan. Demek bu Abu Burda ailesi dadısından tartib ta akışı Abu Bakra'gacha Abu Bakr'li bo'lsin, Abu Bakr degan bir akısı vardı. Bular hammasi shu Umayyilar davrida dağınıq qozi bo'lgan, davlatda hokimiyat beshida tuhf ko'rsatgan dağınıq siyosiy arboblar ham ilmiy jihatdan zo'r tuhf bilan qo'shgan buyuk qozilar deyishga bo'ladi. Endi bu zot nurg'un sahobalar bilan uchrashgan. Masalan, dadisi Abu Musa al-Ash'ari, Ali ibn Abu Talib, Aisha onamiz, Asma bint Ubays, Abdullah ibn Salam, Huzayfa ibn Yamani nəhayət köp sahabalarda oxuğan.
Ondan başka bu adamda okuyan tabiinlarımı nayeti bir-birinden nayeti köp. Biz hazır gibini kılgan Gaylan ibn Cerir deymiz. Ondan başka İsmail ibn Halid deymiz. Cabir ibn Yazid el-Ju'fi deymiz. Nayeti nurgun. Hem ulamalar bu kişi baha vergen vaqtida işencilik, nayet köp hadis rivayet kılgan. İşencilik, tabiin, köpülük adam degandek namlarni berishlar birga, hatta bir qism ulamalar bu kishini rostchil işencilik degan. Bo'lapmi İmam Ahmed ibn Hanbal işencilik, köpülük ulama deb nom bergan. Bu kishi o'zining dadisidan rivoyat qilyapti. Dadisi kim? O Abu Musa al-Ashari radhiyallohu anhu, büyük sahabe. Bu kishi deydi, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın huzur mübarek kelsem, Peygamberimiz öz qo'li bilan bir misvakni tutib, kishini misvak qilayotgan deydi. Resulullah'ni şu holatda uchratdim deydi. Peygamberimiz şu vaqtida o deydi. Bu Peygamberimizniki misvak qilayotgan holatdagi ovozni sahobalar necha xil ifodalagan. Ba'zilar hozirgidek ayn bilan o deb ifodalagan. Ba'zilar deb ifodalagan. Ba'zilar deb ifodalagan. Ba'zilar a deb ifodalagan. Balkim bu Peygamberimizniki har bir holatini ko'rgan vaqtidagi shu chiqqan Resulullahning misvak qilgan holatdagi ovozni tasvirlashda, ifodalashda qo'llangan holat bo'lishi mumkin. Peygamberimizniki ig'iz muborakda misvak bor deydi. Shu ovoz chiqayotgan holatda, ya'ni g'icir qilgandek ovoz. Biz masalan buni g'uchur qilish deb ifodalaymiz masalan. Xuddi Peygamber sallallohu alayhi vasallam bir narsa qusayotganga o'xshash misvak qilayotgan deydi. Bu Abu Musa al-Ashari'ninki Peygamberimizning misvak qilgan holatini turqini bir ifodalash şeklimde. Demek misvak qilish Peygamber sallallohu alayhi vasallam'ninki ayetli ta'kidlik muhim sünnetlerinki qatarida. Çünkü Peygamber sallallohu alayhi vasallam asasen bunu ömür boyu misvak qilishni tashlamagan, izchil davom etgan. Hatta şu sekratlik vaqtidami, o'lib ketgan vaqtidami Peygamber sallallohu alayhi vasallam Ayşe anamizninki meydisiga yo'linib turib, Ash Abdurrahman ibn Abu Bakr, yani Esma'ninki inisinin qo'lida bir misvakni ko'rib, ashuni bagin degan Peygamberimiz. Peygamberimiz elib Ayşe anamiz buni yo'l deb qilib bergandan so'ng Rasulullohni misvak qilgan. Yani Rasululloh oxir hayotgacha buni tashlamagan muhim sunnatlarniki biri. Endi misvakni qanday qilamiz? Bo'yiq qilamdiq, og'zimizdan to'g'risi qilamdiq degan vaqtida qaysi shaklni qilsak bo'ldi. Eng muhim masala og'zimiz, tilimiz, tishimiz yaxshi tozlansa, bir xil yengillik his qilsak, davomli bu yaxshi. Boshqalar sesiq quroq taqatni saqlam, misvakniki maqsadi bu yerda hosil bo'lgan bo'ladi. Bu misvak haqidagi hadisni taxminan 50 dan ortiq sahoba rivoyat qilgan. Shundan qaragan vaqtda nayt muhim deyishik bo'ldi. 245-numurli hadisda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi bizga Osman ibn Abi Shayba degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi deydi, Jarir hadis so'zlab bergan deydi. Mansur ibn Mu'tamir degan kishi shu. Bu kishi Abi Vail degan kishidan. Abu Vail degan Shaqiqul Hazrami degan kishi. Bular Huzayf radhiyallohu anhudan. Mana bu yerdagi raviylarning hammasining tarjimali boshda o'tab bo'lgan, Huzayf radhiyallohu anhu payg'ambarimizningki sir asrorining egisi bo'lgan, Rasulullohning sirni saqlaydigan, Rasulullohning ayt muhim istixbarat odamlarningki biri. Endi bu hadisda Huzayf radhiyallohu anhu deydi, Payg'ambar alayhisolatu vasallam kechida qo'pqan vaqtida, mesela namoz qo'pqan vaqti bo'lsin yoki odat qo'pqan vaqtida bo'lsin, tunji qildigan ishi bo'lsa kerak Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamniki og'zini shu misvak bilan ulaydi deydi. Yani demak, tishiga misvakni qo'yib turib, u yoqqa bu yoqqa shu misvakni mang'izib, tishini surtib qiladi degan bo'ladi. Endi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni asosan uyqudan qo'pqan vaqtida qilgan ishda qildi. Nimishqa degan vaqtida odamningki shu oshqozondagi gaz va kazalar chiqib, og'zi turib, og'zining puroqlari o'zgargan payt bu. Adam uyquda uyg'ongan vaqt. Bu vaqtda misvak ishlatgan vaqtida bir xil odam jushqun bo'g'il bo'ldi. Ya'ni birsi bir xil og'zimiz tozlanib, bir xil yumshoq bir holat paydo bo'ldi bizningki tuyg'umizda. Shu nuqtada Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni o'ziga odat qilgan bo'lishi mumkin. Sallallohu alayhi nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vala. Muhammed ibn İsmail el-Bukhari rahmetullahi aleyh Sahih Bukhari namlı kitabıda taharet münasebet mezmunlar hakkında bugün misvak ne? Çoğu ademge beriş, özden çoğu ademge misvak sunuş degan bir babni keltiribdi. Bu belki hadisden ait iniq, roşan holatda bir bo'lgan vaqalik qarta ilingan bab, qo'yilgan mazmun deb qarayman. Undaqda biz hadisning o'zi kirib kelsak, 246 hadis bu. İmam Bukhari rahmetullahi alayhi shunday dedi, bizga demasdan, ya'ni affan mundaq degan idilam dedi. Undaqda bu munda hadis sorunu da, ilim sorunu da, maxsus bir hadis deb bir sorunda deyilgan gap bo'lmasdan, o'zaro munda shaxsiy o'ltirish yoki ommaviy sorunda o'tirib, lan deyilgan gapda qiladi bu. Shuna buni İmam Anvar Shah Kashmiri rahmetullahi alayhi buni hadis ilmida muqovila deymiz deydi. Muqovila degan parang söz parang arası deyilgan gap. Shu vaqtdagi rivoyatni muqovila deymiz. Ama resmi ilim sorunida ya o'rindiqda o'ltirib ya to'ynon beshda o'ltirib so'zlab bergan bo'lsa, ayrim mana buni muzokara deymiz deb ta'riflagan. Undaqda bu bunda vaznasi sorunda yoki bunda yemek ichmak, bunda o'tag'an o'zaro bunda bir holatdagi deyilgan so'zlar qiladi. Shunlashqa Imom Buxoriy rahmetullahi alayh bu yerda affan mundaq degan edi deb shundaq deydi. Undaqda bu affan kim o? Bu Hazrat Osman ibn Affanning dadisi bilan ismdosh bir ismki. Hazrat Osmanning dadisimi? Yo'q, undaq emas. Bu kishi Hijriya 134-yili tug'ilgan, Hijriya 220-yili Bag'dodda o'lib ketgan buyuklardan. Tabiiy tobiinlar tabaqasidan deyilibdi. İsmi o Affan ibn Muslim Saffar Abu Osman el-Basri. Iroqning dağlıq ayni vaqtdagi shanjilik hofiz muhaddislardan sanaladi. Bu kishi ayt nurg'un ko'p kishilardan hadis rivoyat qilgan tobiinlardan. Bu kishidan ko'p kishilar hadis rivoyat qilgan. Masalan, İmam Buxoriy rahmetullahi alayh, İmam Ahmad ibn Hanbal, Ali ibn Madini, Yahya ibn Ma'in, Abu Zur'at ar-Razi, Abu Hatim ar-Razi qatorliq o'z davridagi dağlıq muhaddislar bularning hammasi. Mush kishilarniki bu odam ustozi bo'ladi. Endi ulamolar bu kishiga baho bergan vaqtida Imom Zahabiy rahmetullahi alayh shunday degan. Nayt mazmut hofiz muhaddiski bu haqda Yahya al-Qattan degan ulamo shunday degan. Agar menga affan ma'lum bir masalada ko'z qarashda o'xshash bir o'rtoqlikka ega ekanmiz, affan bilan boshqalarning menga qarshi so'z qilishi men parvo qilmayman degan. Demak, buning naytliqi bu kishiningki ilmiy quvvatining nayt salmoqning yuqorligini demoqchida bu jihatda. Bundan boshqa ulamolar affan o'znat ishonchlik, puxta, nayt mazmut muhaddis imom deb ta'riflagan. Bu zotmi o'z vaqtida, ayni vaqtida Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi degan fitnalarga uchragan. Ma'munninki davri kelgan vaqtida Isoq ibn Ibrohim at-Tohiri deydigan bir valisini ma'mun burgan ekan. Sen affanni to'lab, mushni Qur'on maxluqmi, maxluq emasmi deb sen shundan imtihon olasan deb. Agar Qur'on maxluq degan qarash kelmasa, uning oyda berdigan beyizlari ham puli va davlatdan bu maoshni kesib tashlar, uzvat degan ekan. Ma'qul deb Isoq ibn Tohir bu kishini chaqirib, Isoq ibn Ibrohim at-Tohiri Qul huvallohu ahadni o'qib oxirigacha turgan ekan, avval debdi-da. Mushu maxluqmi? Alloh ahadni o'qib bo'lib, mushu maxluqmi debdi. Deganki, sheyx, agar siz maxluq demisangiz, oyda berdigan 500 ko'y, 500 dinar, nauzubillah, 500 dirham pulni uzib tashlaymiz, maoshingiz to'xtaydi desa, Qur'oni Karimdagi va fis samai rizqukum va ma tu'adun. Sizlarning rizqingiz osmonda yozilgan, osmonda bor degan oyatni o'qiblam ishlatgan. Boshqa javob bermagan. Demak, bu jihatda bu imtihonda sinoqdan yaxshi o'tgan buyuk muhaddislardan. O'zini ko'p hadis rivoyat qilgan, ishonchlik, hujjat xarakterdagi buyuk muhaddislar. Endi bu Affan degan kishi shu so'rinda deb mundaq debdi-da, bizga Sahr ibn Juvayriya
degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu kishi Affonniki büyük ustozlardan ismi Sahr ibn Juvayriyat Tamimi Abu Nafi' kunyasi bilan o'zini ait rostil hadislarni ait yaxshi bo'lgan o'z davridagi dongli muhaddislardan. Hamda shu bo'labmi shu kutubi sittiniki hadis avtorlari, yozuvchilari bu kishiningki ko'p hadislarni rivoyat qilgan. Hijriya 163-yil o'lib ketgan. Basrada yashagan büyük muhaddis. Bu kishiningki ustozlari Abdullah ibn Umarninki ozodkirsi Nafi' ustoz bo'ladi. Shogirdi masalan Affon ibn Muslim, Abdurrahmon al-Mahdi qatorliq kishilar. Ulamolar bu odamda chatoq yo'q degan. Ba'zilar bu odam to'g'riliq yaqib baqqan, ammo Ahmad ibn Hanbal ishonchlik shayx deb bu bahona bergan. Undaqda bu kishiningki hadisi qabul qilinadigan büyük ishonchlik ulamolardan deyishki bo'ldi. Bu kishi Nafi'din hadis rivoyat qilyapti. Undaqda bu Nafi' kim o degan vaqtida Nafi' Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhuninki azodgardisi deymiz. Öz davridagi büyük tabi'in Madinada yashagan, nəhayət ko'p hadis rivoyat qilgan ishonchlik büyüklərdən. Abdullah ibn Umar bu odamninki ham ustozi, ham xo'jidari bo'ladi. Mushu munosabat bilan Abdullah ibn Umarning tarbiyasida cho'ng bo'lgan va uningdan boshqa Madinalik sahobalarda o'qigan, fiqhni nəhayət ko'p biladigan, hadisni nəhayət ko'p rivoyat qilgan kishi. İmam Malik rahmetullah aleyhinin ustozi bo'ladi bu kishi. İmam Malik eng ko'p hadis rivoyat qilgan odam shu Nafi degan kishi. Nimishqa İmam Malik rahmetullah aleyh İmam Nafi'ni ko'p o'ziga hamroh qilib davomli qilishdan ayrilmaydigan holatda yashagan. Shunlashqa İmam Malikniki Nafi'dan rivoyat qilgan rivoyatlarda asosan xatolik topqili bo'lmaydi deb ta'riflangan o'z vaqtida. Hijriya 117-yili o'lib ketgan. Şuna İslam tarixida muhaddislarning iki tarifida İmam Malik Nafi'dan Abdullah ibn Umardan rivoyat qilgan sanad eng kuchli, eng sahih sanad deb qaralgan. Bu kishiningki tarjimalini biz boshda biroz o'tdik bo'lg'ay. Bu kishi Ibn Umardan rivoyat qilyapti. Abdullah ibn Umar o'zining ustozi, ozodkardisi. Umar ibn Xattobning o'g'li. Nəhayət dağlıq aile bu Ömer ailesi. Peygamber aleyhissalatu vesselam mundaq degan idi deydi. Abdullah ibn Ömer davatında. Men bir tush ko'rdim deydi. Tushimda misvaq qilib o'tibdiman dedi. Peygamber sallallohu alayhi vasallam. Mening huzurimga ikki odam kelib, birisi ham birisidan biroz cho'ngroq ekan. Men misvaqni bu ikkalarning kichikragiga beribdiman dedi. Mana shu vaqtda deyildiki, cho'ng'i ba debdi. Darhol misvaqni bu ikki odamning cho'ng'i bergan edim dedi. Hamda Abu Abdullah deydi İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi. Bu hadisni Nuaym ibn Mubarak'dan, Abdullah ibn Mubarak'dan, Usame Nafi'dan, Nafi ibn Ömer'dan. Yani bu yeni bir rivayet. Bu rivayette yani bular sal qisqartgan deyilgan. Undaqda bu hadis biroz uzunroq rivoyat qilingan hadis bo'lishi mumkin. Shunlashqa bu yerda İmam Buxoriy rahmetullohi alayhi Nuaym sal qisqartib aytgan deb bayon qilgan bo'lishi mumkin. Endi bu yerdagi Peygamberimizningki tushi eng ishonchlik tushlardan. Bundaq elbetqa vaqtda bu bir vahiyning bir qismi Peygamber sallallohu alayhi vasallamga nisbatan. Bu yerda Peygamberimizga maslahat bergan cho'ng'iba degan kishi Jibril sallallohu alayhi vasallam tushidi ekan. Endi undaqda bu hadisda misvaqni biz atrofimizda misvaq sungan vaqtida cho'ngroq odamga berish bu sunnat deyishki bo'ldi. Bu bir cho'ngroq qilingan bir ehtirom, bir hurmat. Undan boshqa hamda masalan misvaqdan boshqa yemak ichmak, minish, so'z, masalan uyga boshlash deymizda, darvozadan minpaslar degandek bunday masalalar bo'ldimi? Masalan, yoshli cho'nglarni hurmat qilamdiq degan vaqtida İbn al-Battal degan ulamo bu vaqtda masalan mush ishlarimi masalan misvaqda cho'nglarni hurmatlaganga o'xshash yemak ichmak, gap so'z, minish turish masalalardimi masalan cho'nglarni hurmat qilish kerak deb qaragan. Bu hamda bunda o'rturgandiki masala, o'rturgan vaqtida o'ngdan boshlaymiz demaymiz, cho'ngdan boshlaymiz deymiz. Ammo
o'tirab bo'lganingizcha vaqtida o'ngdan boshlash bu bir sunnat. Bu Fathul Bari'da bu mazmun shu shaklda bayon qilinib o'tgan. Endi İmam Buxoriy rahmatullohi alayh Kitabul Vudu'ning eng oxirgi bir bobini bayon qilyapti. Shuninglar bugungi shu darsimizda Kitabul Vudu degan İmam Buxoriyning Sahih Buxoriydagi bu kitoblar ara bo'lingan bu boblarning tarat bobi bo'limi bugun oyoqlashida. Shuningga bugun ikki bobni birlam so'zlaylik. Bugungi bu bobda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh tarat ilib qo'ngan, uxlagan odamningki fazilati, darajasi haqida degan bir bobni keltirgan. Demak, bumi taratningki fazilati, ajr savobi aks etgan bir bobningki o'zidir. Bu 247 numaralı hadisda İmam Buxoriy rahmatullohi alayh bizga Muhammad ibn Muqatil degan kishi hadis so'zlab bergan edi deydi. Bu Abul Hasan al-Marvazi nomi bilan başta o'tdi o'g'ay bu kishi. İmam Buxoriyning buyuk ustozlaridan. Bu kishi deydi bizga Abdullah xabar bergan deydi. Abdullah ibn Muborak degan kishi shu. Bu kishi deydi bizga Sufyan xabar bergan deydi. Sufyan as-Savri rahmatullohi alayh. Ba'zilar Sufyan ibn Uyayna bo'lishi mumkin deydi. Chunki bu Abdullah ibn Muborak hem Sufyan as-Savriydan hem Sufyan ibn Uyaynadan ikkilaylandan rivoyat qilgan. Bu tazaliqi çoğun mesele yok bir meselelerindeki biri. İkilisi büyük ustazlardan, işencilik ravilardan. Bu kişi hem de Mansur degan kişiden rivayet kılıyordu. Bu kişi Mansur ibn Mu'tamir degan büyük muhaddis baş tercümalı ötdi. Bu kişi Sa'd ibn Ubeyde degan kişiden rivayet kılıyordu. Sa'd ibn Ubeyde özüne ait büyük tabiinlar qataridagi kishi. Shunlashqa Baro ibn Azib degan bu sahobadan rivoyat qilyapti. Bu kishi Kufada o'lib ketgan büyük muhaddislardan. Ayni vaqtida bizningki yoshroq vaqtidagi fikr bo'lsa kerak. Shu davrdagi xavorijlarniki fikri bilan bulg'angan ayni vaqtlarda. Keyin bu masalada tövbe qilgan. Shunlashqa ulamolar bu masalaga qarab turib bu odamni shenjilik ko'plik ulamo degan nomni bergan. Bu kishi hamda Baro ibn Azib degan kishidan rivoyat qiladi. Baro ibn Azib o'zi ansoriy sahoba, bu Umara nomi bilan mashhur. Hijriy 72-yilda o'lib ketgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan nurg'un urushlarda birga bo'lgan. Undan keyin 4 xalifalar davrida zo'r tuhfalarni qo'shgan Iroq, shu Persiya xandonliq tarafdagi shaharlarniki musulmon bo'lishiga tuhfa qo'shgan buyuklardan. Keyingi mezgillarda Kufada yashagan Ali ibn Abu Talib bilan birga xavorijlarga qarshi, Muaviyaga qarshi urushlarda birga bo'lgan. Ham ilmiy jihatdan elbetqa vaqtda ko'p hadis rivoyat qilgan büyük bir allomilarniki biri sahobalarchidagi. Bu kishimi dadasi bilan birga musulmon bo'lgan Madinada. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam kelgan vaqtida dadasining ismi Azib ibn Haris deymiz. Shu vaqtda sal kichikroq. Şonlaşqa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bedir g'azotida tizimlitib kelgan vaqtida Baro ibn Azib Rasululloh bilan yishkichik deb qaytirib etgan. Uhud g'azoti bo'lgan vaqtida bu odamni urush qatnashtirgan. Shu vaqtida yoshlari masalan 14-15 yoshga kirgan vaqtlarda shonlaşqa Rasululloh bilan hayotida 14 yoki 15 qatim urush qilgan deyiladi. Bu kishiningki ilmiy jihatda tuhfasi nayt zo'r. 305 tane hadis rivayet qilganligi xotirlangan. İmam Buxoriyning Sahih Buxoriyda 15 tane hadisi var. Bu odamniki. Sahih Muslimda 6 tane hadisi var. Hem de o'zi kichik sahobalar qatorida bo'lg'achqa Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan va Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'lib ketgandan keyin cho'ng sahobalardan nurg'un hadislarni rivoyat qilib, keyingi mezgilda shogird tarbiyalab ümmetke kaldırıp ketken büyüklerden. Bu sahabalarınki hayatı qayılsak bu sahabalar hem ilmi cihette, hem siyasi cihette, hem da komandallık, emirlik, hem cihetten bulan hayatı yetilgen. Hem yani özün hakkını berip mangan bula. Hatta aile turmuş. Qayılsak onunki neçe xotulları var, neçe balları var kıldıgan. Demek bular bir taraftan
Oyatninki birlam tarafiga ahamiyat bermasdan hamma tarafiga vaqtida, paytida ahamiyat berib malgan. Ani bu kishi deydi, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mundaq degan edi. Sen yatadigan o'rningga kelsang yatmoqchi bo'lib deydi. Sen namozga taharat olgandek taharat olgin. Ondan sen o'ng tarafingni besib yotqin dedi. Ondan tövəndik duanı o'qib mundaq degan. Ey ulug' Parvardigor Allah, o'zimni sana topshirdim ulug' Parvardigor. Bütün işlerimni sana topshirdim, sana omonat qildim ulug' Parvardigor. Usqunimni sana yo'landirdim degan bo'ldi. Buning ma'nosi bu kinoyalik gap bu. Yani ig'ir bütün işlerimni sana men topshirdim ulug' Allah. Sen mening faqat sallam bir yo'lanchigim, cho'ng kichik ishlarimni sana men topshirdim degan bo'ldi. Sening savobingni ko'zlab, jazo azobingdan qo'rqib mushtaq qilyapman degan bo'ldi. La malja'a va la manja minka illa ilayk. Ey Allah, sendin qutuluş yoki boshpanah bo'lish masalasiga kelsak, bu faqat sening qo'lingdagilam ish bu. Sen faqat boshpanah bo'g'uchisan, nijotkorimiz sen ulug' Parvardigor degan bo'ldi. Ey ulug' Allah, sen nozil qilgan kitobingga iymon etdim. Qur'onga iymon etdim. Sen avatgan payg'ambaringga ishondim, onu tasdiq qildim, iymon etdim. Deb mush dualarni o'qigan deydi. Agar sen shu kechisi mush duani deb, mush taratni elib, o'ng tarafga yetib, bu o'ng tarafga yetish degan bütün payg'ambarlarning odati. Payg'ambarlar umuman o'zi o'ng tarafida yotadi. Anda mush duani o'qib qilsang, sen ya mush shu kech o'lib ketsang deydi. Sen bir fitrat ustida o'lgan bo'lasan. Bundaq degani bir iymon ustida, sap bir to'g'ri din ustida. Yani İbrahim Aleyhisselam'ның dinida, İbrahim Aleyhisselam'ның milleti asasida sen o'lib ketgan bo'lding deb shunaq degan edi dedi. Sen bu dualarni o'qigan vaqtingda sening eng oxirgi so'zing mushu bo'lsin dedi. Yani bu dualarni o'qib bo'lgandan so'ng sen buningdan boshqa gap qilma. Shipit uxla. Bugun kunimizda o'lib ketgan vaqtida telefonini ko'rma, degandek gaplar bo'lishi mumkin, hamda ishorat orqali vallohu alam. Ammo eng oxirida deyilgan gap mush duo bo'lsin demoqchi. Bu kishi deydi, Baroy ibn Azib, Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga bu gapni men necha qitim takrorladim deydi. O'tib qo'yapti ekanda shuni qaraganda. Shundan men Allohumma amantu bi kitabikallazi anzalt deb bo'lib ve Resulik dese Peygamberimiz ya ve nebiyyikellezi erselt deb bunun kelimini sözünü özgertip bergen idi deydi. Demiş ki Peygamberimiz bu yerde bu duanı da şu ma'nisi azroq mos kelgan bo'lsa, demiş ki Resulullah tuzitish bir duo yapma da deydi o dese. Belki ulamolar bu duo Xudo tarafdan, Allah tarafdan vahiy qilingan tavqifi dua bo'lishi mumkin. Yani Qur'onning kelimeleriga o'xshash o'zgartishga bo'lmaydigan holatdagi duolar bo'lishi mumkin deydi. Shuningdek duo masalasida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan kelgan duolarni o'zgartmay, o'z beti labzi bilan deyish bu afzal bu. Demak biz bu hadisdan oldigan bir qancha yakunlarimiz var. Birinchidan taharat bilan uxlash, duo bilan uxlash, zikr bilan uxlash. Bo'lapmi mushu duoga nayt o'zimiz bir ahamiyat bergan vaqtimizda navoda o'lib ketsak inshaalloh bir to'g'ri usulda, to'g'ri bir din ustida, haqiqiy iymon ustida o'lib ketgan bo'lamiz. Alloh taolo bizni bu sharafga bir muyassar qilsin. Undan boshqa hamda bu hadisdan ilingan mazmunlardan o'ng taraf uxlash masalasi bu nayt payg'ambarimizning sunnati, payg'ambarimizning va bütün payg'ambarlarning. Ondan başqa uyg'unishqa, sezgir namozga tezroq qo'polaymiz. Yana birisi har qanday ishninki xotimasi, tuganjisi Allohning zikri bo'lsa, nayt bu yaxshi. Bu duoninki arabchisini bir o'qiylar.
Agar dersini tanışan qarindoshlar bo'lsa, o'sha arabchasini ergishib o'rganib olsangiz yaxshi. O'sha odat qilsak, naytda bir ajrlik ham bir fazilatli ishlarniki biri. Bismillahirrohmanirrohim. Payg'ambarimizningki degan duosining o'zini shu peti deymiz. Allohumma aslamtu wajhi ilayk ve fawwaztu amri ilayk ve alja'tu zahri ilayk ragbeten ve rahbeten ilayk la melce'e ve la mence minke illa ilayk Allahümme amentu bi kitabikellezi enzelt ve bi nebiyyikellezi erselt. Bugünkü dersimiz müşahitçi boğay ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.